وكفكف الشوق في أحضان أناتي لما ذكرتك واشتدت معاناتي، وذبت الروح أبياتا على شفتي، وهل تفي لرسول الله أبياتي، وهل تفي لرسول الله أبياتي. وكفكف الشوق في أحضان أناتي لما ذكرتك واشتدت معاناتي، وكفكف الشوق في أحضان أناتي لما ذكرتك واشتدت معاناتي، وذبت الروح أبياتا على شفتي، وهل تفي لرسول الله أبياتي، وهل تفي لرسول الله أبياتي. فأنت قلبي الذي ما زال يسكنني، وفي حياتي حياة بالهدايات. فأنت قلبي الذي ما زال يسكنني، وفي حياتي حياة بالهدايات. وحين يذبل قلبي في مشاعره أظل باسمك أحيي موت نبضاتي، أكفكف الشوق في أحضان أناتي. أكفكف الشوق في أحضان أناتي لما ذكرتك واشتدت معاناتي، أكفكف الشوق في أحضان أناتي لما ذكرتك واشتدت معاناتي، وذبت الروح على شفتي، وهل تفي لرسول الله، وهل تفي لرسول الله أبياتي. كأنني يوسف والجب غيبني، وفيك تحلو ولو طالت غياباتي. كأنني يوسف والجب غيبني، وفيك تحلو ولو طالت غياباتي. محمد ميمه مسرى إلى أملي، والحاء حب ودال الدفء مشكاتي. أكفكف الشوق في أحضان أناتي، أكفكف الشوق في أحضان أناتي لما ذكرتك واشتدت معاناتي، أكفكف الشوق في أحضان أناتي لما ذكرتك واشتدت معاناتي، وذبت الروح أبياتا على شفتي، وهل تفي لرسول الله، وهل تفي لرسول الله أبياتي. أكفكف الشوق في أحضان أناتي لما ذكرتك واشتدت معاناتي. صلى عليك صلى عليك إلهي ما دجا غسق وما استهل صباح بالمسرات، وما استهل صباح بالمسرات. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أبو حامد محمد بن محمد الغزالي حجة الإسلام بركة الأنام namıyla meşhur boğan. Tarixta İslamның hücceti dep namagan birden bir alaydı şahıs İmam Ebu Hamid el-Gazali'dir. Biz muş kişiniki
Bidayetul Hidayah, Hidayetning muqaddimasi yoki Hidayet qo'llanmasi nomli bu asar bilan tanışıp chiqamiz va shundaqla mushu kitobni dars qilib o'qiymiz. Bu kitob o'zining hajmidan ayt kichik, ammo bu kitobdagi mazmunlar, fikrlar nihoyatda mo'l mazmunliq. Qolgan bu kitob munosabatli mazmunlarni kitobning o'zidan va shundaqla Abu Hamid al-G'azzaliyning hayotini kitobningki bosh muqaddimasi kelgan vaqtida so'zlaymiz. Bu o'qimoqchi bo'lgan kitobimiz Darul Minhaj, Minhaj nashriyati tarafidan nashr qilingan kitob. Bu kitob hamda shu muallifniki, ya'ni Abu Hamid al-G'azzaliyning zamonasiga eng yaqin bo'lgan shu vaqtdagi kitobni asos qilib turib nashr qilgan. Bu Darul Minhaj nashriyati asosan shu Imom G'azzaliyning kitoblarini chiqaryapti bir necha yildan buyon. Muqovalarni ishlab, hatto kitobning ichida tahqiq masalalarga munosabat ko'p ishlab qilyapti bular. Bularning maxsus shu tadqiqot organi va cho'ng bir nashriyat organi kitoblarning qimmat. Hamda bu kitob milodiya 2004-yili, hijriya 1425-yili birinchi qatim besilgan basmasiga asosan shu basmani asos qilib turib so'zlaymiz. Hamda bu nashriyatningki dunyoda nurg'un davlatlar o'ziniki tarmoqlari, baş setish markazlari bor. Saudiyada bir necha o'rinlarda bor, masalan. İmaratda bor, Qatarda bor, balki bugungi kunda Turkiyada bo'lishi mumkin. Suriya, Urdun, Yaman, Angliya, Kuvayt, Bahrayn qatorliq, Misr, hamma davlatlarda asosan bu kitobning setish markazi bor. Bu kitobga ko'ngil bo'lgan, bu kitobni shu murojaat qilib bir necha qayin vaqtdagi qo'lyozmalar selishtirib chiqargan islom dunyosiga mashhur ulamolar bor. Buning ichida masalan hozir bu yerda 7 ulamoniki ism tizimlikni beribdi. Mana shu 7 aylan bu kitobni hozir bugungi kunda shu ro'yobga chiqishiga kuch qilgan muhaqqiqlar bugungi kundagi. Bundaqda biz kitobni biz boshlab ketaylik. Bu kitobningki beshida nashriyat qilgan organningki bir kirish so'zi bor ekan. Buni ona tanishib chiqaylik. Bismillahirrohmanirrohim. O'zi nihoyat mehribon, nihoyat muloyim, Rahman va Rahim bo'lgan Allohning ismi bilan boshlaylik. Bu nashriyat organidagilar deydi: Alhamdulillah va salatu va salam ala sayyidina Rasulillah va ala alihi va sahbihi va man vala. Barliq hamd sanolar Allohga xosdir. Rahbirimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga va bu kishining oila tavobatlariga va shundaqla o'zining sahoba yorallariga, bu zotga ergashgan mu'min va musulmonlarga Allohning salomi va rahmati bo'lsin deydi. Haqiqatan Bidayetul Hidayah yoki Hidoyatning muqaddimasi yoki Hidoyat qo'llanmasi nomli bu kitob, Bidayetul Hidayat degan bu ism mush kitobga nisbatan ilbitqa vaqtida nat o'lchamlik qo'yilgan bir nom. Chunki Allohga urib, yelinib, iltijo qiladigan odamga nisbatan bu kitob bu kishining yo'lini yo'ritadigan bir mash'al chiroqdir deydi. Hamda uzib yemakchi bo'lgan kishilarga nisbatan shirin sharbat, may bog'lagan mevdir. Qag'jirgan, ussigan kishilarni qondiradigan shirin shakar, sharbatdir bu kitob. Kitobning qurlariga qaraydigan bo'lsak, kitobning bu qurlardan shirin buloqlar etilib turdi deydi. Shundaqla istiqomat jilg'ilariga hikmat kabi o'zining yomg'irlarini to'kib turdi. Bu kinoyalik gaplar hamda bu. Nima bo'lsin qat'ingizlar. Qandaqmi unda bo'lmasin? Nimishqa unda bo'lmaydi? Albatta shunda bo'ladi dedi. Nimishqa? Chunki bu kitobning muallifi avtori Hujjatul Islom nomi bilan mashhur bo'lgan, bütün olimlarning mash'al chirg'i sanalgan ustoz Abu Hamid al-G'azzalidir. Bu zotning inovati, hurmatiga butkul kishilar sallamno deb qo'l qo'yishtirib, u kishiga
Emmeylen maqulluq kelişti deydi. Yani hürmetiga bütün ulamalarning hürmetiga sazovar bo'ldi. Faziletlik kişiler bu kişinin ilim ma'rifatdagi yüksekligiga hammasi ma'qul kelishdi. Yoki boshlanishdi deydi. Allah subhanahu ve taala bu kişi sebeplik dini ilimni qaytadan canlandırıp ihya kıldı. Bu zatның kalimi arqılıq, ilmi arqılıq atalmış felsefeler veyran bulup yo'qoldi. Zindiqlar usal halığı düşüp ular çekindi, mağlup buldu dedi. Bu kitap özüne ait hacim küçük, hem de küçük bolsunmu, bu kitapninki önümün ait zor, mezmunu bir-birinden ait serxil. Bundan belki menfaatlerine ait mol. Bundan bir Allah subhanahu ve taala'nınki bir ilahi, Rabbani bir ilhamlarını görüp buldu bu kitaptan. Biz bu kitapning qurilib shundoq nazar solgan vaqtimizda bir ixlos nuri chaqnaydi da bu kitapda. Endi shuning asosan bu kitap butun shu musulmonlarningki hamroyi, o'quvchilarning bir yetakchisi, taliblarningki bir mash'ili, taqvodorlarningki bir suhbat qildigan doimliq o'ziniki bir yanchuq kitobi bo'lib qolsa bu kitap. Çünkü onda bo'lishi da bu kitapninki asas mazmuni bir musulmonga nisbatan ilib etgan vaqtida musulmonning dastlabki o'rganish tegishli bo'lgan muhim bir asosiy bilimli bor-da. Bu o'qirmanni hamda o'zi hidoyat gulzoriga ilib bordi. Bu ham qanday vaqtida degan vaqtida hamda tavfiq chirg'i yo'rgan vaqtida. Ya'ni qalbda bir chirog imanning nuri hosil bo'lgan vaqtida o'qiganda masalan odamni hidoyat bag'chilarga gulzorga boshlaydi deb shunday deydi. Bu kitobniki men ostida miyada kichikina Ebu Hamid al-G'azali haqida Ibn Najjar degan bir ulamoning so'zi to'xtalibdi. Ibn Najjar ayni vaqtida o'tgan Hijriya 6 va 7 asrda o'tgan da'liq shu vaqtdagi hofizlardan, imomlardan bo'ldi. Bu zatmi şu Nizamiye medresede yani Selçuklular davridagi maktablarga o'zining yozgan kitoblarini vaqf qilgan. G'azali haqida bu odamning mundaq bir so'zi bor ekan. İmam Ebu Hamid al-G'azali mutlaq deydi. Ma'lum bir shahar yoki ma'lum bir doiradagi ulamolarning bahasi emas bu. Mutlaq deydi. Bütün faqihlarning imomi. Ummatning deydi. Birdek Rabbani alemi de. Rabbani degan gap bu bak odat gap emas. Bu xudogo'ydi degan mazmunda gap bu. O'z davrining mujtahidi, chirg'i dedi. Mazhab, ya'ni Shafiy mazhabda bu odam, Shafiy mazhabda utuq qozongan. Ajoyib. Usul masalalarda, ixtilofiy masalalarda, dialektik masalalarda, mantiq, logika masalalarda hikmet, felsefelerni o'qib yetib etgan. Feylasiflarning ayni vaqtdagi hakimlarning so'zlarini tushunib, ularga hatto raddiya bergan deydi. Qattiq zeki, his tuyg'usini kuchli, o'tkir aqlli odam edi deydi. Bütün ilimning cho'nqur ma'nolariga cho'kkan buyuk ulamo deydi. Buni Imom Zahabiy rahmatullohi alayh Siyar A'lamun Nubala nomli mashhur asarda İbn Najjar'ningki bu so'zni keltirgan. Biz bu kitobningki hamda mayli sharhda bo'lsin, mayli g'arbda bo'lsin, uningdan boshqa mayli ijobiy, mayli salbiy tarafdan bo'lsin, qanday bo'lishidan qat'iy nazar biz mush ulamolarningki qalamlari bu kitobning matnlarida yugurib ketgan dedi. Bunda degani bu kitobni ko'chirish uchun, o'rganish uchun ayni vaqtida ulamolar talash tartish chiqib ketgan. Chunki bu kitobning hamda cho'nqur ma'nilarini bayon qilish uchun, uningdagi xilma-xil foydalarni, hikmatlik mazmunlarni chiqarish uchun, masalan, bular qizib chiqarish uchun bularning qalamlari shu yerga sunilgan. Endi bu yerda mayli
Selbi bolsun, mel ijobiy bolsun degan so'zdan. G'azalininki kitoblari Andaluslarda kuydirilgan. Maliki mazhabniki tarafdorlar tarafidan ayni davrdagi masalan G'azalini xato tushunish taraf bo'lib, Andalusda, hozirgi Marokash, Mag'rib taraflarida, Tunis taraflarida G'azalining butun kitoblari kuydirib tashlangan. Shu maqsad qilgan bo'lsa kerak bu yerda. Endi kitob yozish masalasiga kelsak, turli tasnifot, ta'lifotlarni yozganlarni aytib ko'p tarixda. Lekin ham ash yozuvchilarning ichida hamda sanoqli ulamolar oldin qatorda turdi. Bularning ichida G'azali bor hamda. G'azali bu jihatda ilib o'tgan vaqtida ko'zi ko'ringan shu bayon babining chavandozi bo'ladi. Bu tangtushlardan shu vaqtida bu odam ishib ketgan, qurdoshlaridan ishib ketgan bir qalam sohibi bu o'tkir. Hatto shu o'z davriningki musulmon faylasuflardan Faxriddin Rozi degan kishi G'azaliga baho berib mundaq degan: Allah subhanahu va taolo dunyodagi butkul ilmni bir gumbaz, bir do'nglikka jug'lab, shu adlam G'azaliga bildiga o'xshaydi bu bilimni degan. Bu nima degan vaqtida G'azalining bilimining mo'lliqiga qarab aytilgan baho bu. Biz endi tövəndə İslam dünyasida bir qism kishilar tarafidan to'g'ri tushunilmagan bir so'z var. Biz buni izohlab o'tishga tegishli hamda. Hamda Hujjatul Islam G'azali o'z vaqtida o'zining bir muhim bir so'z var bu jihat degan. Mening shu hadis ilmida bildigan bilimim sal cheklik, azdur degan. Bu so'z ham keyingi mezgillarda G'azalininki dushmanlari yoki yoqtirmaydigan odamlar tarafidan hamda xato tushunilib, bundan G'azalininki o'z obro'yini tushiradigan avvalo kelib chiqqan bundan. Amaliyotda bu so'z İmam G'azali rahmatullohi alayhi buni kamtarlik nuqtasidan degan gap bu. Amaliyotda biz tarix qarab baksak, har qanday bir imomlar, masalan, olimlar mening shu hadis ilmida ilmim komil degan ulamo bormi? Yo'q. Qancha mesela İmam Buxoriydek olim bo'lsa, men hadis ilmida cho'qim kamolatga yetdim, men mutlaq demaydi. Va kim men bir ilmni kamolatga yetdim deb bundan so'zga jur'at qila oladi? Hech kim jur'at qila olmaydi. Biz hamda mushu esil zotlarningki tarixini o'qigan vaqtimizda ular Allohning oldida nat adab bilan, hurmat bilan her qanday ilmni shu Allohning fazli rahmeti bilan erishganligini, Allah bo'lgan o'zing miskin, kamtar holatni ifodalab, mushtaq so'zlarni deydigan ulamolarni uchratamiz. Bu orqali bular o'zinki erishgan narsalarniki hammasini Allohga nisbat berish, Allohga tavba qilish orqali o'zing kamtarligini, Alloh bo'lgan o'zing muhtojligini ifodalaydi buningda. Undaqda bu tövendeki ayetninki ifadesini tapkan buldu. Allah Kur'an-ı Kerim'de deydi. Sizler azgınan bil ilimge eriştiğinler dedi. Qancha bilermen Allah'ın bozumu. Bu ayet delil ispat. Senin bilginin azgın nesidir. Allah'ın ilmiden bilginin azgın nesidir. Şunlaşqa hamda şu kişiler aynı vaqtdagi ulamalar, katta bilimdarlar özün hürmet sazaverge erişi sebebi muş kemterliki Xudo bilan bo'lgan munosabatining naati tuvan miskinlik holati bo'lganlik uchun hozirgidek mesela ta'riflanayotgan yuqori maqomga erishgan ular. Jumladan İmam G'azali bularningki tipik misoli yuqorqi ulamolarga mas kelgan tipik bir misol bu odam. İnsan o'zinki Allohni haqiqiy tonigan siri, Alloh bo'lgan tonish oshgan siri o'zini naati kamtar, o'zini hech bir arzimas, bir haqir, xasis holatda toniydi o'zini Xudoning oldida. Endi ilmda bildigan narsalar cho'nqurlashgan siri, bildigan ma'rifatlar kengaygan siri bunda adam o'zinki ilmini texmi tuvanchaqlaydi. Hech narsa bilmaydigandek his qiladi hatto bunda odamlar. İmam Şafii rahmetullahi alayh shunday deydi.
Men şu şiirniki mezmunlam deb o'tayli. Mush davrimda deydi. Zaman, davr menga ish o'rgatgan sira o'zimni tig'noytdi bir kamaqil ekanligimni his qilib ketyapman. İlim irfan ügünüp ilimde xili bir makamga yettim deb ilimni tarafdan ilim izlengen sira manga o'zimni texim bir nadandek his qilyapman degan. İmam Şafii rahmetullahi alayhi bu yerda nəhayət obrazlı holatda yaxshi sifatlagan bu yerda. İlimde izlengen sira o'zini inson nəhayət bilmas his qiladi. İmam G'azali rahmetullahi alayhi İslam tarixidagi eng yorqin, go'zal, oltin davrda yashagan odam bu. Bu davrda nəhayət nurg'un ulamolar, mujtahidlar, nurg'un katta buyuklar maydonga kelgan. Faylasuflar, olimlar, zohidlar bilan to'lgan davrda bu vaqtlarda. Shunda bo'lishi qarmay hamda shunda bo'lsa, butun shu davrdagi ulamolar o'zini yana G'azalining oldida o'zini G'azaliga topshirgan. G'azalida ilm o'rgangan. Ilm chulurini G'azaliga topshirgan bular. Afsus biz nəhayət bir fasad to'lgan bir davrlarda yashayapmiz. Bugungi bu davrda nəhayət biz jur'atimiz eshib ketdi. Biz qo'rqmas bo'lib ketdik. Bala musibat, fasad nəhayət ko'payib ketdi. Muşnuğa o'xshash katta allomalarni, buyuklarni, ya'ni ayblaydigan odamlarni biz davomli uchrab turamiz. Bularni tillaydigan odamlarni bu davrda, bugungi zamonda yana bor. Amaliyotda bunda odamlarni ayblaganlik, amaliyot o'zini ayblaganlik. Bunda ayblagan odamlar cho'qim bilimsiz odamlar. Yoki nadonlik yo'shirgan bu odamlarda. Hatto shoir bundaq deydi. Mesela bir adam bir taq üstügen bo'lsa, taqni izibdi yoki toshni izibdi deb. Toshga hech qanday ziyni yo'q. Ya'ni ziyon kimga? Üstügen shu taq taksining mungizga ziyon deb shunaq degan bu she'rning mazmuni shu. Demakchi bo'lganda shunday taq kabi odamlarga aytsang, o'zingni tushirsa, odamlarni tushirolmaysa. Demakchi Arab tilida bir masal maqol tamsil bor. İlmi az odamning tanqidi ko'p bo'lar deb. İslam tarixida endi shu asosan shu davrdagi ulamolar hamda İmam G'azali rahmetullahi alayhi Hujjatul Islam shu 5-asrniki mujaddidi deb qaralgan. Peygamber sallallohu alayhi vasallamning bir hadisi var. Bir her asrniki bir mujaddidlari, dini islohotchilari bo'ladi degan. İmam G'azali rahmetullahi alayhi 5-asrniki dini mujtahidi bo'ladi. Islohotchisi bo'ladi. Bu ma'lum bir rayonning emas, bütün dünya musulmonlarining hammamizga ma'lum hamda mujaddid degan qanday odam desa, ilm ma'rifatda ma'lum bir cho'qiga yetgan odam bu. Piramida shaklidagi bir cho'qiga yetgan. Tövendeki ilimdarlarının hemmisi şunu o'ziga ustoz tutgan odamni biz mujaddid deymiz. Bo'lapmi hamda shu shar'iy ilmlar, hadis ilmlari masalan-chu, shunday munosabatli ilmdagi eng oliy ilmdor kishini ko'rsatdi. İmam G'azaliniki hamda hadisni bilish tarafı nəhayət ozdi, hadisni oz biladi deyishimiz amaliyotdan, reallikdan to'limlaydi. Yiroq avval bu. Bu kitobni tahqiqlagan odamlar Tajiddin Subki'ninki bir so'zini keltiribdi. Tajiddin Subki mo Shafiy mazhabiniki dağınıq ulamolarninki biri. O'zi ayni vaqtida shu Misrda, Shamda qozilik mansibi bilan shug'ullangan. Ibn Kasirning zamonasida yashagan, Mamlukiylar zamonasida amal tutgan bir qozi bu kishi. Hamda Tajiddin Subki'ninki nəhayət bir ahamiyatli, bir esil bir so'zi bor. Bu sözü hamda shu ayni vaqtdagi ulamolarni tonish, ularning ilmiy darajasini, o'rnini bilish haqida buyuk bir qoidani o'tirib qo'ygan. Bu odamning Tabaqat Shafi'iyya nomli bir kitobi bor, nəhayət mashhur islom dunyosida hozirmi. Bu zot deydi hamda bu yerda bir odam hamda
ilimde özümü yukarı bir adamniki derecesini bir bilsem bo'ldi deb qalsa, bu bir aqlga, bir o'tkir bir tushunchaga, fahmi idrokka munosabatli ishlar. Aql orqali farqlantiradigan gap. İdrak orqali, his tuyg'usi orqali, o'tkir his tuyg'usi orqali buni hukm qiladigan gap. Endi G'azzaliyninki ilmi pek cho'nqur. Endi G'azzaliyning miqdorini, G'azzaliyning o'lchimini o'lchaydigan odam aqli o'tkir, aqli komil odam bo'lish kerak. Men deyman deydi madem. Endi aqlliq bo'lish bilan birga darajasi o'xshash bo'lish kerak. Yaqin odam bo'lish kerak darajasi deydi. Boshqalarga baho berish uchun oshno bilan yaqin bo'lish kerak. Ilmiy darajada yoki aqli tam bo'lish bilan birga. Undaqda G'azzaliyning qadr qimmatini, G'azzaliyning o'lchimini pichoqlaydigan odamlar G'azzaliydan keyin kelganlar G'azzaliyning o'lchimini pichoqmaydi. G'azzaliyning ilm miqdorini belgilayolmaydi. G'azzaliydak bilimlik bo'lmay turib. G'azzaliydak ilmlik odam kelib boqmadi undan keyin. İlimlik dersi yaqin kelgan vaqtida ondan o'zining aqli bilan, tushunchasi bilan, texnik yaxshi tushunib, aql orqali farqlantirdi, tushunchasi orqali bu yerda hukm qila oladi. Amaliyotda masalan, hozirgi davrda dedi bu odam. G'azzaliyning ilm yaqinroq keladigan bir odam, G'azzaliyninki qadr qimmatini, o'lchimini özündeki ilim miqdori bilan, o'zidagi ilim o'lchimi bilan tanıya oladi. Herkes mi G'azzaliyning o'lchimi bilan tanıyamaydi. Buna aytib muhim bir gapni qilibdi bu Abdur bu yerda. Endi G'azzaliydak ulamolar Ibn Qayyim Javziy deymiz, Ibn Taymiya deymiz. Bular kelgan. Amerika yanıla G'azzaliyninki yana o'xshamaydigan taraflari xili bor. Nurg'un ulamolarga o'xshamaydigan taraflari bor. Masalan, bular ixlos jihatda o'xshamaydi, hech qanday bir o'xshamaydigan bir his tuyg'u kitoblarda. Qarzaviy shunday degan bir kitobida G'azzali o'zining kitoblarini qanchalik bir ixlos bilan yozgandiki, hangtan qolimiz ajoyib odamga ta'sir qiladi degan. İmam G'azzali rahmatullohi alayhi o'ziniki fiqhdagi mazhabi Shafiy mazhabda. Lekin Shafiy mazhabda bo'lsa-mu, masalan shu vaqtda Hanifi, Maliki mazhabiga o'xshamaydigan bir mazhab bo'lsa-mu, bu odamniki mazhab tutmagan yo'li bu odamniki. Bu G'azzalininki hamda ibodat usullari yoki shariatda cheklagan masalalarga nisbatan ilib etgan vaqtida, ya'ni birdaklikni saqlab kelgan bu odam. Bu yerdagi mazhab o'xshamasligi yana yo'qolib ketaylik bu yerda. Bendining Xudo bilan bo'lgan munosabati, bendining bandalar bilan insonlar bilan bo'lgan munosabat masalalari yana mazhabga biqindirilgan bu masalalarni, muomil masalalarini. Mana bu kitobdagi keng bir nuqta. Bu kitap bu Bidayatul Hidaya degan kitobningki mazmunini biz texnik cho'nqurlab chiga vaqtimizda bu kitobningki taqsimot bo'linishiga qaragan vaqtimizda mushtarak bakrak ko'z ko'rindi, ko'zguchilikdi. Amaliyotda islom dunyosi, islom ummati bir necha xil mazhablarga ergashgan taqdirdami, amaliyotda mushu yuqorqi deyilgan masalalarda hammasi birdaklikni saqlab kelganlik. Shaklangan masalalarda bo'lsin, muomil masalalarda bo'lsin, bular o'xshash yo'l tutib kelgan asosan. Biz shuning uchun kesib aytolmaymiz, bu kitob har qanday bir taqvodor musulmonningki talab orzusi. Buni har qanday istisno qilmaymiz. Har qanday mazhabningki ergashgisi bo'lishidan qat'iy nazar har bir musulmonga munosib keladi deydi bu kitob. Uning ustiga Imom Hujjatul Islom G'azzali rahmatullohi alayh bu jamiyatshunoslik ilmida bo'lsin, mayli psixika ilmida bo'lsin, bu jihatda munoyat ko'rinarlik bir ustoz, bir alloma, bir ustoz bu odam. Qanday davolashni biladi, kasalni biladi bu odam.
xilma-xil o'zgarishchan insonniki shu ruhiy holatlarini his qilib yetalgan, toniy olgan bir odam. Orliqda men pastda sharida Tajiddin Subkiniki bir so'zi aldiraqchalik qapti. Bu odam debdi men Shayx imomni menda anglagan deb. Shayx imomga o'zining dadisi chunki Tajiddin Subkiniki dadisimi Mamlukilarniki shu Sham va ayni vaqtdagi Misrda Mamlukilar zamonasidagi qozi bo'lgan odam bu. Bu odam shunaqa debki, bir odamniki qadr qimmatini, o'lchimini faqat shu darajasi o'xshash odamlar yoki orlishbaqa odamlar bilalaydi. Yani başkalarının miqdarini bilish uchun shu odamdagi bor miqdor shu odamda bo'lishi kerak debdi. Va Tajiddin Subkiniki dadisi rivoyat qilayotgan masala bu. G'azali rahmatullohi alayhi o'ziniki qalbi bilan ko'rdigan odam bo'lg'achqa odamniki nafsining o'zgarishchan holatlarini, xilma-xil jarayonlarini yaxshi bilgachga shu nafs kasal, qalbi kasal odamlarga o'lchamlik davolarni, dorilarni, reseptlarni yezib davolay oladi bu odam. Bu odamniki bu jihatdagi nazariy bilimlari mayli musulmon dunyosida bo'lsin, mayli g'ayri musulmon dunyosida bo'lsin tadqiq qilinyotdi. Men mush munosabat bilan bir nuqtani eskartib o'tay. Qashqarda bir danglik bir doktor vati vrach. Biz bununla xili yaqin munosabatda o'tirdik. Yaxshi bola edi, besh namoz, solih. O'zim shu doktorlikda Singapurda o'qigan. Bir qatam men shu Singapurda bir cho'ng bir yig'in qatnashib qoldim dedi. Mush dunyodagi danglik psixik doktorlarningki yig'inga qatnashib qoldim. Maktabdan keldi, o'rlashtirishib bo'lgan ekanda. Bu Germaniya, Italiya, dunyoning mashhur universitetlardan kelgan professorlar ekan dedi. Bularning o'shadagi psixik munosabatli yig'inti dedi Singapurda. Qarsam bu yerda G'azalini tonishtirish bilan jiqlari ularning kelmisi asosan degidek g'ayri musulmon dedi, ya xristian, ashta ulamolarda. Qolsa bular hammasi G'azalininki psixik nazariyasini tadqiq qilyapti, shu yig'inkan dedi. Men hayron qilib, bu bir musulmon olimga, bu musulmon olim tursa, bu bir faqih adam tursa, bu mujtahid. Bu qanday psixik ustoz bo'ldi desa, shu g'arbning olimlari shu vaqtida deb berdi dedi. Haqiqiy psixik olimi G'azali. G'azalining psixik nazariyasini biz g'arb dunyosida hozir qadar o'rganyapmiz. Haqiqiy psixologlarning ustozi deyishki bo'ldi deb shuna dedi. Shuning yog'i men G'azalining kitoblarini yoqtirib izlab o'qiydigan bo'ldim deb bergan. Bu 2013-14lardagi bo'lgan voqealiklar Qashqarda. Hamda Hindistondagi mashhur olim Abul Hasan Nadaviy rahmatullohi alayh G'azaliga baho berib bundoq debdi. Hamda Abul Hasan Nadaviyniki bir 4 qismlik bir kitobi bor. Mana islom tarixidagi danglik mufakkirlar mazmuni yozilgan. Buning ichida G'azalininki tariximi yoritilgan. Balki shu kitobda deyilgan bo'lishi mumkin. Endi bu odam debdi, bu yerda Abul Hasan Nadaviy rahmatullohi alayh Hijriya 5-asrninki 20 kelgan vaqtida islom dunyosiga Alloh subhanahu va taolo bir gigant bir olimni Alloh rizq qilib bergan dedi. U bo'lsin G'azalidir. G'azali yegani bir shaxs o'z davriniki. Mustaqil fikr egisi. Ta'sir doirasi nihoyat kuchli. Fikri nihoyat sog'lom. Aqli nihoyat vaznlik. Ra'yi o'tkir. Fikri nihoyat cho'nqur. O'ziga ishonadigan olim. G'azali o'zining xilma-xil cho'nqur tadqiqotlari orqali mush axloq nuqtasida mush axloq o'limalari ichida birinchi qatorda tura oladi. Uning ustiga axloq babida keyingi davrda tadqiq qildiganlarningki ulgisi, manba sanildi. Psixik ilmida yani bir manba xarakterlik ulama. Bu jihatda izlangan tarixchilar uchun bu odam yana birinchi qil manba dedi. Birinchi qil manba dedi. Haqiqatan shaksiz
G'azzali islom tarixidagi gigant yutuqlardan aqlına ait kamil bo'lgan islom tarixidagi nayt katta mufakkirlardan sanıldı. Meyli G'azzali to'g'riliq nima deyilishdan qat'iy nazar bu zatning ixlosi shaq qilishga o'rin qo'ymaydi. Himmetning oliy yuqurligi odamni ta'sirlantirdi. Hamma ilmda kamolatga yetgan deydi. Hamma ilmda izlanganda hatto dushmanlarning ilmlarini egallab shu orqali bu odam o'zgaradi deya beralgan. Bu haqiqatni tepish, haqiqiy ishonchni tepish yo'lida oliy himmatli odam edi deydi. Oxiratni izdigan vaqtida bu nihoyat himmatlik. Bu barliqning butun nishonini tep chiqqan odam bu. Dunyodagi nurg'un odamlar tarafidan odamni gangirtib qo'ydigan, hurmatiga sazovor qiladigan bir ulug' bir shaxs bu odam. Bu odamning qoldirib ketgan kitoblari, ilmiy meroslari bu islom tarixidagi nayt büyük bir boyliq. Bunun qimmatini salchaqlig'i bo'lmaydi. Har qanday davrda G'azzalining kitoblarining ortiqchiligini biz inkor qilib bo'lmaydi. Buni qilgan odam nankor. Mushu so'zni Abul Hasan Nadaviy rahmatullohi alayhi qoldirib ketgan. Bu nayt yaxshi berilgan baho bu jihatda. Bu yer biz hamda qistirib o'tsak, G'azzali rahmatullohi alayhi bu muallif umum kishilar foydalana oladigan, hamma odamga nayt zo'qiga mos keladigan, o'z nayt ixcham, o'z yengil bir programma tuzib chiqqanda bu hamda xilma-xil kishilarnikiga zo'qiga yana mos keladigan bir o'lchamli kitobda bu programma. Onun sizga bu bir kecha kunduzi yuz beradigan ibodat bo'lsin, insonning o'zi bilan bo'lgan kishilik munosabati bo'lsin, yoki boshqalar bilan bo'lgan muomil doirasi bo'lsin, mushularni o'z ichiga olgan. Hamda Alloh taolo bir insonni muvaffaqiyatga erishtirsa, masalan mush kitob orqali bu tatbiqlash nihoyat o'ng'ay. Odam o'ziga nihoyat o'lcham qilib olgandek bir kitob bu. Allah subhanahu wa ta'ala'nınki tevfik bilen biz muş kitapninki asli bir nusxasını bir tepib aldık. Bu kolumuzdaki nayati kem tepildiğen bir hazine. Bu kitapninki aynı vaqtida nurg'un xatolikları, basmaları nayati ko'p besilgan bo'lsa-mu, abdur yozgan shakldagidek chiqarish uchun biz tirishib qoldik bu da. Chunki o'lchamlik nusxasini topganda bular. Hicriye 596 yıl yazılgan bir qo'lyozmani uchirtib qoldik deydi. Bu nashriyatniki degan gap. Bu Abdulaziz ibn Hibatullah ibn Asakir degan kishi yozgan ekan buni. Undaqda bu Abdurniki davriga nihoyat yaqin. G'azzali Hicriye 500-yillar o'lib ketganda shu atrofda. Ya'ni bu G'azzali o'lib ketib 90 yildan keyin ko'chirilgan nusxasini tepdi bular. Undaqda G'azzaliniki davrga eng yaqin nusxasi shu undaqda. Hamda u kitobda ba'zi bir qo'shilmalar bor. Azroqlik sharidak narsalar bor. Ba'zi mashhur kishilarniki azroq bir tarixlar bor. Undaqda bu kitob shu ayni davrda islom tarixida nurg'un ulamolarniki olqishiga erishgan nusxasi ekan. Hamda texim biz bir cho'nqurlab, mush kitobni sog'lom pet chiqarish uchun biz terishib hamda bu kitobninki bir necha xil qo'lyozmalarni yig'dik deydi. Bir-biriga silishtirish orqali bu kitobdagi butkul o'zgarib ketgan taraflari, xatoliklarini bir-biriga silishtirib, eng sog'lom shaklda kishilarga, o'qirmanlarga sunib turyapmiz. Allohga hamd sanolar bo'lsin. Allohga tashakkur etamiz. Mana Darul Minhaj nashriyati bo'lsa, hurmatli o'qirmanlarga eng ishonchlik, ratlangan, tuzitilgan bu kitobni keng o'qirmanlarga sunmoqchi. Eng go'zal, eng chiroyli shaklda bu kitoblarni sundik. Tavfiq
Allah'ın elikidir dedi. Yani Hicriye 1424-yılı Rabiul Avval'ın 12'si Ciddi'de yazılgan dedi. Ma'ud tahqiq. Ondaqda neşriyat tarafından deyilgen sözümü biz tüketip bulduk. Allah kalırsa inşallah biz bu da katımlık dersimizde dersinin kitabının özü kirip kütümüz. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Ebu Hamid el-Ghazzali Hüccetül İslam Ebu Hamid el-Ghazzali rahmetullahi aleyhinin tercüm hali, bu adamınki hayatı, tarihi, bu adam zat qandaq adam kelip çıkışı, özün kichikidagi üsüp yetiliş jarayoni qandaq basqıçlarni beşini ötkazgan mushular bilan tanışıp chiqamiz. Bu adamınki ismi acayip sarxil. Yani 3 Muhammed'den terkib topgan. Mesela nam şerpi Muhammed ibn Muhammed ibn Muhammed ibn Ahmed el-Ghazzali. Özü hazırki İran'daki Toz şehridir. Bu Khorasan'daki en meşhur şehirlerden buludu aynı vaxtıda. Bu adamdaki kunyası Ebu Hamid deyimiz. Ebu Hamid. Ama bu adamın kızı balığı hakkında azraq malumatlı var. Lekin oğullu yok. Lekin şuna bozma Ebu Hamid de kunyalangan. Bu adamdaki en hürmet sazaver lakımı Hüccetül İslam. Hüccetül İslam. Yani bu İslam'ın hücceti diyen buldu. Yani bu İslam'a hüccet olalığıdek derecedeki büyük ellamildin. İslam tarihinde iki şahıs var. Biri Şeyhül İslam, biri Hüccetül İslam dese, biri Ghazzali'ni, biri İbn Teymiye'nin köşesinde. Bunların bu nam bilen hürmet namı dünyaya ayan. Bu adamniki hem de tuğulup üst bitligen jarayoni. Bu zat hem de Hicriye 450-yılı tug'ilgan. Şu Xorasondagi en meşhur şehirlerden Toz şehrida, hozirgi İran'daki Nishapur ülkesi joylashgan. Yani bu davrlar hem de Hicriyening 5-asrlari. Hicriyening 5-asrlari ilm fan nayt güllengen. Ulemalar, yaxshilar, salihlar bilan bütün jahon to'lgan bir davrlar. Bu adam hem de aşu nayt yaxshi bo'lgan, muhiti nayt güzel bo'lgan bir ilmiy muhitda o'sib cho'ng bo'lganda. Ailesi nayt muhafizkor. Yani diniy ta'limotlarni ching tutib maqlagan dinsuvar kishilardan. O'zi bu adamniki dadisi nayt to'g'ri niyatlik, taqvodor odam bo'lib, dadısımın ait ilim ehlilerini yaxshi ko'rdigan, ularni hurmatlaydigan, o'zing halol emgiki, o'zingki shu halol ta'riflanmada kasb qiladigan bir mehnatkor bir oila. Shuning uchun bu odamniki dadisini shu jon to'qib, masalan, shuningdan raq yoki binas to'qib sotilgan odam bo'lg'achqa shuni G'azzal degan nom bilan mashhur bo'lgan. G'azzal deganimiz mushtu to'qimchi, babka degan bo'ldi ayni vaqtida. Dadisi shu jon to'qqan, shu babkachilikdan kirgan kirim orqali o'zini va oilasini shundan qamdaydi. Shu jarayonda hamda G'azzalininki dadisi turli ilmiy so'rinlar qatnashib turdi. Vaqtida cho'ng kat jamilarda, kat medreselerde sorunda ilim kaynagan. Çünkü bu Salcukilarning en güllengen devirleri bu. Şunun için ilim sorunlarına berip, fiqhi derslerine, va'z nasihat dersleriga qatnashib, shu yerda dars anglaydi. Fiqhi dersleriga qatnashgan vaqtida Alloh taoladan "Ey Alloh, menga bir faqih o'g'il bergin" deb tilaydi. Va'z nasihat derslari kelgan vaqtida "Ey Allah, menga bir vaiz o'g'il bergin" deb tilaydi-da. Shundan qaragan vaqtida bu adamninki dadisi, G'azzalininki dadisi turmush nayt oddiy, halol yashaydigan, lekin nayt oq ko'ngil, sada, Xudoga nayt bir iltijo qilib turadigan nayt munojatli odam bo'lishi kerak.
Allah subhanahu ve taala bu adamninki duasını icabet kılıp Allah bir oğul berdi. Muhammed ve Nadir Gazali. Şu zamanın en fakihsinin biri. Fıkhi meydandaki çevendaz. Yani bir oğlu olsa Ahmet Gazali. Bu tarihte bu akstin mi yani bu inisi Muhammed'di mi ait ötkür değilken. Bu tesirlik, balagatlik, tili ötkür, vaz nasihati ait ötkür boğan bir vaiz olab yetip çıkan. Bunun vaz nasihatidan nurgun halayık haqiqatga qaytgan, to'g'ri yo'lni topgan. Ammo afsus bularninki bu dadisi Muhammedning dadisi, Ahmedning dadisi bu Muhammed. Bu ikki bolasi kichiklam. Muhammed Gazali bilan Ahmed Gazali kichiklam dunyodan oxirlashgan. O'lib ketgan vaqtida, sakrat vaqtida bu ikki bolasini o'zining bir do'sti bor ekan, og'aynisi. O'zini aytdi, yaxshi, solih odamlardan bo'lgan. Shu do'stlik topshirib ketdi. Buni vasiyat qilib mundaq deydi. Hamda men ilm o'rganmagan. Ilmda jiq meniki dasmoyim, sarmoyim jiq yo'q. Şoňlaşqa men muş iki balam kichik qilib qoldi. Men qoldirib qo'ygan azroq bir mol dunyo bor. Şunu muş balllarım üçün sarfiyat qilib, muşni bir ilimlik qilib tarbiyalab qo'ygan. Bilimlik qilib tarbiyalab qo'ygan deb nasihat qiladi. Mana bu yaxshi odam bu vasiyatga amal qilib o ikkisini shu vaqtda maktabga berib, shu mol dunyoni sarf qilib, maktablarda o'qitib, hatto ota-onasi shu Ahmed Gazalining dadasi qoldirib ketgan mol dunyo tugab ketkichilik bu ishkaylarning ta'lim tarbiya maktab ishlariga bu odam ko'ngil bo'ladi. Ko'ngil bo'ladi. Dadasiga bergan va'dasini amal qiladi. Qaranglar, ma sadoqatni. Bu ta'sirli sadoqat ma. Zamanımızda yetim bolalar qilib qolsa, tog'isining quliga qilib qoldigan ishlarga uchraymiz. Dadasidan qolgan molni tog'lari yeb oladigan, yo ammasi yeb oladigan bundaq bir jamiyatda yashayapmiz biz. Bundaq avvallarni natijiga ko'rdik. Bolalar ko'ngil bilish emas, dadasi qoldirib qo'ygan molni yeb oladigan, mirosni yeb oladigan oilalarmi oz emas jamiyatimizda. Qoldirib qo'ygan molni ikki bolasini tarbiyalash uchun bir og'aynisi, bir do'sti vasiyatni bu yerda ijro qilyapti. Alloh shularning hammasiga rahmat qilsin. Oxirida mol dunyo tugab ketdi-da, tugab ketgan vaqtida bu G'azzaliniki qoldirib tutuqladi desam bu yerda odatda. Mundaq debdi-da bu ishga aylangan. Dadangni qoldirib qo'ygan mol dunyoning hammini sizlarga sarf qilib ishiltib bo'ldim. Buni bilasizlar. Men bu kambag'al, oddiy bir odam. Mening melim yo'q. Qo'lim g'o'rgil. Men sizlarga yana texam yana o'qishni davomlashtiray desam, qo'limda mol dunyo yo'q dedi. Men aqko'nlikni qaranglar. Men sizlarga eng yaxshisi bir maslahat beray. Bir maktabga kiringlar. Sizlar shu maktab kirgan vaqtinglarda o'zingizning umum chiqiminglarni shu maktab to'laydi, beradi. Shu yerda yotadigan joy, yeydigan yemeklik hamma narsaga sizlar erisha olasizlar deb. U vaqtdagi maktablar bizning Qashqardagi ayni vaqtdagi xalq madrasalarga o'xshaydi. Davlatdan uningki moliyasini ko'tardi Saljuqlar davlati. Bular nizomul mulklar masalan. Shu maktabning butun chiqimini berdi. Bular yaxshi o'qigan odamlarga, o'quvchilarga nisbatan maktabniki oliy darajada sarfiyati bor. Shuning bilan bu G'azaliniki bu tutuqladisi bu ishga maktabga kirib bergandan keyin bular shu maktabda ilm o'rganishga boshlaydi. Bu tunji qatim Nishapurning to'st bo'layotgan voqealar.
Mana mushu yaxshi niyetlik odamning mush kichikkina bir yo'l ko'rsatish sababidan Ahmad G'azzali bilan Muhammad G'azzalining keyingi davrda chaqnishiga, bir baxt saodatga erishish sabab bo'lgan. Mana dunyoda siz bir odamga kichikkin bir yaxshilik qilsangiz, shu yaxshilikdan shu odam biz ko'zi ko'ringan bo'lsa, shu odam erishgan ajrdan sizmi qo'rqolmaysiz. Ammo biz jamiyatimizni vafosiz jamiyatlarda yashayapmiz. Vafodor qarindoshlarimiz buni aytib ko'p. Ammo ko'pincha siz yaxshilik qilgan odamda sizga eng bu Xudoning sinqi bo'lsa kerak, yomonlik shunday odamdan aytib ko'p bo'ladi. Nimishqa degan vaqtida u o'zini sizdan to'van tutadi. O'zini to'van ko'rganlikdan o'zini yuqori qilish uchun sizga yomonlik qilishga, sizga tuzko'rlik qilishga, nonko'rlik qilishga boshlaydi. Endi Imom G'azzali rahmatullohi alayh bu hadislarni keyingi vaqtlarda hikoya qilib so'zlaydi. Biz asli ilmni Allohning rizoligini ko'zlamagan deydi. Bular asli qo'saq to'yg'izish uchun, shu yerda jon beqish uchun o'rgangan, maktab ichigan. Amaliyotda bu ilm faqat Alloh rizoligi uchun bo'lish uchunla yaratilgan ekan. Bu ilm Alloh rizoligidan boshqani qabul qilmaydi ekan deydi. Bu haqiqatan G'azzalining hayotida o'zining hayotidan eng yaxshi ilingan bir yakuniy dars ma'lum. Ilm Xudo rizoligidan boshqa niyatda bo'lib qolgan ilm odamni zavollikqa boshlaydi. Millatni zavollikqa boshlaydi. Ilm faqat Alloh rizoligi uchun bo'lishidan nayt samimiyatni talab qildi ilm. Saxtalik har qanday narsada bo'lsa, mesela azroq o'tib ketishi mumkin. Ammo ilmda yo'q. Ilmda saxtkorlik qat'iy qabul qilinmaydi. Chandirdi ilm. Ayni vaqtdagi maktablarniki umumiy tartib nizomi, u vaqtda qonun nizomi, o'quvchining yemak, ichmak, kiyim-kechak, turalg'u masalalarini hal qiladi. Bu ilmga bo'lgan shu vaqtdagi qiziqtirish, ilm ahliga bo'lgan bir ko'yni shu paytlarda. Endi G'azzaliniki ilm o'rganish jarayoni. G'azzali hamda ilm o'rgangan vaqtida qanday bosqichlarni beshdan o'tkazgan deydi. Dastlabda bu odam o'ziniki dadasiniki vafodor do'stining qo'lida o'rgangan. Chunki bu oksidan inisini bu odamga topshirgan. Ondan inisi aksi Ahmadul G'azzali bilan maktabga kirgan bo'ladi. Ya'ni bu mo dadasining do'stiningki maslahati bilan bo'lgan. Belki men de onu dadası ölüp gitti bu iş yetimlikka deb maka deb bizne bağda yatırgıl silip yani bizne üne görüp pul tapqızıp yoki qo'yvaq qizib yassimi voy bilan qaridi deydigan odamlar chiqishi mumkin. Shunda qilsim qilishi mumkin. Ammo bu odam haqiqiy vafodor odam ekan. G'azzaliningki bu tutuqdasi haqiqatan vafodor acayip adamken bu. Belki G'azzali ve Ahmed G'azzaliga berilgan Xudoninki shu darajalari, shu ajrlardan bu adamı belki mahrum qilmaslik mumkin Alloh xolisa. Bu adam hem de bu Ahmed G'azzali bilan bo'lib Muhammad G'azzali o'zining dastlabki ilm nasibisini o'zining to'stki mashhur olim Ahmad ibn Muhammad Razkani de o'qigan. Andi Jorjanga berib Abi Nasr al-Ismailida ustoz tutib bu odamniki ilmidan foydalangan. Jorjanmi hozirgi nimada shu Ironda mesela biz vatanlarda madrasalarda o'qigan Avomil degan kitobni yozgan shu Jorjanilik bir Jorjanlik bir odam yozgan kitob shu. Al-Awamilu fin-Nahvi degan kitoblar. Bu aynı vaqtdagi İslam dunyosidagi muhim ilm markazlarining biri. Endi Imom G'azzaliniki yaxshi bir tarafi bu o'rgangan har qanday masalani mayli hikmatli so'zli bo'lsin,
mayli o'ziga ta'sir qilgan masalalar bo'lsin, taliqat deydigan bir kichik bir xotir deb turib vakında mashq deb turadi. Buni yezib kelgan bu odam. Bu darsni yezish bilan birga o'rgangan odam bu haqiqatan bu talantliq. Bu ilmi bo'lgan ixlos bu. Ilmi bo'lgan hirsmanlik bu. Haqiqiy tirishchan hirsman o'quvchilar ilmni yozadi debdagi. Tarixchilarning bayon qilishicha Imom G'azzali Jorjandagi maktabini hamda maktabini bitirib to'sqi qaytibdi-da yo'lda. Jorjan bilan to'sqi oraliqim xili bor, necha kilometr oraliq. Uning ustiga bu Ironning cho'l ziminlar burunqi vaqtlarda. Bu qaroqchilar bu G'azzalidagi butun narsalarni tatib olibdi. Onunda bir xojinni ilyapti-da, u xojinda taliqat degan muzakkirasi bor. Xotirasi bor, kundalik xotirasi yozganda. G'azali shu vaqt shunday deydi, ularning keynidan agishib keyni kirib oldim dedi. Va ularga dedimki, yolvorib, "Voy, mening bir xotir daftarim bor, shuni ham qaytarib beringlar. Sizlar undan hech qanday foyda ololmaysiz, sizlarga uning keragi yo'q. Men shuni ham qaytarib beringlar, mol dunyoimni olsanglar mayli" dedi. U talib qanchalik mol dunyo bo'ldi hamda. Agar bir kigiz gilam bo'lishi mumkin, yotgan ko'pay obdaroq. Shu ular depida o'g'ir qaroqtil bilmaydi-ku hamda. Nima o'zi taliqating degan, muzakkirang, xotir daftaring nima degan gap bu desa, degandikin G'azali debdi orliqda. Voy, mening ash xojinda mening kichik bir kitoblarim bor, bir yozgan o'zimniki xotirlar bor. Men mush bilimni anglab o'rganish uchun, ash bilimni yezish uchun men safar qilib shahrimni tashlab atayib berib kelgan. Uni qaytirib bermasang bo'lmaydi deb shunaqda. Degandikan bu qaroqchilar bundoq debdi. Voy, sendin tatib olsak bu xotirni yo'qolib ketgan qanday ilmkan? Yani sendin bir xotirni tatib olsak yozgan daftaringni, sen yani o'zingni ilmlik deb bilimdan deb chaqlamsa, deb shunaq debdi-da, deb bo'lib, qaroqchilar tuta deb xojinni bu odamga topshirib beribdi. G'azali shunaq deydi. Bu nayt ajoyib ta'sir qilgan bo'lishi mumkin G'azaliga. Men bu o'g'irning bu degan gapini menga bir nasihat deb o'yladim dedi. Men shahrim to'sqi bo'lgan vaqtimda men yozgan daftardagi narsalarning hammasini yodlab ketdim. Hatto mening keyin bulangchilar daftarimni ilivasimi men ash narsaning hammani biladigan darajada yodladim dedi. G'azalining onun ustiga g'urur kuchli, vicdan kuchli odamlik chiqib turdi ma'noda. Bir o'g'rining bir şapılaq bilan degan bir gapi bu odamga bir dars tutdi-da, hayotiga o'zgartgan. G'azali har qanday asosiy ilmni yodlagan bu odam. Mana Imom G'azaliniki himmatini aytib burundan kichik dillamni aytib oli ilm o'rganayotgan paytida shundoq o'zing hatto hayot bosqichlarining hammasiga qaraydigan bo'lsak, G'azalini aytib himmatlik, g'ururlik, himmat haqiqatan aytib yuqori oli odam. Amdilikda G'azalining ilm o'rganishdagi ikkinchi bosqich, 3 bosqichdan boshlab 3-chi bosqich bo'ladi mana bundaqda. Birinchi Tost o'qidi, ikkinchi Jorjanda o'qidi. Adramda Nishapur hamda shu o'lkaning eng cho'ng markazi. Ay shu Qashqa deganga o'xshash shu Iron Xorasondagi eng cho'ng ilm markazlarining birida. Ayni vaqtda nurg'un olimlar o'ltiraqlashgan. Hatto Imom Buxoriy ham shahada bir mezgil o'rgangan va o'rgatgan hadislarni. Ham shu vaqtda Imomul Haramaynda o'qigan dedi. Imomul Haramayn Imom G'azaliniki eng danglik ta'sir ko'rsatgan ustozlarniki biri. Bu odamni nima Imomul Haramayn deymiz, ikki haramning imomi degan bo'ldi. Bu odam o'sha haramda tug'an ayni keyingi mezgillarda. Asli Abul Ma'alil Juvayni buning ismi. Haramda turib, o'shada ilm ma'rifat bilan shug'ullanib qilg'achqa o'zining yurtida Imomul Haramayn deb nom berilgan. Haramda shu nom berilgan. Chunki islom dunyosidan kelgan nurg'un odamga ilm o'rgatgan Imomul Haramayn. Bu odamniki matlab, undan boshqa nurg'un kitoblari bor. Usul fiqh haqida yozilgan bir kitobi bor, nihoyat mashhur Misrda.
ders qiladi azarlarda. Shunda qilib İmam G'azzali rahmetullahi alayh bir türküm o'zinki do'stlari bilan hammasi taliblar, o'quvchilar. Bular Xorasonning shu vaqtdagi eng cho'ng shahri bo'lgan ilm markazi Nishapur qarab mandi. Chunki bu Nishapur shahri nəhayət bayashat, onun üstüge nəhayət avad, alimlar, türlük ziyaliler toplaşkan bir jüt. Onun üstüge üyede İmam G'azzali'nin en dağınık ustadı İmam-ül Harameyn Ebu'l-Ma'alil Cüveyniba. Ebu'l-Ma'alil Cüveyniba. Bu Nişapur'daki en büyük adam. Yani bu Ebu'l-Ma'alil Cüveyni'nin hayatı nəhayət bek güzel hayat. Ebu'l-Ma'alil'in dadısı mı bek kat ulumaken aynı vaxtda. Şu vaxtdaki Xorason'daki alimleri peygamberlik kemmeydi o. Eğer peygamberlik kep qalsa peygamberlik süpet tushadigan adamda süpetligen. İmam-ül Harameyn'in dadısını. Demek nəhayət aq ko'ngil, nəhayət taqva o'tgan islzade ailelerinde. Şu jarayonda hamda Nishapurga kelib G'azzali İmam-ül Harameyn'den ilim ügendi, Kur'an'ı şu yerdə yodladı, acayip tirişdi ilim egallash uchun. Hatta fıkhi ilmi de, bundan başka ilimlerde közü görünərlik çaqnadı bu adam. Bu fıkhi meselelerde bu adam şunda kengayip kirip ketdi ki mezhep ilmi de, yani mezhep ilmi degenge bütün mezheplerin ixtilafını bilishde. Andın cedel degen diyalektika, munazir ilmi de, usul fıkhi ilmi de, logika, felsefe, hikmet ilmi de, hemmisi közü gördü. Bu pellenin hemmisini nayet puxta egelledi. Bu adamın yaşı şu vaqtda 28 yaşdan azroq, 28 kirgan vaqti. Muş yuqorida deyilgan ilmlarniki hemmisini bu adam egellab bo'ldi. Hatta şu davrdagi aşkın ideyadikilarga, batıl köz qarashdagi adamlarga bu adam munozir qo'zg'ab raddiya berishga boshladi. Ularning fikrlarini rad qilish uchun ilmiy usullar bilan raddiya yozishga boshladi. Bu adamniki o'zinki tang tushlari, qurdoshlaridan ishib ketishi haqida. Hamda İmam G'azzalininki bu aqli idrokini his qilgan İmam-ül Harameyn hamda tang tushlaridan ishib ketdi. Bunu ko'rib o'ziga bir yordamchi, xalpat qilib oldi hamda, yordamchi. Şu arlıqda o'zinki saboqdoshlariga dars berdi. İmam-ül Harameyn bo'lmagan vaqtida, yetishib bo'lmaganda dars berdi. Ustoz yo'q vaqtida dars o'tdi. Hatta ustoz ba vaqtida dars o'tib qo'ydi. Mana İmam G'azzalini sifatlab İmam-ül Harameyn mundaq degan. G'azzali shundaq keng cheksiz dengiz dedi. O bu cheksiz dengizga dedi. Biz orqaliq yetmidi dedi. O özünün tirishchanligi, ixlosi, ijtihodi, özünün mush nafsini davomliq yengan, nafsidan g'olib kelgan ishonchi orqali bunga erishdi dedi. Demak G'azzali u ilmda ustunlikni erishishlam emas, hatta nafsini yengishdimi shu vaqtida qurdoshlaridan g'olib kelganda, nafsini kontrol qila olgan, yengaligan. İnsanın nefsi nəhayət bir ağır bir bala. Bunun da adamınki iki tarafdan tatib durdu. Şeytani tuyğu boldu adamda. Feriştevi meleki tuyğu boludu. Feriştevi meleki tuyğu insanı qaplab şu taraf tatib ketgan vaqtida insan nəhayət yaxşılıq cəhətdə örleydi. Ama şeytani tuyğu tatip etken vaqtida adam töven düşüdü. Mesela bununki en töveni türlü günah məsiyyətdən tatip, yuqursi ta qalbi kesellerden tatip şerikki bağıcı. Şuna muş qalbi kesel
orqali odam nihoyatda to'la siniladi. Masalan, o'chmanlik deymiz, hasad deymiz, yomonlik deymiz, shuhratparastlik deymiz, obro'yparastlik deymiz. Mana buning hammasi mush nafsini yengishga ketadigan bir kuchlar. G'azali mush nafsini bu yerda yengaligan. G'azali shunday qilib o'zinki Al-Munqiz minaz Zalal ozg'unlikdan qutqazg'uchi kitob bergan kichik bir 50-60 betlik bir kitobi bor. O'zi hajm kichik, mashhur kitob bu. Shu kitobida o'zi haqida mundaq deydi. Bir ishlarning mohiyatini bilish mening kichik vaqtimdan Allah subhanahu va taala mening qalbimga bekitib etgan bir tabiatim edi deydi. Fitritim edi deydi. Bu mening ixtiyorligimda yoki mening o'zimningki moyillik bilan bo'lgan ish emas. Allah bekitib etgan deydi. Har ishni cho'qim mohiyatini bilish meningki birdan bir odatim edi deydi. Endi bu so'yimlik ustozi İmamul Haramayn o'lib ketgandan keyin bu odam shu vaqtdagi Saljuqlar podshosining vaziri Nizamul Mulkning qishig'i bordi. Bu odam hamda Nishapurdagi askariy lagerda o'ltiradi-da. U yerda nurg'un ahli ilmlar bor. Çünkü bu Nizamul Mulk buning ustiga ayni vaqtdagi butun ulamolarningki do'sti. Ülemalar bir narsaga ehtiyoj bo'lsa Nizamul Mulkni izlaydi. Çünkü Nizamul Mulk Nizamiya madrasasini butun Saljuqlar davlati ichida eng taraqqiy qildigan zot. Bu ülemalarning boshpanoyi edi bu odamning ustiga. G'azali hamda Nizamul Mulkningki so'rindagi nihoyatda katta büyük ülemalar bilan munoziraga tushdi bu oraliqda. Ayni vaqtdagi ilm munozira orqali bo'ladi. Bir masalani o'tirib qo'ygandan keyin bularni bizning hozirgidek munozira jidal majra emas, bir-birini tillaydigan bu munozira bo'lmaydi bu. Bu vaqtdagi munoziralar nihoyat ilmiy. Qur'ondan, hadisdan, ulamolarning so'zlaridan, o'zining fikrlaridan dalil orqali o'zi o'tirib qo'ygan fikrni dalillash uchun tirishadi. Bir-birini hurmatlagan asosda qaysi tarafdan dalil kuchli kelsa boshqa taraf shuni e'tirof qiladi, hurmat qiladi. Bir-birini tushunmaydi o vaqtida. G'azali rahmatullohi alayhi shu vaqtida Nizamul Mulkningki so'rindagi katta büyük ulamolarning hammasidan eshib ketdi. Hammasini yengib oldi bu yerda. Ulamolarmi bu odamning ortiqchiligini, bu fazilatini bu yerda e'tirof qilishdi. Nizamul Mulkmi G'azalini hurmatlashga boshladi. Chunki Nizamul Mulkningki odati azaldan ilm ahlini hurmatlab kelgan. Darhol yorliq tushirib Nizamul Mulk o'ziningki xilofat poytaxti bo'lgan Iroqning Bag'dod solgan Nizamiya madrasasiga bu odamni boshqarish, mudirlik vazifasini berdi. Ham uning ustiga dars o'g'itish salohiyati bilan yorliq tushdi. Mana bu sani bo'lmasa o'zinki rolni joriy qildirolmaydi G'azali. Mana G'azali 28-29-yil vaqti mana bu. Butun Bag'dodning mudirlik vazifasini oldida. Bag'dod vaqti nurg'un ulamolar bor, nurg'un kattalar bor. Bu odam darhol deydi. Bag'dodga yuzlanib, o'zining topshirilgan vazifasini o'rindash uchun Bag'dodga yo'lga chiqdi. Endi shu Nizamiya madrasasida G'azali dars qilayotgan shu mezgillarda masalan Mahmud Qashqariyninki G'azalininki so'ronida ilm o'rganganligini Farhod Jilan Mahmud Qashqariy romanida bayon qilgan. Buniki bir ilmi tarixiy jihatda bir ilmiy asosi yo'q. Ammo lekin Imom G'azalining Bag'dodda dars o'rgatgan mezgilida Mahmud Qashqariymi Bag'dodda bo'lgan. Bag'dodga kelgan. Balkim ikkisining Bag'doddagi vaqti bir yerda kelgachga, bir yerda bo'lg'achqa, balkim Mahmud Qashqariyni G'azalining qo'lida o'qigan degan bo'lishi mumkin. Balkim bu yiroq emas. Chunki G'azalining so'ronida 5-600 birmingacha shu vaqtdagi doniq ulamolari, mujtahidlar o'qigan Bag'dodda.
Bunun içinde Mahmud Qashqariymi bundan mustasno bo'lmaslik mumkin. G'azalining nom shuhrati unda katta bo'lgandan keyin Mahmud Qashqariy cho'qim bu odamning ilm so'rini kelib darsini tanishib baqdi bu odatda. Bu jiroq emas. Hozir bugunimizda shunday bir katta olim bo'lsa, izlab so'rab so'rindi dars anglaydigan avval hozir mavjud-ku. Ammo Farhod Jiloni bu romanida Mahmud Qashqariyni nayt kichik bir bola İmam G'azalini nayt katta bir shayx chiqarib qo'ygan. Mush jihatda bu Farhod Jiloni bu romanda tüptün xatolashgan. Chunki Mahmud Qashqariyning ishi G'azalidan xilolam cho'ng. Bu G'azalining ishi 30-yil halqıgan bola o'limi vaqtida. Hamda G'azalininki qolgan hayotini, Bag'dodlik turmushini biz keyingi darsimizda davom etaylik. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Ebu Hamid al-G'azali rahmetullahi aleyhinki Bidayetul Hidayah namlı kitabidagi dersimiz davomlashyapti. Biz yana G'azalininki hayoti munosabatlik bölümler to'xtalyapmiz. Hamda G'azali Bag'dodga berib, Iroqniki Bag'dodda shu vaqtdagi Madrasatun Nizamiyya, ya'ni Nizamul Mulk nomida soldigan shu vaqtdagi dangliq bir hozirgi masalan Harvard, Oxford deganga o'xshash dunyodagi eng birinchi nomerliq madrasalar shu vaqtida bo'lib Bag'doddagisi. Shu Nizamiyya madrasada ta'lim, tarbiya, o'quv ishlari bilan mashg'ul bo'lishi haqida to'xtalyapmiz. İmam G'azali rahmetullohi alayh shu vaqtdagi davlat otasi vazir Atabek Nizamul Mulkniki talibiga asosan Hicriyat 484-yili Jumadil Ula ida Bag'dod qarab mangdi bu odam endi. Şu Bag'dod şu vaqtlarda kelib darhol o'ziniki belgilangan xizmatini qilishga boshladi shu vaqtida. Chunki Nizamul Mulk shu maktabga bu odam talab qilib dars o'tishga qo'ygan. Nizamiya madrasasida dars o'tib bu odamniki ilm so'rovlari qatnashgan kishilar bu odamning ilmining mo'lligi, dars o'tish uslubining nihoyatda go'zalligidan hayron qolishdi-da. Uningdan boshqa bu odamningki fazilati nihoyatda komil, tili nihoyat fasohatlik, til, mantiqi, logikasi nihoyat balog'atlik, odamni lal qilg'idek. Mashmaydi. Şu derecede nihoyat o'tkir odam bo'lg'achqa kishilar bu odamdan ilm o'rganish uchun shu besul ishlamdi shu orliqda. Bu odamningki turli ilmlardan Bag'dodliklar, Bag'doddagi talabalar, o'quvchilar darslardan bu go'zal dars o'tishdagi metodidan foydalanishga boshladi. G'azali hamda ayni vaqtida butun Xurasan elining imomi bo'lgan bo'lsa, endi bugunda Iroq elining imomiga aylandi. Iroq elining emas, butun islom davlatining bir butun. Bu davlat vaqti deganda ta Qashqardan tortib sharqda, g'arbda Marokash kishi bo'lgan orliqda shu vaqtda davlat. Mush davlatning davlat ustozi deyishki bo'ldi G'azalini. Shu vaqtdagi kishilarning qalbida hurmati nihoyat zo'r. Bütün odamlar buni nihoyat hurmatlaydigan, olqishlaydigan, nomi pur ketgan odam bu vaqtida. Hamma kishilar gapini anglaydigan, darsini yoqtirib anglaydigan. Va shu asnoda hamda bu odamniki turli fatvolari, yozgan kitoblari, ilmiy afkorlari hamda tarqalishga boshladi. Hem shundaqla shu davrniki bunda ilmiy sahnalardan bo'lgan munozir maydonlaridami bu odamniki kuchli munozirlar orqali ayni davrdagi islomga zid bo'lgan faylasuflar, Mu'tazila firqasi, Rafiziylar firqasi, Shialarning botiniylar firqasi qatorliq ozg'un firqalarga dahshatli zarbalarni berdi munozir orqali. Undaqda bu odam shu vaqtda bunda barmoq sanaydigan bir ulamoga aylandi-da. Hem shundaqla bu faqat
davlatning poytaxti Bag'dodda emas, butun musulmon elida chaqnagan olamshumul bir shaxsga aylandi bu odam. Bu odamning nomi tarab, hatta shu vaqtdagi Marokashning amiri Yusuf ibn Tashfin bu odamdan fatvo so'rab odam evet etdi. Hatta G'azzalini Marokashga taklif qo'ygan. Yusuf ibn Tashfin Andalusni qutqazgan odam keyingi davrda. Muvahhidlar deydigan, murabitlar deydigan bir islomiy davlat qurilgan. Şu murabitlarniki en adil padişahı buludu. Şu esnada hem de İmam G'azzali'ninki nam, şan, şöhreti bütün dünyaya tarıgan mezgillerde bu adam ilimni taratıp, nizamiye medresinde ders öğütüp, türlük İslam devletlerinin jirak para devletlerden kelgen fatva meselelerine fatva yazıp evet etti de devlet namıdır bu adam. Onundan başka kıymetli kitaplarını yazışıp başladı. Azgın firqalarga munozir qilish orqali ularning dalil isbotlarini betchit qilib turadi. Ularning atalmış felsefe nomi bilan o'ttirib chiqqan fikrlarini bu odam süpürüp tashlaydi. İslamdan mudofaa qiladi. Düşmanlarga bu odam bir neyzi bo'lib qadalgan edi. Mana bu hatta 488-yilgacha hijriye mush davrgacha davom etdi bu aralıqda. Hem G'azzalininki tuyuqsiz. Bu 10 yıl jarayonida mushunchalar nomi qozilib, o'zichilam bu mashhurlikdan bu odam nom shuhratdan o'zicha yolg'izlikni xohlaydigan bo'lib, yolg'iz bo'lib oldi. Yana g'arib bo'lib oldi. Bu sababi nima? Bu amaliyotdan ko'rib chiqaylik. Endi orliqda shu G'azzali shu uchayotgan mezgillarda nomi shu shuhrati tarqilayotgan paytlarda tuyuqsizlan bu odamning psixikasida o'zgarish bo'lib qoldi. Balkim Hijriya 488-yilninki o'ttirlarda bo'lsa kerak. Mana bu avval yuz bergan vaqtlar. Bu ostin üstün bo'lib ketdi bu ishlar. İmam G'azzali tuyuqsiz, yolg'iz, yeganlikni tanlab turib oldi. Hatta Nizamiye medresede o'qitishni tark etdi. Bu odam xalqlarga aralashmay, zoitlik yo'lini tanlab oldi. Bu odamda bir xil noma'lum kasal paydo bo'lib olgan. Hatta bu odamning mush kasal tufaylidan gap qilish uslubida o'zgarish paydo bo'lib qoldi. İştihası acizlab ketdi. Yenmeydigan bu doktorlarni davolashdan umidsiz bo'lgan avvallar kelib chiqdi. Bu odam Hijriya 488-yillarning oxirlari Bag'doddan ayrilib Mekke mukarramaga haj qilish niyati bilan ammo-lekin o'zining maqsadi Shamda turib qolmoqchi. Biz Mekke'ye hajga bordim degan bahonani qilib, asli bu odam safarga chiqib oldi. Bo'lmasa men Shamga ketaman, Shamda turmaydi desa davlat ruxsat qilmaydi, bularni nizomul mulk ruxsat qilmaydi bu vaqtda. G'azzali masalan o'zi haqida mundaq deydi-ki, qalbimda deydi, fani olam bilan, mush dunyo bilan baqiy olam orasida to'qinish yuz berib, yerim yilda mushu qiyin ahvolda qoldim. Allah tilimni banit qilib etgan edi deydi. Darsni so'zlayolmadim. Bu ish hatto mening bunda ixtiyorligimdan bunda olqib ketgan deydi. Mecburi yo'sinlashda bo'lib qolgan edim deydi. Men kunliki dars o'tay deb tirishib baqdim yo'q, xalqlarning ko'nglini oyab. Çünkü ular kunni qashirma kelib olgan ekan. Ammo tilimda bir og'iz gap qilishga majolim yo'q deydi. Shundaq temsheldim, so'z qilolmadim. Bu til tutilish benormal bir ruhiy holat bo'lib qoldi deydi menda.
Şunu bilan qalbimga bu ig'ir keldi. Hatta doktorlarımı meni davalayolmaydigan bosqichga kelib qoldi. Şunun bilan men bir ojizlik his qildim deydi. Mendan asosan ixtiyorlik yo'qolgan edi. Şunun bilan Allohga iltijo qilib, Allohga ajoyib yolvurdim. Duakarning duasini ijobat qilgan Allah menga javobini berdi dedi. Qalbimda mundaq bir alomatlar, his tuyg'ular paydo bo'lishga boshladi. Men cho'qim yüz obro'ydan, nom shuhratdan, mol dunyodan, bola chaqadan, do'st yorandan voz kechishim kerak ekan. Xudoga to'liq yuzlanishim kerak ekan deb derhal Mekke'ye ketish qaroriga keldim dedi. Amaliyotda men Şamda turib qolmoqchi. Xalifaning bu niyatimni bilib qolishini xohlamayman. Bo'lapmi mening shogirdlarim, do'stlarim Şamda turib qilishimni bilib qolsa bo'lmaydi dedi. Bu odam faqat tonimaydigan yagona turmush kechirmoqchi hayotida. Bag'doddan qayt kelmasma degan niyat bilan asta ayrıldım dedi. Mendeki mal dünyanım haqliq üleştirib etdim. Faqat mening ballarimga yetkidek, o'zimga yetkidek mal dünya saqlab qoldim. Deydi. Bu G'azalining gapi. O'ziniki shu ro'y holatini sifatlab da'vatgan gapi-da bu vaqtida. Endi G'azali rahmatullohi alayh endi ketgandan keyin dars o'tiga odam bo'lish kerak. Shu bütün İslam dünyasının hamma yerlaridan kelayotsa, Qashqar, Samarqand, Farg'ona, Marokash, hamma yerdan odam boradigan bir cho'ng bir o'rin bu. Cho'qim bu jamiyada dars o'tiga odam bo'lmaydi maktabda. Bu eng loyiq odam o'zinki oksi Ahmad G'azalini qo'yib qo'ydimda. G'azali Hijriyat 489-yili hozirgi Suriyaniki Damashqqa kelib, Umayyi masjidiniki g'arbi tarafida bir mezgil etikabda o'ltirdi. Biz Suriyaga 2008-yil borgan. Borgan vaqtida G'azalining etikab qilgan uyi hozir ayrim peti saqlanib qolganliqa. Osmonlar davrida silingan shakli bo'lsa kerak. G'azali etikab qilgan uyni hozir qadar saqlab qo'ygan. Umayyi masjidiniki maydonda bir bulon tarafda bir kichik bir darvoza va eshik. Shu G'azali tug'an uy. G'azali mana o'ziniki Ihya Ulumuddin degan nadir yutuq asarni mana shu Suriyadagi vaqtida, Shamdagi vaqtida yagona turmushda yozib chiqqan. 489-yili ishkini taqab, shu Damashqdagi hozirgi Jamil Umayyi burundan bog'u hamda shu Umayyilar davrida silingan jami asli bu. Şu camide şu g'arbi tarafdagi munaraga chiqib olib, shu yerda ishkini taqablan bu odam. İbadet qildi. Ham shu mezgilda Makka Madinaga kelib, haj ibodatini qilib, yana Damashqqa qaytib ketib, Jamil Umayyining bayamqi g'arbi munarida etikabda o'ltirdi. Bu odam shu yerda davomli o'zining ibodatini qiladi, kitob yozadi, o'zining turmushini aytdi, g'o'rgul, oddiy sodda zahidlarcha yaşaydı, takva yaşaydı. Nayetliqi yipak bunda mesela ali kiyimlarni kiymeydi. Nayetli qo'pol to'qilgan oddiy kiyimlarni, yemek içmekleri nayet az onun ustiga. Demek bu adam mush orqali o'zini mush ibodat, yaxshi amallarga chiniqtirmoqchi. Oxiri bu davondan ishib bu adam o'zi bunda shu ig'ir turmushlar, ibodatlar bu odamga ig'ir kelmaydigan holat davom etdi. Mush kunlarda bu odam o'zining nodir asari Ihya Ulumuddinni yozishga boshlagan. Keyingi davrdagi Imomul Haddad degan ulamo shunday deydi. Bu Ihyani yozish bilan deydi bu odam.
acayip hürmetke erişip ketdi. Bundaq bir kitap tarixte yezilip bakmagan. Bundaq şamil eser hiç qachon yezilip bakmagan deb baho bergan. İmamul Haddad degan kishi. Endi bu adam shundaqla G'azali shu vaqtida Jamil Umaviyda Nasrul Maqdisi deydigan bir katta shayx o'tgan ekan burun. Shu odamninki takkixonasida o'ltirib, shu yerda ko'proq o'ltirib, nihoyat foydali, yaxshi kitoblarni yozishga boshlagan. Jumladan Ihya, masalan Al-Munqiz minaz Zalal, masalan ozg'unlikdan qutqazuvchi degan kitob. Yana birisi Al-Arba'in nomli kitob. Al-Arba'in fi Usuliddin degan kitobi. Bu kitobim nihoyat mashhur. E'tiqodda yozilgan kitob bu. Nihoyat o'qishga tegishli go'zal kitoblarning biri. Endi G'azzali mushta kitoblarni yozish bilan davom etib 10 yildak mush holatda davom etdi. Buni biz Al-Munqiz minaz Zalal nomli kitobida yana bayon qilib o'tdi. Shu Damashqdagi o'zining tug'an muddatlarini, shu kayfiyatlarini ashtaq o'tkazib, hamda G'azalining hamda tuyuqsiz bu yolg'iz turmushni, nom shuhratni tashlablam bundaq bir qilib olishi islom dunyosiga nisbatan shu vaqtdagi ulamolarga nihoyat og'ir bir zarba, tuyuqsiz holat bo'lgan. Chunki G'azali shu davrda ilmiy rahbarlikda, nom shuhratda, o'rin, daraja, maqomda hech qanday ulamo yetmagan darajaga yetgan odam shu paytda. Shu zamonning ulamolari bu haqda gap qilishib, bu samoviy bir ahvol. Belkim bunun musulmonlarning ko'z tekkan bo'lishi mumkin degan gaplar chiqishga boshladi. G'azalininki bundaq bir voqelikni men boshqa bir kitobda o'qigan, o'shani qistirib o'tay. Endi olim degan bir masalalarga nisbatan jim turolmaydi hamda xatolik yo'liqqan vaqtida. Shu Damashq jamiasida tug'an vaqtida, shu vaqtida bir ulamo, bir kishi shu vaqtdagi masalan bir ulamodan savol so'rab keldi ekanda, Damashq shu vaqtda katta ulamolar va o'n bir ayrim bir baglik shu vaqtida Abbosiylar qirgan bilan. Shuning bilan bu ulamo shu vaqtda davlat muftisi darajalik ulamolar. Bu masalada savol so'rab qo'ygan ekan, buningga nurg'un shu vaqtdagi Damashqning ulamolari maslahatlashib javob berolmaydi ekan. G'azali bu so'rinda gap qilmaydi ekan. Gap qilmay bir bulonda o'tirganda o'tirib shu savol so'g'a odam shu orliqda uchqab qoldi ekan G'azalining qishig'i. G'azali hamda yolg'iz tatiblam bayon qilib gapini bir deb baqsan degan ekan, u gaplarni yana qayta degan ekan. G'azali bunga nihoyat qanoat qilib yaxshi javoblarni berdi ekanda. Javoblarni berib qo'ygan ekan, "Yem so'g'an savol so'g'ichimi? Xili daniq o'lima ekan shu paytda." Ama G'azali tonimaydi, faqat endi haq jamiyada anglagan haqdan so'rayotganini muftiydan. Ularga unga javob berolmagan u masalaga, yeshilmagan. G'azali ham bir ayrim bir javob berib qo'yay deb o'ylamamdi orliqda. Shuna bu odam uddul muftining qishig'i urib, "Men o'shada bir sidi menga buningga javob topdi." degan ekan. "Voy, kimdan topdi?" desa, "O'shada o'tirdigan bir odam bor ekan, shuningdan." "Ya, ras menda bo'ladi orliqda. Bu gapni qayta deb baqa, men bu o'yinlab baqay desa, "Voy, sen nimani bilasan?" deb mazoq qiladi ekan G'azalini. Sen nimani bilasan? O kiyimlarini aytdi. Vayrona. Aytdi bir tug'a odam bo'lgandan keyin sen nimani bilasan? Bundan orlashmasan. Bu katta ishlarga, bu cho'ng bu muftiylar javob berolmayapsa, buningga deb G'azali qayta to'ng tegdi ekan. G'azali shunday bosib chiroyli gapini bir deb baq. Anglab baqay deb anglab, bunga javob berdi ekan G'azali. O odamni hayron qilib derhol muftiyning qishig'i bor ekanda, Damashq muftiysining qishig'i berib. "Voy, men savolimga javob topdim" desa, "Kim badi?" desa, "O'shada bir Gaday divandan birisi badi" deb, "Voy, uni tepanglar" deb, "Voy, u yon bu yon izlab qo'ysa, izlayotganini bilib G'azali yana Damashqni tashlab qochib ketdi ekan.
Demek yani Gazali şu nam şöhretten dehşet özünü alıp kaçkan adam. Bizimki birden bir halaketimiz bulapmış. Ehl ilimninki halaketi ezelden şu nam şöhret qoğuluşuş, nam abru qoğuluşuş, halk arsıdına, Müslümanlar arsıdına namayan buluşunu yaxşı görüş. Bu inayet ağır akıbet. Şöhretperestlik adamını uylap bakmagan halaketlerge başlaydı. Sözümüzge qaytıp gelsek, Gazali özünki bu ahvalini El-Munqiz Minez-Zalal namlı kitabında bayan kılıp mundaq deydi. Men özümninki şu ders okutuş, müderrislik kılış hayatını bir oylanıp çıktım deydi. Birak bunun hemmisi Allah rızalık için bulmaptı. Belki men şu ders ötüş uslubum, niyetim fakat nam şöhret qoğuluşuş, abroy qazdış için bulap qaptı. Men bir halaket girdabı deb his qıptım özümni şu arlıqta. Ahir uylap Bağdat'tan çıkış kararı geldim. Men aşu iğir haletten özümni qutqazmısam bulmaydı eken degan kararı geldim. Oylanıp nurgun davalgıçlar geldi dedi şu arlıqta. Qandaq qilsam bo'ladi? Bir gün ayanga, bir gün mayanga oylayman. Fakat işlerimde ahiret arzusu yokken dedi ders ötüşlerimde. Şu Gazali Bağdat'taki Nizamiye medresede özün Allah rızalık için bulmağanlıqını oylagan vaqtida biz özümüzge qaytadan bir sual qo'yib baqsaq bo'ldi. Gazali emniyet undan adam emas. Lekin özüden şu hesapni elevatıdı bu adam. Gazali'nin oylagan kögäde merkez namı şöhret qazın demeydi. Lekin haq özü kötürep, hoş qilib, işte qilib etken. Şu haqning 50'de leylep qalgan bo'lishi mumkin. Ama niyetide unda iş yok Gazali'nin azaldan. Nemiş qadsak mesela, edigen ise mesela mende bir ahiret arzusu bo'lgan bo'lsa, kech bo'lgan vaqtida bir xil şehvet arzusu qaplab olgandek. Dünya şehvetleri meni dünya zincirsiga so'rab ekitayotgandek. Ama lekin iman vicdanım meni ölüm davatgandek. Mening ömrüm az qaldı emasmi? Degandek tuyg'u beradi dedi. Sefer uzun, aldığındaki sefer uzun deydi ahiret seferi. Kıyamet ölmeyimiz o, seferimiz uzun. Ahir men deydi bu adam. Ahiret taması bilen dünya taması orasida uzun müddet talaş tartış kıldım dedi. 6 aydek. Ma Gazali bir yerde kesel olup kalmıgan. Özü hiç birine ziyan kılmıgan Gazali'ye. Gazali özün ruhiyetide Xuda arzusu bilen dünya arzusu da menin kılıvatqa işim Xuda arzusu mu yoki dünya arzusu mu diyen bir kallısıga bir g'am kirulib şu g'amning derdide bu adam işte acizlab ketken. Şu doktorlar bunu davolayamagan. Muş g'am kallısını, kalbini ağır çirmib olgan dekin ma Gazali'deki qattiq iman ma bu, acayip kuchli iman ma bu. Gazali mana mushundaq şu dünya maqamidan ayrılışdan burun dünyanın şu vaqtdagi zibizinnet güzel turmuşlardan nam şöhretden iqtisod nüfuz mushundaq narsalarni tajriba qilib beshidan o'tkazgan, hammaga to'yingan adam. Eng yuqori martabalarga erishgan, davlat arbobi bo'lib baqqan, davlatning eng oliy madrasasida o'qituvchi bo'lib baqqan, mudir bo'lib baqqan zot. Oxiri bu adam shu dunyoning mohiyatini, dard ilmini, foyda ziynini, ochiq tatliqini to'nigan. Ahırda insanını bəxtli qılanmaydıgan,
insonga huzur eklenmaydigan narsa bu ekan deb oxir to'g'ri yo'nalishda Xudo tarafga o'zini atgan, yuzlangan bir buyuk zot. Oxirda qalbidan butun dunyoning aloqasini uzib tashlagan bu odam. Oxirda dunyoni qalbdan tozalay olgan vaqtida Xudoning ilohiy nuri ondan bu qalbga tushadi ekan degan fikrga kelib, bu odam yagona zohidlik turmushdan boshlab dunyoga munosabatli hamma narsani tashlagan. Mal dunyolar emas, mansab, shuhrat, amal, aloqa, muomala kishilar bilan bo'lgan. Berish, kelish, Elqidek mesela bizdeki köp boğan nem deyimiz, yalgan sakt ademgerçilik deyimiz, müşhuldan tat hemen terk etken bu adam. Ahire Allah'a yüzünüp, baki aleminin hiyalda yaşagan, en ebzel boğan, Allah'a hakiki revişte yüzlengen bir zat şu vaxtada. Şonlaşqa mal dünya, yüz abroy meşgul kılmaydıgan, Xudoning ilkida yashash, oliy himmat bilan yashash uchun bu odam atlangan buyuk alloma. Alloh xolisa darsining oxirini keyingi darsimizni to'liqlaymiz. Sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Abu Hamid al-Ghazzali'ninki Bidayetul Hidayah, Hidayetning muqaddimisi yoki hidayat qo'llanmasi nomli kitobida biz G'azzalininki hayotiga munosabatli temalarda to'xtalyapmiz. Bugun Imom G'azzali rahmatullohi alayhining hamda Damashqdan o'zining juti To'sqa qaytishi, shu oraliqda Bag'doddan o'tish haqida. Bu nima voqea yuz bergan bu vaqtda shuni tanishib chiqaylik. İmam G'azzali rahmatullohi alayhi şu Damashqdagi Sham diyordagi tug'an şu yolg'izlik, g'iriblik holida bir mezgil davomlash turib o'zining shu holatida. O'zining nafsi bilan kurash qilib, o'zining nafsini bu ig'ir ibodatlarga majburlash orqali, yaxshi amallarga majburlash orqali o'zining nafsini bir mezgil hamda kundudida shu oraliqda nurg'un paydalı eserlerini yazıp çıktı. Bu ta Hicriyet 499 yılgacha davamlaştı. Bu aralıkta hem özünün nefsinin nurgun şahvani tuyg'ulari bilan kurash qilib, o'z nafsi bilan bir chiniqib chiqdi-da bu odam ham da shu aralıkta. Mushu yilning oxiri, ya'ni Hicriyet 500-yillari bo'lsa kerak, o'zining ona makoni bo'lgan Xurosonga qarab yo'lga chiqdi bu aralıkta. Dastlabda masalan bu Shomdan mang'andan keyin cho'qib Bag'dodga kelmay mang'anmaydi Xurosonga. Avval ham Bag'dodga kelib, u yerda uzoq turmadi. Qisqagina bir muddat turib, bu yerda azroq bir leksiya so'rovini bugungi kunda elib aytgandek yoki va'z-nasihat so'rovini o'rinlashtirib, o'zining Ihya nomli kitobini tanishtirib o'tdi bu yerda. Çünkü Ihyani İmam G'azzali bu 11 yillik sargardan hayotida yozib chiqqan. Ondan Bag'dod orqali o'z vatani bo'lgan ona makoni kindiq qini to'kilgan To's shahriga qaytib keldi. Bu odamda asta safar qilmay deb hamda har qanday safar ideyasidan bu odam o'zini ozod qilib, uyini davamlıq, uyamda turayamda, uyamda yaşay deb o'zing burunqi odati bo'yicha bir tarafdan ibodat qilsa, bir tarafdan kitob yozish bilan mashg'ul bo'ldi bu oraliqda. Biroq bu odam ham o'zining vaqtini mushta davomlashtirayotgan bo'lsa-mu, bu vaqt uzun davr sürenmedi. Çünkü şu vaqtdagi Nizamul Mulkning o'g'li Faxrul Mulk Nishapurdagi Nizomiya madrasasiga bu odamni o'qituvchi bo'lib biring deb taklif qildi. Mana bu Hijriyat 499-yili Zulqa'da edi bo'lgan voqea.
Mana bu adam hamda dastlabda Bağdat Nizamiye medresini tashlab chiqayotgan vaqt bilan Nishapur Nizamiye medresiga qayta kelib dars o'tgan bu orliq 11 yil vaqt o'tdi musharliqda. Qayta bu adam o'qitishga kelyapti bu yerda. Hamda G'azzalining Nishapur Nizamiye medresida qayta o'qituvchi bo'lish haqida hamda G'azzali rahmatullohi alayh uzun mezgillik şan şöhret, şan şeref, dünyanın huzur halavetini titip, şu tecrübelerini titigandan keyin bu adam bütün mal dünya, mensep, hukuk, bu şöhretinin hemmini taşlap, nayet gırgil, yana bir turmuşqa o'tdi bu adam. Şu arlıqda nurgun nefsiyle küreş kılış arkalık, nefsinin şahvani tuyg'ularını yengib, ahiri bu adam o'zi sal huzur topqidek holatdagi bir xil ruhiy sopliq, bir qalbiy baxt tuyg'usiga erishdi. Shu vaqtida shaytonning hilmikir nada, qanday paytda, nefsinin aybi qandaq degan nefsinin psixik münasebetlik bu ilimlarni bilib yetdi şu arlıqda. Ahiri bu adamning 11 yillik yegani yolg'iz turmushi o'z nishoniga yetgan paytda shu vataniga qaytib, hamda vatanda kishilarga hamda ilm beray, kishilarga bir ma'lumot, bir bilim yetkazay. Bo'lapmi hamda hozirgi mushu paytda kishilar ilmga bekmi, to'lim bek ehtiyojli ekan deb o'ylagan paytida hamda o'zining oilasida, uyning etrafida qilmoqchi asli bu odam shu vaqtda. Biroq Nizamul Mulkning o'g'li Faxrul Mulk, bu vazir shu vaqtda Saljuqiylarning vaziri. Bu odam kelib dehshat yoldirib chiqib turib oldi. Nishapur maktabiga, madrasaga kelib o'qituvchi bo'lib baslar taqsir deb bek chiqib turib olganlikdan amal yo'q, bu vazirning so'ziga ma'qul bo'lib qoldi. 499-yili Zilqada ida Nishapur madrasaga yo'tkilib, bu yerda o'qituvchilik mashg'ulotini boshlab ketdi bu odam. Bu kishi o'zining ozg'unlikdan qutqazuvchi Nijat yo'ltizi nomli kitobida qayta bu Nishapur madrasasiga qayta kelganlik rivoyatini bayon qilib, mundaq deydi. 499-yil oylarida, yillarida, şu yılın ahirlarida nurgun 12 yillik yolg'iz sargardan hayatımdan keyin Nishapurda qayta o'qituvchilikka tayinlandim. Çünkü bu ilim sahasida qatmanliq bir xil to'xtovlik, bir xil dolqun yo'q suvdek harakatsiz bir holatlar yuz berayotgan paytga. Shuning bilan meni ixlosman aziz do'stlarim qayta o'qituvchilik qilishimni qo'llab turib oldi. Bu haqda menga ching turib oldi dedi. Mening uyg'oq holatimda, tushli holatimda bo'lsin, menga bir robbani ishorat hosil bo'layotdi dedi. Mana bu ilmni, shariatni ihyo qilishning boshlanish sababi bo'lib qoldi dedi. Bundaq demoqchi bo'lgani, mayli o'ngamda bo'lsin, mayli tushimda bo'lsin, bir xil maylim tatib turadi demoqchi bo'lsa kerak buni. G'azzali shu paytda nurg'un kishilarning dindan yiroqlab ketganligini his qilib, qayta ta'lim tarbiya ishlari bilan mashg'ul bo'lishim to'liq zarurkan deb, shuning bilan darhol Nishapur madrasasiga kelishni bu odam qaror qildi. Hem mundaq deydi, men nurg'un tipdagi odamlarni ko'rdim.
bularning imoni ojizlab, mushu qadar ojizlab ketibdi. Mening ko'nglimda mushu vaqtda cho'qim men buning amal qilmasam bo'lmaydi ekan deydigan bir keskin qaror kelib qoldi. Men dedimki deydi ko'nglimda. Sen endi bu xilvat hayotingni to'xtat. Bu yigane sergardan turmushingni endi to'xtat. Kesel qoplab ketdi jamiyatni. Doktorning o'zini keselkan. Bu butun musulmon xalq halokat girdoviga berib qopdi degan o'y kallamdan kechdi dedi. Endi G'azzalining to'sqa ya'ni qaytishi. G'azzali rahmatulloh alayh Nishapur madrasasida bir yildak o'qituvchilik qilib, hijriya 500-yillari qaytidan ya'ni bu maktabni tashlab etdi. O'zing ona yurti to'sqa ya'ni qaytidan qaytib kelib keldi. Oxir amal bo'lmay butun safar degan narsaga xiyol qilmaydigan bo'lib, uyning atrofiga bir maktab silib, o'quvchilar uchun ichib etdi buni. Xalq bu odamning qishig'i yana burunqideklam ilm o'rganish uchun yuzlanib keldi. Bu odam o'zining vaqtlarini bo'lib turli ilmlarda kishilarga kelganlarga dars o'tatdi. Qur'on o'qiydi, yaxshi amallarni qiladi dedi. Ya'ni Qur'on o'qiydigan ayrim vaqt, ilm o'qiydigan ayrim vaqt, ibodatiga ayrim vaqt. Bu adamning har bir minutlari va atrofidagi kishilarning minutlari ilm egallashdan, ilm irfon o'rganishdan, foydali ishlardan xoli emas dedi. İmam G'azzali rahmetullah alayh şu kadar ilim taqitish bilan mashg'ul bo'lish bilan birga da'vat mas'uliyatini ado qilayotgan edi. Turli valilar va xilma-xil shahar hokimlariga va'z nasihat qilib turadi. Ularning yomon qilmishlarini inkor qilib, ularga xat, risala yozib turadi dedi. Ularni zulmdan ogohlantirib, ulug' shariatga qarshi chiqadigan ahvolotlardan ularni to'sib turadi. İmam G'azzali rahmetullahi alayh Türk Saljuqiylar imperiyasi davrida yashagan bo'lib, Türk Saljuqlari İslam dünyasının nurg'un o'lka viloyatlariga shu paytlarda ular hokim edi. Bo'libmi hijriya 5-asrda. Ular sunni mazhabdagi hokimlar bo'lib, ilm irfonni, ulamolarni hurmatlaydigan, ularning nasihatlariga quloq soladigan, ilmga ko'ngil bo'lish bilan birga İmam G'azzalini dahshat hurmatlaydiganlardan edi dedi. Maşallah. Bu adam G'azzali To'sqa qaytib kelgandan keyin Bag'dod Nishapur madrasasiga qaytib berib bir o'qituvchi bo'lib bersa deb nurg'un urinishlarni qilgan bo'lsa-mu, G'azzali uzr bayon qilib qabul qilgan. U nima? Nizamiya madrasasi Bag'doddagi shu paytdagi vazir Nizamul Mulk Seljuqi bino qilib sog'an eng cho'ng bir universitet edi. Bu xilofat poytaxti bo'lgan Bag'dodda ilm irfon taqtidigan cho'ng sana shu paytda. Bütün imamlar, ulamolar, olimlarning qiblisi, o'quvchilar, talablarning bir nishon markazi edi. İmam G'azzali rahmetullah alayhning hasadxo'rlarning hastiga, dushmanlarning qasdiga uchrashi. İmam G'azzali o'zining hayotida dushmanlardan, hasadxo'rlardan nurg'un aziyatga duch kelgan, ularning hil mikr to'zoqlariga duch kelgan buyukning birisi bo'lib,
Şu vaqtdagi Seljuk emiri sultanı Sanjar Bek'e bunu çekip To'sdan Nishapurdagi askari lagerga kelishga majburladi dedi. Shu vaqtdagi hasadxo'r o'limalari, hasadxo'r fitnaxo'rlar bu odamni chiqib Sultan Sanjarga buni axir yolab Nishapurga ekilishga majburladi. Bularning hel mekri berbat bo'lib, helisi əpləşməyən paytida hamda axırı bu adamning kitoblariga qasləb nurg'un bu adam yezib baqmagan, deb baqmagan gaplarni qo'shib ostin qilib o'tdi dedi. Ahli sunni vel jamoa aqidasiga qarshi so'zlarni qo'shib o'tdi kitoblarga. Nauzubillah. Hamda har davrda bir hasadxo'rlar, dushmanlar her davrda bor. Alloh taolo bu dunyoning işte haq bilan botil orasida to'qnashgan qilib yaratgan bu bir hikmat, ilohining bir hikmati. Ammo bu dunyoda buni inkor qilib bo'lmaydi. Eng cho'ng hasadxo'r ilm ahli bo'ladi. Ahli talib bo'ladi. Şuna İmam Zahabi rahmetullahi aleyh davrdaş tantuş ahli ilimlarning talabalariniki sözünü bahasını qabul qilishga bo'lmaydi deb qaragan. Nemishqa degan vaqtida bunun bir düşmanlik, o'chmanlik, hasad hosil bo'ladi. Alloh taolo bu kishilarni, avomni turli gunohlar bilan sinagan bo'lsa, ammo ahli ilmni talabini hasad bilan sinaydi. Bu eng ig'ir bir ahli ilmdagi ig'ir bir psixikalik to'salg'u. Man İmam G'azzali rahmetullahi alayhi mushu ahli ilmlarningki hasdidan qutulamagan. Buni mush yozganlarning hammasi ahli ilmlar. İmam G'azzalining kitobiga shunchalar tuhmat bo'xtonlarni o'rlashtirib o'talgan odamlar, shuni biladigan olimlar shu paytdagi. Mana İmam G'azzali Hujjatul İslam bu avval haqida gap qilib mundaq deydi. Men Sultan Sanjarning da'vatini qabul qilmagan paytlarimda shu o'qitish ishlarim nihoyatda jonliq davom etib o'tdi deydi. Nurg'un viloyat shaharlardan, oymoqlardan o'quvchilar kelib dunyoning hamma tarafidan deydi. Taz ilim o'rganayotgan, dars qaynayotgan paytlar. O'zing uyning atrofida hozir to'sti bor, qabrsimi bor, uyimi shu yerda, uyning joyimi bor. G'azzali to'g'riliq nurg'un hujjatli filmlar va kinolar bor bu vaqtda. Hasadxo'rlarning hasd qo'zg'aldi deydi. Ular hech qanday bir sabab bana topolmay, ayib nuqson topolmay, haqni botilga aralashtirib ostin qilib ketdi. Mening Al-Munqiz minez Zalal, Mushkatul Anvar qatorliq kitobimga men deb baqmagan, yezib baqmagan kufr so'zlarni kirgizib tutdi. Bu ikki kitobni menga bir ijozat yezpasli taqsir deb taqman evatibdi dedi. Qaranglar qapqanni. Alloh taolo qalbimga, dilimga selib, mush kitobni bir varaqlab baqay deb varaqlasam, o nimaning deydi. Suiqasdini bilib qoldim. Xurasanning shu vaqtdagi hokimi buni ko'rdi dedi. Darhol bu saxtikarni so'lashga buyurdi. Bu Nishapurdan palab chiqarib etdi. Hatto mening Manhul nomli kitobimni bu suiqasd qilib, İmam Abu Hanifa rahmatulloh alayni ayiblaydigan nurg'un nuqsonliq kalimalarni qo'shib o'tibdi dedi. G'azzalining o'zining so'zi. G'azzali İmam Abu Hanifa'yı ayıplaydigan bu pastlikdan, bu nuqsonlikdan yiroq. Bu adam qalbining mush kesilini davolash uchun o'shkijil sargardon bo'lgan. Şu bayashat turmushni, hashamatlik mansabni, shon sharafni, huquqni tark etgan bir buyuklarning biri. İmam G'azzali rahmatullohi alayhining ustozlariga kelsak,
imom Hujjatul Islom G'azzali dastlabda o'zining To's shahrida savodini chiqarib shu yerda o'qigan. Dastlab ustozi Ahmad Razkani. Andi Jorjanda o'qigan. Jorjan bo'naydi muhim markaziy o'rinlar. İsmail ibn Mus'adah degan kishida o'qigan. Ondan eng büyük ustozi, bu odamga hayotida eng ta'sir qilgan ustozi Imomul Haramayn Abul Maali Abdul Malik al-Juvayni. Bu odamni ustoz, bu odamning 25 tomlik fiqh kitobi va Nihoyatul Matlab deydigan. Uningdan boshqa nurg'un yaxshi kitoblari bor bu odamniki. Abul Maali Juvaynining. Bu adamni uzun mezgil ayrılmayı ustoz deydi. Bu adam o'zining talab orzusini mush adamda qandırgan. Terishib o'qish bilan birga ustozmi bu o'zining shogirdidan bir xil faxrlik his tuyg'uda qiziqqan buningga. Bir-birini hurmatlab bo'lib yaxshi ko'rishib qolgan. Bu adamdan bütün ilmlarni bo'pmi fiqh ve usul fıkıh ilmini mush ustozdan o'rgangan. Usul fıkıh ilmining peshvo sanaladi. İmamul Haramayn. Bu adam hicriyat 478-yil o'lib ketganga qadar İmamul Haramayndan ayrilmadi. İmam G'azzalining 28 yosh vaqtida ustoz o'lib ketgan vaqtida. İmam G'azzalining eng katta ustozi mushu. Endi G'azzalining keyingi ilmi manbasining tiklanishida Juvaynining nayt zo'r roli bor. Xilma-xil ilmlarda, munodir maydonlarda mush odam san yaratib bergan. Hatto Juvayni o'zining hayot vaqtida turib bilan o'zining o'rindiqida dars o'tash ruxsat qilgan. Shu vaqtdagi o'quvchilar turli darslarni o'qitadigan, ustozning darsini takror qilib beradigan mushi salohiyat imtiyozlarni bergan. Yani bu xalfatda shu vaqtida. Bu nima degan vaqtida men o'lib ketsam men ishindigan haqiqiy ilm ahli mana mushu demoqchi. Imomul Juvayni. Bu odam keyingi mezgilda hadis ilmini Muhammad al-Habs al-Marwazi'dan o'rgangan. Hakim Nasrul Hakimi'dan, Abdullah Huari'dan, Muhammad ibn Yahya Zuzani'dan, Şeyh Nasr ibn İbrahim Maqdisi'dan ilm o'rgangan. Bu G'azzalining büyük ustozlari shu paytlardagi. Endi İmam G'azzalining shogirdlariga kelsak, G'azzalining shogirdlarini sanab bo'lish to'liq qiyin. Bu kishida o'rgangan talabalar nayt ko'p. G'azzali endi o'zi mundaq deydi. Mening qishimdan mingdan ortiq o'quvchi qishimda o'tgan, dars o'rgangan dedi. Hammasi bunda yurtning viloyat davlatlarniki ustozlari bo'ladi. Mahmud Qashqariydak masalan. Mahmud Qashqariyning shu davrda baliqin dedik-ku mana. Aysa kattalar o'qigan bu odamda. Bu odamning o'quvchisi Qozi Abu Bakr ibn Arabiy mundaq deydi. Ibn Arabiy Andalus qadam, shu Andalusdan kelib aşağıda o'qigan. Maliki mazhabning ulamosi, Ahkamul Qur'on nomli kitobi va buyuk alloma mujtahidlarning biri. Mushu odamning shogirdi. Bu adam deydi, ustozim G'azzalini Bag'dodda ko'rgan vaqtimda eng buyuk allomalardan 400dak sallilik odamlar darsga qatnashatdi dedi. Mush odamdan shu vaqtda ilm o'rganatdi dedi. Shu paytlarda. Bu adamning eng mashhur o'quvchilaridan İbrahim ibn Mazhar Jorjani Sabbaq, Qozi Abu Nasr al-Buhuni, Abul Fatih Ahmad ibn Ali Burhan, Husayn ibn Nasr al-Juhani, Khalif ibn Ahmad, Dag'ashin Nuaymi, Abul Wafa Rustam ibn Sa'd al-Khuwari, Ar-Razi ibn Mahd al-Zaydi, Sa'dul Khayr al-Balansi, Sa'id ibn Muhammad al-Razzaz, Shafi ibn Abdul Rashid Jaydi, Amir ibn Daghsh al-Ansari, Abdul Karim ibn Ali al-Razi, Ali ibn Muhammad ibn Hamawi al-Juwayni, Ali ibn Muslim al-Sulami, Muhammad ibn Abdullah al-Ma'ruf al-Qazi, yani Abu Bakr ibn al-Arabi'nin ismi Muhammad ibn Abdullah, kunyasi Abu Bakr, Maliki mazhabning ulamasi.
Ebu Hamid Muhammed ibn Abdülmelik el-Coskan el-Esperani. Mana bu davrdagi turli davlatlik qozi quzat bo'lgan buyuklar bularning hammasi. İmam G'azzaliyning ham asarlariga kelsak, İmam G'azzaliy o'zining hayotida nayati ko'p kitob yozgan ulamolar qatoridan sanaladi. Alloh taolo bu kishining umriga, vaqtiga, ilmiga barakat bergan. Ham İmam G'azzaliy uzun ömrü 55 yaş ölüp ketken vaqti şu paytlarga hisoblagan vaqtida az bir ömrü ko'rgan adam. Ammo ömrü bereketlik bo'lgan. 100 yaş kirdigan adamlar bo'ladi. Hayotida 1 yillik barakat topmagan ömürlük adamlar bo'ladi. Allah saqlasin. Men bu adamning 55 yillik hayotining hammasi bir natijalik hayot. Bu adam xilma-xil pallada zo'r kitoblarni yozgan bo'lib, arab tili va Paris tilida asar yozgan. Chunki tegi kelib chiqish Paris. İmam G'azzaliyning yozgan kitoblarini bayon qilib o'tib olimlar. İmam G'azzaliyning umriga chaqsak shu kitoblarni har kuni 4 bet kitob yozgan ekan dedi. Mana musho Allah Taala öz bendelerinden xalığan adamlarga berdigan ömür bereketi. Bu adamning nurg'un kitoblari chet el tillariga tarjim qilingan. Masalan, hozir shu German feylasufi Yevropaning emas, mushular bo'lib Descartes, mush adamning kitoblarini o'qigan. Descartesning feylasuf bo'lishida eng zo'r tuhfa qo'shgan kishi kim o? İmam G'azzali. İmam G'azzalining asarlari. Mana bu yerda biz G'azzalininki bir qism asarlarini tanishtirib o'tamiz qisqagina. Al-Vasit, Al-Basit, Al-Vajiz, Xulosa nomli kitoblari bu fiqhiy sohada yozilgan. Buning nurg'un sharhlari bor. Hozircha bu kitoblar shu o'rta sharqda, arab dunyosida maktablarda, kutubxonalarda sotiladi. Bu adamın Menhul, Şifaul Galil, Tehzibul Usul, El-Mustasfa min ilmil usul, İhya Ulumuddin, Minhacul Abidin, El-Munqiz minel Zalal, Tahafutul Felasife, Bidayetul Hidaye adırmış kitap. Maksudul Esna, Er-Raddu alel Batiniye qatarlı kitapları. Bu kitaplarımın ait meşhur. Bu kitabın içinde en meşhuri El-Menhul, İslam dünyasında adırıq ders kılındı. El-Mustasfa min ilmil usul diyen kitabı. Bu adamın Saudi'deki bütün şu camilerde, üniversitelerde, şerifellerde G'azzalining Mustasfa kitabı merkezi nokta şekilde usul fıkhıda ötüldü. Yani Mustasfa'nın özü emas. Mustasfa'nınki bir şerisi var. İbn Qudami'ninki yazıp çıkan. Ravzatun Nazir deydigan. Mustasfa'ni şu öz ayni şeriligen. Muş kitap. Onundan başka yazgan kitaplarımın ayeti köp bu adamınki. G'azzalininki hozir menda 20 parchaga yaqin, 15 parchadan ortiq kitobi bor ekan. Bu kitoblar asosan shu holda. Har xil degandek. Ham İmam G'azzalining kamtarligiga kelsak, İmam G'azzali rahmatullohi alayh shundoq bilimlik bo'lishiga, kitoblarining ko'pligiga qaramay ve özünün şu ilimlerinin başkalarına menfaatlik buluşu bilen birge nait kemter ötken adam. Bu nimege okşaydı ise burunki neticelik Rabbani alimlarının hisseti bu. Kemterlik degen. Bula mevlik derek okşaydı. Mevs okşugan sıra, mevs köpeygen sıra bu nait iyilidi bula. Adaymaydı. İbn Sem'ani degan adam G'azzalining kitoblarida o'qidim dedi. Yo'q. İmam G'azzali rahmetullah alayh Ebu Hamid Ahmed ibn Salame degan mevsillik bir odamga yozgan xatida mundaq degan Qur'onni uchratgandim. Belki bu adam G'azzali xat yozgan bo'lishi mumkin, men bir vazn nasihat qilib qo'ysadi. Mundaq debdi. G'azzalining o'zining gapi. Vazn-nasihat masalasiga kelsak, men o'zimni buningga loyiq ko'rmayman. Vazn-nasihat degan
bir nisabning zakitidir dedi. Yani bir adamning mol dunyosi ma'lum bir o'lchamga yetgan vaqtida anda zakat ariydi, ya'ni boylik maqomiga yetgan vaqtida. Yani va'z nasihat qilishga men to'shmayman deydi. Nisabi yo'q adam qanda boshqalarga zakat ariya olsin? Kimi yo'q adam qandaqmi boshqalarning avirtini yapa olsin? Bir yog'och bilan soya egri bugri bo'lgan vaqtida qandaqmi tuz bir-biriga barobar mos kelalisin deydi. Demak, bo'g'ini men o'zim bu vaziyatga loyiq emasman, o'zim bir ojiz bir bandaman deyapti. Hozir bizningki bu Uyg'ur xalqida umumyuzlik bir ig'ir kasal, bunda nasihat shunaslik kasali bor. Boshqalarga bak nasihat qilgisi kelib ketadigan. To'g'ri, nasihat qilsak bo'ladi. Ammo o'zimizning doirasiga adamlar qilish kerak bu nasihatni. Balamizga qilsak bo'ldi, oilamizga qilsak bo'ldi. O'zimizniki ma qo'saqlik o'ma chiqarta, ma qalbimizga iymoniy tuyg'u qarta qilsak bo'ldi. Muhimi shu nasihatni samimiy bo'lish muhim masala. Samimiy bo'lish muhim masala. Otqachilik qilish, shuhratparastlik qilish, manmanlik qilish, bilimdonlik bo'lish, mana bu nasihat qiladigan odamlarda ko'p ko'riladigan psixiklik ojizliklar. Mana mush nuqtaga diqqat qila olgan ahvol ostida mushu o'tganlardan, davollardan o'zi yengilgan vaqtida qilsak bo'ldi nasihatni. Buni ustozlar unda bek oldiran emas bu jihatda. Xotima G'azalining ham tarjimalashini bilan tugaydigan bo'ldi. Bütün ko'pchilik tarixchilar, ulamolar G'azalining bir imom, yani bir dahi ekanligiga hammalar ittifoq. Nurg'un go'zal sanolar, madhiyalar bu odamni madhiyalab keldi tarixda. Bu odamning mayli dushmani bo'lsin, bu odamga qarshi fikrda qoldiganlar bo'lsin yoki do'stlar bo'lsin, hammalar bu odamning bir ilg'or, büyük bir kamalat egisi ekanligiga shohid. O'z davridagi ulamolarmi bu odamning ilmlik, fazilatli odam ekanligiga shohid bo'lgan. İnsan ko'zi o odamdek bayon quvvati yuqori, o odamdek logik kuchli, o odamdek zeki, o odamdek tabiati mijozi noiti pokiz odamni ko'rib boqmagan. Bu odam o'z zamonisiniki jiroqni ko'radigan bir ko'zi. Tang tushlarining shu vaqtdagi yagona bir yutki. Shu paytlardan bu odamningki nom shuhrati dunyoga taralgan. Hammaylar bu odamning dars o'qitish uslubiga, munozara holatlariga qiziqqan, hayron qolgan. Burun Xurasan imomi bo'lsa, keyin Iroqning imomi, dunyoning imomiga aylangan, dahisiga aylangan. Hijriya 5-asrdagi mujaddid, mujtahiddir. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Allah mush ummatga her 100 yılning beshida mush dinni yangilaydigan, ya isloh qiladigan bir odamlarni avatidi degan. Mana mushi 5-asrning islohotchisi deyishki bo'ldi. Bu islohotchilar her bir davlatda, her bir millatda, her bir dunyoda yuz berdi. Mesela bizning millatimiz işte islohotchilar her davrda o'tgan. Millat tavalligi bo'yicha. Ammo ummat tavalligi bo'yicha aytilgan mutlaq mujaddid mana G'azzali. 1-yüzyılda Ömer ibn Abdülaziz, 2-yüzyılda İmam Şafi, 3-yüzyılda Ebul Hasan Eş'ari yoki İbn Saric, 4-yüzyılda İmam el-Espirani, 5-yüzyılda İmam G'azzalidir. Mana dunyoning islohotchilari, hamma mujadditlari mana shu davrda. İmam Suyuti rahmetullohi alayh gap qilib, bu odamning mujaddid islohotchi ekanligida hech shak shubha yo'q degan. İmam G'azzali rahmetullohi alayh o'zining bu qutlug' umr bo'yi hamisha ilm taqtidigan bir mash'al. Fatvo berib, ilm o'gitib, kitob yezib, boshqalarni to'g'ri yo'lga yetaklab, ozg'un firqalar
bid'atchilarga qarshi hayat bilan mashg'ul bo'lgan. Bu odamningki oxiri o'lib ketgan payti Hijriya 505-yili Jumadil oxir oyining 14-kuni Dushanbe To's shahrida tug'ilgan yurtida o'lib ketgan. G'azalininki o'lib ketganligi haqida oxirida Sahih Buxoriyni o'qiyotgan paytda Sahih Buxoriyni o'ziniki maydasiga qo'yib shundoq o'lib ketgan deyiladi. Alloh taolo mush kishiga rahmat qilsin. Alloh taolo darajasini, maqomini ustun qilsin. Bu odamninki dunyoda qo'shgan tuhfasini aytdi zo'r. Kitoblar hozir qadar odamninki yurkiga jig' tegadi. Ta'sirli ixlos bilan yozilgan kitoblari. Bu odamninki xatoliklarini Alloh taolo kechirib etsin. Bu odam bir mujtahid. Mujtahidninki xatolisi bo'ladi, to'g'risi bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam avval degan so'z bu. Xatolisi bir ajr, to'g'ri yasa ikki ajr degan. Mutlaq bunu biz payg'ambar ko'rmaymiz, ammo bu bir büyük bir allama ekanligida shak yo'q. Hozir qadar 1000 yildan beri taxminan İmam G'azzaliniki kitoblari dunyoda hamma o'yladi degandek bu odamning fikri bor. Mayli musulmon dunyosi bo'lsin, mayli g'ayri islom dunyosi bo'lsin, bu odamniki kitoblaridan foydalanib kelyotdi. Ey balam deydigan bir kitobi Amerikada nashr qilingan, Amerikada bisilgan. Cho'ng'ay Xorvatdagi universitetlarda. Bu kitobni vatanda Abdulahat Amir Qutluq tarjim qilib taqatgan. Ey balam degan kitobini. Men bu kitobni 2013-yil vatanga borgan vaqtimda men bir 300 parchadek ilib, men kishilarga taqatgandim buni. Avlod tarbiyasidan aytdi, yaxshi asar deyishga bo'ladi. Allah Taala İmam G'azaliga rahmat qilsin. Allah marhamat qilsin, darajasini ko'tarsin. Shundoq bir olim bo'lishi qarmay, hozir qadar İmam G'azalini kafir deydigan, bid'atchi deydigan fikrlarmi yo'q emas. Allah Taala İmam G'azaliga rahim, shafqat qilsin. Allah bu kishidan rozi bo'lsin. Allah bu kishini memnun, xushal qilsin. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ga, ail tavabatıga, sahabelerine Allah'ın rahmeti ve selam olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bütün dünyanın perverdigarı boğan Allah'a hamdü sanaları olsun. Bu tercümanını Hüseyin ibn Muhammed ibn Hadis Saqqaf degan adam Hicriye 1914-yili Jumadil oxiridagi 20-si yazgan. Allah'tan afu merhamet so'rayman debdi bu kishi. Demek Emre G'azalininki tercümanını biz bilan ahirlaştırdık. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Bugün İmam Ebu Hamid el-G'azzali rahmetullahi aleyhinin Bidayetul Hidaye namlı kitabımızda G'azzalininki biz tercümalini okuduk. Kitabın yazış mezmun dairesini okup çıktık. Bugün hem de İmam G'azzali'nin özünün şu yazgan kitabınınki baş terpini bugün başlayımız. G'azzali mundaq deydi: Bismillahirrahmanirrahim. Nəhayət şəfqətlik ve mehriban Allah'ınki ismi bilen başlayayım. Allah'ın için kalbimden medileyme dedi. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge aile tavabatlarga Peygamberimiz bilen hem nefes boğan şu sahabalarga durud ve salam yollayma. Hem de xulas kalam hem ilim izdeşki herismen Çin köңlüdün ilimge ixlas qilgan, ilim teşnalıqı davamlıq çanqap turvatqan bilimdan, yaki talibi okurmen dep bu bizge xitap qılıvatıdı bu zat. Eğer sen G'azali deydi,
Eğer sen ilim okuş arqılıq, ilim egelleş arqılıq, başqalarga göz qilish, faxrlanish, yoki başqalar bilan bahslashish, yoki tangtush, qurdosh, atrofingdagi savaqdishingdan yuqori turish, o'zingni namoyon qilish, yoki kishilarning mayilligini o'zingga tortish va yoki dünyanın arzimaz. Dünyani o'ylab yoki dünya yig'ish yoki mansab qo'g'lishish qatorliq mush tarafdan sen ilm o'rganmoqchi bo'lsang, sen undaqda diningni buzishga harakat qilayotgan birsan, o'zingni hiloq qilg'uchsan. Dünyani ahiretke tegishguchisan. Undaqda bunda demoqchi bo'lgani, sen bir ozg'unsan. Sening bu sodang ziyonkor. Oxiratda dinni setayotgan bu sodang ziyonkor. Bu tijorating barakatsiz. Sana bu ilim öğütüvatkan bu ustazın senin bir isyanınga, zulmünga yardım beriyotgan birsidir. Senin helakitin için o şerikdir. O adam nemege okşaydı degende bulançı kılıç satkan, şemşer satkan adamga okşaydı. Günah masiyetke kichikkina bir kelime bilen yardım bergen kişi mu şu günahga şerikdir. G'azali da bu adam bu gapni. Şuna Misrniki aynı vaqtlarda Misrning şu keyingi mamluklar şu o'lib ketgan Malik Faruqninki dati bovlarninki zamonlarida Misrda şu asker tanlash uchun nayt hamma jihatdan izlaydi ekanda. Şu ota-onasidan shularning oti bo'lsin, xiyonatkor chiqqanmi, chiqmaganmi, munofiq chiqqanmi, chiqmaganmi, zot esilzodi adamlarmi qandoq, mijoz qandoq degandek. Mushu jihatdan bek tanlaydi ekan. G'azali deydi, agar ilim o'qishdagi niyating, maqsad nishoning Alloh bilan sening orangdagi ayrim bir ixlos yoki sir bo'lsa, ilmda ma'lumot egallashdan bakrak hidoyatni ko'zlagan bo'lsang, sen bishoratlik bo'lgin. Malaikalar sana qanotlarini yaydigan, dengizdagi beliq jonliqlar sana davomli istig'for etadigan baxtli insonsan. Shuning uchun sen hammadan burun hidoyatni bilishing kerak. Hidoyat ilmning mevasidir. Undaqda hidoyatning boshlanish nuqtasi va oxirlanish nuqtasi bo'ladi. Onun zahiri ve batini, aşkara ve yoşurun tarafları oldu. Biz hidayetin ahirine çokum yetip barimiz deydikenimiz, hidayetin biz beşinin ait puxta egallishimiz gerek. Biz hidayetin içki taraflarını biz yaxshi tapimiz deydikenimiz, hidayetin taşqi ko'rinishini to'liq bilishimiz gerek. Undaqda men sana bu yerda hidayetin boshlanish taraflarini o'rgatib qo'yay. O'zingni bir tajriba qilib, chiniqtirib boqqin. Qalbingni shu hidoyat orqali sinab boqqin. Agar qalbing men da'vatgan bu hidoyatga moyil bo'la olsa, nafsing buningga o'zligidan moslasha olsa, qalbing buni qabul qila olsa, oxirgichilik sen ko'z tikib mansang bo'ladi. Ilim dengiziga, ma'lumot do'lqiniga cho'nqirlab chesang bo'ladi.
Eğer bu hidayetin kalbin ig'irlik his qilsa, mana ata degandek kechiktirma tashabbuslarda bo'lsa, amal qilishga nisbatan so'ralma o'rin bo'lsa, unda sen bilib qo'y, sening bu ilm o'rganish bo'lgan bu intilishing yomonlikqa buyurg'ichi nafsdir. Shu tarafdan bo'layotdi. Şeytan alayhi la'nat bo'lgan bir bo'ysunish bu qalbingdagi nafsoniki. Undaqda o'zining mag'rur og'amchisi bilan seni bog'layapti. Axir bu hilmikiri bilan seni halokat azgılık söylep ekirdi. Bundaq nefsinin məqsidi nima o? Görünüşdə yaxşılıqda qılğan bilan sana yamanlıqni avundırış. Dünyada iş hareketleri ularga ziyan elip gelgen halaket girdavıga yoki halaket boğucu kişilerin koşunuğu seni koşu ötüş bu nefs. Əməliyyatda ular biz yaxşı qılıb o'tmayız deb o'ylagan. Axirda bularmı helak bo'lgan. Bunda vaqtlarda sana şeytan ilimning fazilati, ulamolarning dardis qatorliq bayonlarni qalbingga soladi. Bu vaqtdagi hadislar, oyatlar, aqliy so'zlarni beshingga keltirdi. Hatto seni Peygamber aleyhissalatu vesselam'ның tövendeki sözüden mahrum koydu. Peygamberimiz ne mi degan? Bir adam ilim okup, bu adamın ilimi, bu adamın hidayetini avunduranmasa, bu adam bağan sıra Allah'tan yaraklaşıdı o. Degan. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam kıyamet günü Allah'ın azabıga düçar bulunduğun, en dehşetlik azapga düçar bulunduğun adam ilmi bilen Allah payda menfaat ata qılmagan alim degan. Yani onundan başka Peygamber aleyhissalatu vesselam men Isra keçisi asmanga çıktım. Bu keçide bir kısım kişilerini gördüm deydi Peygamberimiz. O kişilerin kalpukları otun boğan koyucu bilen kesilawatıdı. Ben onlardan sizler kim dep sordum. Onlar dedi ki biz yaxşılık buyuruydigan yo özümüz kılmaydigan kişilerden edik. Yamanlıktan çekleydik yo özümüz kılattık dedi. Allah hidayet kılsın hemimizne. Ey miskin biçare hazar kıl dedi. Halınga vay. Birer kıtım hayatida ilim öğrenmegen kişinin halığı mı vay? İlimge emel kılmagan alimnin halığı mı vay? Ondaqda bu nefsinin saxta hile teşvikatlarga, bu nefsinin bu mağrur arqınıga eslivanma. Saklan bunundan. Ben şerifside bundaq bir bayan keltiripti. Peygamber aleyhissalatu vesselam paydasız ilimden köp panah dilgen. Hatta Peygamber aleyhissalatu vesselam şundaq degan, kim bir ilimni öğrenip ulamalar bilan mücadele munazir qilish uchun yoki nadan avam xalqlarga ko'z qilish uchun yoki xalqning moyilligini o'ziga qo'zg'ash uchun ilm o'rgangan odam davzaxtim bir kishilik joy tayyorlasin degan Peygamber sallallohu alayhi vasallam. Estağfirullah. Allah Teala bu nefsimizden ki bu yamanlıkıdan, bu kesilden Allah bizi saklasın. Gazali bu yerde bir ibretlik sözü kıptı.
nadan odam o'rganmagan bo'lsa, buningga bir qitim holingga voy desakmi, olim o'z ilmi amal qilmagan vaqtida ming qitim voy deymiz. Demak, dunyoda bilish haqiqatan azob. Salaflarimiz shunday degan, bilmak azobdir deb. Demak, bilgandan keyin bu odamning qalbi azob to'shdi, vijdon azobi to'shdi. Nahaqchilikni ko'rganda bir azoblanadi. Amal qilinmagan vaqtidagi bir vijdon azobi bo'ladi. Demak, bilgan vaqtida haqiqiy insonning yurki shu vaqtida azobni his qila oladi. Ammo vatanlarimizda shunday bir odamlarni biz ko'rgan kishimizda xalqlar bak diqqat e'tiboriga olib ketmaydigan, 5 vaqt namozning vaqti ne kelsa shu yerda o'stan bo'yi bo'lsa o'stan bo'yida o'qiydigan, 75 bo'lsa 75 da o'qiydigan, mayli bo'lsa masjiddan qolmaydigan. Ammo xalqlar bak diqqat e'tibor olmaydigan. Turmushini aytdi, bak oddiy sadda. Aytshi. 5 vaqt namozdan boshqa, yaxshilikdan boshqa falsafa bilmaydigan, quruq gaplarni bilmaydigan, nazariya bilmaydigan, ajiq ilm bilmaydigan, hayotini shu peti davom qilib o'tib ketadigan shunday odamlar bor. Faqat bularning yurkida g'oyibona tuyg'ular, xudo deydigan bir siymo yurkiga esilgan, chaplashgan bular. Biz ba'zida his qilgan vaqtimizda bunday kishilarni baxtli, saodatman tuyuldi. Chunki bularning qalbi faqat shu xudoga bo'lgan intilish bilan davomli yo'rg'on, azobni his qilmaydigan odamlar. Bilgin, Allah sana rahmet qilsin. Kishilar umuman ilib etgan vaqtida ilm talab qilgan odamlar, ilm o'rganuvchilar 3 turlik bo'ladi. Birinchi turkumdagi bir odamlar bor. Ilm o'rganishdagi bularniki maqsadi oxiratga bir oziq-tulik tayyorlash bu orqali. Allohning rizoligini faqat qiyomatni ham o'ylaydigan. Mush asosida ilm o'rganadigan odamlar bor. Bular kim o degan vaqtida haqiqiy ustuq qozongan nijatkorlar bular. Ikkinchi turkumdagi bir odamlar bor. Bularning ilm izlashdagi maqsadi dunyo hayotida ma'lum bir dunyoga erishish. Ilm orqali bunda mansab, mal dunyo, bir izzat qo'g'lishish. Nopos tiklash. Ammo lekin mushu avvalni bu bilib turdi, qalbidagi mush xasislikni biladi bu. Qalbida mush nachar avvalni davomli his qilib tura oladi. Bu eng xatarlik bu. Eng xatarlik adam bu. Ba'zan xabarlarda, yani asarlarda deyilishicha, ilm amaldan xoli bo'lgan vaqtida bu ilm tug'mas ilm deymiz. Ammo amal ilmdan xoli bo'lganda bu amalni kesal amal deymiz. Endi mush ikkinchi turkumdagi adam agar tövbe qilishdan burun bu o'lib ketib qolsa, buning holi xatar. Bak xatar. Bu Allah'ның ixtiyoriga bog'liq buning ishi. Buning oxiratdagi to'limi xatarlik. Agar bu ajal kelishdan burun tövbe qilish fursatiga erisha olsa, ilmga amalni qo'sha olsa, o'zining burunqi nuqsonlarini qaytadan tiklab topa olsa, bunu yana nijatkorlar qatoriga sepiga qo'shila oladi. Chunki gunohdan tövbe qilgan inson gunohi yo'q insonga o'xshaydi. Ammo ilm egallashda 3-chi turkumdagi odamlar bor. Bular eng xatarligi. Şeytan shillisiga minib olgan. Bu ilm egallashdiki buning nishoni
mal dünya köpeytiş, mensep taması bilen faxrlanish, özünün ägeş güçlerinin köplükinden huzurlanish. En xatarlik avvala. Özünün bu ilmi bilen her qandaq bir yer bolsa, dünya tamasını işqa oshirish uchun kirpa qildi. Ameliyatda o qalbida davomli o'ylaydigan nima? Allohning huzurida mening bir kichik o'rnim bor. Chunki bu o'zi bir ulamolar qatoridan sanaydi emasmi? Ulamolarning rasmiy shakllarida kiyinib olgan. Ulamolar so'zni so'zlaydigan. Ameliyatda uning ichi va tishi dunyoga bo'lgan noyat ochko'z tamosi bilan to'lgan. Bu yerdagi dunyo mal dunyo emas. Mansab qo'g'lishish, boshliqlikni qo'g'lishish. Uningdan boshqa shu orqali o'zing e'tiborini tiklash orqali mal dunyo qo'g'lishish. Xatarlik bu. Buna xatarlik, helakat girdobidagi odamlar. Buna aytdim, ozg'un ahmaq bu. Bunun tövbe qilmaqi to'limi tas. Chunki bunun xatoligi o'zini bu yaxshi qilyaptimi deb o'ylaydi. Amaliyotda Allohning tövandagi so'zidan bu g'ofil davomliq. Allah Taala Qur'oni Karimda bunday deydi: "Ey müminler, sizlar nima uchun qilmaydigan ishni qilamiz deysizlar? Ya'ni amalda sizlar qilmaydigan yaxshi ishlarni nima uchun og'zingizda qilamiz deysizlar? Sizlarning qilmaydigan ishni qilamiz deyishinglar Allohning huzurida eng o'chkiriladigan, Alloh g'azab qiladigan ishdir." deb shunday degan. Mana bu kishi Payg'ambar alayhisolatu vassalam hadisda sifatlagan sifatdagi kishilardan bo'lib, Payg'ambar alayhisolatu vassalam shunday deydi: "Men sizlarga dajjal emas, ammo dajjaldan baxatarlik qo'rqadigan tipdagi odamlar bor." degan ekan, Rasulullohdan sahobalar so'rabdi: "Ya Rasululloh, ular kimlardir?" deganda Payg'ambar alayhisolam ularni ulamo usul degan. Ular qilmishi nachar ulamolardir degan. O'zini yaxshi deb o'ylaydigan, amaliyotda yomon, qalbi noat, kasal, qalbi buzuq, dili buzuq ulamolardir degan. Odamning tashqi a'zoda qilgan gunohlarini ma'lum darajada masalan tövbe qilishi mumkin. Alloh taolo şu tövbesini qabul qilsa, tövbe qilishga Alloh fursat bersa. Ammo qalbida o'zini men faqat yaxshi deb o'ylab olgan kishilarga nisbatan albatta vaqtda bu nihoyat xatarlik avval. Chunki buning qalbi butun a'zolarini boshqurdi. Men yaxshi qilyapman deb yomon tarafnimi, yaxshi tarafdan o'ylaydi. O'zidan qalbida manmanlik, mamandonlik, o'zi namoyon qilish, o'zi ko'rsatish tarafdorlari bor kishilar bo'libmi, ulamolar bu nihoyat bu kishigimi va atrofdagimi nihoyat xatarlik. Bu ijtimoiy gunoh, shaxsiy gunoh emas, bu ijtimoiy gunoh. Amaliyotda azaldan tortib dajjalning butun g'oyasi nima? Xalqni ozdirish, insonni ozdirish. Bu tipdagi ulamolar tili orqali dunyoning kishilarni sovutib to'sib to'simi amaliyotda o'zining qilmishlari holati shu dunyo tarafga so'rab keladi. Chunki insonning so'zidan odamga ta'sir qildig'ini odamning harakat tili. Kishilarning mijozi azaldan bir odamning so'ziga ergashgandan bakrak qilmishiga ergashishni yaxshi ko'rdi. Mijozi shu bekib ketgan.
Ondaqda bu azgın özün qilmishlar orqali, söz orqali isloh qilgandan bakrak harakat orqali azdurdi. Kishilar faqat dunyo tamosi qilgan vaqtida mush ulamolarning dunyoga bo'lgan berilib ketishi orqali dunyoga berilib ketadi. Undaqda buning ilmi Allah'ın bendelerini günahı söylep ekirdiğine sebep bulup kaldı. Bunun bu nadan, ahmak nefsi aşını köstüp koydu. Hakkı aşına ümit kıldırıp koydu. Hatta bunun bu nadan kalbi Allah bana yaxşılık kılıdı. Allah bana savap verdi. Dep tıkmış, ümitli buludu. Bunun bu naçar, yaman nefsi özünü nurgulluğun halayıqtın, etrafdaki kişilerden özünü yaxşı göstürdü. Yaxşı dediğin xiyalda elle itidi bunu deydi. Şunun için ey okurman talip, ilim izlengüçi, sen üç türlü kişiler içinde birinci tipdeki adamlardan boğun. İkinci tipdeki adamlardan bo'lishdan saqlanğın. Mana qiliman, on qiliman deb tövbüdün burun ölüp ketken, halakatga duchor bo'lgan nurg'un insonlar bor. Hazar qil. Bo'lapmi üçüncü tipdeki adamlardan bo'lib qolma. Sen hila ko'p ketsanki, sening nijotligingni umid qilib bo'lmaydi. Senin halının yaxşı olap ketkini his qilib bo'lmaydi. Onda sen deysen, bu hidoyatning muqaddimasi, bosqichi, bosh nuqtasi qayerdadir? Men o'zim shu yerda bir chiniqtirib baqay deyishing mumkin. Onda bilib qo'y. Hidoyatning muqaddimasi beshi taqvolik. Tashqi taqvolik. Onun nihayeti ichki batini taqvolik. Ahirgi natija taqvodorlar uchun. Hidoyat ahirda yani şu taqvodor sahibleri uchun bo'ladi. Taqvolik desak, nima deb qolma? Bu Allohning amriga bo'ysunish, cheklimlardan yenish degan gap. Qisqartib bilib aytgan vaqtida. Undaqda bu taqvolikmi İki kısım, iki türlük bo'ladi. Men sana taqvolikni qisqa qilib, tashqi taqvolikni ikki qismga qilib sana men ko'rsatib qo'yay. Birinchi qismi tashqi taqvolikninki, birinchi qismi toat, ibodat qismi. Undaqda biz taqvolikninki birinchi bosqichi bo'lgan toatga keldik. Biz bunu keyingi dersde to'xtalib o'tamiz. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Ebu Hamid el-Ghazali rahmetullahi aleyhinin Bidayetul Hidayah, yani Hidayet'in mukaddimisi, yani Hidayet kullanmışı namlı kitabıda biz bugün Ghazali'nin şu takvalık iki kısmı bölündü. Biri zahiri takvalık, biri batini takvalık. Ondaqda zahiri takvalıkni ondaqda iki türlük buldu degan. Birincisi zahiri takvalıkның birinci türü bölümü taat ibadet to'g'risida. Bu adam o'qir ballarga xitob qilib bundaq deydi: bilib qo'ygin, Allohning buyruqlari farz va nafla sünnetlerden terkip tapkan. Farz demek mal dünyanın meblağı, desmayisi demektir. Bu arkalık insan nicatlıkka erişidir. Nafla degen nima desen o bir payda deb o'ylasan bo'ldi. Bu arkalık derecesi götürüldü. Peygamber aleyhissalatu vesselam şundaq degen. Allah subhanahu ve taala mundaq deydi peygamberimiz. Bendemдің маңа әң yaqinlashayotgan vaqti farz amallarni
ibodatni qilayotgan vaqtidir. Ya'ni farz amal orqali eng yaxshi menga yaqinlashyapti deydi. Xudo deydi bu gapni. Bendem hamisha mushta yaqinlash orqali nafl ibodatlar bilan yaqinlashib qishimga kelaversa, men uni yaxshi ko'raman. Men bendemni yaxshi ko'rgan vaqtimda anglaydigan qulqi bo'laman, ko'radigan ko'zi bo'laman, so'zlaydigan tili bo'laman, tutadigan qo'li bo'laman, mangadigan puti bo'laman. Bu hamda Allohniki bandalarga xitob qilib da'vatgan so'zi, va'dasi. Demak, undaqda banda Alloh bilan har vaqt, har lahza Alloh bilan birga bo'lsa, Alloh bu odam bilan har vaqt birga bo'ladi degan bo'ladi. Undaqda bizning turli ishlardagi muvaffaqiyatimiz, tildagi muvaffaqiyatimiz, so'z muvaffaqiyatimiz yoki qadam bosqa vaqtidagi muvaffaqiyatimiz, buning hammasi nima degan vaqtida biz Xudoning bizga bir berayotgan bir inomi yoki Xudoning biz bilan birga bo'lg'ini deyishga bo'ldi. Hamda musulmonning yoki insonning Allohning buyrug'ini ijro qilishga faqat tuvandikidek bir holatlarni hozirlagan bo'lish kerak. U bo'lsa-mu kechar kunduz har lahza, har vaqtlaringda qalbingni, a'zolaringni nazorat qilib ko'z tutib turishing kerakdir. Mushta bo'lalgan vaqtingda sen Allohning buyrug'ini ijro qiladigan bir visolga yetalaysan. Şunu onu esingdan chiqarma. Allah her vaqt senin kalbinin sırlarını bilib turg'uchidir. Senin ichki ve tashqi aletlerini ve tuyg'ularingni ko'rib turg'uchidir. Senin her bir qadamingni, her minutda senin xiyollaringni bilib turg'uchidir. Hatta senin kichik hareketleringdan tortib ta yurkaning so'qishlarigacha hammani bilib turg'uchidir. Sen meyli xilvat joylarda bo'l, meyli odamlar orasida bo'l, sen davomli Xudoning nazari ostida. Chunki bu dunyoda har qaysi o'rinlarda Xudoning mulk doirasidagi hamma joyda qandaq bir narsalarning medirligini bo'ladigan osmon zaminning bu qahrlik parvardigori ko'rib turg'uchidir. Shuning uchun ey bichora, sen ham adablik bo'lmasang bo'lmaydi, adablik bo'l. Allohning huzurida mayli ishingdan, mayli teshingdan Xudo bilan adablik muomala qil. Xuddi nimaga o'xshash? Bichora ojiz qulning zolim xo'jayinning oldida o'z ingrab turib bichorligini bildirgandek nayt adablik bo'g'in deydi. Seni bu ulug' Allohing seni cheklagan o'rinda ko'rib qolmasin. Seni buyurgan buyruq o'rinlarda seni topolmay qolmasin. Demak, sen bu visolga yetishing uchun vaqtlaringni tartibga solishing kerak. Atgandan kechgacha bo'lgan ibodat bosqichlarini radga solishing kerak. Undaqda sana Allohning buyruqlaridan deb qaralgan bir qancha buyruqlarni yoki bir qancha amal ibodatlarni huzuringga tashlaymi, buningga quloq sol. Bu sen shu uyqangdan uyg'ongandan tortib ta yana qayta uxlaganga qadar bo'lgan orliqni qiladigan bir qism Allohning buyruqlarini huzuringga sunmoqchiman. Kitobning ostida sharhisida bir hadisni keltiribdi. Bunda Payg'ambar alayhisolatu vasallam
musulmon odam kunduzni 4 vaqtga bo'lash kerak debdi. Shu 4 vaqtning birida Parvardigori bilan Xudo bilan munojat qiladigan bir vaqti bo'lsin. Yana birisi o'zidan hisob oladigan vaqti bo'lsin. Yana birisi ulamolarning huzuriga kelib, ular bilan hamsuhbat bo'ladigan, o'zaro ulardan ta'lim tarbiya oladigan, ya'ni ilm o'rganadigan holatlar bo'lsin. Yana biri turli go'zal noz ne'matlardan, huzur halovatdan o'zing nafsini bir oz cheklab yig'adigan vaqti bo'lsin deb bundaq bir so'z ta'kidlanibdi. Buni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dedi deb bayon qilibdi. Allohu a'lam. Buniki biraz haqiqatan Rasulullah'niki hadismi buni sahihlik yoki zaiflik nuqtasida men iznib bakmadım. Biroq bu so'z ostidagi so'z odamniki aqliga nihoyatda muvofiq holatda, fitratiga, tabiatiga nihoyat mos holatdagi so'z ekan, asar ekan. Ibn G'azzali rahmatullohi alayh biz shu kundalik turmushda birinchi qatim qiladigan ish hamda zohiriy taqvolik yetish uchun tuvandagi bo'limni abzasini o'ttirib qo'yibdi. Uyqudan uyg'ongan vaqtida inson qilish tegishli ishlar. Sen uyqudan uyg'ongan vaqtingda imkon bor tong yorishdan bir oz burun uyg'onishga tirishqin. Tunji qatim qildigan ishing qalbingda va tilingda Allohning zikri bo'lsin dedi. Bu vaqtida mundaq degin. Meni o'lgandan keyin tirildigan Allohga hamd sanolar bo'lsin. O Allah tarafga hamma insonlar qaytadi emasmi? Biz tong atqizdik. Bütün podshohlik Allohningdir. Kattalik, buyuklik, mahkimlik, sultonlik Allohningdir. İzzet ve kudretmi Allohningdir degin. Ve shundaqla biz İslam tabiati, fitrati asosida ixlos kelimesi üstüde tong atqizibdik. Peygamberimizin dini, dadimiz İbrahim'nin millet dini yolunda tong atqizibdik. Bura ravişdagi musulmon edi, mushrik emas dedi. Ey Allah, yana uyquda uyg'ongan deydigan gaplar. Ey Allah, biz sen bilen tong atqizdik, sen bilen kech qilamiz. Sen bilen yaşaymiz, sen bilen ölümüz, sen tarafga qaytimiz. Ey Allah, yana deydigan dualara uyquda uyg'ongan vaqt desin demekçi. Ey Allah, biz sendin bizim mushu kunimizni yaxshilik bir kun qilib berishingni so'raymiz. Bu kunda bir odamga azob berib qo'yashdin yoki musulmonga bir yomonlik qilib qo'yishimizdan panoh tilaymiz. Yoki boshqalarning bizga yomonlik qilib qo'yishidan ham panoh tilaymiz. Biz mushu kunda mush kunning barkatlik yaxshi bo'lishini tilaymiz. Mush kundagi hamma narsaning yaxshi bo'lishini so'raymiz Allohim. Sen bilan mushu kunning va mushu kundagi bo'layotgan narsalarning yomonligidan panoh tilaymiz degin dedi. Bu kitobning ostida ba'zi iboratlarni yani beribdi, ya'ni ba'zi nusxalarda mundaq duolarni kelgan deb. Onu bilib chiqaylik. Hamda odam uyqudan uyg'ongan vaqtida mundaq deyishi mustahab debdi. Bana jinimni men qaytirib bergan, tinimni sog' qilgan, meni qaytadan zikr qilishga fursat bergan Allohga hamdlar bo'lsin. Bu yakki yegane Allah'ның şerik yoktur. Padişahlık Allah'nındır. Bu mutlak hamdü sana Allah üçündür. O Allah her nersige kadirdir. Uykunu, uygağılıkını şu Allah yaratkandır. Bu Allah'a hamdü sanalar bolsun. Meni hatırcam, salamet yaratkan. Yani kaytidin bana bir güç bergen Allah'a hamdü sanalar bolsun. O Allah ölükni tirildireleydi deb guvalık birimin. O Allah her nersige kadirdir.
Senden başka ilah yoktur ey Allah'ım. Eyip noksandan sen paksen. Ey Allah, günahlarım üçün istiğfar etimen. Senden merhamet sorayman Allah'ım. Ey Allah, benim ilmimni ziyade kıygın, aşırıp bəgin. Hidayetke eriştirgenden keyin meni yana azdurmagın. Öz nazlingdan, huzurundan bizge bir merhamet bəxşen kıygın, nisp eyligin Allah'ım. Sen bir vahhabsen. Yani sen hakiki bir bəxşende kıygıçsan. Degen boldu. Bu dualarniki bazıları sünnet kelgen dualar. Bazılarını Gazali öz tarafından koşkan dualar. Yani insan müstə davamlıq Allah'dan müstə tileydiğen bolsun dep. Demek sünnet kelgen dualar bir yerde sünnet yolluk buludu. Sünnet kelmegen dualarını bilip okusak bu Xuda bilen bizden ayrım münacatımız buldu. Emdi sen muş dualarını kıp bulduğunda emdi kimini keygen vaxtında kiyim kiyiş arkalık Allah'ın buyruğuna boysunuşunu niyet kıl. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de evret yepişini buyurgan. Bu kiyim kiyişini mi niyet arkalık ibadet aylandır demekçi. Yani evret yepiş ki Allah Teala buyurgan bu buyruğuna boysunuş niyeti de bol. Senin kiyim kiyiştin maksidin başka halayıkları küz kılış bulmuşsun. Üzerine başkalarının huzurda dağmazlık kıldığın bunda xəsis niyetli bop qalmağın. Emde halağı kirişdeki edep qaydı yosulla bunu bizge sunmaqçı Gazali. Sen emde halağı kirmekçi bolsan, yoki suxanaga kirmekçi bolsan, ayetini rava qilish üçün sol putungni ilip kirgin. Chiqqan vaqtında o'ng putungni ağın. Allah'ın ismi va nasini bille ilip kirme. Yoki peygamberinin ismi va nasini ilip kirme. Sen yalang'ochda kirme dedi. Endi yalang'ochda kirmeslik meselesi bu sünnette ta'kidlangan mesele emas. Biroq bir qism ulamolar buni sunnat deb qaragan ekan faqihlar. Buningga masalan tayangan bir qism zaifroq hadislar bo'lishi mumkin. Hamda ulamolar lekin buniki bugungi kundagi yangi zamon tibbiy tadqiqot nuqtasida ilib etgan vaqtida biz yalang'ochda hammom qo'yadi, u birni chigan vaqtida bu choch tushib ketadigan bir sebeplarniki biri mushu bo'lib qolishi mumkin debdi. Chunki bu choch yalang'ochda chigan vaqtida u birnidagi suxandagi bir qism shu hidrogen yoki doirsidagi gazlarga ta'sirga uchrab, masalan buni ammoniya nishadir deb atabdi. Buni shu hidrogen doirsidagi bir gaz deb qaragan. Mushunga duchor bo'lish ostida chochni keltirib chiqarishi mumkin debdi. Bu yangi tibobat ilmidagi tadqiqotgan. Ammo G'azalining nazarida o'z davridagi yalang'ochda kirishga bo'lmaydi deb qaragan ulamolar unutqoqlik, ana sesiq puroqlar, shu chochqa yepishib oladigan avollar bo'ladi. Unutqoqlik, jin chaplashib oladigan mushta avollarmi mushundan kelib chiqadi deb qaragan. Chunki hamdalaqa yo'shirin ko'zi ko'rinmaydigan mikroblar bor birni chigandikin. Bu chochqa olishida yoki yepishida mushundan maynachilikdan jin chaplishi mumkin deb qaragan. Qolgani vallohu a'lam. Endi sen suxanaga kirgan vaqtingda Allohning ismi bilan boshlaymi? Allah bilan nejis past shaytonning yomonligidan va shu shaytondan panoh tilaymi? Allah'ın huzuridan qo'g'langan bu noahlidan panoh tilaymi degan dedi. Endi xaladin o'birnedin chiqqan vaqtida g'ufronak sening mag'firating tilaymi, gunohimni kechirgin ey Allohim. Mendan mush ziyonliq narsalarni ketkizib etgan, menga foydali ozuqliq bo'lgan narsalarni badanimda qoldirib qo'ygan
Allah'a hamd sanalar bolsun degin deydi. Bu adam yani bir kısım edep kaidelerni depti. Yani sen hacetine kiriştin burun çamını tayyorlab qo'y deydi. U davrlarda çam bilan tozlaydi hamda. Hadislarda shunday kelgan. Lekin bu bugungi kunda bu tozliq buyumlari mesela qog'oz deganga o'xshash. Endi sen hacetini ravo qilayotgan o'rinda holada suvla istinja qilma. Süydükni 3 qitim nayati siqib, injiqlab, haydegin deydi. Qo'lan bilan siqib chiqa deydi. Süydükning oxirgi pallisini demoqchi. Agar sen dalida odam yo'q yerda bo'lib qolgan vaqtingda xalqlarning ko'zdan yiroq bo'l. İmkon bo'lsa bir narsa yo'ginib ol yoki dalda bo'lib ol. Hacetga o'ltirishdan burun avratingni ichib olma deydi. Quyoshga, oyga oldingni qilma, keyningni qilma. Qibligimi oldingni qilma, keyningni qilma. Xalqlarning gap qiladigan so'rovlariga ta'rat etib qo'yma. Yoki ularning soydaydigan daraxt soylariga, soydab o'tirgan yerlarga ta'rat qilib qo'yma. Akmaydigan suğa siyip koyma. Mevlik daraxt ostig'imi ta'rat qilma. Kamağı ta'rat qilma dedi. Yani kamağı ta'rat qilsa u yerda hasharotli bo'lishi mumkin yoki yugurib chiqib insonga ziyon berib qo'yishi mumkin yoki o'sini buzib o'tishi mumkin degandek. Ham shundoqla qattiq yegimi ta'rat qilmag'in. Şamallık orungumu ta'rat qilma dedi. Nemişqa sebebi sana su çaçırıp yani suyduk çaçırıp getishi mumkin. Ta'ratga o'tlagan vaqtingda sol putunga yo'llanib o'ltag'in. O'rtirib suyma. İmkon bo'lmagan zarur paytlar buning sirtida. Sen istinja qilgan vaqtingda taşını mı işletkin, suyunu mu işletkin? Yani avval taşını işlet, andın su bilan yuv deydi. Eğer navada su bilan taşını tanlash to'g'ri kelib qolsa, su yaxshiroq bo'ladi. Eğer sen taş bilan istinja qilsan bo'ldi, taş bilan cham bilan tozalasan bo'ldi desen, undaqda sen pokiz, quruq, uchtal chamni ishlatgin. Nijaset o'rinlarini tozalab, shu nijaset boshqa yerga tarab ketmaydigan shaklda tozalag'in deydi. Shundaqla jinsiy a'zoyingni chammining quruq uch yeriga bir chammini 3 qitim tekkizib, yo'llikni yo'qotgin demoqchi. Agar 3 chammi bilan tozalanmagan vaqtida 5, bo'lmasa 7 bo'lmasa ta tozalang'ichilik cham ishlatsan bo'ladi, lekin taq ishlatgan deydi. Ve ki taq ishlatish bu mustahab, sunnat. Ama bu yani tozalash vacib. Tozalash vacib. Sen sol qo'ling bilan istinja qilgin dedi. Avval istinja qilgan vaqtingda ama shu suv bilan avval oldi tarafni boshlab, agar sen chammi bilan istinja qilmoqchi bo'lsang, keyinni boshla. Chammini o'ng qo'lingda tut. Chammini tashlatishdan burun uning qarab qo'y, qarab baq. Demak, u chammi shu toziyalg'idekmi, emasmi deganimda ko'zitib baq demoqchi, yani qarab baq demoqchi. Bilgin. Hamda hem chammini hem suvni ishlatgan yaxshi istinjada. Agar birini qilay desang, bayam deganimizdek su yaxshi. Endi istinjani qilib bo'lding. Bu vaqtida qo'pib, ey Alloh, qalbimni nifohdan, farjimni, ya'ni jinsiy a'zoyimni demoqchi. Buzuq ishlardan saqlag'in. Ondan qo'lingni yerga, to'piga yoki bir tomga, bir bulib deb
sürkü deb andan uni juvg'in deydi. G'azzaliniki shu tahoratga aloqador va undan keyin keladigan turli ibodatlar va yoki qilmish harakatlarga munosabat adab axloq qoidalarini biz keyingi darsda to'xtalaylik. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Abi Hamid el-Ghazali rahmetullahi aleyhinin Bidayetul Hidayeh, yani Hidayet'in mukaddimesi namlı kitabıda biz bugün taharet münasebetlik edep kaidi usullarda toxtulup ötümüz. Çünkü bu adam dersinki 5'ida takvalıkını bir neçe noktadan bölüp çıkan. Batini takvalık ve zahiri takvalık deb. Biz hazır zahiri takvalık tarafını ketavatımız. Zahiri takvalık mı ikkiga bölüngen. Biz zahiri takvalıknınki xas ibadet bölümüde. Ondaqda bugün taharet ilişki edep kaideler hakkında bu adam mundaq deydi. Sen istinja qilib bo'lgan vaqtingda misvakni tashlab qo'yma. Misvak qilishni unutma. Çünkü bu ig'izni pok qiladi, Xudoni xursand qiladi, shaytonga bir hujum bo'ladi bu degan. Misvak bilan o'qilgan namoz, misvaksiz o'qilgan namozdan yani 70 rakat namoz ortiq yoki 70 daraja ortiq degan. Ammaliki misvak to'g'riliq kelgan sahih hadislar bor, boshqa hadislarda. Men har vaqt, har namozda misvak qilishga buyuraydi. Lekin ummatimga bir mushaqqat kelib qolammi deb ensirayma degan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Sahih hadis bor bu to'g'riliq. Hatta ba'zi rivoyatlarda men farzulab qilishdan ensirab işte burumudan bo'lmasa buyuraydim degan mazmunlarda hadis bor. Ammo misvakning fazilati yaxshi. Masalan, hozirgi bugungi kunda tish pastasi, tish cho'tkasi ishlatiladi. Masalan, bu shuni o'rnini bosa oladi herhalde. Endi sen istinja qilib misvak qilib bo'lganingizda sen taharatga o'ltirib, qibliga oldini qilib o'ltirg'in dedi. Egizrak yerda o'ltir, suv chachirab ketmasin. Biz vatanlardimi burun do'nglikda yoki qijnoq tubida chaynakda taharat olibdi-da, cho'nglar ashta qilishib buyurdi. Chunki suv pastga eqib ketsin taharatning suvi deb. Sen bu holda dedi, mundaq degin dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey ulug' Parvardigor, meni shaytonning vasvaslaridan, shaytonning so'rovimizga hozir bo'lib qolishidan bizni saqlag'in ulug' Parvardigor. Ondan sen qo'lingni 3 qitim yuvat dedi. Duoni o'qib bo'lganingizda. Qo'lingni tangliga akirishdan burun. Burun bunda jo'g'isi va chaynakli yo'q hamda. Burun shu qo'lni teshida 3 qitim yuvitib, ikki qo'lni tangliga yoki dasqa chilaplam yuydigan gap hamda burungi vaqtlarda. Sen bu vaqtda mundaq degin. Ey Allohim, senden berkat ve nicatlık so'rayman ey Allohim. Sen bilen yamanlıqdan, şumlıqdan, halakettin panah tileyme degin. Andın sen niyetinde bitaretlikni yo'q qilish niyetini ve namaz o'qiymaymish taharat bilan deydigan bir niyetni qilg'in deydi. Demek bu niyet orqali her bir niyetga ecir berdi Allah subhanahu ve taala. Yani G'azzali her bir a'zoda, yug'anda her bir qilmishlarni Allohga bog'lab turib, mush orqali bir musulmonga savob keltirishni niyat qilyapti bu duolari, bu adab qoida usullar orqali. Sen yuzingni yuvishdan burun niyat qilmasang durust emas, yaxshi emas. Tartong da yaxshi bo'lmaydi, durust bo'lmaydi. Bizim Hanifi mezhepten başka mezheplerde bo'lapmi, Şafi'i mezhepte niyet taharatniki birinci şartı. Niyet qilmagan taharatni taharat qilgan. Emniyette şu taharatga o'xshash taharat olgan bo'lsa-mu, cho'qim niyat qilish kerak deb qaraydi. Ondan sen bir uchun suv elib, buning bilan 3 qitim og'zingni chaqa. Sen ro'zdar bo'lmagan ahvol ostida suvni qoniyinggacha g'arg'ar qilgin. Ondan mundaq degin. Ey Alloh, sening kitobingni o'qishga, seni ko'p zikr qilishga, dunyo va oxiratda
mustahkam kelime yani şahadet kelimesi de çın turuşqa yardım bergin ve meni sabit qadam mezmut qilgin degin. Andın yana bir uçum su elip bununla. Bununu 3 qitim qiq tazligin deydi. Bunundaki yo'llikni qiq tazlib etkin deydi. Bununu qaqqa vaqtında mundaq degin. Ey Allah, sen menden memnun bo'lgan, razı bo'lgan holatda jannatning hid puraqlari bilan meni huzurlantirgin, rohatlantirgin degin. An bununu qaqqa vaqtında ey Allah'im sen bilen davzahning sisiq puraqlardan, qiyomatning yaman holatlardan meni saqlag'in deb yoki men panoh tilayman deganda. Andın yüzünge çömüşlep su elip deydi. Sen yüzünü pişananın şu çaç üngen taraftan uzunluk cihette imkanın imkanın ahırgıçılık juğun. Kenlik cihette ma kulakçı juğun deydi. Suni tahzib o'ringacha yetkizgan deydi. Tahzib o'rin degan ayollar chechine manglaydan to'la qarib qo'li bilan ishorat qilib qaraydigan yani demakchi. İbaret ashta keltirilibdi. Yani ash manglayanning shu chach unga yerigacha su tekkiz son ula son appa demakchi. Yani quloqning beshidan shu yumshoq bosh tarafdan peshonning bulung tarafgacha, yani shu peshonning past tarafgacha yetkaz demakchi. Demek mademden meyada hüzün dairesini dep bir vatıdı meyada hüzün dairesini. Onun değil ki sune tük ünge orunba, tükçe orunba hüzde. Şu yer yetkizgin deydi. Bu hem de tük orun iki kaş, burot, andın kirpek, ondan başka bu İnekniki ama sakalniki tükünüge ama kulaktan yomuşuktu bir azrak çaç sangılat burulga yava. Man şu yan demekçi. Bu demek mi şu kulakniki etrafındaki cayla orulla sakal ünge yedin, inekten. Demek bu yerde hiç kanda bir hüzniki dairesini belgeleş arkalık şu çalı qilishga bo'lmaydigan taraflarni demekçi bu cihette. Undaqda onun keynidan sen suvni yengil qilib, saqal bak qo'yiq bo'lmagan, yengil saqal bo'lib qolsa, suvni shu saqalning ostiga kirgizishing vojib, lozim. Vizoni juğa vaqtida mundaq degan: "Ey ulug' Allohim, sening nuring bilan do'stlaringning velili evliyalarının yüzleri yoruyduğun, akırdıgan günde menin yüzlerimni nurani nurluk kıygın. Düşmanlarının yüzü kardaydıgan bu kıyamette senin zulmetlerin olan yüzümni karaytıp koymağın Allah'ım degen deydi. Hem de sakılın ait koyuk. Evet, de ulemalarımız deydigan bir vaqt bedidek bolsa deydigan hem de. Bedi degeni kichik bağlaydı o bedin hem de. İşte koyuk bolsa demekçi o. O vaqtida da hilal qilgan deydi. Hilal mesleğinin bir şekli. Sakal şunda yo'llab, sakalını şunda sürtüdü. Bunun tekisi ötmeydi hem de. Bunu hilal deb ataymiz. Ondan sen o'ng qo'lingni, uning keyin sol qo'lingni jaynak bilan qo'shib, ay şu Ceynekten töpüdeki çoğun bilek var deyimiz hem de dolunun mörünün astıdaki. Şu an demekçi. Şu anın yerime çıkışçılık juğun dedi. Çünkü cennette taret ağan cayla pakıraydı, yoruydu. Sen on kulağını juğa vaxtında ey Allah, menin nami amal defterimni kıyamet günü on kulağım bilen bəgin. On tarafımdan bəgin. Menden hesap alsan nayet az, addi, yenik hesap ağın. Sol kulağını juğa vaxtında ey Allah, menin nami amalımның sol tarafımdan kep qilishdan panoh tilaymi sendin. Ya arkamdan kep qilishdan panoh tilaymi ulug' Parvardigor degin.
Ondan qo'lingni yo'llab, beshingni umumyüzlik bir masih qilgin. Barmoqlaringni bir-biriga giralashtirib, ya'ni o'ng quloqdan barmoqni so'l quloqdan barmoqqa udunlab, buni boshning cho'qqisiga qo'ygin dedi. Uni gadan tarafga bir mang'uzsa, oldiga bir ekkilsa. Mana bu bir liqitim. Bu yerda bu masihni bir qitim qilsa, qolgan avvallarni 3 qitim qilsa demakda, 3 qitim yuysa demakda, qolgan a'zolarni. Ondan mundaq degan: "Ey Alloh, meni rahmeting fazlinga og'in. Menga barakatingni tushirib bergin. Meni arshning soyasida soydatqin qiyomat kuni. Sening soyangdan boshqa soya yo'q kundir u. Ey Alloh, mening mush terlarimni, mening mush tuk chochlarimni davzaqqa harom qilgin Allohim." Ondan quliqining teshi va ichiga yangi suv ilib masih qilgin. Barmoqlaringni quliqning ichiga kirgizgin. Quliqning teshini barmoqning ichi bilan masih qilgin dedi. Ondan mundaq degan: "Ey Allohim, meni so'zni anglaydigan, eng yaxshi so'zga erishadiganlar qatoridan qilgin. Shundaqla yaxshilar bilan birga cennet periştisining nidasini anglaydigan qilgin Allohim dedi. Bu kunda cennet periştisiniki nidasini anglayamaydigan nurg'un odamlar bo'ladi. Davzihi odamlar bo'ladi. Bu baxtga erişemaydigan odamlar bo'ladi. Demak, mushundan panoh tilashni bizga bu yerda o'rgatyapti. Alloh taolo hammamizni cennet periştisiniki ovozini anglaydigan, bu nidasiga ovoz qo'shadiganlardan qilsin. Ondan gadiningi masih qilib: "Ey Alloh, gadinimni davzaqdan yiroq qilgin, zanjir kishanlardan saqlag'in qiyomatda" degan. Ondan o'ng va so'l putini o'shiq bilan qo'shib yug'in. Ondan so'l qo'lingning kichik barmoqini o'ng putining barmoqlariga akirib turib, ko'rsatkich, ana kichik barmoq, xinsir degan. Kirgizib turib yug'in dedi. Bu orqali ham biz o'ng tarafdan boshlab, oxirida so'l xinsir barmoq bilan oxirlashtirdi-da. Bu odam shu o'ng tarafdan boshlash tarafgami, so'l tarafdan oxirlashtirish qoidasigami bu yerda beknayt inchiklik bilan amal qilyapti. Barmoqni tovandan kirgizgin dedi, ostidan kirgizgin dedi. Va bu vaqtida mundaq degan: "Ey Alloh, meni siratda, pil siratda qadamimni mustahkam qilgin. Bu kunda nurg'un qadamlar davzaq tushib ketadi. Ey Alloh, meni mustahkam pil siratdan o'tkil nisb etgin" deb duo qilgan. So'l putunimi shu holatda yuvib mundaq degan: "Ey Alloh, pil siratda mening qadamim tushib ketishdan meni saqlag'in. Munofiqlarning qadami tushib ketilgan bu kunda mening qadamimni mustahkam qilgin ey Allohim" degan. Ondan suvni bu pochaqning yarmigichlar ko'tar, shu yerga yo'l qilib yuvg'in dedi. Sen mushu tarat olgan holatlaringda 3 qitim takror yuvishga sen bek ko'ngil bil. Endi sen tarat ep bo'lding. Bu vaqtida mundaq degan: "O'zi yakki yegani bo'lgan sherik yo'q bu Alloh subhanahu va taolaning sherik yo'q deb men guvohlik beraman. Muhammad alayhisolatu vassalam Allohning bandisi va elchisi deb men guvohlik beraman, shahodat beraman. Ey Alloh, sen ayib nuqsondan poksan. Sana hamd sanolar bo'lsin ey Alloh. Senden başqa hech bir iloh yo'q deb men guvohlik beraman. Men yomon ishlarni qilib qoldim. Özümge zulüm qilib qoldim. Gunohimni kechirgin ey Alloh. Sana tövbe qildim ey Alloh. Gunohimni kechirgin. Menga bir tövbe qilish fursati bergin. Sen haqiqatan tövbelarni qabul qiluvchi nayt mehribon zotsan. Ey Alloh, meni tövbe qiluvchilardan, meni pokizlardan qilgin. Meni sening yaxshi bandalaring qatorida qilgin. Meni sabrchan, sana shukr qiladiganlardan qilgin. Seni ko'p eslaydiganlardan qilgin. Davamlıq etgen akşamlarda sana tesbih etip durduğun, sana zikir etip durduğunlardan qilgin dedi. Hem de demek, muşu yukarı dualarını bir adam taratlarda okusa, bu adamın bütün hatalığı azalardan çıkıp kaladı dedi. Bu adamın taratiga bir pechet silinadı. Bu tarati
arshning ostiga ko'tarilib shu yerga qo'yiladi. Allohga bu tarat zikr tasbih aytib, bu qiyomat kuchlik buning savobi yezilib turdi. Debdi. Endi buniki hadisda, sahih hadislarda o'rni yo'q, ammo fazailul a'mal, ya'ni nafla ibodatlarda bu duolarni o'qib qo'ysa bir qism ulamolar ziyni yo'q debdi. Muhimi bu duolarning ba'zilari, masalan, ba'zi hadisda sunnat kelgan. Bir qismi hamda G'azalininki o'ziniki shu o'ylagan xiyoli. Demak, ba'zi ibodatlar mutlaq. Yani mutlaq deganimiz ba'zi ibodatlarni qaysiz shartsiz qilsak bo'ldi. Lekin G'azalininki mushu asosda degan bo'lishi mumkin bu jihatda. Endi ta'ratingda deydi. Ta'rat og'a vaqtinglarda, mush ta'ratingda 7 xil ishlarni qilib qilishdan o'zingni saqla. Birinchi, qo'lingni silkima, suv chachirab ketadi. Ikkinchi, yuzingni, beshingni suv bilan qachatlama. Uchinchi, ta'rat oraliqida gap qilma. To'rtinchi, a'zolaringni 3 qitimdan o'shq yuma. Beshinchi, vasvas bo'ldi degan sabab bilan hojatsiz suvni ko'p quyvanma. Chunki Velhan ismli bir shayton bo'lib, mush vasvas qilingan odamlarga qarab bak kuladi deydi bu shayton. 6. Quyosh isitilgan suvda ta'rat olma. Oltin, kumush yaltilgan suvda ta'rat olma. Mana bu 7 turlik avvallar. Mana mush 7 xil holat ta'rat ishlarida makruh degan. Bu to'g'riliq bir qancha hadislar bor. Bu hadislarga murojaat qilishni o'tinamiz. Hamda quyoshda isitilgan suv nisbatan aytgan vaqtida bu tibobat nuqtasidan hamda bu toza yaxshi avval emas deb qaragan ulamolar bo'lgan. Bu kitobningki boshqa bir qism nusxalarda mana bir iboratlarni kelibdi. Hamda tahoratni ep bo'lgandan keyin namozga yuzlangan vaqtida bu tahorat odamning tashqi pokizlik. Bu xalqning, xaloyiqning boshqa odamlarniki nazar tushirgan joy hamda. Hamda bu odam Alloh bilan munojat qilgan vaqtida Parvardigorning, Xudoning nazar tushirgan bir o'rin bor. U bo'lsin qalb. Bu qalbni tozalash kerak. Hamda qalbning pokligi tövbe orqali vujudga chiqadi. Yaman nachar axloqlardan hasad, ko'ranmaslik, ishchamonlik, zaharlik degandek, o'shlik qatorliq. Hamda teshini pokiz qilib, ishin tozimga odam nimaga o'xshaydi deganda, podshoni xuddi o'ysiga chaqagan odamga o'xshaydi. Uyning teshini nihoyat oliy hashamatli qilib yasab qo'yib, uyning ishiga qarsa liq, maynatchilik mana mushta odamga o'xshaydi. Bunda adam halokatga nihoyat yaqin odam degan. Demak, boshqa ba'zi mush kitobniki bir qism nusxalarda mush iboratlarni keltirilgan. Xo'sh, ba'zi xabarlarda, asarlarda kelishicha, tarat og'a vaqtida Allohni zikr qilsa, Allah bu adamning bütün a'zoy badallarini poklaydi. Agar bu adam Allohni zikr qilmasa tarat og'a vaqtida, faqat suv tekkan joydan tozalandi degan bir iboratni keltiribdi. Bugun bizning shu Imom G'azzaliningki shu tarat haqidagi degan so'zlari, nasihatlari, o'gitlari shunchalik bo'lsin. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Ebu Hamid el-Ghazali rahmetullahi aleyhinin Hidayet'nin mukaddimsi namlı kitabıda biz bugün cinabet gusıl münasebetlik mezmunlarını konuşturup ötümüz. Bu mu Ebu Hamid el-Ghazali'ninki nezarida taqvalıqninki tashqi ko'rinishdagi dastlabki bosqichlar. Xo'sh, so'zimizga qaytib kelsak, Ebu Hamid el-Ghazali mundaq deydi: sen ihtilam sebebinden yoki arayonlik munosabatdan junub bo'lib qolgan vaqtingda bir chaynak suvni suvxonaga akirgin deydi. Avval qo'lingni 3 qitim ju. Uning keyinda sening badaningdagi azarliq narsalarni, yerginishlik narsalarni yo'qotqin, tozlig'in.
Onun yağı sen namazı taharet ağın o'xshash. Taharet ağın dedi. Xuddi namazda dua qilgandek zikrlaringni davom etganga o'xshash dedi. Ama ikki putini yumaydi. Su zaya bo'lib ketmasin dedi. Endi sen taharetingdan beka bo'lding, yani taharet ep bo'lgan vaqtingda o'ng tarafingga 3 qatim suv qo'ygin. Niyatingda men junublikdan tozlanima degan niyat bo'lsin. Sol tarafingga 3 qatim suv qo'ygin. Beshingga 3 qatim suv qo'ygin. Demak bu 9 qatim suv qo'ygan bo'ladi deb umum badanga tegilgan suvarda. Badaningning oldi va keyni ulab yuvdaydi. Chechinga xilol qil. Barmoqlaringni orsiga akir deydi. Suvni badanlaringning jismining ujur-bujurlarigacha choch unigan hammaga, choch bayaning hammaga suvni, mayli quyuq choch bo'lsin, mayli suyuqroq choch bo'lsin, hammaga suvni ulashtirib yetkizgin, tegishtirgin deydi. Taharet ep bo'lgandan keyin jinsi a'zoingni tutib qolma dedi. Çünkü Şafii mezhebiniki nazarida jinsi a'zoni tutish taharet buzg'an omillarniki biri. Agar jinsi a'zoingga qo'ling tegib ketsa, taharetni qayta ol deydi. Endi g'usl qilgan vaqtingda farz tuvandikcha. Birinchi niyat qilish, ikkinchi badanning umumiy hamma a'zolarini yuvish. Su tekizib yuvish. Mana shu g'usl qilishga ikki farz. Ammo Hanifi mazhabda buni o'xshamaydi. Endi taharetning qatorida ikki qo'lni, yuzni jaynak bilan qo'shib yumoq bir taharet. İki farz. Boshning ma'lum bir qismlariga masih qilish farz. İki putni ikki go'sh bilan qo'shib yumoq farz dedi. Qatim niyat bilan, tartib bilan. Tartibni farz deb qaragan bo'lar. Onundan başqa avvallar, mesela qo'lni yuvish deymiz, og'zini chaqash, bunni chaqash deymiz. Mana shu odamning nazarida Şafii mazhabida sunnat muakkida, ya'ni ta'kidlik sunnatlardan bo'lib, buning fazilati yuqori, savobi nihoyatda ko'pdir. Buning sal qaragan odam ziyonkor. Bu sünnetler sel qarg'a vaqtida farzmi halokatga uchrashi mumkin. Chunki nafillar farzlarni to'liqlaydi deb shunaq degan. Endi Şafii mazhabida, endi G'azali o'zi Şafii mazhabida bo'lgan, Imom Şafiining mazhabida tartibni, niyatni farz degandik. Hanifi mazhabda bu ikkisi sunnat deb qaralgan. Endi Abu Hamid al-G'azali endi tayammum qilishdagi adab qoida yo'sullarni bildirmoqchi bizga. Xo'sh, G'azali shunday deydi: su topolmagan vaqtingda, izlab su topolmay qolib qolding. Yoki ma'lum sabablar tufaylidan suvni qashiq borolmading. Yirtqich hayvonlardan qo'rqding yoki dushmanlardan qo'rqding degandekda. Yaningdagi basu faqat usuzlik yetidi. Yoki yo'ldoshlaringning, qarindoshlaringning, hamrohlaringning usuzligiga muhim. Bu su bo'lmaydi. Yoki bu su boshqalarning mulki. Situlay desang, odatlik bahada yuqori baho qo'yib turib oldi. Yoki senda ig'ir jarohat bor. Yoki kasal bo'lib qolding. Su ishlatsang, kasaling ig'irlab ketishdan ansiraysa. Undaqda sen farz namozning vaqti kirgan qadar sabr qilib saqlab tur. Uning keyindan yumshoq, pokiz, sap to'pida tayammum qilgin. Tayammumda ikki olqiningni to'piq ursan, barmoqlaringni yumib turib, shu orqali namoz o'qiyman degan niyat kallangda bo'ladi. Ikki barmoqing bilan, olqining bilan yuzingning hammini birli qatim masih qilasan. O chang to'zongni, o chochning tegilariga appirma deb suvga o'xshash ishiltib, ulab ketmasangmi bo'ldi. Faqatla yuzingni silasan yetarli kifoya.
Navada qo'lingda uzuk bo'lsa ilivet, yoki to'pi tegsin. Ikkinchi qatim yana to'piga urib, olqonlarini kirib imda. O vaqtida uni ona ikki qo'lingni barmoqlaring, jaynikani silib. Qo'lingning hamma yeriga to'pi bormagan bo'lsa, yana bir qatim qo'lingni to'piga urib, shu to'ppa tekkichilik surkadi. Ondan ikki olqoningni bir-biriga silib. Barmoqlaringning orasiga barmoqni kirgizib silib. Bunu ona bir farz namaz oku. Xalisan nafli namaz okusan bunudur farzdan keyin. Amma yani sen ikinci qatim farz namaz okumakçı bolsan, bununla yani yenidən tayammum qilishing lozim. Mana bu Şafii mezhebi bilan Hanifi mezhebinin arasındaki farq bu şu. Hanifi mezhebde bir tayammum bilan ta namazın vaqti tarat ketkişilik şu tarat sunğan kadar okuş bulaverdi. Ki Şafii mezhebde her namazga ayrım bir tayammum qilish muqarrar. Endi mescidga chiqqan vaqtimizda qanday qoida usullar bor? Bunga diqqat qilaylik. Endi tahoratni ep bo'lgandan keyin sen uyingda bir bomdatning 2 rekat namozni sunnatini o'qib. Tang yo'rg'an bo'lsa. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ashundaq davom etgan. Ondan masjidga yo'l ol. Jamoat bilan namoz o'qishga sal qarma. Bo'lib bomdat namoziga qat'iy sal qarab qolma. Jamoat bilan o'qilgan namoz yolg'iz o'qigan namozga nisbatan 27 daraja ortiqdir. Agar bundaq zo'r foydaga sen sal qaraydigan bo'lsang, ilm talab qilishingda, ilm o'rganishingda nima foyda bordir? Ilmning natijasi amal emasmi? Agar sen masjidga mangan vaqtingda nəhayət temkinlik bilan, salmoqliq bilan mangan, oldirab, ödüp, lopuldab ketme. Yolda mundaq deb mangan deydi. Namaz chiqqan vaqtida. Bomdat namazını başladık o bu ishni. Ishning beshi bomdat dinamda. Ey Allah'ım. Ey Allah. Sendin rahmet tilgüçilerinin, sen tarafga qarab yuzlanguvchilarning, sen tarafga yo'l olgan qadimimning haqqi hurmati bilan shuni so'ramoqchiman ey Allah. Men riyo qilib yoki kishilar meni ko'rsin deb damozlik qilib, yo kibrlik qilib yoki nom obro' qo'g'lishib bu namozga chiqmayapman. Belki sening g'azabingdan qo'rqib, roziligingni izlab bu masjidga chiqdim. Shuning uchun sendan so'raydiganim ey Allohim, meni davzaqdan qutqazgin ey Allah. Meni jannatga akirgin. Gunohlarimni mag'firat qilgin. Gunohlarni faqat sallam mag'firat qila olaysa degin deydi. Bu hamda insonning Xudo bilan bo'lgan xos bir bağlanışını izləyətqan bir dua. Amma Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləmninki namaz çıxan vaxtında oxuyduğan xas bir duası var. Bunu sünnətdən izləb öyrənsəng oldu. Əmdə məsciddə kirib bolğandan keyin ta gün çıxan qədər, quyosh çıxan qədər qandaq ədəb qoida usullar var. Biz şununğa diqqət qılayıq. G'azali shundoq deydi. Sen mescidga kirmekçi bo'lganda 10 putung bilan kirgin. Va mundaq dedin. Ey Allah, Muhammed aleyhissalatu vesselamga oil tavobatlarga rahim qilsizlar. Ey Allah, gunohlarimni mag'firat qilsizlar. Menga rahmat darvozalarini ichivasizlar. Ey Allah degin. Agar navoda masjidda ilm setim qilayotgan kishini ko'rgan vaqtingda Allah tijoratingga foyda bermasin degin. Agar navoda masjidda yo'qolib ketgan narsalarni izlayotgan odamni ko'rganingda, ey Allah, buning yutib ketgan narsani tepmagin degin. Payg'ambarimiz shunday qilishga buyurgan. Sen masjidga kirgan vaqtingda 2 rekat tuhfa namozi o'qimay turib o'ltirma. Agar sen navoda uyda 2 rekat bomdatning sunnatini o'qimagan bo'lsang, sen bunu masjidga kirgandan keyin o'qigan bo'lsang o'tirishdan burun, mana bu masjidning tuhfa namoziga yetar, kifoya.
Bunu da hem bomdatning 2 rekat sünneti, hem mescidning 2 rekat mescid haqqı namaz bu ada tapqan bo'ldi. Agar sen bomdatning 2 rekat sünnetini o'qib bo'lgandan keyin bir az vaqt bo'lsa, e'tikof niyat qilgin. Hanifi mezhepte e'tikofda cho'qim ro'z tutsa olmaydi. Ammo qolgan mezhepte bo'ladi, Shafiy mezhepte mescidde o'tirgan her vaqtda niyatli qilsa bu e'tikof bo'ladi. Mayli 10 minut, mayli yarım saat, mayli 1 saat degandek. Bu e'tikofningki ajr berildi. Peygamber aleyhissalatu vesselam bomdatning 2 rekat sünnetini o'qib bo'lgandan keyin qiladigan duolar bor. Sen şu dualarni bu yerda o'qigin bo'sh vaqtingda. Va mundaq degin: Ey Allah, senden kalbimni hidayet kılıdığan, tapriqchiligimizni yo'qotib bizni birga akilib jo'g'laydigan, meni bilimdar qiladigan, üns ölüptüm toplanılgan, dinim islah bo'ladigan, men bilmegenni bildirdigan, sha'nimni üstün qiladigan, amilimni pokiz qiladigan, bana to'g'ri yo'l ko'rsatadigan, shundaqla meni yomonlikdan saqlaydigan bir rahmetingni bergin. Shu rahmetingni tilayman Allohim. Shundaqla yuzimni nurona qiladigan, bana hidayet nisb etadigan, yomonlik gunoh ma'siyatlardan, dishvokarchilikdan saqlaydigan bir hidayetni bergin Allohim. Ey Allah, men senden daimlik iman so'rayman. Daim kalbim illib tursiken. Senden rastçil, işencilik bir iman etiqat so'rayman. Senin bol deginin bo'ladigan, şu kadar bana senin taqdir qilganingdan boshqasi yetmaydi deydigan bir ishonch bo'lsin menda. Ey Allah, meni qanoatchan qilgin. Bana bergan taqsimotlaringga men rozi bo'ldigan qilgin. Ey Allah, bana sadık iman nisb etsile. Şencilik, güçlük iman nisb etsile. Kapır bop ketmey bundan keyin. Ey Allah, bu iman arqılık dünya ahirette senin izzet şereflerine erişkin ba ey Allah. Ey ulug' Allah, musibet, balay, afet bo'lgan vaqtida bir sabr bersile. Ey Allah, kıyamette nicatlık ata qilsile. Şehitlerinin derecesini bersile. Baxtlik saadetmenlerinin turmuşunu bersile. Düşmanlar üstüdün galbi qildigan nusrat bersile. Peygamberlerge hemra bulduğun xislet ata qilsile. Ey Allah, men hacetimni men faqat sizga qilam deyman. Aqlim naqis, amelim kemtik bo'lsinmi, sizning rahmetlerine davamlıq muhtaçman. Sizden davamlıq so'raydiganim ey Allah, siz bütün işlarning hükümdarı, dillarning davası. Dengizlar arsida başqalarni, mahlukatlarni qutqazganga o'xshash, meni davzax azobidan qutqazsizlar. Türlük beddua lanetledin. Qabrning fitnesi, qabr azobidan men saqlasizlar ey Allohim. Ey Allah, yaxshi bandanga va'da qilgan yoki ato qilgan mukofotingni his qilolmasammi? Shuningga loyiq amal qilolmasammi? Shu rahmetingni menga nisb eylesenken ey Allohim. Shularga bergan shu rahmetingdan meni bir yiroq qilmasan ey Allohim. Ey Allah, bizni to'g'ri yo'lda qilgin. Hidayetke erişkenlerdi qatardı qilgin. Azmıgan, azdurmaganlar qatardı qilgin. Düşmanlaringa davamlıq urush açıdigan, dostlaringa davamlıq bir aminlik tilaydiganlardan qilgin. Ey Allah, biz senin muhabbeting bilan kishilarni yaxshi ko'ramiz. Senin adaveting bilan san qarshi chiqqan mahluqotlaringga bizmi qarshi chiqamiz. Demakchi bo'ldim advada, yani bizim başkalar bo'lgan nafratimiz yoki muhabbet nafratimiz senin muhabbet nafratingdan kelib chiqqan, shuningdan sog'ib chiqqan muhabbet demakchi. Ey Allah, biz faqat duo qila olamiz, lekin ijobat rahmeting sendandir. Faqat sana yelinimiz, sebep qilimiz,
Ha? Sana tevekkül kılımız. Sen tarafga biz qaytib barımız ey Allah. Senin meditin, senin yardımın bulmasa ey Allah, bizim kolumuzun hiç kemmigen bulat ey Allah. Çin mustahkem arqanның egisi bolgan, toğra işning sahibi bolgan Allah. Kıyamet günü xatirjam qıygın bizni. Yaqin kişilerin bilen, ruku seydi qıygan dostlarınla bilen, va'diga vafo qilg'uchi xalqing bilen bizni cennet qilishingni tilayman. Sen söyümlik, mehribon Allah sen, xalığını qilisan, ayıp nuqsandan paksan, izzet ve şeref egizsen, büyük nimet egizsen, kudretliksen, ezelden hemme nersini biladigan, ayıp nuqsandan pakiz hali zatsen. Bütün tesbih, tahlilimiz, tekbirimiz, medhiyimiz sana layık ey Allah. Fazilet egizsen, kudret kamali egizsen, mert sihirliqning egizsen ey Allah. Hemme narsani öz ilmin bilen bilgüçsen ulug' Parvardigor. Bunu kendi yana bir qiladigan dua, ma dua sunnat kelgan dua ma. Buna yaxshi diqqat qilinglar. Ey Allah, mening qalbimda nur qiyg'in, qabrimda nur qiyg'in, qulqamda nur qiyg'in, ko'zimda nur qiyg'in, sochlarimda nur qiyg'in. Tenimda, terlerimda nur qiyg'in, go'shamda nur qiyg'in, qanimda nur qiyg'in, so'nkimda nur qiyg'in. Aldımda, keynimde, oğamda, solamda, üstümde, astımda nur qiyg'in. Nurlarımni davamlıq aşırıp bəgin. Mana daim nur ata qiyg'in. Mana davamlıq nur ata qilib mana nur bəgin. Deb mush duanı o'qig'in dedi. Endi mush yuqorqi dualarni o'qib beka bo'lgan vaqtingda farz o'qigan qadar faqat zikr tasbih bilan, Qur'on o'qish bilanla mashg'ul bo'lgansan. Şu arlıqda azan anlap qaldın. Yani bu adamniki bu gepide namazga xidilam yarım saat burun, birer saat burun chiqish tashabbus qilingan gap bu odatda. Yoki hamda takbir bilan azanning orliqida xil uzoq vaqt bor muddat belgilayapti buni. 15 minut, 20 minut, yarım saat degandek. Sen zikr tasbih o'qiyotgan, Qur'on o'qiyotgan vaqtlarda azanni anlap qalding. O vaqtida sen derhal qilayotgan ishingni to'xtatib, muazzin nima degan bo'lsa shu azni javob qaytar. Muazzin Allohu akbar desa, sen mi shundoq degin. Har kalimani desa, shu gapni qaytlab sen deganda. Agar navoda hayya alas solah, hayya alal falah desa, bu vaqtda la havla va la quvvata illa billahil aliyyil azim degan kalimani degan. Bu sünnetde işte kelgan. Agar navoda as-salatu hayrun minan nawm degan kalimani desa, o vaqtida ras to'g'ri deding deb mushta degan. Endi sen navoda takbirni anglagan vaqtingda takbirdimi, ya'ni shu muazzin nima degan bo'lsa shuni degan, lekin qad qomatis sola degan vaqtida sen mundaq degan. Allah bunu daim shundoq osmon zemin yo'qolganga qadar Allah Taala daim qilib bersin buni. Namozni davomliqmishda üzülmez qilib bersin deganda. Demak bu adam İmam G'azali rahmatullohi alayh har bir kalimaga, har bir so'zga loyiqida javob qaytarishni adab qoida usulida bu kitobda ta'kidlab o'tgan. Sen aza o'qilib bo'ldi. Muazzinniki gapigimi javob qaytarib degan gapni deb bo'lding. U vaqtda nima deysa? Tövendeki duanı o'qig'in. Ey Allah, mushu namoz vaqtida sana dualar ko'tarilgan paytda, kecha yaraqlab, kunduz yo'rg'an mushu paytlarda sendan shuni so'rayman ulug' Parvardigor, Muhammad sallallohu alayhi va sallamga jannatdagi yuqori martabani, yuqori o'rinni ato qilgin. Onunla va'da qilgan büyük shafaat qilish maqomini bergin. Sen va'danga xiloflik qilmaysan ulug' Parvardigor. Sening rahmatingni tilaymiz ey Allah degan. Navoda sen namozdagi vaqtingda azonni anglab qolding.
Mesela nafil namaz degandek de, ya sünnet namaz yoki. Namazını davam eteymi? Salam berip bolgandan keyin şu yo'sinda javobni qaytarsanmi bo'ladi deb shunaqa. Endi imom farzga quloqni qiq bo'ldi, farzga turib bo'ldi. Sen hech qilma endi. Aş bomdatning shirkat farzini o'qi. Namazning qanday o'qish, qoida usullari sana boshda deyil, keyin deyiladi. Shu yo'sin bo'yicha o'qiysan. Endi namozni o'qib bo'lding o vaqtida Allohumma salli ala Muhammad va ala ali Muhammad degan mush duoni o'qi. Undan keyin Allohumma antas salam minkas salam degan bu duolarni o'qi. Bu duolarniki ko'pinchasini arabcha bilish tegishli duolar. Biz mush ma'nisini deb o'taylik. Ey Allah, sen azali xotirjamsan. Aminlik sendedir ey Allah. Sen tinchlik, amonlik egisan. Bizni tinchlik bilan marhamat ayligin. Jannatingga kirgizgin. Sen hammadan katta ulug'san, hammadan buyuk ustunsan ey Allah. Karamlik yakki yeganisan. Sheriking yo'qdir. Butkul kainat, butkul mulk seningdir. Butkul umum yüzlük madihiya sana xasdır. Sen xalisan öldürsen, xalisan tirildirsen. Sen mengü hayatsan, ölmeysen. Bütün yaxşılık senin ilkindedir. Sen hemme nersige qadirsen. Ey büyük fazilet egisi bolgan Allah, senden başka dostumuz yok. Sana da ibadet kılımız ey Allah. Kapırlar yaman kögen takdirdimi? İhlas bilen dinine erişimiz. Emdi sen bunun keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayali Ayşe radhiyallahu anhaga öğretken kamil bir dualar var. Şu dualar bilen dua kılgın. O dualar tövendikçe mundaq degende: Ey Allah, senden bütkül yaxşılıkni, hazırki ve keyinki men bilgen ve bilmegen yaxşılıkni tileyman. Ey Allah, sana sığınıp bütkül yamanlıktan ve hazırki, keyinki men bilgen bilmegen umum yüzlük yamanlıktan panah tileyman. Ey Allah, senden cennetni, cennetke yakınlaştırılgan söz ve emelni sorayman. İtikadni tileyman. Ey Allah, sana sığınıp devzakdin, devzak ip bardıgan yaman emelledin, sözledin. Şu devzak ilip bardıgan itiqat fikirledin panah dileyman. Senden Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sorgan barlık yaxşılıkını sorayman. Sana sığınıp Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem panah tilegen barlık yamallıktan panah dileyman degin. Ondan başka yana bir dua var, o dua bolsun. Ey Allah, bana sen hüküm kılgan işinin akıbetini sen özün yaxşıga toğırlap bergin. Ondan keyin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünki söyümlü kızı Fatima radhiyallahu anhaga vasiyat kılgan bir dua var. Şu duanı okuğun dedi. Bu dua tövendikçe ey mengü hayat, mengü hemmin idare qıp durduğan ulug' zat, senin rahmetini tileymey Allah. Birdenmi meni nefsimning meylige yoki birer kishiga tashlab etmagin. İşlerimning hemmin sen hal qilib bergin. Bundan başqa İsa aleyhissalatu vesselam bizning Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselam haqqida degan tövendek duasını okugan. Ey Allah, men özüm yaxshi görmegen narsanimi özümden mudofaa qila olmayman. Özüm o'ylagan manfaatgimi men özüm ega bo'lanmayman. Hamma ish özümden başqa bir zatning qo'lida, ya'ni sening qo'lingda. Men özümning yaxshi amaliga bog'liq bo'lib qoldim. Mendimi faqir kishi bo'lmasa kerak. Meni düşmanlarim xo'sh bo'ladigan ishga duchor bo'lishdan, do'stimning mendan yomon gumon qilishidan, dinimda musibat bo'lishdan saqlag'in. Dunyoni mening cho'ng g'imim yoki ilmimning cheki qilib qo'ymag'in. Manga rahim qilmaydigan kishini manga hokim qilib qo'ymag'in, manga musallat qilib qo'ymag'in.
Onundan başqa sen özün şu hadislerde kelgan dualarni oqusang boladı ve onundan başqa biz İhya Ulumuddin namlı kitapta davat bölümünde bir dualarni yazıp qaldırdık. Sen şu dualarga müracaat qilib, şunu ona dua qilsangmi boladı. Sen hem de bomdat namazını o'qib bo'lgandan keyin kun chiqishi bo'lgan oraliqda vaqtingni sen 4 turga bo'la. Birinchisi duo bilan bo'l. İkincisi zikr tasbih bilan. Üçüncüsü Kur'an oku. Dördüncüsü sen tefekkür kıl. Tefekkür mü bir ibadet? Mesela günahların ve kılgan hata kılmışların üstüde uylan. Büyük Allah'ın azabı hakkında uylan. Küllük kılgan ibadet ve zikirlerine tertip silip, red silip al. Daim Allah'ın azabı duçar buluştun, huşyar bol, dikkat kıl. Bütkül Müslümanlar için davamlıq yaxşılıqni oyla, yaxşılıqni niyet kıl. Taat ibadet belerle boluşunu irade kıl, şunu niyet kıl. İbadetinin evzilini tallaş bilen birge, ibadet belerle boluşunu oylan. Ölümlü küp esla, zikir tesbihlerinde tövendeki 10 kelime daim insanında yadında bolsun. Arzu nişanlarını azrak kıl. Ecilinin yıkılışıvatqanlığını uyla. Bu işlerin senin ihtiyarında emeslikini oylap koy. Sen nadamet, püşeymanlık qilib qaldığın işlerden dikkat kıl. Dünyaga bek aldınıp ketme deydi. Onun kendin tövende 10 kelimeni tesbih zikirlerinde 10 tesbih zikir daimlik senin ettiğin zikirlerin olsun. Birincisi La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yamutu biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah'tan başka hiçbir mabut yok. Allah'ın şeriki yok. Cemi medhiye ve mülk Allah'a kastır. Allah tirildirdi ve öldürdü. Allah ebedi tiriktir, ölmeydir. Bütün yaxşılık Allah'ın elikidir. Allah hem nesige davamlık her zaman kadirdir. İkincisi dua olsa La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Allah'tan başka hiçbir tanrı yoktur. Allah şek şüphesiz hakiki innik padişahdır. Üçüncüsü La ilahe illallahul vahidul kahhar. Rabbus semavati vel ardi ve ma beynehumel azizul gaffar. Allah yek yiganıdır. Qaqşatquş zərbi bəgüçdür. Osman zemininin egisidir. Nihayet galip ve mağfiret qığıcıdır. Dördüncü dua Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunun manisi Allah ayıp noksandan paktır. Bütkül medhiye Allah kılam xastır. Allah'dan başka hiçbir tanrı mabut yoktur. Allah büyüktür, kattıdır. Allah hemmeden üstündür. Allah'ın mediti yardımı bulmuşsa bizim kolumuzdan hiç çıkınmaydigan adamlarımız. Beşinci dua olsa Subbuhun kuddusun Rabbul malaiketi ve ruh. Bu duanın hemmisi Allah bilen insanın kalbini bağlaydıgan, adam bilen insanın münasebetini çıngtıdıgan dualar. Xudanın büyüklüğü, azimeti ifadelengen. Allah paktır, uluğdur. Allah Cibril ve bütün periştelerinki perverdigardır. Altıncı dua olsa Subhanallahil azim ve bihamdi. Büyük Allah ayıp noksandan paktır. Bütkül medhiye Allah'a xastır. Yedinci dua olsa Estağfirullahil azimillezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve es'eluhu tevbete vel mağfire. Allah'ın özünden başka hiçbir tanrı mabut yoktur. Allah hemişe mengü, ebedi tiriktir. Allah hemme şeyini idare kılıp başkurup doğrudur. Allah'ın tevbe
ve mağfiret tileymen. Bana bir tövbe fursat berişini ve günahımdan mağfiret kılışını tileyme diyen boldu. 8. dua bolsa Allahümme la mani'a lima a'tayta ve la mu'tiya limen mena'ta ve la radda lima qazayta ve la yenfa'u zel ceddi minkel cedd. Bunun manisi ey Allah sen bəgənni birisi ili olanmaydı. Sen bəmigəndi birisi berenmeydi. Senin hükmünü hiç kim qaytıralmaydı. Senden başka hiç bir şərəf eksi bizge paydı menfaat yetküzelmeydi diyen. 9. dua bolsa Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ey Allah peygamberimizge ve aile tavabatıga rahmet kısla diyen boldu. 10. bolsa Bismillahirrahmanirrahim. La yazurru ma'a ismihi şey'un fil ardi ve la fis sema ve huves semiul alim. Bunun mənası bolsa nam şerpi ve ismi sebeplik asman ziminde hiç nerse ziyan yetküzelmeydiğen Allah'ın namı ile başlayman. Allah hemmin anlıqçıdır ve bilgiçidir diyen buldu. Muşu on duanı daim sen yadlap üzerindeki daimlik zikir kıyın dedi. Muşu kelimelerini 100 yak 70 yak 10 qıtımdan tekrarlap oku. Neçilek okusan üzerine. Gün çıkıştan burun dünya söz kılmağın hadiste mundaq deyilgen. Muşu yuqarqı dualar okulğa vaqtida bunun ecri qanday boludu degende İsmail aleyhissalatu vesselam'ın ballardan 8 qulni azat qılgandan evzel degan hadis keltirilgan dedi. Bazı bundan başka sahih hadislerde 4 qulni azat qılgandek ecr bar degan İsmail aleyhissalam'daki ballardan. Lekin 8 degan sandik hadisniki sahih zayıflikni qilmayman, ammo 4 degan hadis sahih hadis Buxoriy rivoyat qilgan, boshqa hadis olimlar rivoyat qilgan. Demek hem de gün çıkışçılık boğan arlıqda hiç qanday dünya söz arlaştırmay sen bu zikir tesbih ile meşgul boğan. Bilgen inşallah sen muvaffaqiyet erişse dedi. Bugün dersimiz müşahit olsun. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Abu Hamid el-Ghazali rahmetullahi aleyhine Bidayetul Hidayeh yani Hidayet'in mukaddimesi namlı kitabıda biz bugün quyosh chiqqandan tartib zavolgacha bo'lgan ya'ni kun tiklashgacha bo'lgan oraliqda qanday adab qoida usullar bor shuning bilan tanishib chiqamiz. Imom G'azali rahmatullohi alayhi tuvanda bundoq deydi: "Endi quyosh chiqib kun nayzi bo'yi ko'tarilgan vaqtida 2 rakat namoz o'qigin" dedi. Chunki kun qizil vaqtida namoz o'qish cheklandi, shunga bomdoddan keyin quyosh chiqishlik oraliqda namoz o'qimagin demakchi. Demek bomdodning farzini o'qib bo'lgandan keyin quyosh chiqish bo'lgan oraliqmish qizillik oraliqda namoz o'qish cheklandi. Hatta zavol vaqtidami, ya'ni kun tiklashgan vaqtidami, peshindan oldida bu vaqtidami namoz o'qish cheklandi. Endi kunduz bo'ldi, quyosh nayzi bo'yi ko'tarildi yoki kunduzninki 4dan biri tugdi yoki 1 soat yoki 2 soat bo'ldida quyosh chiqib, undaqda sen shashgan namoz o'qigin. 4 rakat, 6 rakat, 8 rakat bo'lsa bo'ladi. Buni 2 rakat, 2 rakatdan o'qi. Yuqoridagi shakllar Payg'ambar alayhisolatu vassalamninki qilmishlari. Rasulullohdan ashunday rivoyatli kelgan. 2 rakatmi o'qigan, 4 rakatmi o'qigan, 6 rakatmi o'qigan, 8 rakatmi o'qigan degandek. Namozning hammasi xohlagan odam uchun yaxshi. Shuning uchun imkon bor namozni ko'p o'qisin. Xohlagan odam az o'qisin. Bu nafl namozlar qaratilgan. Endi quyosh chiqqandan tortib zavolgacha bo'lgan oraliqda hech qanday Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan qilib qolgan tartiblik sunnat namozi yo'q. Muayyan manchilik namoz o'qisa deydigan, qiladigan muayyan bekitilmi yo'q bu jihatda. Ammo sening mushu vaqtingda bika vaqting, ochiq vaqting bo'lib qolgan vaqtida sening 4 xil holat bilan yurishing muqarrar yoki kerak deganda. Birinchisi eng afzal ish kun chiqqanda tortib zavolgacha peshingacha bo'lgan oraliqda eng yaxshi qiladigan ishing ilm o'rganish uchun vaqt sarf qilishing muhim deydi.
Bu yerlik ilim paydalık ilim, dini ilim. Xalqlar o'zi dumchishib otib olgan bir ilmli var, oşuqcha. Bu ilim emas, paydalık ilim deydi. Paydalık ilim degan Allah'dan qo'rqishni avutadigan, o'qigan sira, bilgan sira qo'rqinchi ochadigan, iymon ziyoda bo'ladigan ilmni biz paydalık ilim deymiz. Tövende bu kitapniki şerhisida kitapniki elip yani başka bir nusxasida mundaq iboratlar keltirilgan. Bu qo'rqish degan qanday bo'ladi? Allah'ın azabidan qo'rqish degan gap Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de estaizu billah Parvardigarining maqomidan yani Allah'dan qo'rqqan odam, havoyi havsdan nafsini yiqqan odam degan iborat keltirilgan. Yani muşu sifatlik odamlarga cennet mukofot berildiganligi ta'kidlangan bir oyat bor-da. Müşahada hamda dunyoda Parvardigaridan qo'rqqan odam ahiretde qutuludur deydi. Cennet onun joyi ve makanı boldur. Ve şundaqla kim Allah'ını en yaxshi biladigan, Allah'dan en köp qo'rqadigan adam şu degan. Bu sözninki asası Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın bendeleri içinde ulamalar haqiqiy qo'rqidi degan Kur'an'daki bu mezmundan ilingan. Abi Tariq Seyrafi degan aynı vaqtdagi ulamadan so'ralganda qo'rqinchi degan nima desa bir odam qiyomat kuni palani pistani sen baxtli bo'lolmaysan endi sen bir haqiqiy baxtsiz shaqiy odam deb chaqirib qilishdan ensirsa qo'rqsa palani pistani haqiqiy baxtli bo'ldi bundan keyin bu odam hargiz baxtsiz bo'lmaydi deydigan nida bo'ladi qiyomat. Şu nidadaki muş hayolatlardan haqiqiy ensirab qo'rqsa bu adam haqiqiy qo'rqqan bo'ldi dedi. Adam biz birdan 5-10 minut tafakkur qilib bizning xiyolimizni qiyomatdagi mush holatga keltirgan vaqtimizda odamdagi bir qo'rqinchi paydo bo'lishi mumkin. Kuchli bir qo'rqinchi iymonga bog'liq holatda. Mana haqiqiy qo'rqinchi mushu degan. Ayni vaqtida Allah subhanahu wa ta'ala bilen Musa aleyhisselam paranlaşkanda Allah Teala mundaq depti. Ey Musa, senin aşkara ve mahbi işlerini biladigan zatdan qo'rqqin. Dünya ve ahiret öz ilkide bo'lgan Allah'tan kişiden ümit var bo'lgan. Va'disi xiloflik qilmaydigan zatga ishon. Xalgan vaqtda, xalgan paytlarda nega xalisa nega nereden xalisa seni ilip gitalaydigan zatdan qo'rqqin degan. Demek qo'rqincha mushu mazmunlar bilan bunga ta'bir berilgan, tushuntirilgan. İmam G'azali demoqchi bo'lgani bu yerda foydali ilm Xudoga bo'lgan bizning qo'rqinchimizni, Xudodan bo'lgan qo'rqinchimizni oshira olsa, bu bizga foydali ilm bo'ladi degan. Shundaqla foydali ilm o'zining aybini ko'rsatib turadigan, o'zining aybini o'zingga bildiradigan qalb ko'zingni ochadi deydi. Parvardigoriga qandoq ibodat qilish tonishingni oshirdi. Dunyoga bo'lgan qiziqishingni tuvallatdi. Oxiratga bo'lgan qiziqishingni oshirdi. Sening harakatlaring yoki yaxshi amallaringning ofatlari bor. Ta'ajjub, g'urur, kibr va kazalar. O'zini cho'ng bilib o'ylash, ortiq bilib o'ylash, taqvo bilib o'ylash degandekda, mushda ofatlardan saqlanishing uchun sening qalb ko'zingni ochdi. Sana shaytonning hil mekrlarini, onun yolg'on ig'vogarlarini, o yaman nachar sifatlik ulamalarni qandoq ozdirdiganligini sana ko'rsatib o'tdi. Foydali ilm. Chunki shayton ulamalarni Allohning g'azab narbirtiga qo'yib qo'ygan. Tashlab qo'ygan. Bu yaman sifatlik ulamalar din orqali dunyoga erishadi deydi. O'zining dinini dunyoga erishish uchun suiiste'mol qiladi deydi. İlimni sultanlardan, rahbarlardan
mal dünya öndürüşünün vasıtı kılıp alıdı. Vakfi mallarını yiyip alıdı. Yetim yesirlarının mallarını yiyip alıdı. Miskinlerinin hakkını yiyip alıdı dedi. Ularning nachar süpetlik ulamalarning barligi ularning o'ylaydigini dedi. Kechar kunduz xaloyiqning qalbida o'rin tiklash, yüz obro'y nupuz tiklash. Hatta bularni dedi mushu maqsad nishon riyokorlik, baslishish, faxrlanish, o'rinsiz munozara o'shaga so'rab akirgan, o'sha mushtaqlashga majburlab qo'ygan dedi. Yomon nachar sifatlik o'lamoniki asosliq sifati yuqorqi boshda deyilgini. Ya'ni mansab martabaga amroq qiladigan, nopuz tiklashga amroq qiladigan, jamiyatda bir boshliq rahbar bo'lishga yerisman qiladigan. Biz bu foydali ilmga munosabatlik mazmunlarni Ihya Ulumuddin nomli kitobimizda yig'inchoqlab tafsili yozib qo'ydik. Agar sen şu foydali ilm sahibi qatoridan bo'lsang, bu foydali ilmni ko'plab o'rgangan, uni amal qilgan, uni boshqalarga o'rgatgan, boshqalarni shunga tashabbus qilgan. Kim buni shu ilmni o'rgansa, amal qilsa, kishilarni shu ilmga da'vat qilsa, bu odam osmonda deydi. G'aybiy olamda İsa alayhissalomning guvohligi bilan azim, katta, büyük degan nomlarga erishdi. Xo'sh, sözümüzge qaytib kelsak, sen aş ilimlarni o'qib bo'lding. O'zingni isloh qilib bo'lding. Ichki va tashqi jihatdan o'zingni isloh qilding. Endi ma'lum endi sen vaqting ochdi. Ya'ni bu odam chashka vaqtlarda o'zini isloh qilishga qo'yayotdi. Nafsi ve kalbi ve ruhi cihetten özünü paklap buldun. Özünü tizgillep buldun. Andın senin azraq bir vaqtin var yani. O vaqtida hem de mezhep ilimlerini öğren. Fıkhi mezhepte, fıkhi ta'lim ilimlerdeki 4 xil mezhepninki qaysidan bo'lsin, birer mezhepning ilmini öğren dedi. Bu arqali ibadetdeki xilma-xil tarmoq masalalarni bilasan. Sen bunday fiqhi meselelerni o'rganish orqali kishilar havoyi havasga berilib ketgan vaqtida ularning turli jidal mojarolarini o'ttirhol bir taraf qilish yo'llarini bilasan dedi. Buning hammasi yuqorqi ilmni egallab bo'lib, ikkinchi bosqichda egansang, bu ondan farz kifoya bo'ladi dedi. Demak, fiqhi ilmini o'rganishni bu yerda farz kifoya deb qaragan bu odam. Bo'lib qozilik, turli xalq orasida ish bajaradigan turdagi fiqhi ilmlarni. Agar navoda sening nafsing yuqorqi birinchi bosqichdagi ilmni, zikr tasbihlarni tashlab, mush turdagi ilmlar bilan mashg'ul bo'lay deb undab qolsa, bilib qo'y. Shayton alayhi la'na sening qalbingga zaharlik qo'lini sapdi. O bo'lsa mol dunyoni yaxshi ko'rish, yüz obro'yni yaxshi ko'rish, bu orqali xalq orasida imtiyoz tiklash qatorliq mushta bir nejis qo'lini yurkanga sap qo'yapti. Uning aldanma dedi. Shaytonning kulkisi qanma. U hamon seni hiyla qiladi. Hiyla qilib bo'lib seni mazhir qiladi. Sen navoda bir mezgil zikr tasbihlar bilan, turli shaxsiy ibodatlar bilan mashg'ul bo'lib, şu ibadetler sana iyi kelmaydigan, sen susqarmaydigan holatda bo'lding. Şu vaqtida sening foydali ilmga bo'lgan qiziqishing qo'zg'aldi. Allohning rizoliqini ham ko'zlading, foydali ilmdan. Qiyomatni ham ko'zlading. Mana bu vaqtida niyating durust bo'lgan ahvol ostida barliq nafl ibodatlardan bu yaxshi. Eng muhim masala niyatning to'g'ri bo'lishi, durust bo'lishi, xolis bo'lishida. Agar niyating durust, to'g'ri bo'lmagan ahvol ostida bu bütün nadallarning mag'rurlanish manbasidir. Ya'ni yomon nachar niyatning o'rni. Kishilarning
köpince ezip ketadigan, teyilip ketadigan tarafi muşu. Baba hem de payidlik ilimge münasibetlik taraftarları boldu. Ama ikinci tür, ikinci xil halat, sen payidlik ilim ügüneysen ügünenmeyse, aklın yetmeydi, ya işini çoğulap kaldı. O vaxtıda sen türlük ibadetler bilen meşgul. Zikir tesbih, Kur'an okuş, namaz okuş, mana bu abıtlarının derecesi ki, yaxşılarının yolu deydi. Bunun ile mi hem sen nicatkarlık yoluğa erişeleysen, ya ki sen faizladın bulalaysın. Hem üçüncü xil halat, sen Müslümanlığa imkan ba, yaxşılık ata kılalaydıgan işler ile meşgul boğun. Ulanın kalbi xuşallık ata kıygın. Ya ki bu arqılıq yaxşı salih kişilerinin yaxşı emellerine kolaylık yaratıp bergin. Fakihlarning, muhakkik sofularning, belki muhakkik sofi deganimiz haqiqiy tark dunyo bo'lgan zahid, sunnatga, Qur'onga uyg'un ish qiladigan ibodatgo'y odamlar qartilgan. Bularning xizmatini qilgin. Ahli solih odamlarning ishlarining xizmatini qilib qo'ygin. Fakir miskinlarga taom berish yoki boylarning shularga bergan taomlarini taqtish, shularga yordam berish ishlari bilan mashg'ul bo'lgin. Kesal yo'qlig'in, jinoza namoziga qatnashib, meyitlarni uzatqin. Buning hammasi nafl ibodatlar. Bu ham musulmonlar qilgan hissdoshlik. Yuqorqi fakir miskinlarga taom berish degan masalani o'tirib qo'ygandan keyin kitobniki ostida mundaq bir ilovani qo'shib qo'yapti. Hamda qarindoshlarning, do'stlarning xizmatini qilishni fursat bilgan yaxshi. Buni nafl ibodatlardan ortiq bilgan yaxshi debdi. Chunki Ayşe radhiyallohu anha rivoyat qilgan bir so'zda Ayşe radhiyallohu anha mundaq degan ekan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam oilasini bekatalat emas edi. Ya bir miskin, fakir miskinlarning oyog'ini yamab qo'yatdi, ya tul xotinning kiyimini yamab beradi dedi. Yana Payg'ambar alayhisolatu vasallam Alloh kasbdor mu'minni yaxshi ko'rdi degandi. Yana Payg'ambar alayhisolatu vasallam shunday deydi: Alloh Odam alayhisalomga 1000 xil hunar o'rgatibdi va uningga mundaq debdi: Ey Odam, avlodlaringga degin, agar ular sabr qilolmasa, mushu kasb hunarlar bilan o'zing rizqini tepib yesin. Uni din orqali topmusun debdi. Din mening yegona xos narsam. Din orqali dunyoga erishgan, din orqali dunyo izlaydigan kishilarga voy isit yoki vaylun davzaq degan. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam şunaq degan: Dünya ishlaringlarni isloh qilinglar, oxiratga tayyorlik qilinglar. Har qanday bir payg'ambarlarning, burun payg'ambarlardan ma'lum bir ularning yashaydigan hunar kasbi bor. Odam alayhissalom tomchi etdi, dehqonchilik qilatdi, Havvo bir narsa to'qiydi, İdris xattatdi, saypunqdi, Nuh yağatçı idi dedi. Zekeriya aleyhisselam hem yağatçı idi. Hud, Salih, Sodigar idi. İbrahim aleyhisselam yağatçı, dehqon idi. Eyyub aleyhisselam dehqon idi. Davud aleyhisselam dehqon, tömürçi idi. Süleyman aleyhisselam Havvas idi dedi. Havvas degan shu bora, sivet, işte narsalarni to'qiydigan bir odam ham deylik. Qavmniki shohlardan. Musa aleyhisselam, Şuayb, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemler ve bunlardan başka bir kısım peygamberler ular padiçi idi. Töhfe namlı kitapta şunaq deyilgen: en yaxşı kesip dehqonchilik. Çünkü bunun menfaati umumi. Tevekkulga yaqin. Terip qo'ydi, Xudo qilam tashlab qo'ydi. Aldamchilikdan xoli. Andin hunar. Çünkü bu o'zini charishtirdi. Halal rızık talep qilish uchun. Andın qasi tijorat deyilgan. Demek İmam G'azzali rahmetullohi alayhiniki nazarida
mush ishlarni qilish, mush orqali Alloh rizoligini ko'zlash boshqalar uchun osonlik yaratib berganlik deb qaralgan. Ya'ni jamiyatga, vatanga, shu yurtiga töhf qo'shganlik bu orqali. Bu yani töhfkar sanıladi. Agar shu ishni qilmasa, ona bo'lgan ehtiyoj oshidi. Boshqalarning qo'li qoladi masalan. Ya kofirning qo'li qoladi, ya dinsizning qo'li qilib qoladi. Yoki tijoratda aldamchilarning qo'liga qilib qoladi. Demak, bundan Imom G'azalining nazarida yemikingni, dorangni, kiyimingni, bütün sen ehtiyojli narsalarni o'zing qil, o'zing ishla demakchi. Ya'ni bu sening jamiyatga qo'shgan töhfang, bu ishlar bilan shug'ullanganing sening yaxshi ish qilganing demakchi. Hamda 4-chi xil holat, foydali ilm o'rganmadan, yuqoridagi ishlarni qilolmadan. Hamda sen o'zingning ehtiyojini qamda. Sen xalqqa yaxshilik qilolmading, boshqalarning xizmatini qilolmading. O'zingni boq, xotin bolalaringni boq, ota-onangni boq deydi. Mana shumi yaxshi ish? Biz yuqori degan gaplar shu. Musulmonlar sening ziningga uchurmisin? Tiling musulmonlardan yig', qo'lingni yig' deydi. Ularga ziyon sanma. Sening dining shu vaqtida sog'lom bo'ladi. Sen haq azobagan holtingda sening dining sog'lom din emas deydi. Sen gunoh qilmagan taqdirdami shaxsiy gunohni boshqalar azob bergan vaqtingda dining xotirjam emas sana nisbatan. Sen bu orqaliqmi qiyomat kundagi bunda talaylik nomi amali o'ng tarafdan qiladigan kishilar qatoridan sanalasaysan. Sen bek yuqori darajaga chiqanmisanmi? Mush o'zingni jinningni beqib, xotin bolalaringni jinni boqsangmi? Bir yaxshi natijaga erishsa. Bu diniy darajadagi eng to'van maqom bu. Buningdan qilib qolsa hamma shaytonning yoyliqi. Bundaq ishlar bilan mashg'ul bo'lib qolma, diningni buzadigan, Allohning bandalaridan biror bandaga azor beradigan bunday ishlarni qilma. Bu ozg'unlarning, halokatchilarning darajasi. Bu qatlamli kishilardan bo'lib qolma dedi. Kechar kunduz g'aybat qildiganlar bor. Davomli o'ttas qopsiz g'aybat qildiganlar bor. Yomon gaplarni qildiganlar bor. So'z cho'chak taqdiganlar bor. Bu eng xatarlik avval. Uning o'qigan namozi, ibodati, ro'si o'ziga bu Xudolar o'zining ishi. Lekin xalqning, boshqalarning, musulmonning haq huquqi u Alloh taolo shuning rozi qilib qo'ygan. Shu kishi rozi bo'lsa, rozi bo'ladi Xudo. O'tmis o'tmaydi. Sen shuni bilgin dedi. Har qanday banda o'zining diniy masalalarida, o'zining dinida 3 darajalik bo'ladi. Birinchi darajalik odamlar salim, ya'ni sog'lom odamlar. Bu odamlar farz amallarni ado qiladigan, gunoh ma'siyatni qilmaydigan odamlar. Bu yani saq qoladi deydi. O'zi qo'g'dab qolgan odam. Yani biri paydikor, nijot topgan odamlar. Bular nafl ibodatlar, yaxshi ishlar bilan shug'ullanadigan. Farzni ado qilishni oshirib, ma ishlarni qiladigan. 3-chi darajalik odamlar ziyonkor odamlar. Bular kerakli ishlarda sal qaragan. Ish izlariga nisbatan elbetqa vaqtida foydali emas. Agar sen foydali futuq qozongan nijotkorlardan bo'lanmasangmi, bir ziyon, o'zingga ziyon yetkazgan ishlardan salomat qilgan o'ttir darajada bo'lgan. Hergiz ziyonkorlardan bo'lib qolma, hergiz bo'lib qolma juma dedi. Dinida ishlar. Ammo bandalarga bo'lgan munosabatda, bandalar bilan bo'lgan haq-huquq masalalarida bularni ham 3 darajaga bo'lindi. Birinchi darajasi kishilar bilan bo'lgan haq-huquq masalalarida farishta kabi isil zodi bir farishtalarning darajasiga erishadiganlar bor dedi. Bu qanday odam?
adamlarning, xaloyiqlarning işlerini qilib, ularga foyda yetkazadigan, ularga muloyim, mehribon, ularning qalbiga xushallik ato qiladigan odamlar. Bular farishta kabi odamlar deydi. İkinci türlük adamlar var. Adamlarning orasidagi munosabatda. Bular odamlar bilan bo'lgan munosabatda hayvonotlar darajasiga yoki jonsizlar darajasiga tushib qolgan. Hamda ularga yaxshilik yetkazolmaydi, boshqalarga foydasi yetmaydi bu odamlarning. Lekin ularga zinim yetmaydi. Mushuning o'xshaydiroq odamlar deydi. Üçüncü derecedeki adamlar var. Adamlar bilan bo'lgan haq-huquq masalalarida choyon, yılan o'xshaydigan, yirtqich hayvonotlar o'xshaydigan odamlar var. Buningdan yaxshilik kutmak mushkil, qiyin. Buniki yomonligidan saqlanғылы bo'ladi deydi. Buning yomonligidan saqlanғылы bo'lmaydi. Ters deydi. Saqlanğın bo'lishi mumkin, yomon ta'sda. Agar sen farishta sifat qatog'iga qo'shilanmasangmi, hayvonotlar, jonsizlar yoki chayon, yilonlar darajasiga tushib qolmag'in. Agar sen o'zingni yuqori maqomdan tushishga rozi bo'lsang, to'van maqomga tushib qolmajma yana. O'tirhal maqomda, ya'ni jonsizlarga o'xshash zayinimi yok, payısım yok, ya çıkıp kalsan meyli, ama en töven katlam uçup kalma. Sen otur katlam uçursan sana ziynimi yok, paydısım yok. Sen amıgan beğenmegen bolursa kıyamette demektir. Sen kündüzde yana özünge paydılık neslerle meşgul bolğan. Dünyada olsun, ahirette olsun, sana paydılık işlerle meşgul bol. Dünya işlerine meşgul bo'lganda mı? Yani kıyamette sana onun bir faydası sigdigan işler bilen imkan var. Meşgul bo'lsan yaxshi. Agar sen xalq bilan aralashib, muomala qilib, diningning haq-huquqini qo'g'dashda ojiz bo'lib qolding. Yani ularni g'aybat qilib qoladigan ya turli ziyon yetkazib qoladigan avvalda bo'lib qoldi. O vaqtida sen ayrim, yegona, yolg'iz yasha. Şunda qilsan, bu vaqtida sen o'zingni aytdi, xotirjam bo'la olaysan. O'zingni qiyomatda halokatdan qutqiza olaysan. Kitobning sharhisida bu masalani sharhlab kelib, kitobning alif nusxasida mundaq deyilgan. Odamlar bilan aralashish bu zamonda odam o'ltiradigan zahardir. Alloh bilan bo'lgan munosabatdan mahrum qo'yadigan bir mashg'uliyatdir. Bu G'azali davrida bo'layotgan masalalar bu. İmam Savri rahmetullohi alayhi shundoq degan. Bu zaman jimg'urlik zamonidir. Uydan chiqmaydigan zamondir. deb tövendeki she'rini o'qigan. Bu zaman jimg'urlik zamoni, uyingda turadigan zamondir. Ovozni past qilib, tilni saqlaydigan zamondir. O'shq-to'shq gap qilmaydigan zamondir. Abu Zar raziyallohu anhu shunday degan, bir odamning uyi nima degan yaxshi ibodat qildigan joy. Ko'zini, qulqini, qalbini, jinsi a'zoyini qo'diyalaydi, saqlab qolalaydi. Bu boshqalarga ko'rilmaydigan, boshqalarni ko'rmaydigan eng yaxshi joy. Haqiqatan ayrim yashaydigan vaqt kelibdi degan. Shuning uchun Abu Zar al-Ghifari Madinani, Shomni tashlab bu odam Madina bilan Makkaning oralig'idagi bir joyga ketgan. Payg'ambarimiz: "Ey Abu Zar, sen yolg'iz yashaysan, yolg'iz o'lasan, yolg'iz terilasan" degan hadis var payg'ambarimiz. Degandek yolg'iz o'lib ketgan. Ikkilam ayoli bor ekan. Shu ballarning orasida o'lib ketgan. Yo'lda o'tib ketayotgan bir karvon namozini tushirib qo'ygan. Bu odam shu sahobalar davrida fitna va deb fitna tashlab ketgan odam. G'azali yana shunday deydi. Mana mushta sahoba kabi odamlar bir-birida haq yordam beradigan, Alloh borasida qarindosh bir odamni turib,
Aş zamanda muşta ayrım yaşagan bolsa Allah mustaan, Allah'ın özüge amanet. Yani bizim zamanımızı neme deymiz deydi. Bu Gazali'nin 1000 yıl burun deyilip atkan gep. Eğer Gazali bizim bu devrimizi görse, Gazali belki talağım çıkması mümkün. Gazali yani şundak neydi? Ama sen ayrım yegani yaşadın. Ama sen gam endişe, yoki vesvesiler bak. Allah'ın razı kılmaydigan işlarga seni celip kılıp atıdı deydi. Bu yaman vesvesini haydap çıkıranmıdın deydi. İbadet ile mi qo'g'layanmiding? Turli yomonlikni so'rab atadi. Xoli vaqtingda. U vaqt darhol uxla deydi. Rivoyat qilinishicha, Ummu Sulaymon degan bir ayol Sulaymonga shunday degan ekan. O'g'lim, kechida ko'p uxlama. Ko'p uxlagan odam qiyomat kuni kambag'al odamdir degan. Rabi ibn Haysam degan kishining qizi dadasiga mundaq degan ekan. Jinim dada, nemish haqlar uxlamaydiganda degandikin bu dadasi jeptida, jon qizim, dadangiz qiziniki so'g'ini hamda kunduzicha uxlaydi, kechida nemish uxlamaydi degan so'z bo'lsa kerak a. U odam debdi, jinim qizim, dadangiz o'sha uyqusiz kechidagi bedorlikning qiyinchiligiga kuchingiz yetmay qolmasin yoki bardoshlik bermay qolmasin deb kechida tuyuqsiz uyqudan ensiraydi, ya'ni kechida uxlab qolishdan ensiraydi deb javob bergan. Bütün insonlarning Parvardigorini rozi qiladigan ishlar bilan mashg'ul bo'lgan. Abu Darda radhiyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, Salmanul Farisiga bu adam ko'p uxlaydiganlik dardini aytibdi. Salman debdi-da, xohlagancha uxlasin. Lekin qachon uyg'onsang Allohdan qo'rqqin deb javob bergan debdi. Demak, bu uyquga munosabatlik bayonlar. Mana biz yuqorida degan shu 4 xil holatlar sening va bizning eng yaxshi holatlarimiz. Mush yuqoridagi 4 ishni davom etsak. Biz g'animatdan, ya'ni fursatdan ojiz kelsak, bo'pti deb biz mag'lubiyatga taslim bo'lsak, hayotini nobud qilish badliga dinni saqlab qolish uchun tirishayotgan kishining avvali bilan o'zingni chiniqtirganda. Chunki uyqu o'limning qarindishi. Ölüm, uyqu demek hayatni bekor qilish, hayatni yo'qotish demakdir. Bu yani jonsiz narsalarga qatilish demakdir. Yani uxlagandan biz jonsiz narsalarga qatilamiz, foydamiz yo'q hech qanday. Mushtaq yuqorqi avvallarni billa, inshaalloh sen cho'qim nijot qozonsa yuqorqi avvallarni bilgan vaqtingda deydi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Abi Hamid al-Ghazali rahmetullahi aleyhinin Bidayetul Hidayeh, hidayetna mukaddimisi yoki hidayet kullanmisi namliq bu asrida biz bugün başqa namazlarga, yani bomdat namazdan başqa namazlarga qandaq tayyorlik qiladi, shuning munosabatlik bir qism adab qoida usullar bilan tanishib chiqamiz. Abu Hamid al-Ghazali shunday deydi: "Endi sen peşim namazga tayyorlik qilishing uchun zavaldan bururaq, ya'ni kun tiklanishdan bururaq tayyorlik qilishing lozim. Agar seninki hamda kechalarda o'qiydigan qiyomul layl, kechilik namozlaring bo'lib qolsa, tushda biroz uxlab ol." Qadimgi davrlarda bu qaylular deganda peshimning oldida, hozir mesela peshimdagi uxlaydi, lekin ayni vaqtlarda peshimning oldida uxlagan uyquni qaylular deb atagan. Bu sunnat, bu qaylular o'qisa. Ham kechalar qiyomlaring bo'lib qolsa yoki boshqa undan boshqa bir yaxshi ishlarni qilish uchun uyqusiz, uyqu bedor holatda o'tmoqchi bo'lsang,
qaylula uyqusini uxlab al. Kechida sizningki namoz o'qishingga, qiyomul layl turishingga bu bir oz qulaylik sharoit yaratib turdi. Shundaqla saharlarda ro'z tutishga nisbatan elib aytgan vaqtidami bu nihoyatda munosib. Ammo lekin sana shuni eskartay, kechida qiyomda turmaydigan, kunduz ro'z tutmaydigan odamningki qaylula qilishi tas munosib emas. Bu xuddi kunduz ro'z tutmay shu saat qo'pib olgan odamga o'xshaydi deb qaragan. Zavaldan burun uyg'on dedi, agar uxlab qolsang, navoda. Tarat ilib, masjidga kelib tahiyyatul masjidda o'psish kirkat namozni o'qib. Muazzinning azon eshitishini kutib tur. Muazzin azon aytgan vaqtida azonda nima desa shuni da. Ondan qo'pib, zavoldan keyin, ya'ni azondan keyin 4 rakat namoz o'qib. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu 4 rakat namozni nihoyat uzun o'qib mundoq deydi. Mana bu vaqt osmon darvozalari ochiladigan vaqtdir. Mening mushu vaqtda yaxshi amallarimning Alloh tarafiga ko'tarilishini yaxshi ko'rma deb payg'ambarimiz mushtaq deydi. Ham bu 4 rakat namoz peshindan burunqi ta'kidlangan sunnat namozdir. Hadisda kim mush 4 rakat namozni o'qisa, ruku sajdalarini go'zal yaxshi ravishda ado qilsa, uning bilan 70 ming farishta namoz o'qib, kechikchilik bu odam uchun istig'for etadi degan bir xabar bor. So'z bor. Ondan imom bilan farz namozni o'qigan, farzdan keyin 2 rakat namoz o'qi. Mana bu sunnatga kelgan muhim sunnatlarning qatoridagi 2 rakat namoz. Asirg'ichilik bo'lgan ishlaring ya ilm o'rganish bilan bo'lgan, yoki boshqa musulmon mu'minlarga yordam qilish bilan o'ssin, ya Qur'on o'qigin, yoki o'zingning diningga, iymoningga yordamchi bo'ladigan yaxshi bir ish harakat bilan mashg'ul bo'lgin, yoki dunyo azroq pul mol topqin, bu orqali o'zingni qamdab, ya'ni diningga bir quvvat hosil qilgin. Asrdan burun 4 rakat namoz o'qi. Bu ham sunnat. Payg'ambar alayhisolatu vasallam asrdan burun 4 rakat namoz o'qigan odamga Alloh rahmat qilsin degan. Payg'ambar alayhisolatu vasallamniki duo barakati seningga yetsin desang, ashta qilgin. Buningga sen tirish. Asrdan keyinmi yuqorqidagi ishlar bilan mashg'ul bo'l. Yaxshi ishlar bilan, Qur'on o'qish bilan, yoki ish emgak bilan bo'lgin. Sening vaqtlaring unda bekor, behuda o'tsa durust emas, yaxshi emas. Sen her vaqtlaringni nihoyat munosib, qandaq munosibligini yaxshi o'rinlashtirishing kerak. Hatto o'z nafsingdan hisob olib tur. Kecha kunduz qildigan ishlaringni bir xil radga silib ol. Her vaqtga bir ishni o'rinlashtir. Boshqa ishlarga ta'sir ko'rsatmaydigan holatda bo'lsin, ishlaring radlik bo'lsin. Bu orqali sen vaqtning barakatini topa olaysan. Ammo bir odam o'zini behuda hayvonotlardek sal qarab o'zini tashlaydi ekan. Her vaqtlarda nemini qilib, nemini qilmaslikni bilmaydi ekan. Bu odamning vaqti zoya bo'lib o'tib ketaverdi. Vaqt demak sening umring demakdir. Umring bo'lsa sening bir dasmoyang. Bütün ticaretin şu desmayın üstüde oylun demesmi? Bu orqali Xudoning huzurida mangulik baxt saodatga erishsan. Sening har bir tiniqlaring bir javhar. Foydasiz o'ssa buning qimmati yo'q. Buning o'rnini to'shqazg'il bo'lmaydi. Ketdi, xolos, buni qaytlig'il bo'lmaydi. Ahmoqlarchi bo'lma dedi. Bir qism ahmoqlar bor. Ular kunda xushal-xuram yashaydi dedi. Buga manch pul foyda topdimi, manch pul foyda topdimi dedi. Amaliyotda bu topgan foydasi mol mulki, bularning umrining kemishi bedeli kelgan emasmi? Buningda umrni kemaytgan bundaq mol dunyoda qandaqmi foydaliq bo'lsin? Sening xushalliqing faqat ilm o'rganish bilan, amel bilan xushal bo'lsang bo'ladi. Mana bu sening qabrda sana hamroh bo'ladigan sening birdan-bir hamroying. Oilang qoladi, mol dunyoring qoladi, bolalaring qoladi, do'st odashlaring qoladi. Endi quyosh sog'adi asrdan keyin. Quyosh
ketishdan burun masjidga berish uchun oldira. Tasbih istig'for bilan mashg'ul bo'lgin. Bu vaqtmi quyosh chiqqan vaqtga o'xshash bir vaqt. Allah subhanahu va taolo Qur'oni Karimda shunday deydi: Quyosh petishdan burun, quyosh chiqishdan burun Parvardigoringga hamd sano aytqin, istig'for, tasbih aytqin degan. Quyosh petishdan burun va shamsi va duhaha va layli iza yaghsha qul a'udhu bi robbil falaq qul a'udhu bi robbin nas o'qig'in. Quyosh patgan holat sening istig'fordagi holatingda quyosh passun. Azanni anglading. Azan muazzin nimdir shuni degan. Muazzin azanni aytib bo'lgandan keyin mundaq degan: Ey Allah, kecha keldi, kunduz mangdi. Namoz vaqti bo'lib qoldi. Sening dailarning ovozi yangrayotgan bir paytda sendan shuni so'rayman. Muhammad alayhisolatu vasallamga shu maqomni bersa. Bu dua başta o'tgan azan to'g'riliq. Shu duoni o'qi demoqchi. Sen hamda takbir aytilgandan keyin farz namozni o'qigin. Undan keyin sen gap qilmay turib yana 2 rakat namoz o'qi. Mana bu sham namozining sunnatidir. Agar buningdan keyin 4 rakat namoz o'qisang, uzoqroq o'qisang, bu texim yaxshi. Bu bir sunnat. Agar imkon bo'lsa, xuftan namozga qadar sen masjidda etikofni niyat qilib o'ltasang, bu nihayatim yaxshi. Sham bilan xuftan orasini namoz bilan ihyo qilganing to'limi go'zal. Bu vaqtning fazilati haqida sanab bo'g'il bo'lmag'idek yaxshi mazmunlar kelgan. Mana bu kechining kirgan payti, kechining dastlabki vaqti mushu. Mana bu vaqtda o'qilgan namoz avvabillarning namozi. Avvabin degan xudoko'y, xudoni yaxshi ko'radigan kishilarning namozi degan bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vassalam Allah subhanahu va taolaning tuvandagi oyat haqida so'ralganda mundaq javob bergan. Ya'ni astaizu billah tatajafa junubuhum anil mazaji'i degan oyat nima degan bo'ladi desa, buni sham bilan xutban orasidagi namoz deb ta'riflagan. Mana bu namozlar kunduzi qilingan lag'va o'yin tomoshalarning zahrini qochirib, bu kunduzning oxirida nayt suzuk sap holatda seni kechiga boshlab kirdi. Malag'at degan iborat ishlatgan, bu ya'ni lag'va, foydasiz ishlar deb ta'riflandi. Endi xutbanning vaqti kirdi. Xutbanning farzini o'qishdan burun 4 rakat namoz o'qi. Bu ham ikki azan, ya'ni takbir bilan sunnat orasidagi bir sunnatni ihyo qilganlik. Buning fazilati nihoyat ko'pdir. Hadisda azan bilan takbir orasida qilingan duo rad qilinmas deydigan bir so'z bor. Ondan farzini o'qi, 2 rakat sunnatni o'qi. Bu 2 rakat sunnatda alif lam sajda, sur tabarakni o'qi, ya sur yasinni o'qi, yoki sur duxonni o'qi. Bu haqda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ashta qilganlik haqida asarlar bor, hadislar bor. Bundan keyin 4 rakat namoz o'qi. Xabarda bu 4 rakat namozning fazilati bayon qilingan mazmunlar bor. Ya'ni xutbaning 2 rakat bu muakkad sunnat, kuchli sunnat. Bundan keyin yani 4 rakat o'qiydigan sunnat va ajizroq, bak ta'kidlik emas, ammo sunnat. Shuni demoqchi. Endi bundan keyin sen 3 rakat vitr o'qi. 2 salom bilan o'qisangmi bo'ldi, 1 salom bilan o'qisangmi bo'ldi. Bunda demoqchi bo'lgani vitr namozini 2 rakatni 1 rakatni 1 o'qisangmi bo'ldi. Endi Hanifi mazhabdan boshqa mazhablarda, bo'lapmi Shafiy mazhabda, Hanbali mazhabda vitr namozini 2 rakatni 1 o'qiydi, 1 salom berib, ondan 1 rakatni 1 ayrim 1 o'qiydi. Ammo Hanifi mazhabda buningga yo'l yo'q, buningga vojib deb qaraydi bo'lar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam vitr namozlarda Sabbihismi robbikal a'la, Qul ya ayyuhal kafirun, sura Ixlos, Qul a'udhu bi robbil falaq, Qul a'udhu bi robbin naslarni o'qiydi. Agar sen kechida qiyomda tahajjud namozi o'qimoqchi bo'lsang, vitrni kechiktirib oxirda o'qi. Oxir kechida o'qilgan namozning eng oxiri vitr namoz bo'lsin. Bundan keyin hamda ilm o'qimsa,
muzokara qilamsa, kitob ko'ramsa, mushta foydali ishlar bilan mashg'ul bo'lgin. O'yin, tomosha, behuda ishlar bilan mashg'ul bo'lib qolma. Bu behuda o'yin, tomosha ishlaring uxlashdan burunqi sening eng oxirgi amaling bo'lib qolmasin. Chunki har qanday amal o'zing tuganjisi oxir qarab shuniki bir miqdori foyda ziyni o'lchinadigan gap. G'azalininki kitobidagi darsimiz bugun mushunchalik bo'lsin. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Abu Hamid al-Ghazali rahmetullahi aleyhinin Bidayetul Hidayah, Hidayet'nin mukaddimisi, yaki Hidayet kullanması namlı kitabıda biz bugün uxlashdagi adab qoida yo'sullar haqida to'xtalib o'tamiz. G'azali shundoq deydi: sen uxlamoqchi bo'lsang, o'rningni qiblaga qaratib sog'in deydi. O'ng yoningda uxla, xuddi meyit o'z go'rida uxlagandek. Chunki meyitmi go'rda qiblaga qaratildi o'zi. Ya'ni o'zingni yotgan vaqtingda qiblaga qaratib uxla demoqchi. Sen bilgan uyqu o'limga o'xshash. Xuddi uyqudan uyg'onish bir terilishga o'xshash. Allah subhanahu va taala navoda shu kechida jiningni ib qolsa, sen Xudo bilan tahoratlik holatda uchrashishni o'ylan. Tayyorliqing, vasiyating, yastuqing tuyda yezig'liq bo'lsin. Gunohlaringdan istig'for etgan holatda tövbekor holatda uxla. Qayta hech qanday gunoh qilmayman degan niyat bilan uxla. Bütün insonlarga yaxshilik qilma, qo'psam degan niyatda uxla. Eslasang, sen qabrda mushundaq uxlaysan. Mushta yegani yolg'iz yotsa, qabrda faqat sening amaling, sening mush dunyoda qilgan yaxshi amallaring asqatadi. Kembigan uyquni qasddan yetib bunda uxlavanma yumshoq to'shaklarda. Uyqu demak odamning hayotini nobud qiladi. Lekin navoda sen uyg'oq holatdan sana bir balay, ofat bo'lib qolsa, uxlag'aning yaxshi. Chunki uxlagan vaqtingda sen diningni ham boshqalarni o'zingning yomonligingdan saqlab qola olaysan. Bilgan, kecha kunduz 24 soatdir. Sening uyqung kecha kunduzda 8 soatdan eshib ketmasin. Masalan, sen 60 yil yashading desak, 60 yilning 3dan biri bo'lgan 20 yil uyqu bilan behuda ketdi degan gap. Sen uxlagan vaqtingda misvakingni, taharat suyingni tayyorlab qo'y. Kechida tahajjud namoz o'qishga iroda qil, niyat qil. İmkon bo'lsa bomdoddan tong yorishdan burun qo'pishga niyat qilgin. Chunki kechida o'qilgan 2 rakat namoz u ajoyib zo'r boylik bilsan. Sen qiyomatda mushta kambag'al bo'ladigan bir kunlaring bor. Mush boyligingni shu vaqtga yig'ib qil. Sen o'lsang dunyoning boyligi sana hech arzimas. Bunun şərisində bundaq bir hədisini keltirib bundaq debdi. Sen 5 işdən burun 5 işni fürsət bil. Qırıb ketishdən burun yaşlığını, kesel bulaşdan burun saqlığını, kambag'al bulaşdan burun boylig'ingni, məşğul işin aldirash bo'lib ketishdən burun boş vaqtingni, o'lishdan burun o'zingning tirik holatingni fürsət bil degan hədisini keltirib. Sen uxlagan vaqtida mundaq degan. Ba'zi rivoyatlarda masalan uxlagan vaqtida mundaq zikrlarni deyishmi hadislarda keltirilgan. Masalan Allohu akbarni 34, subhanallohni 33, alhamdulillahni 33. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Ali radhiyallohu anhu va Fatima radhiyallohu anhaga mushtad deyishni tavsiya qilgan. Andin mushu
Sur İhlas, yani Kul huvallahu ahad, Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nas ne o'qib, qo'liq bir hudaymiz deb qilib, bu orqali badanni siylaymiz. Ya'ni 3 qatim o'qib, mushtarak badanni 3 qatim siylaymiz. Mana bu Payg'ambar alayhisolatu vasallamning uxlashdan burunqi adab qoidalari. Endi G'azzali rahmatullohi alayhi mundaq deydi: "Sen uxlagan vaqtingda tövendik dualarni o'qib yat, mushta Xudoga iltijo qilib, munojat qilib yat" demoqchi. Bu dua mundaq: "Ey ulug' Parvardigor, men yenimni qo'ydim, uxlash qo'ydim endi. Sening isming bilan qo'yman, sening isming bilan ko'tirman, ya'ni uyg'onaman. Shuning uchun gunohlarimni mag'firat qilgin. Ey ulug' Alloh, sen bandalaringni tirildirdigan bu kunda azobingdan meni qutqazgin. Ey Alloh, sening isming bilan hayot yashayman va o'laman. Ey Alloh, sen bilan har qanday yomon, nachar odamlarning yomonligidan panoh tilayman. Har qanday charpayning, jonliqlarning yomonligidan panoh tilayman. Sen chunki ularning chulurni sen tutib turguchi, sen boshqarib turguchi. Parvardigorim, sen haqiqiy to'g'ri yo'lda. Sen shundoq bir avvalki sendin burun hech narsa yo'q va bo'lib boqmagan. Bundan keyin sen hammaning oxirgi sendin keyin hech narsa yo'q. Yani bütün narsalar yo'q bo'ladi. Oxirida faqat haqiqiy mavjud Alloh qiladi. Sen shundoq zohir oshkorki sening ustingda hech narsa yo'q. Sen shundoq botinki sendin boshqa hech narsa mavjud emas. Shundoq yo'shurunki sening to'yiningda hech narsa yo'q. Bir qarsak hammadan oshkordek, bir qarsak hammadan yo'shurindek demoqchi. Mendan qarzlarimni ado qilgin. Meni kambag'allikdan, xorlikdan boy qilgin. Ey Allah, sen mening nafsimni, jinimni yaratding. Sen mush jonni sen o'ltirsan, jinnini olasan. Bu nafsimning hayotligi, mamatligi sening qo'lingda. Xohlasang jinnini olasan. Xohlasang jonlandirsan. Ey Allah, bu nafsimning gunohlarini mag'firat qilgin. Ey Allah, sen yaxshi bandalaringni saqlagan kabi mush nafsimni saqlagin. Ey Allah, senden afu ve xotirjamlikni so'rayman. Ey Allah, meni sen o'zing eng yaxshi ko'radigan vaqtda uyg'otgin. Ey Allah, sen meni o'zing yaxshi ko'radigan ishlar bilan mashg'ul qilgin. Shu amallar orqali meni sana to'limi bek yaqinlashtirgin. Ey Allah, nafratingdan, g'azabingdan bekmi yiroq qilgin. Ey Allah, senden so'rayman, bana bergin. Senden istig'for etib gunohlarimni mag'firat qilishingni tilayman. Gunohlarimni mag'firat qilgin. Ey Allah, sana duo qilaman. Duoyimni ijobat qilgin. Andin Ayatul Kursini, Amener Resuluni surning oxirigacha o'qib, sur İhlas, Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nas, Tabaraka, sur Tabarakni o'qigin. Şuna bilen sen Allah'ın zikri ve taharet ostida uyqu qaplagan holatda uyquga ketgin. Kim mush men degandek ishlarni qilsa, buning jini arshga o'laydi. Bu uyg'onganga qadar, ya'ni bu rahmat o'quvchi hamda sano aytquchi bo'lib shu qatolarda yeziladi buning daftari. Endi sen uyg'onding. Undaqda men sana başta bildirgan narsalar bor, shuni murojaat qilib, mushu tartib bo'yicha bütün ömrünü mush yo'sinda davom etgin. Bu so'zinki sharisida mundaq bir mazmunlar bayon qilinib o'tibdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning shundoq bir hadisida
sen dünyada yaşap bakmagandek, bop bakmagandek, sen hamisha oxiratda bo'lgandek yaşagın deb. Riyazul Uns nomli kitobda Payg'ambar alayhissalatu vassalam shundoq degan. Nur qalbga kirgan vaqtida qalb yeyilib, ichilib kangriydi. Deyilindiki ya Rasululloh, bundaq ishlarning bir ma'lum alomatlari bormidi deganda Payg'ambar alayhissalom shundoq javob berib, ha? Darul g'urur, bu yolg'on dunyodan yiroqlashish, mangulik dunyoga yuzlanish, o'lishdan burun o'limga tayyorlik qilish mana shu qalbning ichilishining yoki qalbning nurga to'lganligining alomati belgisidir deb javob bergan. Ba'zi solihlardan o'limga qandoq tayyorlik qilsak bo'ladi desa, 3 narsa bor. Birinchi, isil sifatlar bilan sifatlanish, harom ishlardan yiroq turish, ig'ir ishlarga sabr qilish degan bo'lsa, ba'zilar mundoq deydi. Hammamiz jannatning borligiga ishonamiz yo'q, lekin jannatni izlaydigan bir hirismanni ko'rmaymiz. Hammamiz davzaqqa ishonamiz yo'q, davzaqdan qochgan odamni ko'rmaymiz. Hammamiz o'limga ishonamiz yo'q, ammo o'limga tayyorlik qilgan odamni ko'rmaymiz deb bir qism solihlar shu dunyodagi kishilarning holatini shundoq go'zal tasvirlar bilan bayon qilib o'tgan. Xo'sh, endi G'azalining so'zi qaytib kelsak, agar sen deydi G'azali, mush yuqorqi men degan ishlarni boshdan tortib hozirgacha deb kundalik turmushingda davomlashtirish sana qiyin kelib qoldi. Shunda bo'lsa-mu, xuddi kasal odam o'zing bir kasalning shifo tepishini umid qilib, dorining ochiq zaharlariga chidagandek chida, sabr qil. Ömrünün qısqılığını oyla. 100 yıl yaşsanmı ölüsen sen. Şunun için senin ahiretteki turmuşun hayatına nispeten ölüp etken vaxtıda bu dünyadaki hayatın erzimez, yok bir narsa. Senin o dünyadaki ahiretteki hayatın mengülük hayat, ebedil ebed hayat. Oylap bak sen. Sen yıllap, oylap dünya tepiş üçün xarlık, xorluq, japa, mushaqqatni kötürep şunda terisen yo 20 yıl rahat yaşamam ki degan umidingda. Mengü rahat yaşash arzusida küllep, nech küllep mush musibet japalarga chidamam sen. Sen xamxiyonni bek jiqilwanma. Senin amellerin teximi ig'ir keladi sana. Ölümüm yaqinlashdi degan umidda, mo'lcherde yaşa. O'zing davomli o'ylaydiganing bugun cho'qim mushaqqatni yengib chiqima deydigan xiyol bo'lsin. Balkim o'lib ketishim mumkin. Bugun sabr qilsam, ertaga o'lishim mumkin. Deb mushta o'yla. Chunki o'lim ma'lum vaqtda, ma'lum yoshda, ma'lum holatda odamga yetishmaydi. Hadisda mundaq bayon bor. Men bir g'ofil odamga hayronman dedi. Lekin uningdan bir narsa qattiq g'ofil emas. Davomli dunyo tamasida yurganga hayronman. O'lim uni davomli qurshab turibdi. Qaqaqlab kulgan odamga hayronman. Allah onundan razı mı? Allah onundan narazı mı bilmey tur. Hem G'azali shundoq deydi, o'lim qandaq vaqtda bo'lsin sana cho'qim hujum qiladi. Endi dunyo uchun yashab, dunyo uchun tayyorlik qilishning o'rniga o'lim uchun yashash bek muhim. Sen bu dünyada ma'lum muddatli yaşaysa, belki senin acelindin bir nefes,
bir saat yoki bir kun qilib qolgan bo'lishi mumkin. Sen mushta o'yla qalbingda davomli har kuni. Nafsingni toat ibodat ustida chidaydigan sabrchan bo'lish uchun chiniqdi. Kunda ishta qilib oshirib ber. Mesela sen 50 yıl yaşayma deb mo'lchar qilding. Sen mushu jarayonda taat ibodat bilan sabr qilish uchun o'zingni shunda kuchab nafsingni majburlading. Ammo nafsing yana sendan qochib, ig'ir ko'rib, bir xil sana bo'ysunmay turib oldi. Lekin oxirida sen ishta qilaversan, sen o'lganda haqiqatan xushal bo'lsa. Bu xushallikning cheki yo'q. Ammo bo'lib ayt qilma, o'gin qilay deb mida kechiktirding. O'ylamgan vaqtda o'lding. Cheksiz hasrat nadomati yashaysan. Demak, tang atqanda bütün xaloyiq kechini maqtaydi deydi. Bu bir maqol temsil, buni mishada temsil ustida ketdi. Demak, bu maqol temsil nayatliqi japa mushaqqatga nayat ko'p chidaydigan, sabrchan, mushtaq odamlarga qartilgan bir maqol temsil. Sen o'lgan vaqtingda haqiqiy ishonchli xabarchi vaqt keldi. Shaksiz Qur'oni Karimda ma'lum muddatdan keyin uning xabari keladi, bilib qolsa degan oyat bor. Biz bu dunyoda biz ko'rayotgan narsaning hammasi yolg'on. Yolg'on, ha? Bizni aldayotgan bir shakl. Hammasi dunyoning minishi hammasi bir odamni aldaydigan bir shakl. Bir sehrgar. Ammo bizni haqiqiy aldamaydigan ko'rinish qiyomatlik ko'rinish. G'azali shunaqa deydi hamda biz seni qandaq zikr qilish, buningki tartiblari, kundalik ibodat, qo'pish, turish va kaza ishlarning hammini deb yetaklab qo'ydik. Endi biz sana tanishtirdig'imiz qanday namoz o'qish, qanday ro'za tutish, namoz va ro'zdagi adab, qoida, usullar, imomatchilik, o'lga, juma namozi qatorliq mazmunlarni keyingi darsimizda sana deb beraylik. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Abu Hamid el-Ghazali rahmetullahi aleyhinin Bidayetul Hidaye, Hidayet'nin mukaddimisi namlıq bu kitabıda biz bugün namazga münasebetlik edep, kaide, usullar hakkında toxtalımız. İmam Ghazali rahmetullahi aleyh tövende mundaq deydi. Emdi sen taharet edip tarafsizlikten hali boldun. Kiyimini, namaz okuyduğun ornunu, bedenini tazlap boldun. Evretini kindikten tatıp tızgıcı yaptın. Ondaqda kıbligi sen bir yüzlengin deydi. Qadiminin arasında azraq rahatlik bo'lgan. Bunda degine qadimini bekliq jumuvanma demekçi. Bek jumuvanma demekçi. Andın öre tüz tuğun deydi. Andın Kul auzu bi rabbin nas'ni o'qig'in. Bu la'natgardi shaytondan bir saqlanadigan bir qo'rg'on bu. Qalbingni yig' deydi. Hatta qalbingni bütün vesveslardan tozlig'in. Sen kimning oldida turibsa, buni o'ylab baq. Kimga munojat qilyapsa, buni o'ylab ko'r. Sen Parvardigoringga g'ofil bir qalb bilan munojat qilishdan oyoq qil. Tövende bu adam şu şerisida mundaq bir iborat keltirilibdi. Sen Xudoni zikr qilgan vaqtingda Xudoning oldida turgan o'rnining nihoyatda xatarlik o'rin ekanligini sen davomli eslab tur. Xuddi bir savolga duch kelgandek, nima deb qola, qanday savol so'rab qola degandek bir xil tashvish asosida, qo'rqinch asosida tur deydi. Hamda shu qo'rqinch bilan turish uchun
hem ko'zni u yoq bu yoqqa ep qichishdan xoli bo'lish uchun kallani boshni sal egib tug'ini munosib holat deb Ihyo Ulumuddinda buni bayon qilib o'tgan. Xudo bilan g'afil qalbing bilan dunyoning turli vasvasalar bilan to'lgan shahvoniy tuyg'ular bilan to'lgan ko'kraging bilan qalbing bilan munojat qilishdan hayo qil deydi. Bilib qo'y. Bu so'zinki sharhisida boshqa nusxalarda, ya'ni Ihyo Ulumuddinda zikr qilingan bir mazmun bayon qilinibdi. Balkim sen bu vaqtida xijilchilikdan pesholaring talab ketsa yaxshi. Hayvatdan titrab tug'uning yaxshi. Qo'rqinchidan yuzlaring sarg'ayib tatirg'in yaxshi. Bilgin Allah subhanahu va taala sening bütün sirlaringni bilib turdi. Qalbingni ko'zitib turdi. Allah sening namozingni sen Xudodan qo'rqqan namozdagi xushu miqdoring bo'yicha qabul qiladi. Sen qanchalik kamtar bo'lding, Allohdan qanchalik qo'rqding, Alloh qanchalik yalvorib munojat qilding, iltijo qilding. Mana shu o'lcham bo'yicha qabul qiladi deydi. 10% bo'lsa 10%chilik, 50% bo'lsa 50%chilik. Kitobniki sharhisida ozroq tuvanda bu so'zga ilova qilib qo'shib mundoq debdi. Namozda eng yo'lliq sunnat ish naytalik bir xil aktiv, qalbi pokiz, toza, andin qalbda bir xil qo'rqinch bilan namozga turish bu sunnat, ya'ni bu muhim demakchi. Sajda qilayotgan o'ringa davomli qarab turish kerak. Ammo endi boshda o'tganga o'xshash, tashahhudda bir ishorat masalasi bor. U vaqtida sajda va o'rin qaramaymiz. Hech qanday ziyon, zahmatdan qo'rqmagan ahvol ostida ikki ko'zni yumilish makruh emas, ammo Hanifiy mazhabda makruh. Chunki ikki ko'zni yumilgan vaqtida odamning qalbi texmi bir yerga yig'ilishidi. Qalb texmi butunlashidi. Bu qalbni yig'ish uchun ko'zni yumilish bu yaxshiroq debdi. O'qigan tilovatini, qilmishlarini, gunohlarini, oxirat ishlarini o'ylash lozim. Dunyo ishlarida o'ylash makruh, yaxshi emas deydi. Hatto esnashmi yaxshi emas. Namozning ichida yaxshi emas, namozning sirtidami yaxshi emas. İmkon qadar esnashni yig'alsin ya to'ssin. Kiyimini so'raldirib qo'yishmi yaxshi avval emas. Endi imomga ergashgan vaqtida imomga quloq solish muhim. Endi imom bo'lgan odam qiroatida tamkin, salmoq o'qish kerak. Duo zikrlarini qilmishlarini salmoq, asta davom etish kerak. Ojizlar bo'lib qolsa, bular namozga tang ergashib ravon o'qiy olish uchun bu munosib deb bunday tasvirlangan. Xo'sh, gapimizga qaytib kelsak, G'azzali deydi, sen namozingda Allohni ko'rib turgandek ibodat qil deydi. Ko'ranmasanmi Alloh seni cho'qim ko'rib turdi. Xuddi seni ko'rayotgandek, senmi Alloh oldingda Alloh bordek bunday ibodat qil demakchi. Agar namozda qalbingni yig'anmasang, mana bu sening Xudoni bilgan, Xudoni tonishdiki sening nuqsoning. Sen haqiqiy yaxshi bilmaydi ekansan bu Xudoni. O'ylab baq. Nəhayət bir yüzlük odamlar bor məsələn cəmiyyətdə. O adam sən qarab turuyatdı. Senin qanday namoz o'qiydiganligingni bilay deb sendan yiroqdan ko'zlab turdi. Sen shu vaqtda qalbingni yig'alaysan-ku. Hatto midirlaydigan a'zolaringni jimjit holatda o'qiysan. O'zingni qaytadan o'ylab baq. Ve mundaq deyin. Qalbinga savol tashla demakchi. Xoliqingdan hayo qilmamsan.
Allah'ın bendelerinden bir bendenin sana bir nazaret kılışıdın, namazı şunda ihlas bilen, hatta azalarını bir titretmeye, bir xil huşu bilen okudun. Əməliyyatda onun kuluda ne sana fayda, ne sana ziyan yetkiziş salahiyeti yok. Allah şunda bir kat tutup şu Allah'dan korkmamsa, əməliyyatda Allah seni davamlı her vakit köz tuttuğucudur. Seni bilip tuğucudur. Xudanın şu seni nazaret kılıvatkan şu bendelerden Allah Taala'nın derecesi töven mi? Bunu oylamam sen. Neme degen nadan sen? Neme degen aşkın sen? Sen özüni nimançı yaman körsedin? Yani demek muşundaq hiyleler bilen, muşundaq vasıtalar bilen kalbini davalığın. Belki barbara kalbin namazda yığılış mümkün. Əməliyyatda senin namazından şu namazda sen qançalik ihlas, huşu, tezerruyla okuyan bolsan, namazındaki şu huşu miqdarı senin namazındır. Senin menfaatin üçündür. Ama gaflet bilen okulgan namaz o istig'farga, o'ylanishga loyiq. Namazga turishning oldida qalbingni yig'ib, ruslab qilib bo'lgandan keyin sen takbir etishni unutib qolma. Yalnız o'qib qolsang takbir etib o'qi. Agar bir jamoatning kelishini saqlamoqchi bo'lsang, azon etib, uni yoq anda takbir etib namozingni o'qi. Bu yerda bir Qashqarda bo'lgan bir qiziqarli bir nuqtani deyli. Bir Ramazon mezgilida ustozimiz Abdulmit Damullan bir do'masida bir gap qilib, so'z qilib mundaq degan. Taravih o'qish, ishtibo qilish masalalarini kelib, ba'zi kuyovlar deydi. Bu uyisida bo'lsa namoz o'qimaydi yoki taravih o'qimaydi. Ama qayintisinin uyiga kelsa, pejva qilib ketadi, ishtibo qilib ketadi, ro'za qanday qilib. Ya taravih namozlarini 20 rakatni kam qilmay o'qiydi. Mana bu namoz emas degan. Bu riya. Bu Xudoga ibodat qilmaydi-da, qayintisini qo'rqib, qayintisiga ibodat qilyapti bu. Deb shunday bir masalani o'tirib qo'ygan. Agar sen takbir aytgan vaqtingda qalbingda mundaq bir niyatni qilgin dedi. Mesela peşin namaz o'qimoqchi bo'lsang, Alloh taolo uchun bir peşin namozni ado qilma deydigan qalbingda niyat qil dedi. Ash takbiratul ihrom degan birinchi takbirda qalbingda shu niyat hozir bo'lsin. Bu şerifside Allah subhanahu ve taola'nın buyrug'iga bo'ysunish niyatida bo'l dedi. Bana niyetten yani ayrım ecir berildi demekçide. Mana bu qalb yani bu niyat qilmoqdir. Emdelikle niyat qildim va o'tirma va qiza deydigan niyatlarimiz var. Bu niyatli cho'dsa bu faqatlam shu niyatni qalbni yig'ishniki bir vositasi. Qalbni yig'ish, qalbni jug'lashniki bir sababchisi deb qaragan. Yani demak, G'azaliyniki nazarda til bilan niyat qilish yo'lliq deb qaraganda, yani bu niyating takbiratul ihrom, yani birinchi takbirni tashlamay turib, yani tugatmay turiblam, o niyat sendan ayrilib qolmasin. Yani niyat qilgan vaqting shu vaqtda dal udul vaqtda aytgan demak. Buniki şerifside bundaq debdi. Agar sen takbir aytgan holingda Xudoning buyrug'iga bo'ysunishdan iborat bu yerdagi bo'ysunish toatidan bakrak havoyi havising g'olib kelgan bo'lsa, Xudoga bakrak yelinish, bo'ysunishdan bakrak havoyi havisingga sen bo'ysunib ketgan bo'lsang, sen havoyi havisingni iloh qilib olibsan o'zingni. Havisingni noati bak semirtib etibsan. Belki senin Allahu Ekber degan sözün fakat tildeki gap bo'lib qolishi mumkin. Ondaqda o qalbing o tilga moslashmaganlikdir. Bunun xatiri bek yaman. Tövbe, istig'for va shundaqla Xudoning karim iltifotiga bo'lgan yaxshi gumon bo'lmasa, bu nihoyat xatarlik avval deydi.
Yani senin dilin başka, tilin başka. Tilingda ibadet kılırsan, şekilde ba, ama dilin başka yerde çögülürse, bu istig'forga, tövbege muhtaç deydi. Qo'lini ichib turib, Allohu akbar deb qo'lini do'lingning barobarida ko'targandan keyin Allohu akbar degin. Qo'ling yig'liq bo'lsin deydi. Barmoqlaring taralgan, ya'ni keng ozoda bo'lsin ko'targan holatda. Uni bekmi yumibamma, bekmi ichibamma. Quliqingning yo'mishqi barobarida ko'tarsang bo'ladi deydi. İbham qo'lini, ya'ni bosh barmoqni qo'lini. Barmoqlaring quloqning shu yuqori tarafiga kas bo'ldi. Ya'ni mana bu 5 barmoq quloqning ostida, qolgan barmoq quloqning yuqori barobarida bo'lsa yetarli. Ama olqining do'longning barobarida bo'lsin, olqon. Endi sen qo'lingni quloqning do'lning barobariga ko'tarib bo'lding. Diqqat qilinglar, bek nozik masala bu yerda. Ko'targandan keyin ondan takbir ayt. Takbir aytib bo'lib, uni asta pastga tushib qo'yib deydi. Qo'lini ko'targanda ya tushgan vaqtida oldi keyniga pulanglashib, o'ng so'l tarafliga pulanglashib yurmadi. Sen Allahu Ekber deb qo'lini pastga tushirding, tushirib bo'lgandan keyin yana qo'lini qaytadan ko'tarib maydonga qo'y, ko'krakka qo'y. Hanifiy mazhabda ma kindik ostiga ya kindikka qo'ydi. Ammo ma Shafiy mazhabda ko'krakka qo'ydi. Bu ikkilisi rivoyatlarda bor, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ikkili shakli kelgan, qasin qilsa dursan bu jihatda. O'ng qo'lingni so'l qo'ling ustiga qo'ygan. O'ng qo'lingning barmoqini so'l qo'lingning belikiga qo'ygan deydi barmoqni. Va beg'ishni qo'shib bilakni ching tutqin. Takbirdan keyin Allohu akbar kabira valhamdulillahi kaseera va subhanallohi bukratan va asila degin. Bu şu subhanakallahumma va bihamdika o'qiydigan bir payt var. Şu paytda o'qiydigan duolar. Peygamber bizde hem de Uygurlarga nisbeten fakat şu subhanakallahumma va bihamdika lam meşhur. Ama bununki ne xil şekilleri var. Bununki qaysini o'qisak bo'ladi. Cümleden G'azzaliniki nazarida ma tövendeki dualarni o'qishni shart qilgan. Subhanakallahumma bihamdikani faqat Hanifiy mazhabdagilar changroq eslatmagan. Endi buning ma'nosi Alloh nayt katta buyukdir. Allohga nayt ko'p hamd sanolar bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo her doim ayib nuqsondan pokdir. Ondan ikkinchi mav duonim o'qigan. Osmon zaminni yaratgan Allohga o'zimni to'g'riladim. Men o'zim nayt to'g'ri ravishda musulmon bo'lgan holatda mushriklardan emasman. Mening namozim, qurbonliqim, hayotliqim, mamatliqim sherik yo'q olamlarning parvardigori bo'lgan Alloh uchundir. Men shunda qilishga buyurildim, men tavhidga buyurildim. Men musulmonlardan degan. Ba'zi sunnatlarda subhanakallahumma va bihamdika ve tebarek ismuke ve teala cedduke ve la ilahe gayruk ma şekillerimi kelgan. Buniki qaysini o'qisak bo'ladi endi. Ondin A'udzubillahi mineşşeytanirracim degan andin surfatani o'qu deydi. Buniki tashdidlarga, masalan, doning farqlarini ayirib o'qu. Amin dad oxirida. Bu mesela velezzalınğa uğlaplam divanma. Lezzalini dep boğanınızı andın ayrım der demekçi. Aminni. Bomdat namazda, Şam namazda, Xubdan namazda qiraatni aşkar oku. Jari oku demekçi yani. Bulab evvelki iş gerekette. Ama sen emde imam emas ya yalğız okumadın. Bir ergeç küçü, bir cemaatnin qatardık adam bop qalsan. Fakat amin ilam aşkarı oku deydi. Biz aminni aşkarı okuş meselesi bizden ait meşhur vaqa. Biz nurgun ixtilaf
Bu jihatdan nurg'un qalayimqanchiliklar yuz bergan tariximizda. Endi Sura Fatihadan keyin bomdod namozda Tival mufasseldeki sürülarni o'qi. Yani Qur'oni Karim Tival mufassal, qisar mufassal deydigan bir necha bo'limga bo'lingan. Yani bu uzun surlar, qisqa surlar bo'limi deganga o'xshash. Yani uzun surlardan o'qu demoqchi. Sham namozida qisqa turdagi oyatlarni, surlarni o'qi. Peshim, asr, xufta namozida o'ttirhol surlarni o'qi. Masalan, va samoi zatul buruj, unga o'xshash. Bomdodda masalan safar dolab qolsa, qul ya ayyuhal kafirun, qul huvallohu ahadni o'qisangmi bo'ladi. Safarda, bomdodimizda. Endi surning oxirini takbirning rukusi bilan ulama. Ay darhol qiroatni qilib bo'lding, Allohu akbar deb ham rukuga ketma. Azroq turib deb ayirib pesh qo'yap demoqchi. Arsini subhanalloh kalimasini diyaligidek so'z bilan ayirg'in. Yani pesh qo'yg'in demoqchi. Senin qiyamda turgan halting deydi. Ay şu namozxonda ay sayda qildigan o'ringa beshingni egib turib, shu yerga tikilib qarabdi. Mana bu sening kallangni yig'ishga eng loyiq holat. Hem qalbing yig'iladi, diling u ham bu yoqqa qochmaydi. Namozda o'ng so'l tarafga u yoq bu yoq qarab qilishni nazar qil. Qarab qolma juma. Kitobninki boshqa nusxasida sharhisida mundaq iboratlar keltirilgan. Bilsang, shaytonning hiyla-mikrlari seni Qur'onni o'qigan narsani tafakkur qilib qolmasin deb, oxiratni, yaxshi ishlarni qiladigan manda ishlar bilan seni aldab qo'ydi dedi. Bu shaytonning hiyla-mikrlaridir. Senin qiroatingning ma'nosini tushunishdan mashg'ul qiladigan har qanday narsa vasvasidir. Mayli oxiratni o'yla, mayli jannatni o'yla degandek. Tilning harakati maqsad emas, balki tildan chiqayotgan so'zning ma'nosi maqsad. Ammo qiroat o'qiydiganlar, ya'ni namozda Qur'on o'qiydiganlar yoki boshqa yolg'iz Qur'on o'qiydigan odamlar, üç xil toif adamlar. Birinci xil adamlar var. Tili hareketlanadi, tili o'qiydi, ammo qalbi g'ofil, boshqa yerda. İkinci turdagi bir adam var. Tilim hareketlanadi, qalbim tan hareketlanadi deydi. Qalbi tilga ergishib minib turdi-da. Anglaydi, tushunadi deydi. Xuddi boshqalardan anglayotgandek o'zining qiroatini o'zi anglab, tushunadigan, qalbi bilan tili birga ma'digan adamlar. Mana bu adamlar noyat talaylik o'ng tarafdan yoki o'ngchi adamlar demoqchi. Ya'ni talaylik adamlar demoqchi. Yana bir üçüncü turkumdagi bir odam bor. Buning qalbi avval ma'ni ketadigan, tilidan burun. Tili qalbiga xizmat qilib, qalbidagini tili tarjima qilib turadigan odamlar bor. Mana bu yerda farq bor. Bu tilning, qalbning tarjimoni bo'lgan bilan qalbning ustoz bo'lishining orasida farq bor. Bunda degani, ya'ni til qalbdagini tushuntirib bersa, ya'ni til qalbga agasi yaxshi. Hargizmi qalb tilga agasa yaxshi emas demak. İkisi yaxshi, ammo birinchisi qaragan vaqtda ikisi yaxshi, ammo til qalb tilning beshivosi yaxshi deydi. Hargizmi til qalbning beshi bo'lib qolmasin demak. Haqiqiy muqarrab, solih odamlarning tili qalbining tarjimoni bo'ladi. Qalbga agishadi. Qalb tilga agishmaydi degan. Yaqinliqsiz a. Biz etrafimizda shuna qarasak, ba'zi odamlarimiz bor. Naytdi pejvoh, naytdi yaxshidek bilinadigan. Ammo ularning tili qalbi. Ammo bir qism odamlar bor. Ular o'zi nayt yaxshi ifodalayolmaydi, ammo ularning qalbi tili. Sözümüzü qaytib kelsak, G'azzali deydi,
Sen hamda rukuga takbir et. Ruku qilmoqchi bo'lib takbir et dedi. Buniki shariatda bir ruku qilgan vaqtda Xudoning kattaligini eslash lozim. Qo'lini shu Allohning azobidan qutulishni, Allohning afvosini talab qilgan holatda ko'tarish lozim deydi rukuduk vaqtida. Payg'ambarimizdagi sunnatga ergashish muhim bu vaqtida. Ruku qilgan vaqtida o'zini xor, o'zini miskin, kamtar holatda. Va bu qalbdagi tuyg'ularda, mush tuyg'ularni yanglab turish kerak demak har bir vaqtda. imkon qadar qalbni yengil, bir xil nozik qilish lozim. Xushularni yanglash lozim. Xudoning kattaligini, buyukligini, o'zining nati tuvan, ojizligini o'ylash lozim, his qilish lozim deydi. Biz rukuga takbir etgan vaqtida qo'lingni sen bayotinqidek ko'tar deydi. Ya'ni quloqning barobar degandek aytdi. Takbir ovozing rukuga inishganga qadar davom etsin. Avval deb qo'yib ondan emas, degan barobar rukuga bor demakchi. Ondan olqiningni tizingga qo'ygin. Barmoqlaringni bek yumib olma. Erkin ozod qo'y tizda. Ikki tizingni tikla. Gajgangni, dumbangni jipdak tüp-tüz tutqin. İki jaynikingni qo'ltiqingga yig'ib olma dedi. Hatta ayol kishimi bunday qilmaydi dedi. Qo'l ilqi jaynikini yig'ib olmaydi dedi. Ammo ba'zi mazhablarda bunday qiladi. Erkish bilan ayol kishiniki farqi mishada namozda. Subhana robbiyal azimni 3 qatim o'qigan. Agar sen imom bo'lmay yolg'iz o'qigan bo'lsang, Subhana robbiyal azimni yanjiqroq degan bo'lsang, 7 qatim, 10 qatim o'qisang bo'ladi. Bu texmi yaxshi. Ondan sen rukudan beshingni ko'targin. Tüp-tüz bo'lgin. Ikki qo'lingni yana ko'tar dedi. Bu bizdagi mashhur raful yadayn. Masalan, Hanifi mazhabda buni qilmaydi, ha? Samiallohu liman hamidada. Sen tüp-tüz bo'lib bo'lding hamda Samiallohu liman hamidan deb. Shu vaqtida Rabbana lakal hamd mil'as samawati va mil'al ard va mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Bizda faqat Rabbana lakal hamdlam deymiz. Bunu desakmi bo'ladi, ammo ma degandek qo'shib desakmi bo'ladi. Buning ma'nosi, ey Alloh, sana osmon zaminning kengligida yoki sen xohlagan ve ahirgichilik bo'ladigan shaylarning soni bo'yicha sana hamda sana aytamiz deydi. Yani cheksiz demakchi buni tasvirlash uchun. Agar sen bomdod o'qib qolding, bomdod o'qigan vaqtingda sen yolg'iz o'qigan bo'lsang, qunut o'qi. Hanifi mazhabda bomdod namozda qunut o'qilmaydi, ammo Shofiy mazhabda bomdodda qunut o'qildi. Misrda, Qoyirada hozirga qadar bomdod namozda qunut o'qiydi. Qunut deganimiz nima degan vaqtda vitr namozda o'qiydigan oxirgi duo hamda. Duoy qunut degan shu. Bu qunut duosiningki mashhur ikki xil shakli bor. Bizda o'qiydigan duoy qunut degan shu. Ammo shariatda keltirilishicha Ali radhiyallohu anhuning o'g'li Hasan radhiyallohu anhudan rivoyat qilinishicha ma va duomu mashhur qunutda. Allahümme hdini fimen hedeyt ve afini fimen afeyt ve tevelleni fimen tevelleyt ve barikli fimen ateyt ve qini şerre ma qazeyt ve inneke taqdi ve la yuqta aleyk ve innehu la yedullu men valeyt ve la yu'izzu men adeyt tebarekte Rabbena ve tealeyt degan. Ma'am bir xil shakli. Ammo bizdagi duoy qunutni o'qsaqmi bo'ladimda. G'azalining nazari bo'yicha Shofiy mazhabda bu duoy qunutni bomdod namozininki 2-rakatda rukudan 5ni shunda ko'targandan keyin o'qiydi deb qaralibdi. Buni bizniki Uyg'ur qarindoshlar hayotingizda 5 qatim bosim qilib qo'ysanglar yaxshi. Bu bir sunnat, payg'ambarimizniki qilgan bir qilmishlariniki bir turi hamda.
Endi sen secde qilmoqchi bo'lgan vaqtingda Allohu akbar deb secde qilgin. Bu yerda qo'lingni ko'tarmaysan. Avval secdega borgan vaqtingda avval tizingni yerga qo'yib ol. Ondan qo'lingni qo'y deydi. Ondan peshonangni qo'y. Peshonang ochiq holatda bo'lsin. Ya'ni peshonangni yepib olma bir narsalarni deydi. Peshonang bilan birga buningni yerga qo'y deydi. Biz nima diqqat qilmasak, biz peshonamizni qo'yamiz, ba'zi bunimiz ko'tarilib qolgan avval bor. Bu xato. Ma ikki jaynikingni ma beqiningdan sal ko'tarsa kavoq qil. Ma qo'sqonni yo'tongga choplab olma. Ayol kishimi bunday qilmaydi hatta. Qo'lingni yerga qo'ygan vaqtingda do'lingning barobarida, mo'rangning barobarida qo'y. Bileklaringni yerga choplab olma deydi. Bu vaqtida Subhana Rabbiyal A'lani 3 qatim, 7 qatim, 10 qatim de. Yolg'iz o'qsan. Bu yerda yolg'iz o'qsan deyishda, hamda imom bo'lgan vaqtida bak uzun o'qsa jamoatga bir xil nafratlik his qildirib qo'ydi. Bu yaxshi avval emas. Shunga bu yerda yolg'iz o'qigan vaqtingda qanchalik qilsang bo'ldi deydi. Bu taqvolik masalasi, bu ommaviy masala emas bu. Bunlar deganimiz hamda shaxsiy ibodat qilgan vaqtida taqvolikni qanchalik oshirib qilsak bo'ldi. Ammo ommaviy so'rinda xalq munosabatli ishlarda biz bunda shaxsiy taqvolik munosabatli ishlarni bek oshirib qilish ijtimoiy munosabatga yaxshi, bu diniy axloqqa yaxshi emas. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ajoyib qo'ygan bu masalada. G'azali bu secde meselesinden bundoq bir iboratlarni keltiribdi sharifida. Secde adamning eng mukammal, eng oliy Xudoga bo'lgan bir yelinishniki eng yuqori maqomlarniki biri. Sening a'zolaring ichida eng muqaddas a'zo yuzdir. Eng xor narsa to'pidir. Demak, sen muqaddas a'zoyingni bir xor bir tuproqqa sen bulavatsa, milavatsa. İmkon bor, sen yerga tuproq secde qilsang yaxshi. İmkoniyating bo'lsa deydi. Sen yerga tuproqning o'ziga bevosita secde qilgan vaqtingda o'zingning tahmi xorliqingni, Xudoga bo'lgan kamtar tazarru holatingni bakrak ifodalay olasan. O'zingni tahmi miskin bildira olasan dedi. Bilsang, sen haqiqiy joyi qo'ygan bo'lding. Ya'ni bir eslinga qaytgan bo'lding. Chunki sen shu tuproqdan yaratilgandasan. Oxirdimi degan tuproq, ya'ni shu tuproq qaytadi. Bu vaqtda qalbingda Xudoning katta buyukligi texim yangilindi. Yoki yangila secdada. Subhana Rabbiyal A'lani takrorda. Ondan beshingni secdadan ko'tarding, takbir aytgan holat ko'tardi. O'ltirib, tüptüz o'ltirib, sol putingda o'ltir dedi. O'ng putingni tikla. Ikki qo'lingni yo'tanga qo'ygin. Barmoqlaringni bak yumib olmay, bakmi ichib olmay. Bu vaqtida Rabbig'firli degan. Ba'zi rivoyatda Rabbig'firli deb keltirilgan. Ba'zi rivoyatlarda bundan ko'proq. Ya'ni Rabbig'firli varhamni varzuqni vahdini vajburni va'afini wa'fu anni degandek. Buni desakmi bo'ladi. Ondan ikkinchi secdanimi bayatinqidek qil. Her bir rakatda dedi. Her bir rakat o'qib bo'lganda secda tugdida azroq tashahhud bo'lmasmi oxirida kichikkin bir o'tirib ondan qo'pib ikkinchi rakatga demoqchi. Azroq o'ltiribdi. Ondan sen ikki qo'lingni yerga qo'yib turib birinchi rakat tugdamiyada ikki putini oldi keyni qilmay takbir aytgan holda o'rnidan turg'in, qo'pqin. İkinci rekatnimi shunda o'qi deydi. Boshda a'uzuni deyishni unutma. Har bir rakatning beshida a'uzuni da demoqchi. Ondan sen ikkinchi rakatni o'qib bo'lding, tashahhudda o'ltirmoqchi bo'lgan vaqtingda o'ng qo'lingni o'ng yo'tog'ning ustiga qo'ygin.
Teşahhüt o'tlagan vaqtında. Barmaqlarını yumup o'tla dedi. Lekin ko'rsatkich barmoq bilan baş barmoqni unda qilmaysan dedi. Yumup tursan da bu teşahhütni bütün açtarkanda mazhabda. O ikisini qo'yib tursa dedi. O'ng barmoqning ko'rsatkich barmoqni illalloh degan yer kelgan vaqtida buni ishorat qilsa. Hergizmi la ilahe degan yer emas, illalloh degan yer kelgan vaqtida ishorat qilsa dedi. Sol qo'lingni o'ng sol putonda bunda kangri qo'yib. O'ng qo'lingninki barmoqini yig'ib olsa, tugib olsa, ammo sol qo'lingnikini kangri qo'yib tursa dedi. Bu teşahhütda xuddi sen ikki sajdadagi o'ltaganga o'xshash sol putoning ustida o'ltirsa. Ammo oxirgi teşahhüt, ya'ni 4 rakatlik namoz o'qib qolsa, oxirgi teşahhütda sen shu kosangni yerga qo'yib o'ltirsa. Teşahhütda nəhayət məşhur dualar var. Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləmin hədislərində gələn bu dualarını qılsa, ondan başqa Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləmə durud oxuysa, məsələn, bu namazın axırki basqıçlarında bu teşahhüt degan. Bu hədisdə gələn dualarni oxuş bilan birgə nəhayət kamtar, nəhayət xuşu bilan Xudoga bir xil iltijo, tazarru bilan bu icabet buluşda şək qılmağan əhval astida dua qılsa. Bu qılğan duaların içində ata-ananga, başqa müminlərə dua qılsa. Əmdə bu təşəhhüd otlağa vaxtında ən axırki təşəhhüddür. Sol kasağını yerə çaplab, sol putunu astanda çıxırıb deyir sırtqa. O'ng putunu tikləb manda oltursa. Ondan sen teşahhütni o'qib bo'lgandan so'ng assalomu alaykum va rahmatulloh deb ikki tarafga 2 qatim deysan. Sen salom bergan vaqtingda manda qara dedi. Sening yeningdek adam ikki mang'izingni aniq ko'ralaydigan shaklda bo'lsin. Ya'ni ma salomdagi boshini qayirgan holatda. Sen butun musulmonlarga, farishtalarga salom berishni niyat qil bu saloming orqali. Mana biz sana davet qan etganingizde bildirgen namaz bu yalğız okulayotgan, yani yalğız okumakçı bo'lgan adamniki namaz şekli bu. Bilsem namazın cini türkü huşudur. Qalbning yig'ilmoqidir. Qalbning chechilishi emas, qalbning yig'ilmoqidir. Bu namazning cinidir. Şuna olan birge qiraat, zikir, o'qiyotgan oyatlarni tushunish bu muhim bo'ladi. Buni sharifsiz bundoq deyilibdi. Amir ibn Abdullah degan kishiga deyilgan ekanda, namozni sen bir dunyoning ishlarini bunday o'ylab qolamsan desa, ey, mening namozda bundoq dunyo ishlarini o'ylab qilishimdan bana bir tığ neyzlərinin tiklengini yoki kirgini yaxshi degan ekan. Bir qism solihlarga savol tashlanibdi. Namozda bir dunyo ishlarini o'ylab qolamsiz deganda, namozda emas, namozdan boshqa vaqtda o'ylashga bo'lmaydi, o'ylamaymiz degan. Bu vallohu a'lam, bu boshda deganga o'xshash. Bu keladi. Har qanday odamda bir vasvasa bo'ladi. Şeytan jim turmaydi. Ama şu vesvesini, şu dünyavi kelgen tuyg'uni şu derhal şu joyida izda yig'ib kesib to'xtatib o'tishmaydi. Bu da'vatdan bu solihlar, ya'ni biz şu dünyavi xiyollar kelgan vaqtida biz shuni bilan tan qalbimizni qo'yib birimiz demoqchi emas. Derhal shu yerda kesib bilan yulib qalbimizni qaytadan yig'ib namozga kirmaymiz demoqchi. Hasanul Basri rahmetullah aleyhinki deyişçe bir qalb yig'ilmagan har qanday namoz bu jazoga nihoyatda tez uchirtadi degan ekan. Alloh saqlasin. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shunday deydi, banda bir namozni o'qiydi dedi. O namozning u odam uchun 6dan 1 mi, 10dan 1 mi yezilmaydi.
yani qabul bo'lmaydi demoqchi. Faqat bandiga namozidan namozda qanchalik qalbini yig'ib o'qiy olgan bo'lsa, shu yoziladi, ya'ni shu qabul bo'ladi degan. Bu so'zning sharhisida g'ofillarning namozi eng xatarlik dedi. Allah rahmetiga ammasi bika. Hamda Xudoning rahmat ikromi nihoyat mo'l. Allah subhanahu va taoloning bizni o'z rahmatiga elishni so'raymiz. Allohning bizni mag'firat qilishini tilaymiz. Agar biz o'ylab baxsak, biz Xudoga bo'ysunish bilan birga ojizligimizni e'tirof qilishdan boshqa bizning hech qanday Xudoga yolvargidek vositamiz yo'q ekan. Ey Allah, biz ojiz ekanmizlam deyalaydi ekanmiz deb G'azzali bu so'zni shunday oyoqlashtiribdi. Bugungi darsimiz bunchalik bo'lsin. Keyingi darslar Alloh xolisa boshqa mazmunlarda bo'ladi. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Ebu Hamid el-Gazali rahmetullahi aleyna bidayetul hidayeh, hidayet muqaddimisi ve hidayetin muqaddimisi hakkındaki kitabını biz cuma günü her cuma bir san çıkarttık, lekin bu cuma kechikib qoldi. Ma'lum sabablar tufaylidan men chiqarolmadim. 3-4 kun dars chiqarishga mumkin bo'lmay qoldi. Bugün to'liqlash uchun bugun chiqaramiz. Hamda tövende imametçilik ve cemaatçilikning adab qoidalari haqida İmam G'azzali rahmetullohi alayhi mundaq deydi. Hamda imom bo'lgan odam namozni yengil o'qib berish munosib. Shu yengil o'qish kerak endi. Chunki Anas radhiyallohu anhu shunaq degan ekanda, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buyuk sahobalardan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan bekrak yengil, kamil ham. Yengil bo'lishdan birga kamil ha. Bunda namoz o'qiydigan odamni ko'rib boqmagan. Yani bundaq odamning aqsi namoz o'qib boqmagan edi dedi. Buniki gaplarning sharihlarida ham jamoatchilikning fazilat haqida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam jamoat bilan o'qilgan namoz, yakka o'qilgan namozdan 27 darja ortiq bo'lganligi haqida sahih hadis bor. Bundan boshqa Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam namoz o'qibdi-da. Ba'zi namozda bir qism kishilar yo'q qarsa, shu vaqtda mundaq degan. Men kishilarga bir odamni namoz o'qib berishga buyursam, anda namozlik kim bor, kim yo'q, bir qarab chiqib, shuning bilan bir o'tan ekilishga buyursam, o'tanlar ekilsa, shu uylarni ko'ydirib etsam deyma. Agar ularning birisi dedi, bu semiz paqlan go'shlari, so'ngaklarini, paqlanning putlarini topsimi, albatta mushu xubdan namozga hozir bo'ladi degan. Yani demak, buningda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam jamoat namozi bo'libmi? Xubdan namozida jamoat bilan o'qillikning fazilati haqida işte bayon qilgan. Nimishqa Payg'ambarimiz bu yerda semiz paqlan deydi desa, Arab diyorlari ayni vaqtida aytdi, qahatchilik, ocharchilik rayonlar. Bir go'sht yeyish degan gap, u nihoyat bir cho'ng gap. Boylar yeyilgan taqdirdami, hamda avom fuqaroniki yemigi nihoyat kam uchraydigan bir avallar. Bir ulug' o'ylab qolsa, yeb salamki, bo'lmasa atoyin o'tirib yeydigan ishlar kam uchraydi. Demak, shunda bir huzurliq tamoqni tashlab keladi demoqchi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana shundaq deydi, bir odam xutdan namozni o'qisa jamoat bilan tongning yerimigachilik qiyomda tug'anliq barobar. Agar bu odam bomdodni jamoat bilan o'qisa, butun kechini qiyomda o'tkazgan barobar degan. Uningdan boshqa Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki shu kim jamoat bilan o'qsa namozni o'zining shu maydisigacha ibodatga to'shqizgan bo'ldi. Ya'ni ibodatga liq bo'lgan bo'ldi bu odam debmi hadislarni degan. Hamda Said ibn Musayyib degan tabiinniki deyishcha 20 yildan muazzin azan esa men masjidda edim dedi. Muhammad ibn Vasi degan odam dunyoda men faqat 3 narsani ishtaha qilib boqdim. Bir yo'lda yoki ezib ketsam yo eg'ib ketsam, meni tuzlab qo'ydigan, o'ngshab qo'ydigan qarindoshga shundoq ishtaha deman.
jafosiz, mehnatsiz, o'zligidan keladigan yengil bir rizq bo'lsa deydi. Ya'ni jamoat namozi savini yo'q, fazilati menga yozilgan. Mush ishni bak orzu qilib keldim deydi. Rivoyatlar deyishcha Abu Ubayd ibn Jarroh bir bölük jamoatga bir kun imom bo'libdi-da. Namozdan qaytgan vaqtida bu odam shunaq debdi. Men shayton hozir qadar men bilan birga. Hatto mening boshqalardan bir xil ortiq ekanligimni his qildiryapti deydi. Ko'nglim solyapti. Bundan keyin men imom bo'lmayman degan. Demak, shayton bu yerda Abu Ubayd ibn Jarrohniki qalbiga, nafsiga mag'rurlanish, ibodatidan faxrlanish, imomligidan o'zini cho'ng bo'lishdan iborat bir shaytoniy nafsi tuyg'uni sağan. Bu nafsni kesish uchun men menga imom bo'lmayman deganda. Hasanul Basri mundaq deydi: Ulamolarning huzurlariga berib kelib turmaydigan odamning keyinda namoz o'qimanglar degan. İmam-ı Naxai, İbrahim-ı Naxai degan büyük ulama shunaq deydi. İlimsiz kishilarga imom bo'lgan kishi dengizning ichida suv kemchalliganga o'xshaydi. Qanchalik oshdi, qanchalik kemidi buni bilmagan odamga o'xshash degan. Demak bu ulamolarning, sahobalarning bu imomlik haqidagi va payg'ambar sollallohu alayhi vasallamningki bu jamoat namozi haqidagi bu bayonlari bu. Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhu shunaq deydi: Kim azanni anglab bunga masjidga bormagan bo'lsa, u odam yaxshilikni iroda qilmagan va yaxshilikni u odamni iroda qilmagan bo'ladi degan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu shunaq deydi: Odam bolasining bir eritilgan qo'g'ishunga bir quloqlarini to'shqizib etkinimiz bu azan anglab azanga qarta jamoat namoziga bormaganligidan quloqni qo'g'ishun bilan to'ldirib etkinimiz yaxshi degan. Rivoyatlarda deyilishicha Maymun ibn Mihron degan büyük ulama masjidga kelibdi-da, boshqalar bu odamga mundaq debdi: Xalqlar ketib bo'ldi degandan keyin inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Chunki bu so'zni musibat bo'lgan vaqtda deyiladigan so'z. Yani bu adam masjidga sal kechikib qolgan. Shu munosabat bilan da'vatidi. Albatta bu namozning fazilati menga Iroqqa vali bo'lgandan nihoyat sevimli edi degan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 40 namozni, ya'ni bir hafta 8 kun demakchi, jamoat bilan takbiratul ihromdan kechikmay, birinchi takbirdan kechikmay jamoat namozini 8 kun uda 5 vaqt namozni keyin o'qiyalig'sa bu odamga ikki baroat yoziladi debdi. Ikki baroat deganimiz ya'ni ozodlik. Biri nifoqdan ozod bo'ladi, biri davzaxdan ozod bo'ladi degan. Mana bu jamoat namozi va imomatchilik munosabatlik xilma-xil qatlamli kishilarniki so'zlari. Xo'sh, endi G'azaliyniki o'ziniki naq so'ziga qaytib kelaylik. Endi imom bo'lgan odam namozga quloq qilib Allohu akbar demaydi deydi. Madamiki navoda muazzin takbirni aytib bo'lmagan bo'lsa, cho'qim takbir tugash kerak. Saplar tuzlanmagan bo'lsa, sapni tuzlash imomning majburiyati. Ovozini takbir bilan ko'tarish kerak deydi. Allohu akbar deb. Hamda keyindagi agash kuchi ovozni faqat o'zining nafsi, o'zi anglayaligidek miqdorda ko'taradi. Takbir aytadi. Bu imomlik fazilatiga erishish uchun imomatchilik niyatini qalbida turg'izish kerak. Agar niyat qilmasimi, keyingi jamoatningki namozi durust deydi. Ular chunki imomga ergashish niyatini qilib ergashgan ekan, ular jamoatchilik fazilatiga erishgan bo'ladi. Hamda bu yerda maxfiy deydigan bir qism duolar var. Masalan, Euzu billahi mineşşeytanirracimni, anne subhanakallohumma ve bihamdike, buni maxfiy deymiz.
Ama Sure Fatiha, onundan başka surlarni bomdat namazda, Şamның avvalgi 2 rekatida, Xuftanның avvalgi 2 rekatida buni oshkora o'qiymiz. Mayli imom bo'lsin, mayli yolg'iz bo'lsin. Endi jariy namozga kelgan vaqtida aminni oshkora o'qiymiz. Jamoatmi ham aminni o'nlik o'qiydi deydi. Ammo shu jamoat bilan imomning amin deyish ohangi tengkesh bo'lish kerak deydi. İmam deb bo'lganingizda uning kendi jamoat emas, imom amin degan zamatlam jamoatni tang o'nlik amin deyish kerak deydi, tengkesh qilish. Amin meselesiga kelsak, amin vatanimizda nayt nurg'un nadonlik, bilimsizlikniki tufaylidan va islom shariatidagi fiqh masalalardagi turli ixtiloflarga bo'lgan, ko'z qarashlarga bo'lgan bizdagi ta'turchilik asosida nurg'un avarchiliklar, ixtiloflar, hatto qonliq voqea to'qinishlarga, hatto turli ado nizovatlarga ilib borgan bu masala. Amaliyotda buni oddiy, yenik masala. Her ikki tarafni o'z mayliga qo'yib beradigan, o'zining tushungan yoki qabul qilgan fikr doirasida yoki o'zining tushunchisi e'tirof qilgan doirada mayli qo'yib beradigan masala. Amaliyotda aminni o'nlik deyish masalasi hadisning sahihligi, isnod hamma jihatdan ilib o'tgan vaqtida bu to'limi sahih bir masala bu. Hamda imom Sure Fatihani o'qib bo'lgandan keyin azroq, ya'ni sukunat azroq, necha sukunatlam jim turdi dedi. Bu bir sunnat-da. Chunki bu odamning nafsi yenib sal to'xtagan qadar azroq. Ham jamoat Sure Fatihani shu vaqtda o'qiydi. Shu vaqtda. Shu imom Sure Fatihani o'qib bo'lib, qayt bir sura boshlaydigan bosqichi bor. Azroqdan. Yani bir necha sekund boşlukta mush vaqtda Sure Fatihani o'qiydi. Chunki mush vaqtda nima o'qiydi sabab imomniki qayta sur qo'shib o'qimoqchi bo'lgan surini anglash, shuning quloq silish imkoniyatiga erishish uchun. Bu Sure Fatihaninki jamoatning o'qish masalasi bu sahih hadislarda kelgan bir masala. Lekin Hanifi mezhebde bunu okulmaydı. Şuna vatanda bu mesele meşhur emas. Ama ustazlarımızın Abdülhamid Damullah Qashqarda bunu 30 yıl, 40 yılınızı kişilerge targ'ib qilib kelgan meselelerninki biri. Bu Qashqarda asasen bunu bu adamni yaxshi taniydigan, bu adamniki jamoatlari asasen Sure Fatihani o'qiydi Qashqarda. Bu kitobninki bu sharhisida bundaq masala o'tirib qo'yilibdi. Hamda bu namozda xushu, ya'ni namozni xushu bilan o'qish haqida nurg'un so'zlar, oyatlar va hadislardan dalil keltirish orqali xushuning fazilati haqida Alloh subhanahu va taolo namozni sen meni eslash uchun o'qi degan edi dedi. Mana bu namoz o'qishninki muhim asosi nima? Xudoni eslash namozda. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de yani şundak deydi. Vezkur rabbeke fi nefsike tedarru'an ve khife. İçinde perverdigarını qo'rqgan, sig'ligan, talpingan holatda eslepdi deydi. Atgan oqshomlarda oshkor bo'lmagan ahvolasida, yani sen g'ofillardan bo'lib qolmagan, yani Xudodan g'ofil yashama dedi. Allah Teala yana sizlar masjidda namozga yaqin yo'lashmanglar. Nima da'vat qonunlarni bilganga qadar namozga yaqin yo'lamanglar degan bu harom qilinishdan burun tushirilgan oyat bo'lib, endi demak buning maqsadi nima? Namozda Xudoga butunlay o'zingni topshiringlar degan bo'ldi. Hatto bir qism shu sofizm tariqatidagi ulamolar keyingi mezgilda bu oyatni tafsirlagan vaqtida, masalan, tafsir olusida ashtaq bir tushuncha bayon berilgan. Yani namazga mes holat yaqinlashmanglar degan gap
sizlar Xudoni o'ylamay dunyoni o'ylagan holatinglarda, ha? Ya'ni bundaq demakchi bo'lg'ini, sizlarning turqinglar, shaklinglar namozda, ammo qalbinglar, nafsinglar namozda emas, Xudo bilan emas, dunyoga bog'langan. Mal dunyoga bog'langan. Bunda holatda namozga yaqinlashmanglar deb bu shaklda tafsir qilgan. Hatta G'azaliymi buni ostida shunday askartib qo'yapti. Bu yerdagi meslik degan gap g'am andishining ko'pligidan mes bo'lib ketgan. Yoki dunyoni ziyoda yaxshi ko'rganlikdan mes bo'lib ketgan. Mushta odamlar qartilgan deyilibdi. Vahb ibn Munabbah shunday deydi. Buning maqsadi, buningdan maqsad zohir, ya'ni shakli, ya'ni mush aroq ichgandagi mes bo'lsa-mu, amaliyotda bu dunyo bilan mes bo'lgan odamlarga bu yerda tanbih berilgan. Bu yerdagi illatni nima, illatni tushuntirib, siz nima deganinglarni bilgan qadar deydi. Demak, dunyo bilan mashg'ul bo'lgan, dunyoga mehr muhabbatni berib o'tgan odamni nima deganini bilmay qoladi namozda. Bu oyatga berilgan bu ta'birlar bir-biridan yaqinlik, to'g'ri. Aroq ichmaydigan odamlar bor. Lekin namozni shunda ko'p o'qiydigan. Ammo namozda nima deganligini bilmaydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam kim ikki rakat namozni o'qib, shu namozda dunyo to'g'riliq hech qanday xiyoliy tasavvurlarda bo'lmagan bo'lsa, u odamning o'tmishdagi gunohlari mag'firat qilindi degan edi. Yana payg'ambar alayhisolatu vasallam so'zlab, namoz demak bechora, kamtarlik demakdir. Allohga iltijo qilib munojat qilmoqdir, pushaymon qilmoqdir, yelinmoqdir, bechorlikni bildirmoqdir. Qo'lingni qo'yib deysan, ulug' Parvardigor, agar sen bundaq bo'lmasang, bundaq deyolmasan, ulug' Parvardigor deb yelinamasan, o bir bekor, naqis, kamtik degan. Burunqi kitoblarda Allohning nomidan shunday rivoyatlar bayon qilinib o'tibdi. Alloh subhanahu va taolo shunday degan ekan. Har qanday namoz o'qigan odamning namozini men qabul qilmayman. Mening kattaliqim uchun kamtar bo'lgan, bandalarimga kibr ko'rsatmagan, och, miskin, faqirlarga mening sababimdan rizoligimni ko'zlab taom berganlarning namozini qabul qilaman deganda. Balkim bu Tavrat, Injil, Zabur qatorliq samoviy kitoblardagi bayonlar bo'lishi mumkin. Payg'ambar alayhisolatu vasallam yana namoz farz qilindi, haj tavofga amr berildi, haj faoliyatlari hammasi bildirildi. Buning hammasi nima? Allohning zikrini barpo qilish uchun, Allohni eslash uchun. Har bir ibodat, har bir duo ma'lum muayyan vaqt, muayyan paytlarda o'tirib qo'yiladi. Sababi nima? Xudoni eslash. Mesela o'birga kirganda duo o'qiymiz, chiqqanda o'qiymiz. Mush orqali biz Xudoga yurkimizni, dilimizni bog'lash. Oyoq kiyganda, uydan chiqqanda, uy kirganda, mashina haydaganda, yo'lda manganda, masjidga chiqqanda, her vaqt, her paytlarda, kecha kunduzlarda, atgan oqshomlarda o'qiladigan turli duolar bor. Nima? İnsanın Xudo bilan bo'lgan bog'lanish vaqti uzrab ketmasin. Xudo bilan bog'langan, payti davomli yengilib tursin degan maqsadda shu Xudoning zikri paytlarga qarab, vaqtlarga qarab bekitilgan. Agar sening qalbingda mazkur hammamizning orzusi bo'lgan shu Xudoning haybati, buyuklik bo'lmasa, sening zikringning nima qiymati? Payg'ambar alayhisolatu vassalam o'zi nasihat qilgan bir odamga so'z qilib, sen namoz o'qisang, sen o'zingni unutgan, yoki o'zingni sen topshirgan, yoki Parvardigoring tarafga ketayotgan, yoki umring oxirlashgandek o'qi namozni dedi. Çünkü Allah subhanahu wa ta'ala ey insan,
sen Parvardigarın bilen çokum uşqysa Allah tarapga Parvardigarın uşquş üçün amel izlerinden ayetde tersçilik göstersin. Şu barışan Xuda huzuruna demekçi. Allah Taala Allah'tan qorqinglar. Sizler bilinglar ha. Diqqat qilinglar, bilinglar. Allah bilan çokum uşqysizlar deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şundaq deydi. Bir adamning namazı bu adamni yaman naçar qilmishlardan, yaman so'zlardan to'siyanmasa, bu adam Xudodan davomli yiroqlashidir. Namaz demek bir munajatdir. Allah bilan so'zlashmakdir. G'aflat turib qandaqmi Allah bilan so'zlashgili bo'lsin. Ayşe radhiyallohu anha shundaq deydi, Payg'ambar alayhisolatu vassalam bizga so'zlaydi, bizmi so'zlaydik. Paranglashadiq odatdagidek. Ama namazdan vaqt kelsa, bizni mi tonimaydi, bizmi tonimaydik. Yani Xudoning kattaligi bilan mashg'ul bo'lib ketib, yani bizning xiyolligim keltirmaydi demekçi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yani shundaq deydi, bir odam o'zining qalbi bilan jismi, badani o'xshash bo'lmasa, bunda odamning namozga Allohning qarash cho'lisi yo'q deydi. Şekilde bedeni namazı o'qigandek, ama qalbi boshqa yerda bo'lsa Allah qaramaydi degan bu. İbrahim aleyhissalatu vesselam namaz o'qimoqchi bo'lsa, shu qalbininki so'qishlari 2 mil orliqdan anlandı deb bu. Yani 2 mil degan 10 kilometr atrofidagi joy. Vallohu a'lam hamda. Hem de Said Tennuhi degan kishi namoz o'qigan vaqtida 2 mingizdan soqolga tomchigan yoshlar qurimaydi ekan, uzilmaydi ekan. Yig'lab turib o'qiydi ekan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir odamning namoz o'qiyotganligini ko'ribdi-da, lekin soqollari bilan metildab aplashayotgan. Payg'ambar sallam buning qalbi qo'rqqan bo'lsa, a'zo badallarmi qo'rqatdi deb shunaq degan. Demak namozda uyan bu yan qarash, uyan bu yanga medirlab turish bu namozda xushu bo'lmaganlikniki alomati demoqchi bo'lsa kerak. Salaflardan Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhu namozdan vaqti bo'lgan vaqtida bir xil titrab ranglari o'zgaradi ekanda. Boshqalar so'rabdi, Amirul Mu'minin, yani xalifa bo'lgan paytlarda nima bo'ldingiz desa, omonatni topshiradigan vaqt keldi. Bu amanetni Allah osmon zemin tog'larga tanlagan. Ular bu o'z ustiga kelishdan unamagan. Uningdan ensirgan, qo'rqgan. Mana men yuklab olgan emasmi degan dedi. Mana shu amanat, e'tiqod amanati, din amanati. Ali ibn Husayn o'g'li bu kishida rivoyat qilinishicha, tarat olgan vaqtida rangi o'zgarib ketganda ba'zida oilasi deb nima bo'ldingiz? Bu tartağa vaqtınızda müştəq bo'lib ketisiz desa, bilamsizlar, men kimning oldida turman hozir. Men kimning oldida qo'pab so'zlashima deb shunaq degan. Ham demak, shu namozdagi xushular haqida kelgan bir qism hadislar, oyatlar va salaflarning, tabiinlarning, sahobalarningki Xudo bilan so'zlashgan, munojat qilgan namozdagi holatlari shunchalik. Yani bizden bugünkü günde bizni meşgul kıldığan meşgulatlarına ait köp. İnternetteyimiz, televizordayimiz, telefondayimiz. Muşunçilik, besimla, türlük aldığımızdaki tosancılar, xil meşgulatlarının köplükidin. Muş tabiin, muşu sahabalardaki korkuncunun yüzden bir soğup ketken bolsa, biz yani perişti süpet olup getirdik bugün günde. Hoş. G'azalining so'zi qaytib kelsak, G'azali yana shunday deydi. Namoz o'qigan odam imomga ergishib jamoatimda jariy namozni sura o'qishga bo'lmaydi dedi. Jariy namozda imomning qiroatini o'rganamiz. Ammo bu odam imomning qiroatini anglayolmabdi. U vaqt qanday qildi? O'zi shu surdan birini o'qiydi dedi. Bu G'azalining ko'z qarashi. İmam
ruku ve secdede Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel Azimni 3 qıtımdan oşuq demeslik gerek. Cemaatki yengil bolsun üçün. Yani öz yalğız okuğa vaxtı meyli 3 qıtım deb alamda neç qıtım divası meyli özden işi. Birinci teşahhütte Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed'le okusun. Yani teyyatını okbulab Allahümme salli ala'nı okusun dedi. Bu Şafii mezhepte açta değildi. Ama Hanefi mezhepte fakat teyyatullah okup birinci teşahhütte kopudu. Ama Şafii mezhepte teşahhütünü okuydu, tehiyyatını. Onun kendine Allahümme salli ala'nı okuydu. Ama ahir 2 rekette 4 reketlik namaz olsa Sure Fatiha'yla mı okuydu dedi. Bu kişilerge uzun zeriktirmesi gerek. Hem ahirki teşahhütte dua okuğa vaxtıda meselen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünki namazdırda okuğan duadan okuşuyla birge şu dur salam nımı teşahhüt nımı şu miktarda okuş gerek. İmam salam berge vaxtıda kişilerge salam verişine niyet kılış gerek dedi. Kavim bu salam arkalık imamga cevap bergeni maksat kılış gerek. Meselen imam esselamu aleyküm ve rahmetullah degende cemaat esselamu aleyküm ve rahmetullah deymiz. Bu maksat yani imamınki salamga cevap qaytırış demek bolsa gerek. İmam esselamu aleykümden dep bulab bir azırak turdu dedi. Kichikkin miqdarda turib o'tib oldi qarab, onun yağı keyniga burilib, cemaatga qaraydi. Agar ayollar bo'lib qolsa, ayollar qo'pab ketilish uchun cemaatga oldin qilib yuzlanmasin. Çünkü ayollarni ko'rib qoladi hamda. Ayni vaqtlarda cemaat namozi ayollar erlar birga o'qildigan. Masalan, avval erlar, kichik bolalar, undan keyin ayollar o'qildi masjidlarda. Bugun unda avvallarni ayt nadir kam. İmaxonim o'rnidan qo'pmaganga qadar hech kim qo'pmasin. Bu vatandagi bizniki bu namozdagi odatimiz nayati G'azalininki bu so'zga nayati uyg'un. Amaliyotda sunnatim shundoq. Lekin bolda qo'pyapsizmi hech qisi yo'q, kerak yo'q. Amma imom aytgan qadar, imom qo'pgan qadar tursa, buningki fazilati, ajr bor, to'g'riliq hadis bor. İmam bo'lgan odam o'rnini qo'pgandan keyin o'ng tarafdanmi, so'l tarafdanmi, xohlagan tarafdan qaytib kirib kelsa bo'ladi. Ammo o'ng tarafdan qaytsa bu menga yaxshi. Men mushuni yoqlayman dedi G'azali. İmam hamda bomdod namozi o'qigan vaqtida duo qunutda maxsus bir duoni xas qilib olmaydi. Ayrim o'qib olmaslik kerak. Balkim Allohum mahdina deb o'qiydi. Masalan, Allohum mahdini deb bo'lmaydi. Ey Alloh, menga uni bergin yoki menga mag'firat qilgin deb duo qilmaydi. Ya'ni bizni deb o'qish kerak. Chunki keyinda jamoat borda. Buni biz joriy o'qiydi imom. Xalqlar, kishilar amin deydi. Amin. Her bir dua tutan amin. Amin. Yani şu vitr namazda dua okuganda amin deyiş meselesimi Abdülhamid Damullam Qashqarda o'ttirib qo'ygan. Kim ba'zi yerlarda da taqagan bo'lsa, lekin keng ko'lamda taqagan o'rin yana tash imomatchilikdan tushib ketgan qadar 9 tash masjidda Qashqarda. Andan masjidda shu umumlashgan. Undan boshqa masjidlarda bu vitr namozininki duosini Ramazon mezgillarida oshkor o'qiydigan. Bunun kişiler amin deyişidigan meseleler diyarimizde yüz bergen emas. Emniyette bu bir sünnet. Hem de o duada kol kötülemeydi depti namazda. Bu doğruluk hadisler taze sahih emas dep qargan. G'azalining nazarida emniyette bu cihetde hadis var dedi. Mayli imam bo'lamdi, imamdan boshqa kishilarga qo'lni ko'tarish sunnat deb qarabdi, hashiyasida, sharhisida. Hakim degan bir muhaddisniki rivoyat qilgan bir so'zida qunutni qo'lni ko'tarish haqida hadis baliqi rivoyat qilingan. Agar bu hadis sahih bo'lib qolsa, unda bu mustahab bo'ldi debdi, bu ilova bergan edim. Amma İmam G'azali İhyan yozgan vaqtida
Ma'u sözüge karşı söz qilgan. İhyada buna o'xshamaydigan shaklda gap qilgan. Endi jamoat ba'zi qunutlarni o'zi o'qisa bo'ladi. Fa innaka taqdi va la yuqda alayk. Uning keyindan jamoat o'zi yolg'iz birlam adam sep bo'lib turvasi bo'lmaydi. Ya sepga kirdi, ya sepning ichidan bir odamni tatib keyniga onun bilan ikkisi jup bo'ladi. Demak, sepda yolg'iz turishga bo'lmaydi. Ya'ni jamoat bo'lgan odamningki imomning oldiga o'tib olishga bo'lmaydi. So'z, harakatda, qilmishlarda, hatto tang, ro'baro tang qilishmi to'g'ri emas. Aminni tang deymiz, qolganini yana tang deyishga bo'lmaydi. İmamdan bir az, yengil, yani çandığımıgan holatda yengil sel kichik turish kerak. Masalan, rukuga imam Allohu akbar degan vaqtida imam bilan tang rukuga bormasdan imam yagsal ingishib bo'lg'ay degan vaqtida andin rukuga tushish kerak keyingi qadamda. Masalan, imam shu peshonasini yagi secdega shunda opirib tigay da'vat qilgan vaqtida andin secdega keyingi adam minish kerak. Yani mushunchalik oraliqda keyingi minish kerak bu yerda. Bu to'g'riliqmi hadisi var. Yani bu G'azzaliniki bu yerda deyilayotgan gaplar hammasi hadislardan ilingan, dalillik, manbalangan so'zlar bu. Endi bir odam sepda yolg'iz turib qopdi. Yolg'iz turmoqchi, sepliq to'lab ketibdi birinchi sep. Ikkinchi sep qarasa yolg'iz birla odam ekan. Sepning ichidan bulondan bir odamni shunda tatib etchisa, keyinlik tatsa, sepdagi odam ma'qul deb keyinlik o'tash kerak. Buning namozi buzilmaydi. Bu yani yaxshilikqa bir hamkorlashganlik. Undaqda biz G'azzaliniki darsi bugun mushagicha bo'lsin. Keyingi derslerimiz Cuma'ya münasebetlik bablarda bulundu. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve min vala. Abu Hamid al-Ghazali rahmetullahi aleyhinin Hidayatning muqaddimasi nomli kitobda biz bugun o'qiladigan darsimiz Juma'niki, Juma namozi yoki Juma kundagi qilish tegishli ishlar va shu kundagi adab, qoida, usullar haqida to'xtalib o'tamiz. Imom G'azali shunday deydi, bilib qo'ying ey banda. Juma kuni bo'lsa mu'minlarning nazarida o bir bayram, o sharafli bir kun. Allah subhanahu wa ta'ala mushu ümmetni, yani mushu musulmon ümmetni alohida farqli qilib yaratgan bir kun bu. Çünkü bu cuma kunda mujmal, yani iniqsiz bir vaqt bor. Qandaq bir musulmon banda shu vaqtga mos holatda Xudodan bir narsa so'rab qoladigan xolig'ini Allah beradi. Şunun için sen bu günge Peyşembe günü tayyorlik qil. Kiyimini tozalab, ko'p istig'for, tasbih aytib, Peyşembe günü kechda. Çünkü bu vaqt fazilatda Cuma kundagi fazilatga yetib qopadigan bir kun dedi. Yani Peyşembe günü. Bazı salaflarniki deyishcha shariatda. Allah subhanahu wa ta'alaning bandalarga berdigan rizqdan boshqa nurg'un tuhfa tartuqlar bor ekanda. Bu tuhfa tartuqlarni shu Peyşembe günü Cuma kuni kechib berildi deb bazı salaflar shundaq degan. Shunlashqa bu Peyşembe kundan boshlab tayyorlig'ini qil deydi. Cuma kuni ro'za tutishni niyat qil. Bu shanba bilan birga qo'shib yo Peyşembe bilan qo'shib, endi yolg'iz Cuma kunining o'zidan ro'za tutish haqida cheklama bor. Tang yo'rg'a vaqtida juyunib qilgin. Çünkü Cuma kuni juyunish har qanday bir balog'atga yetgan odamga nisbatan bir muakkad, yani ta'kidlik bir sunnat, bir majburiyat bu. Bo'lsa sen oq kiyimlaringni kiygin. Çünkü Xudo eng yaxshi ko'radigan kiyim oq kiyimlardir.
Hamda xushpurak narsalarni ishlat deydi o'zingning qishida bor bo'lgan. Bo'lsa badaningni nayt bak tozla. Mayli beshani tushirish bo'lsin, qirqish bo'lsin, tirnoq qilish bo'lsin, misvak ishiltish bo'lsin. Ishqilib, mushu pokizlik turi kiradigan har qanday narsalarni ishiltib sen pokiz bo'l. Xushpurak narsalarni ishlat. Bo'lsa sen jamiga dedi. Baldur bar. Cuma kunda qilish tegish ishlar haqida maktabning shariatida yana bundoq debdi. Bo'lsa mushu juma kuni kutilish qoidasi nayati mukammal bo'lgan yaxshi. Hamda tong atqizgan vaqtida g'ofillar guruhidan, g'ofillar qatlamidan bo'lib qolmagan. Ular masalan, g'ofil odamlar bugun nima kun, bugun qaysi kun deyishidi. Ba'zi salaflarning deyishicha, hamda kishilar Cuma günü nəhayət bək nəsibilik, tələyilik bo'lib ketidi. Ay cumani kütüb, ay ətidin başlab cumaning tayyorligini qilib qilgan bo'lsa. Mana bunday odamni bək tələyilik, nəsibilik adam deymiz. Amma nasibisiz, taleysiz adamlar qanday adamlarsa, cuma kun tong atgan vaqtida bugun qanday kun deydigan adamlarni biz taleysiz adam deymiz. Chunki bu tayyorliksiz. G'azali o'zining gapini to'liqlab, sen jumaga borganda baldur ba. Chiroyli ravishda, chiroyli shaklda, tamkin, salmoq holatda. Payg'ambar alayhisolatu vasallam hadislarda shunday deydi: kim jumaga birinchi vaqtda borsa, dastlabda bu odam bir to'g'i sadaqat qilganning ajrini oladi. Ikkinchi vaqtda borsa, sal kechkiroq bu adam bir kala sadaqat qilganning ajrini oladi. Uchinchi bosqichda vaqtda borsa, bir qo'chqa sadaqat qilganning ajrini oladi. To'rtinchi vaqtda borsa, to'g'ri mekiyan sadaqat qilganning ajrini oladi. Beshinchi soatda borsa, bir tuxum sadaqat qilganning ajrini oladi. Imom shunda xutba chiqdimi? Endi yoziladigan daftarlar qatlandi. Farishtalar daftarlarini qatlab qalamlarni yig'ishtirib, munbardan qiziq kelib, hamda zikr tasbih xutba anglashga boshlaydi deydi. Ya'ni shu xutbaga imom chiqishdan burungi soatlarning hammasi 5 vaqt, 5 bosqich. Masalan, 9 dan boshlangan bo'lsa, 9, 9:30, 10, 10:30 degan o'xshash mushta bosqichlar. Hamda ba'zi asarlarda deyilishicha, kishilar hamda Xudoning huzuriga qarab huzurlanadigan odamlar masalan, bu juma kuni qanchaki tiz bora olgan bo'lsa, shuning qarta Xudoning huzurida Allohga qarab huzurlanadi deyilgan. Xo'sh, endi sen jamiga kirgan vaqtingda birinchi safni niyat qil. Birinchi safni izlab bor. Agar xalqlar masjid to'lab bo'libdi, oldinliq odam bor ekan, undaqda kishilarning gadindan otlab yurma. Chunki bu vaqtda ig'ir bir ogohlantirish kelgan. Ya'ni qiyomat kuni bu odam xalqlar ma'nodan ko'ri qilinadi deyilgan. Dastlab ma'nodan. Demak, sen qiyomat kuni mushta avvalgi yo'liqib qilishdan saqlanay desang, masjidda xalqning bo'ynidan otlab yurma dedi. Ularning oldidan sapning oldidan o'tma. Ya tomning yoki bir turikka yaqin o'ltir. Sening oldingdan xalq o'tib qolmasin. Ya'ni gunoh bo'lib qolmasin boshqalarga dedi. Chunki hadisda bir odamning bir kul olib ketgani ya chirib ketgani shamol to'zib ektidigan. Mushta bo'lib ketgan yaxshi namozning oldidan o'tganda deyilgan. Hatto payg'ambar alayhisolatu vasallam namoz o'quvchining oldidan o'tayotgan odam o'tganlikning gunohini bilsa, bu odamning namozning oldidan o'tmay 40 tug'ini yaxshi degan. Ya'ni bu 42 yilmi, 40 kunmi, 40 oymi har xil tafsir qilingan. Demak, namozning oldidan o'tish ig'ir gunohlar qatoridan deyilgan.
Sen de mescid kirgen vaqtında tahiyyatul mescidni okumay turup olturmagın. Boz 4 rekat okusan yaxşı. Her bir rekatda Fatihani okup bolgandan keyin Sura İhlasni 50 qitim okusan texmi yaxşı. Bazı xabarlarda kim müştaq qiladi ekan, bu adam cennetdagi o'rnini ko'rmay turib o'lmas deyilgan. Yoki cennetdagi o'rni ko'riladi deyilgan. Agar imom xutba o'qiyotgan bo'lsa, tahiyyatul masjid yengil o'qi, ya'ni tashlab qo'yma. Sunnatda bu tahiyyatul masjidning 4 rakatida Sura An'am, Sura Kahf, Sura Taha, Sura Yasinni o'qish tavsiya qilingan. Agar bu uzun suralarni o'qiyanmasan, bilmasan, onaqda Sura Yasin, Alif Lam, Secda, Ham, Duhan, Suratul Mulk, Tabarakni o'qi. Bu suralarni juma kuni kechda o'qib yetishni unutma. Bu haqda nurg'un fazilatli bayon qilingan. Endi bundaq suralarni o'qishga sening qudrating yo'q, Qur'on savading yo'q, yo'da bilmaysan. Undaqda Sura İhlasni, Qul huvallohu ahadni nayt ko'p o'qi. Cuma kunda bo'libmi Payg'ambar alayhisolatu vasallamga durud salom yo'llashni ko'plab o'qigan. Allohumma salli ala Muhammad nebaqi. Bu haqda nayt nurg'un hadislik ekan. Endi imom xutbaga shunday chiqdimi, namozni o'qimi, so'z qilishni to'xtat. Jim. Muazzin endi azaytida xutbaga imom xutbaga chiqqanda. Muazzinning javobi bilan mashg'ul bo'l. Allohu akbar bilanda. Ondan xutbani quloq silib, zan silib tingla. İmamның nasihatlariga quloq sil. Xutbaning beshidan gap qilma qatdi. Hadislarda kim o'ziniki yenidagi do'stiga imom xutba o'qiyotgan vaqtida jim tura bo'ldi qilar degan bo'lsa, bu odam lag'vi qilgan. Lag'vi degan gap, ya'ni behuda ishlarni qilgan bo'ldi degan. Kim behuda ish qilsa, bu odamga juma yo'q. Bu odamning jumri juma emas, ya'ni jumaning savobi yo'q deyilgan. Belki jimtug'in degan gapning o'zi bir so'z. Mesela medilab ketgan bo'lsa jimtug'in deydi-da odatda. Mushta bir yaxshi gapni degan odamning jumr bo'lmagan ahvol ostida boshqa har qanday so'zni tark etmoqchi. Uningdan boshqa so'zlarni qilish albatta cheklandi. So'z bilan emas, hatto ishorat orqali gap qilishing yaxshi emas bu vaqtlarda. Yuqorqidek endi imomga agash deydi. Bunaq demoqchi bo'lgani endi imom namoz o'qigan vaqtingda sen imom qanday qilgan bo'lsa shunday qil demoqchi. Namozni o'qib bo'lding, salomni berib bo'lding. Gap qilishdan burun sen 7 qatim sura Fatihani o'qib et. Namozdan keyin sura İhlasni 7 qatim o'qib et. Qul a'udhu bi robbil falaq, qul a'udhu bi robbin nas 7 qatimdan o'qib et. Mana bu seni mush jumadan kelar jumagacha bo'lgan orliqda seni qo'g'daydi deydi. Shaytondan sana bir mudofaa bo'ladi. Buningdan keyin mundoq degan duoni o'qi. Allohumma ya g'ani ya hamid. Ey buyuk maqtashga sazovor bo'lgan, behojat bo'lgan Alloh. Başta bizni yaratgan, hem keyin bizni hem yaratadigan ulug' Parvardigor. Ey sevimlik mehribon Allah. Meni halal rizqing bilan haramdan yiroq qilgin, saqlagin. Sana itoat qilish fursati orqali gunoh qilishdan saqlagin. Sen o'zingning fazling bilan sendan boshqa har qanday yomon narsalardan, sendan boshqa har qanday narsalardan meni qo'g'digin dedi. Andi jumadan keyin 2 rakat ya 4 rakat ya 6 rakat sunnat namoz o'qi. Bu haqda xilma-xil rivoyatlar bayon qilingan. Ba'zi 4 rakat, ba'zi 2 rakat, ba'zi 6 rakat. Kitobdagi sharhda bayon qilinishicha, Hazrat Ali radhiyallohu anhu bilan Hazrat Osmon radhiyallohu anhu shunday degan ekanda, bular kim quloq silib jim turib xutba anglasa 2 ajri bor. Ama quloq solmay jim turgan bo'lsa 1 ajr bor. Ama quloq silib lag'vi qilgan bo'lsa 2 gunoh bor. Ama quloq solmagan bo'lsa lag'vi qilgan bo'ldi, bu odamga 1 gunoh bor deb
tushuncha bergan. Bo'lsa imkoniyating yetsa, andan keyin juma namozini o'qib bo'lding. Shomgacha yoki asrgacha masjidlam o'tda. Bu shu sharaflik bir vaqt bog'iq juma kundagi. Muhim duo ijobat bo'lgan. Mush vaqtni ko'z tutdi. Balkim chunki bu shu ham mubham, aniqsiz bir vaqt bu. Shu kunning o'zida etigandimi, kechdimi vaqiza bilgul bo'lmaydi. Balkim sen Xudoga noli faryod qilgan holatingda shu vaqtni tepilishing mumkin. Camilarda kishilar so'rin tuzib o'tirgan halqalarga yoki maddohlar so'riniga kelib o'ltirma. Balki foydali ilm so'rinlarini ko'zlab o'ltirgan. Mana mush foydali ilm sening Xudodan qo'rqadigan qo'rqinchingni oshiradi. Dunyoga bo'lgan rag'batingni tuvallashtiradi. Seni dunyodan oxiratga jalb qilolmaydigan har qanday ilm bir nadonlikdir. Sana nadonlikni qaytlaydi bunday ilm. Shuningdek, foydasiz ilmdan Xudodan ko'p panoh tiladi. Bu so'zning sharhisida bayon qilinishicha, camilarda yoki boshqa masjidlarda dunyo so'zlarini qilish yaxshi emas. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oxir zamonda kishilarga bir davrlar keladi. Ularning so'zlari masjidda dunyo ishlari, dunyo so'zlarini qilishidi. Allohning ularga hojati yo'q. Bunda odamlar bilan o'tirash qo'pash qilmanglar deyilgan. Hamda quyosh chiqqan vaqtida, quyosh toza shu qayrilgan tushda, quyosh patgan vaqtida, imom takbir aytgan vaqtlarda, munbarga chiqqan vaqtlarda, xalqlar namoz o'qigan vaqtida sen bakrak duoni ko'p qil. Balkim mush sharaflik ulug' vaqt mush vaqtlarda bo'lib qolishi mumkin. Bu kunda bo'lsa imkoniyating yetsa sadaqat qilishga tirishqin. Az bo'lsin mayli. Namoz, sadaqa, roza, qiroat, zikr, e'tikof qatorliq turli ibodatlar jug'langan bir kun bo'lsin bu. Sen bu kunni haftalar ichida xos oxiratga ajratgan kun qilgin. Haftada bir kun sening xos ibodat kuning bo'lsin. Bu qolgan haftalarga kaforat kun bo'lib qolishi mumkin. Bu masalaning sharhisida ulamolardan hamda bu jamialarda xalqning gadindan otlab tilamchilik qilgan odamlarga sadaqa qilish durust emas, yaxshi emas deb qarag'anlar bor. Lekin hamda shu xalqning gadindan otlamay, masjidning o'zida so'may, talada o'tirib tilamchilik qilgan bo'lsa, u mayli deb qaralgan. Bu shundan biz juma kunidagi adab, axloq, qoida, usullarni tugatib bo'ldik. Amdilikda biz shu ro'zaga munosabatli adab, qoida, usullarni o'tamiz. Imom G'azzali rahmatullohi alayh Ramazondagi adab, qoida, usullari haqida so'z qilib mundoq deydi. Biz birinchi gap sharhisini o'taylik bu yerda. Allohga hamdlar bo'lsin. Hamda Ramazonda munosabatlik hamda zohiriy tashqi majburiyatlardan birinchisi Ramazon oyini ko'z tutish birinchisi. Ramazon oyi qachondir deb shuni ko'z tutish kerak. Chunki Ramazon oyini ko'rish bilan Ramazon kirdi. Agar havo bulutli bo'lsa, Sha'bon oyini 30 qilib to'liqlaymiz. Bu yerdagi oyni ko'rish degan gap, ya'ni bilsak kifoya. Mana bu odil odamlarning gapiga ishinib ro'za tutamiz. Endi Sha'bon oyini faqat ikki odil odamlarning guvohligi bilan isbotlaymiz. Sha'bon oyi kirganligini. Chunki bu ibodat ehtiyot bo'lish kerak. Lekin oyni ko'rganda bir odil odamdan anglasak kifoya deydi. Oyning ko'rganligini bir odil odamdan angladik, uning so'ziga ishonamiz, gumonimizning shu uning so'zining rostchil ekanligiga gumonimizni ag'diramiz.
Bu yerdeki guman ma'nosi yani ishonchlik ma'nida keltirilgan, yani ishonish ma'nosida. Undaqda bu odamning ro'za tutishi vojib. Qozi buyruq tushunmagan bo'lsinmi? Har qanday banda o'z ibodatida o'zining gumonining g'olibiyati, ya'ni qalb moyilligi tarafi bo'yicha ergishib ibodat qilsin. O'zining qalbiga ergashsin demoqchi. Agar bir shaharda oy ko'rinmay, ya'ni bir shaharda ko'ringan bo'lsa, bu ikki shaharning oralig'ida ikki marhala bo'lsa, bu ikki marhala bir 60-70 kilometr oraliq hamda hammalarning ro'za tutishi vojib ham ikki shaharning. Agar bundan yuqori bo'lsa, 1 kilometr yoki bundan ortiq bo'lib ketsa, har shaharning hukmi o'ziga deydi. Her şehir öz ko'rish kerak demoqchi. Bu mesele burunqi imkoniyatlarni aytdi. Az vaqtlarda bo'lgan mesele. Bugun kunda hamda imkoniyatimizni aytdi to'liq. Bir shaharda oy ko'di desa, butun dunyo yer shari anglab ketadi. Bugun hamda bu meseleni umumlashtirgan yaxshiroq. Ramazonning adab qoida usullari haqida sen bir musulmon bo'lgan ekansan, faqat Ramazonning ro'zasini tutib, nafl ro'zalarni tutmasliging to'g'ri yaxshi avval emas. Bu nafl ibodatlar bilan tijorat qilishni tashlab qo'ysang bo'lmaydi. Firdavs jannatlarda oliy darajalarni qozong'ing yo'qmi? Sen qiyomat kuni ro'zlarga qarab hasratlanib qolasan, nadomat qilib qolasan deydi. Xuddi u kunda yuqur maqomlarda tug'anda ro'zlarlar. Sen bir chaqnagan yulduzlar qarab havas qilib qolasan. Nurg'un fazilatli kunlar bor. Hadislarda bu kunning sharafi, fazilati bayon qilingan. Bu kunda ro'za tutishninki büyük ibadet ekanligi eskartilgan. Masalan, Arafat kuni, Ashura kuni, Muharramning 10'i, Zilhajjining 10'i, Muharramning avvalgi 10'i, Rajab, Shaban qatorliq. Hamda ro'za tutish fazilati bayon qilingan, harom qilingan oylar bor. 4 oyda, masalan, Zulqa'da, Zulhajja, Muharram, Rajab. Birsi ayrim Rajab, qog'ini arqi-marqi keladigan. Zulqa'da, Zulhajja, Muharramda. Mana bu yillarda ro'za tutish fazilati bayon qilingan. Ammo oyga nisbatan oyning 5'ida, o'ttirda, oxirida, oq kunlar va 13, 14, 15 bu kunlarda ro'za tutsangmi yaxshi. Ammo hafta kunlariga nisbatan dushanba, payshanba, juma ro'za tutqin. Dushanba, payshanba, jumaningki ro'zalari haftalik gunohlarga kaforatdir dedi. Hamda sahih hadislarda keltirilishicha faqat dushanba bilan payshanbada ro'za tutish eskartilgan. Ammo juma kuniga nisbatan G'azzali bu bir yaxshi kun bo'lg'achqa Xudoga sen yaxshi holatda bilan uchrashqin, duo qilgin deganni maqsad qilib o'zing ijtihodi bilan qo'shib qo'ygan bo'lishi mumkin. Hamda bir oyning gunohlariga har oyning 5'ida, o'ttirda, oxirida 13, 14, 15 taq oq kechalarda ro'za tutish orqali bir oylik gunohlarga kaforat topla. Bir yilning gunohiga nisbatan mush kunlarda, mush mazkur oylarda ro'za tutish orqali bir yillik gunohiga kaforat yiq. Bu yerda kaforat ma'nosi gunohlarni yuydigan sopun demoqchi ma'nosi. O'ylab qolma, bu ro'za tutish degan gap faqat yemek, içmek, tamoq, arayonlik munosabat qilmaslik degan gap emas. Payg'ambar alayhisolatu vassalam hadisda nurg'un ro'za tutgan odamlar bor. Bu odamning ro'zalaridan bu odamga faqat ochlik, susuzlik qilib qolgan, ya'ni foydasiz, savobsiz qoladigan nurg'un ro'zalar bor demoqchi. Balki ro'zaning kamolati, haqiqiy ro'za nima deganda sen bütün a'zolaringni Allah yomon ko'radigan ishlardan yig'ishing kerak. Undaqda sen ko'zni
yaman ishlarga, haromga qarashdan yig'ishing kerak. Tilni o'rinsiz gap qilishdan yig'ishing kerak. Quloqni Alloh harom qilgan narsaga quloq solishdan yig'ishing kerak. Chunki quloq sog'ichimi deguvchining o'rtoq sherikidir. Masalan, bu g'avat qiluvchilarga nisbatan aytilgan, ya'ni g'avat qilgan odamning g'avatini tanglab o'tirib berish g'avat qilgan bilan barobar. Shundaqla sen bütün a'zolaringni, qo'soqlaringni, o'zingning jinsiy a'zolaringlarni yig'ishing kerak deydi. Bu vaqtda shar'iyda bundoq deyilibdi. Sen deb qilishing mumkin balkim. Kim qo'sqini, o'zining jinsiy a'zoini yig'a olsa, bu odamning ruhi durust, faqilamışlar degan deyishing mumkin. Undaqda buni qanday qilamiz deb savol so'rasang, bilgin. Zohiriy faqihlar zohiriy shartlarni isbotlaydi dedi. Ya'ni demakchi bo'lg'ini fiqhiy olimlar bir masalaning tashqi ko'rinishi qarab baho bekitadi, o'lcham bekitadi dedi. Bu batiniy shartlarga nisbatan zohiriy shartlar ojiz. Bo'libmi g'aybat va uning o'xshash masalalarning gunohi ig'ir. Sen bu zohiriy faqihlarning so'ziga qaragan vaqtingda bu faqat dunyoga yuzlanadigan, dunyoni bek yaxshi ko'rib ketadigan umumiy g'ofil xalq bor. Shularga qarta deyiladi bularning so'zi. Ammo haqiqiy oxirat, rabboniy oxirat ulamolari bo'lsa, bu yerda sahih degan iboratni ishlatadi. Ya'ni bundoq deganligi shu ibodatning qabul bo'lish masalasi, maqsadga yetish masalasi. Bu yerdagi maqsad, Ramazondan maqsad ularning maqsadi. Allohning axloqi bilan axloqlanish banda. Banda Allohning axloqi bilan axloqlanish. Mana bu eng oxirgi nishon. İmkaniyetin yetişçe bütün şehvetlerden malaikalarga ergeşken şekilde yığılış gerek. Çünkü perişteler bütün şehvetten hali. Bu yerdeki şehvet hem şehvetini öz içine alır. Nefsininki bütün arzu, tamaları hemmini öz içine alır. İnsanın derecesi çarpay hayvanatlarının derecesinden sel yukarırak. Çünkü bu özün şehvetini akıl nuru arkalı sunduralaydı. Birak periştiler derecesinin töven insan. Çünkü şehvet insanı kaplagan. Davamlıq şehvet bilen köreş kılış işler olan insan meşgul. Kaçan şehvet güdüm çıktıma en töven katlamı düşürdü. Hayvanatlar katlamığa çıkıp gidiyordu, koşulup gidiyordu. Ama şehvetini yığıp, şehvetini köreş kılıp tosa alırsa, bu en yukarı yüksek makamga örleydi. Ondaqda periştiler katarı koşuludu. Periştiler Allah'ın en yakın bendeleri. Periştilerge ergeşken, periştilerge okşuğan, periştilerin ahlakı bilen süpetlengen adamlar, periştiler kebi Allah'a yakın adamlar. Çünkü Allah'a yakın adamlarga okşuğan adam yakındır. Bu yerdeki yakınlık, musabe, makan, orun bilen emas, belki süpet arkalık yakınlaşış. Mana bu kalp sahipleri, akıl erbapları nazarideki Ramazan'ın siri. Ondaqda nemi paydası oylab baqa? Sen etigende roz tutup bir vaqt tamoqni tushlik tamoqni yemeding da, mesela etigende roz tutganda tushlik tamoqni yemeding. Ama kech yo'g'anda roz iftar qilganda sen 2 vaqt tamoq, 1 vaqt tamoq yedigan yoki 2 vaqt tamoqni juglab yeb etding. Kunduzi shahvatlaringni yig'ib, kech yo'g'a vaqtida shahvatga yana dim tushding. Bu yerda yana tamoq shahvati. Buni nima paysi?
Eğer bunun faydası olsa Peygamberimizinki sözünün ne ahmiyeti olsun odaqda. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nurg'un ro'zsuq adamlar var. Bunun ro'zsidan faqat ochliq va ussizlik qilib qoladi degan. Ramazonning maqsadi shahvatlardan o'zi yig'ish. Sen nafsingni yig'olmading kech o'g'anda deydi. Shuning uchun Abu Darda radhiyallohu anhu mundaq degan: Muborak aqlliq donishmandlarning uyqusi. Ularning ro'zsiz kunlari muborak. Ahmaqlarning uyqudan bedorligi, ularning ro'zlari ularni aldab qo'ydi dedi. İman, ishonch va taqvolikda bug'doychilik, bir donchilik, ishonch, taqvolik tog'dak mag'rurlarning ibodatidan yaxshi dedi. Yani sen nurg'un ibodatlarni qilding. O'zingning ibodatingdan mag'rurlanding. O'zingning ibodatingdan o'zingni bir oz cho'ng ko'rib olding. O'zingni taqvo ko'rib olding. O'zingni bak nihoyat Xudoga yaqin ko'rib olding. Namozni jiq o'qiydigan, ro'zani ko'p tutadigan ko'rib olding. O'zingni sen boshqa gunoh qilgan odamlardan sen bir xil darajalik ko'rib olding o'zingni. Hanim bo'lsa, mening ibodatim jiq deganda. Bunda ibodatlardan zarrachilik taqvolik yaxshi. Bu odamni ahmaq deymiz degan Abu Darda. Shuning uchun ba'zi ulamolar aytadi, nurg'un ro'zsiz o'tgan kishilar bor. Ro'zdardek yashaydigan. Nurg'un ro'zdar odamlar bor, ammo ro'zsizdek yashaydigan. O'zi ro'zsiz. O'zi ro'zsiz, ammo Ramazon tutganda yashaydigan odamniki bu. Bütün a'zolarini, nafslarini gunohdan saqlagan odamlar. Yeydi, ichidi, ammo ro'zdardek buning kuni. Ammo o'zi ro'zador, ammo ro'zsizdek yashaydigan odamlar bor. Ichi ussiz yuraydi, qo'sqini ochgan, ammo tilini, a'zolarini, shahvatlarini qo'yib bergan. Bu G'azalininki Ihya Ulumuddin'ni bayon qilingan naqllar. Xo'sh, endi ma'vu so'zga kelsak, xabarlarda kelishicha 5 odam yoki 5 xil ahvol ro'zani sundirdi deyilgan. Biri yolg'onchilik, biri g'ayvat, suxanchilik, yolg'on qasam, shahvat bilan nomahramga qarash masalasi. Bu xabarlarda deyilibdi, balkim ulamolarniki so'zlardan bo'z kerak bu. Payg'ambar alayhisolatu vasallam hadisda shunday deydi: Ramazon demak bir qalqon demakdir. Sizlarning biringlar ro'za tutgan vaqtida sat gap qilmasin, behuda, o'rinsiz gaplarni qilmasin. Bir odam uni tillab urishib qo'ygan bo'lsa, men ro'zador desin. Onundan artık gap qilmasin. Sen imkon bor ro'za tutgan vaqtingda halol tamoqqa iftor qil. Halol tamoq bo'lsa-mu uni jiq yeyolma. Sen kunda kechda yeydigan tamoqingdan oshirib yema dedi. O'xshash ya. Ro'za tutdim deb jiq yeyolma. Sen o'zing odatlangan narsadan o'shq yeyorsan, o farqsiz yana. Onu bir qatim yemsa, 2 qatim yemsa, maqsad bu ro'zdan maqsad sen shahvatingni sundirish, kuchingni ojizlashtirish. Bu orqali sen taqvolikka yetish maqsad qilingan ro'zdan maqsad. Sen kunduzi yemoqchi bo'lgan tamoqingni kechda yig'ib yeyorsan kunduzi ro'za tutdim deb. Ondaqda sening ro'zaning foydasi nima? Oshqozoningga bu tamoq ig'ir keladi. Allah eng g'azablanadigan holat nima? Halaldan bo'lsa-mu to'yilgan qo'saqqa Allah bek uch. Sen ro'zaning ma'nosini bildingmi? Kuchingning yetishicha ro'zani ko'p tut. Bu ibodatning asosi. Allah'a yaqinlashadigan iltijanın ochquchi. Payg'ambar alayhissalatu vassalam shunday deydi:
Allah tabaraka ve taala hadis kudusiydi şundaq degan. Her qandaq yaxşılık bir yaxşılık qilsang, bu 10 həssidən 700, hatta bunundan mı artıq həssilab mağadı. Ama o tamaqni köp yeyish meselesi, az yeyish meselesi kelgan vaqtida shundaq debdi. Ham tamaq yegan vaqtida nat yaxshi gaplarni qilish kerak so'rinda. Solihlarning tamaq haqidagi hikoyatlarini so'zlab, ondan boshqa yaxshi ishlarning tarjimaligi, munosabatlik. Umuman hamda tamaq vaqtida yaxshi gaplar bo'lgani yaxshi debdi. Hamda G'azalining so'zi qaytib kelsak, har qanday yaxshilik bu narsadan 700 balkim undan ortiq qatlanib maqdi. Lekin roza mening onun mukafotini men beraman degan Allah. Payg'ambar alayhisolatu vassalam shunday deydi: "Mening jinim Allohning ilkida bo'lgan Xudo bilan qasam, rozadarning og'izdagi balg'am Allohning huzurida miski ambardimi bakrak xushpuroqdir." Allah subhanahu va taolo deydi: "Özün şəhvətini, yemək içməkini mening səbəbimdən bir gün bu adam yani taşladı. Meni deb. Ondaqda rozu mening bunun mükafatını men bermə deyilgan. Bu sözünki şərisində İmam G'azzali mundaq deydi: "Rozuğa sabr qilmaq şeytanni qo'g'laydigan maxsus bir nefsi çiniqish, şeytanın yollarını tosaştır. Şeytan mağdığan yarıqlarını, tomirlarını tarlaştırıştır. Şunun için Xudo bu ro'zning ajrini o'ziga xas qilib olgan. Allah'ның düşmanini betjit qilgan vaqtida Allah'a yardım, nusrat berganlikdir. Allah'a nusrat berish bendining Xudoga nusrat berishiga bog'liq. Amaliyotda Alloh taolo bizning nusrat berishimizga muhtoj emas. 7 qat osmon zaminning egisi bo'lgan bu koinotning egisi bo'lgan Allah bizning hech bir nusratimizga muhtoj emas. Ammo oyat hadislarda bu yerda nusrat so'zi bilan ishlatgan. Yani bendining Xudoga yaqinlashishini Allah'a bir nusrat deyilgan. Amaliyotda bu o'ziga qilingan bir nusrat. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de Allah'a yardım bersanglar Allah sizlarga yardım berdi. Qadiminglarni Allah mustahkam qiladi. Yani haq ustida mustahkam qiladi degan. Hamda boshda avval bende tirishchilik ko'rsatish kerak. Jaza mukafoti Xudoning hidoyati bilan oxirlashadi. Shuning uchun Allah Qur'on-i Karimda biz haqida tirishchilik ko'rsatgan kishilarni bizning yo'limizga hidoyat qilamiz deydi. Sen bir Xudoning qiziq intilmay turib, bormay turib, Xudoga yelinmay turib, sen Xudodan umid kutsang bo'lmaydi. Avval sen Xudoning qiziq berish intil, niyat qil, o'ylan. Andan Xudodan hidoyat, barakat, nusrat talab qilsang bo'ldi. Chunki Allah subhanahu va taolo yana shunday deydi: Alloh taolo bir qavm o'zini o'zgartmoqchilik, Allah o qavmni o'zgartmaydi degan. Ulamolar tafsir qilib, bu yerdagi o'zgartish degan masala bu şeytanlarning yoyliqi bo'lgan shahvat yoyliqini sundirish demakdir. Bu şeytanning bu shahvatdan iborat yoyliqi davomliq mo'lchilik bilan ko'klab tursa, şeytanlar u yerga kelib turmamdi. Şeytanlar qoplamamdi. Qandaqmi bandiga Xudoning jalol sifati muayyan bo'lsin. Sen bu yayliqni o'chib qo'yding. Shahvatdan iborat bir yayliqni kang qo'yibding. Bu yerda butun shayton qopladi. Undaqda sen Xudoga uchqishdan Xudo bilan bo'lgan sening orangdagi nur to'saldi degan gap. Bu yerda bir qissani so'zlab o'tay.
Vatanda bir ziyoli biz ahli ilm qarindishimizga savol qo'yapti-da. Savol qo'yib, Xudo nimishqa bizni hidoyat qilmaydi? Bu nihoyat zabay, aroqkesh, aroq ichadigan, namoz o'qimaydigan ashtaki birisi ekanda. Alloh nimishqa bizni hidoyat qilmaydi? Xohlaganni hidoyat qildi, xohlaganni hidoyat qilmaydi deydi ekanmiz. Undaqda seni hidoyat qilibdi, nimishqa meni hidoyat qilmaydi? deb shundoq deb. Degandan keyin bu birodar qarindishimiz mundaq debdi. Ey, sen bir o'qituvchi, sen boshlang'ichniki 7 yosh, 8 yoshlik bolaga sen fizik, ximiya o'tsang tushunamdi. Siyoq tushunmaydi. Sen shunga loyiq narsalarni o'qitsan, shuning ish quramiga loyiq holatda. Sen bunda cho'ng gaplarni sen bek tushunib ketolmaysan. Sen bir namozoni o'qib, Xudoning qishig'i bor. Uning yog'i andilsin Xudo asta yetaklab buna qishig'i aketsin. Sen Xudoning qishig'i berishga intilmay turib, sen o'zing 7-8 yoshlik bolaga fizik, ximiya, astronomiya o'tgandek, sen bu Xudoning qishig'i intilmay turib, sen bek yo'g'on gapni tilaverma Xudodan deb javob berdi. Shu so'zni eslatib Payg'ambar alayhisolatu vasallam yana shunday deydi: agar shaytonlar deydi odamning qalbida mushtaq o'lishib, chivindek o'lishib yurolmagan bo'lsa, insonlar osmondagi g'aybiyatlarga qarab ko'ralaydi degan. Ya'ni bu qalb ko'zi bilan shu haqiqat nurini ko'ralaydi dedi. Demak, Xudo bilan bizning oramizni to'sab turadigan bu yerdagi parda nima deganda qalbimizdagi, nafsimizdagi shahvat. Payg'ambar alayhisolatu vasallam yana shunday deydi, Ramazon to'g'risida jannatning Rayyan ismli bir darvosi bo'lib, bu ishkidan faqat ro'zlarlar kira oladi. Bu kirgan zamonlar avtomatik etilib ketadi degan. Biz sanamda mushinchilik, taat, ibodat haqida yetarlik mazmunlarni sana sunduk. Bidayetul Hidaye namlı kitabımızdan namaz, taharet, roza, cüme ve kıza doğruluğunda. Bana bu hidayetninki, zahiri hidayetinin mukaddemelerden nemde. Eğer sen hac doğruluk, zakat doğruluk, teximi bekrek artık malumatlarga erişeydisən, yukarı ibadetler hakkında. Biz İhya Ulumuddin namlı kitabımızda bu haqda təfsili məzmunlarını bayan qılıb ötdük. Sen şu kitapqa müraciət qılsan yaxşı. Əmdi biz şuna qılıb İmam Gazali rahmetullahi aleyhinki hidayetninki taşqi hidayetinin birinci basqıçı bolğan taat, yani ibadet basqıçını ötüp bolduq. Biz ikinci basqıçda hidayetninki taşqi ikinci basqıçlarda günah məsiyyətin yığılış, toxtaş haqqında toxtulub ötümüz. İnşallah bu dersine biz her cümə bir san çıxırıb atımız. Keler cümə görüşeyle. Allah'a emanet, aman bulanlar. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Abu Hamid al-Ghazali rahmetullahi aleyhinin Bidayetul Hidaye, Hidayetna Mukaddimsi namlı kitabda biz bugünkü ders başka ne vaxtınızda ötülgen derslerin nispetini bitqan vaxtıda biraz farklı. Çünkü İmam Gazali rahmetullahi aleyh zahiri takvalıkını iki kısmı bölgen. Birinci kısmı ibadet. Yani zahiri takvalıknınki körünüşlerden birinci bölüm taat ibadetini qilish orqali ibadet bilan meşgul boluş orqali ko'riladi deb bu jihatda Abu Hamid G'azzali o'zining ko'z qarashlarini deb bo'ldi. Undaqda zahiri taqvolikniki ikkinchi qismi nima? Bugun biz shu ikkinchi qismini to'xtalamiz. U bo'lsa-mu gunoh ma'siyatdan yiroq turish. Bu undaqda zahiri taqvolikniki ikkinchi bo'limi. Xo'sh, İmam Gazali rahmetullahi aleyh shundoq deydi. Bilgin inson din ikki turdur, yoki ikki qismga bo'linudir. Birinchisi gunoh ma'siyatdan yiroq turish, qo'l uzish, ikkinchisi taat ibodatlarni qilish. Ammo
gunohdan qo'l uzish bu bir xil qattiqroq bir talab insonga nisbatan. Ibodatga nisbatan ilib aytgan vaqtida har odamning qurbati yetadi, kuchi yetadi. Ammo shahvatni yengish buning faqat rastchillar yoki siddiq sifatlar odamlar ham buni qila oladi. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam muhojir degan gunohdan qo'l uzgan, mujohid ko'ngil nafsni yengan odamdir deb shundoq degan. Bilsang, sen Alloh taologa o'zingning a'zolari bilan, badallari bilan sen osiy bo'lasan, gunohkor bo'lasan. Amaliyotda u sendagi bir omonat, Xudoning sana bergan bir ne'matidir. Allah sana ato qilgan bu ne'matlar bilan gunohga qadam bosishing bu ajoyib zo'r kufrlikdir. Ya'ni kufrona ne'ma, ya'ni ne'matga kufr bo'lishdir, noshukrlikdir. Allah sana omonat qo'ygan bu omonatga nisbatan xiyonatdir bu. Ajoyib ig'ir xiyonatdir. Senin a'zolaring, sening puhralaring. Sen bu puhralaringni sen qanday boshqaryapsan, qanday bir taraf qilyapsan, bu avvalga sen qarab chiq. Chunki sizlarning hammanglar podichi, hamma podichi o'zing podisdan so'rildi degan mazmunlar bor. Bilsang, sening bütün a'zoying sana qiyomat kuni, qiyomat maydonida fasohatlik tillar bilan sening ziningga guvohchi bo'ladi. O'tkir til bilan sening ziningga shohid bo'ladi. Allah seni bütün xaloyiq arzida seni Allah rasvo qiladi. Allah subhanahu va taala bu vaqt shundoq deydi. Shu kunda dedi. Ularning eg'izlarini pechatlab etimiz. Ularning qilmishlarini qo'llar bizga so'zlab berdi. Putlari guvohlik berdi. Ya'ni har a'zo uningdan sodir bo'lgan ishni so'zlab berdi deb shundoq deydi. Sura Yasin 64-oyat. O kunda ularning ziniga, ularning tili, qo'llari, putlari qilgan qilmishlarini so'zlab guvohlik berdi degan oyatmi bor? Shuning uchun sen hamma a'zoyingni, xususan senda 7 muhim a'zo bor, mush a'zoyingni yaxshi muhofazat qilgin, yaxshi saqlagin. Jahannam do'zaxning 7 darvozasi bor. Her bir darvozaga taqsimot qilingan bir shu 7 do'zaxga muallaq mansub bo'lgan, ya'ni bir azab. Endi aşı darvozalarga muallaq bo'lgan kishilar kim bo'lsa, mush 7 azab bilan Allohga osiy bo'lgan kishilar. Mana mush darvozadan mush 7 azab kirdi dedi. Ko'z, quloq, til, qo'saq, jinsiy a'zo, qo'l va put qatorliqlar. Ko'z qorong'uda yo'l topish uchun, hojatlarini ravo qilish uchun, yoki hojatlarini izlash, ko'rish uchun. Bu orqali osmon zaminning ajoyib shohona shavkatlik ko'rinishlardan huzurlanish uchun ve osmon zamindagi muhim mo'jizalardan ibrat elish uchun yaratilgan. Bu yerdagi osmon zaminning ajoyib mulklari degan so'zni Qatod rahmatullohi alayh osmonniki mulklari quyosh, oy, yulduz, zaminning eng muhim odamni jalb qiladigan yoki ko'ziga mo'jiza ko'rildigan mulklaridan tog', daraxt, dengizlar deb qaragan. Buniki shu sharisi deyilgan gap bu. Bu yerdagi malakut degan so'zni bu yerda mulk, ya'ni mulki, osmon zaminning mulki degan ma'noda ishlatilgan. Bu yerdagi ta'rifi mubolig shaklda ashurum qilingan deyilibdi. Xuddi rahbut degan so'zga o'xshash.
Hamda maqsad, dunyo qarashdan maqsad ixtiyor ko'zi bilan emas dunyoga qaragan vaqtimizda. İxtiyor ko'zi deganimiz ondan bir xil huzurlanish, tanlash. Ma shaklda qaramaymiz, bakmaymiz. Dunyoga beqish, qarashdan maqsad bundan ibrat elish. Chunki Yusuf ibn Asbat degan kishininki qishiga qimmat baholiq bir javhar keltirilibdi. Bu odam buni qo'liga elib, uni u yoq bu yoqqa shunda o'rib biqib, peshoni ko'zlariga qo'yib, oldiga qo'yib mundaq debdi. Dunyo biz qarash uchun, huzurlanish uchun yaratilgan emas, balki dunyo orqali oxiratga qarash uchun yaratilgan deb shundaq debdi. Demak, dunyoda huzurlanish uchun emas, oxiratda huzurlanish uchun ishlatamiz. Oxiratning manfaati uchun foydalanamiz dunyodan deb shu qarashni yoqlagan bu yerda. Undaqda sen ko'zni 3 turlik ishdan saqlagin. Birinchi, nomahramga, shahvoniy suratlarga qarashdan saqlagin. İkincisi, musulmonni masxir ko'zi bilan qarashdan saqlagin. Mazaq qilmagin qarab. Ko'z ishorat qilmagin bu orqali. Yoki ko'zing bilan bir musulmonninki aybiga ko'z yugurtishdan saqlagin. Mana mush ishdan saqlasang muvaffaq deydi. Ammo quloq masalasiga kelsak, quloqni bid'atga, g'ayvatga, shundaqla nashayan so'zlarga, fitni fasodlarga yoki kishilarning yomon ayblarini zikr qiladigan, anglaydigan so'rinlarga quloq solishdan quloqni yig'. Quloqning yaratilish sababi Allah'ның kalomi Qur'onni anglash, Peygamberimizin sünnetlerini anglash uchun yaratilgan. Shundaqla Allah'ның vali dostlarının hikmetlik durdanılarga quloq solish uchun yaratilgandir. Quloq orqali ilim o'qish, ilim egallash qatorliq ishlarga ishlatsin. Bu orqali mangulik ne'mat bo'lgan jannatga, doimlik abadiy bo'lgan rizo, ya'ni jannatga erishsan. Navada quloqlaringni yomon ishlarga ishlatib, shu yerga quloq sep qalsang, g'aybat shikoyatga, yomon so'zlarga, boshqalarning ayb, nuqsonni anglaydiganga ishlatib qalsang, bu sening foydangga emas, sening ziyningga aylandi quloq undaqda. Sening nijotligining sababi bo'lgan bu quloqning mezoni olmishib ketadi. Yani senin sana faydalık yaratilgan narsa ziyanlıq tarafga aylanib ketadi deydi. Bundaqda bu senin helakatının sebebi bo'lib qoladi. Bu acayip helakat, acayip ziyankarlık emasmi? Ameliyatda sen günah degan shu degan so'ziga adam bilan bo'ladi, quloq solgan adam bo'lmaydi deb o'ylab qoldingmi? Ba'zi so'zlarda, yani xabarlarda debdi, buni yani hadis yoki aqliy so'zlarda quloq silib so'zlab bergan odammi, gapirib bergan odamning sheriki. Bir odam g'abat qilgan bo'lsa, shu g'abat quloq silib qo'shiq anglab bergan bo'lsa, mana bu shu g'aybatchining bir sherikidir deyilgan. Bu so'zinki hamishida shar'iyasida bundaq iboralar keltirilgan. Bunun da tövendik bir she'r. Yo'lning o'ttirini ko'zlab mengin, yo'lning shu bo'lik, ya'ni chatlardan yiroq turing. Xulqingizni yomon ishlarni anglashdan saqlang, xuddi tilni yomon ishlarni so'zlashdan saqlaganingizdek. Siz yomon ishlarni anglagan vaqtingizda so'z degichiga sherik tursiz. Diqqat qiling ha inson degan she'r. İbrahim ibn Adham radhiyallahu anhudan rivoyat qilinishicha, bu İbrahim ibn Adham Xurosondagi nihoyat mashhur bir podshohning bir bagning bolasi bo'lib, keyin zohidlik yo'lini tanlagan nihoyat danglik zohid. Bu odam bir to'yga chaqirilibdi-da, to'yga kelibdi. Shunda ular
bir adam kemmidi ya, falan kemmidi deb to'yda shu gap deyilsa, bir qism kishilar u ajda ig'roq adam shu so'ralmirak kerak keladigan debdi. İbrahim de Adham debdi. Men sizlarga sherik bo'lam shuni qildim a debdi. Chunki men xalqning g'aybati bo'ladigan so'ringa kelib qoldim emasmi deb shu so'rinni tashlab chiqib 3 kungacha tomoq yemagan deyilibdi. Endi quloq bilan ko'zni muhofazat qilish, saqlash haqidagi mazmunlarni tanishib chiqdik. Endi til masalasini bayon qilib o'tamiz. Endi tilga kelsak, til nəhayət mühim bir a'za. Til haqida kitobniki bu asli şərisida nurg'un güzel mazmunlar berilgan. Bunun ichida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bir so'zi. Banda bir o'zi parvo qilmagan holatda Allah'ın rozi qiladigan bir so'zlarni so'zlab soladi. Parvo qilmagan holatda degani ya'ni tuyuqsiz holatda. Bu orqali Allah bu kishiniki darajasini yuqori ko'tarib o'tadi deydi. Ba'zida inson parvo qilmasdan Allohni g'azablantiradigan so'zlarni qilib soladi. Bu orqali jahannamga tushib ketadigan avvallar bo'lib qoladi deyilgan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam musulmonni tillash fosiqlikdir, o'ldirish kufrlikdir deb shunday degan. Ya'ni bu tilga munosabatli hadislarda. Va yana shunday degan. Bende bir sözünü sözlese bu orqali kishilarni kuldirish uchun ham so'zlabdi. Demak, bu odam osmon bilan zaminning oralig'ida keng, yaroqli holatda tushib ketadi debdi. İnson bu putida telib ketgandimi bakarak til orqali ezib ketadi deb shunday deyilgan. Bir yerga tushib ketadi degani yoki zalolatga tushib ketadi, yo do'zaxga tushib ketadi, yoki marhamatdan yiroqlashadi degan mazmunda. Ya'ni shunday deyilgan, insonning anglagan gapni deb yurishi talada mana bu yolg'onchilik yetarli. Chunki anglagan gapni deb yursa, u anglagan gapning hammasi rost bo'lib ketmaydi. Yana bir so'zda jim tug'an qutular degan so'zlar bor. Uqbat ibn Amir raziyallohu anhu shunday deydi, Rasululloh bilan ushqashdim. Rasulullohga savol qo'yib, nijotlik nimadir ya Rasululloh desam, ey Aqiba, tilingni ching tut. Seni uyinglam passin sana. Yani uyinglam sana, yani uyinglarla bo'l deydi. Xatoylig'ingni yig'la degan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam so'z qilib, ey Maymuna, Allah bilan qabr azobidan panoh dilang. Maymuna, qabr azobining eng ig'iri g'ayvat va sudikdir juma degan. Daqdagi g'ayvat qilish, ana sudikka diqqat qilmaslik. Payg'ambar alayhisolatu vasallam qabr azobi 3 narsadan kelib chiqadi. G'ayvatdan, suxanchilikdan, sudikdan, yani tazliqqa rioya qilmaslikdan. Bu diqqat qilinglar mush ishlarga deb Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday degan. İmam G'azali rahmatullohi alayh til orqali tilga munosabatli o'zining bayon mazmunlarini so'z qilib, til Allohning zikrini ko'p qilish uchun yaratilgan. Qur'on o'qish, Allohning xalqini hidoyatga to'g'ri yo'lga yetaklash uchun yaratilgan. Shundaqla sening ichingdagi diniy va dunyoviy hojatlaringni ifoda qildigan, bildirdigan, namoyon qildigan, izhor qildigan bir tarjimon bo'lib yaratilgan. Agar sen bu tilni yaratilgan shakldan boshqa mazmunga ishlatgan vaqtingda Allohning ne'matiga sen noshukirlik qilding. Amaliyotda bu til sana eng ziyonkor, sening butun a'zolaringga nisbatan ziyonkor a'zodir. Boshqa xaloyiqlarga ziyon soladigan. Xalqlar o'zining do'zaxga faqat qonshiri bilan dumchib ketishining sababi mush tillarning qilmishlaridir.
Bunun şerhisinde İmam Şafii rahmetullahi aleyh şundaq depdi. Tilingni jiqqin ey insan. Seni çaqmısun o bir yılan bolup. Kabirlerde nurgun adamlar var dedi. Tilinin kurbanı bolup ketken. Taң tuşları bu adam bilen uçuruşishdan qo'rqadigan. Yomon gap qiladigan, sat gap qiladigan, g'avat qiladigan, masalanchu, o'sha jihatdan diqqat qiladigan qarindoshlar. Shunlashqa sen tilingdan g'olib kelishing uchun barliq kuching bilan sen kucha. Cehennemning qa'riga tiling sababdan tushib ketmagan inson. Hadisda shundoq so'z deyilgan, inson bir so'zni qiladi, bu orqali cehennemga 70 yil yiroqlikda tushib ketadi degan. Bir urushda shahid o'ltirilibdi. Bir odam mundaq debdi, uningga muborak bo'lsin, jannat kirib ketdi, muborak bo'lsin debdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bu vaqtda mundaq debdi. Nim bilasan sen? Belki bu o'rinsiz gap qilib qolgandi. O'ziga foydasiz mol dunyoni yig'ib bexillik qilib qolgandi. Ya'ni bir odam voy bu odam shahid bo'lib ketdi, endi jannatga kirib ketdi deb xo'sh yo'lab bishorat bersa, payg'ambarimiz bu yerda bir foydasiz gaplarni qilib qolgan bo'lishi mumkin. Ya'ni sen bir jannat bilan bishorat berma, to'xtabdi ish oyada qiyomatda. Bunun qanday gaplarni qildi? Tilning qanchalik gunohlari bor, to'xtabdi deb payg'ambarimiz bu yerda oldirma deb tanbeh beryapti. Shuning uchun sen tilingni 8 turlik ishlardan sen nihoyatda qo'g'disang bo'ladi. Bu nihoyatda bek muhim nuqta. Shu yerga diqqat qil. Birinchisi, yolg'onchilikdan tilingni yig', saqla. Mayli rost bo'lsin, mayli chaqchaq bo'lsin, qat'iy yolg'on so'zlama. Chaqchaq qilib bo'lsinmi, tilingni yolg'onchilikqa ko'ndirma. Bu so'zlarniki sharhisida İmam G'azzaliyninki bu Bidayatul Hidoyada mundaq deyilibdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam sizlar rostchil bo'linglar. Rostchilik yaxshilikka boshlaydi, yaxshilik jannatga boshlaydi. Bir odam hamisha rost so'zlab, rostchilikni o'z maqsad nishon qilib yashaydi ekan, bu odam Allohning huzurida siddiq deb xotirlandi. Sizlar yolg'onchilikdan saqlaninglar. Yolg'onchilik nacharlikqa boshlaydi. Nacharlik fujur, fosiqlik davzaqqa boshlaydi. Bir odam yolg'on so'zlab, yolg'onni ko'ngliga pukib yashaydi ekan, bu odam Allohning huzurida kazzab, yolg'onchi deb xotirlandi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir banda yolg'on aytgan vaqtida farishta bu odamdagi sisiqlikdan 1 mil, ya'ni taxminan 5 kilometr yiroqlashib ketadi deb shundaq degan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam söz qilsa yolg'on aytilgan odamlarga voy izzat, holiga voy izzat. Ya'ni xalqni kuldirish uchun yolg'on aytib so'z yolg'on so'z gap qiladigan odamlarga voy izzat degan. Ya'ni xalqni kuldirish uchun bo'lsa-mu, yolg'on gap qilish bu xato demakchi. Undaqda G'azzali bu so'zning beshida shunday deydi. O'zingni sen chaqchaq qilib bo'lsa-mu, yolg'onga odatlantirma, ko'ndirma deb bo'lib, bu bara-bara shu rasmiy yolg'on so'zlaydigan avvalni shakllantirdi. Yolg'onchilik eng og'ir gunohlarning onasi, asosidir. Sen mushu yolg'onchilik bilan tonilib qolsa, undaqda sening so'zingga bo'lgan boshqalarning ishonchisi yo'q bo'ladi. Seni boshqalar haqorat qiladi, to'van ko'radi. Sen navada yolg'onchilikning qabih bir qilmish ekanligini sen bilmoqchi bo'lsang, boshqalarning yolg'on so'zlaganligiga, sening nafsingning u yolg'onchidan qandoq nafratlanganligiga qarab chiq. Sen bu yolg'onchini shundoq to'van ko'rsa, uning qilmishidan yirginsa, sen bütün ayıplarını aşina silishtirib baq dedi. Sen özünün ayıbını
özün bilmeyse, belki başkalarının ayıbı arkalık bilesesin. Sen başkalarını kılmışını ayıp, noksan dep sanıgan bolsan, başkaları senin şu kılmışını ayıp, noksan dep kabih yerigin idi. Bu şersiz evval bu. Şunun için sen özün nefsinge bu kılmışını rava görme. Birincisi yalgancılık. İkincisi tilini vədə xilaflıq qilishdan saqla deydi. Azar qilasan, bir narsaga vədə qilib qo'yib, vafo qilolmaslikdan. Cho'qim vafodor bo'lishing kerak. Sening kishilarga bo'lgan ihsoning, samimiyating so'z bilan emas, amaliy turmushda ifodalanish kerak. Sen vədə berishga majbur bo'lib qolsan-yu, sen vədiga hargiz xiloflik qilma. Biroq hamda acizlikdan yoki ma'lum zo'ril to'salg'ular tufaylidan va'daga vafo qilolmasang, bu boshqa bir ahvol. Bu va'daga vafo qilolmaslik nifoqlikning alomati. Eng chirkin axloqdir bu. Bu vaqtda bu tuvanda shu shariatida mundaq so'zlar zikr qilinibdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundaq debdi. Bir odam o'zinki bir qarindishiga va'da qilibdi. Niyatida vafo qilish. Amaliyotda vafo qilib kelinmabdi, gunoh yo'q degan. Ya'ni zaruriyat tufaylidan, ya'ni hadisda insonning badinda 4 guhar bor. Bu 4 guhar 4 narsa yo'q qiladi deydi. Bu 4 guharni. Ammo bu guhar aql, din, haya, yaxshi amal. İnsandaki 4 cevher. Hem de bu 4 cevherni, göherni yoxtadigan 4 qilmish amil, faqirlik aqlni yoxtadi. Adam faqir bo'lgan vaqtida kallimi tez ishlaydi. Chunki g'am qayg'u patgan holatda aqlning ishlamigi tez. Davomli jiddiychilik, davolg'ushda yashaydi. Buni tangshash kerak. Qalbdan tangshash kerak buni. Hasad din diyanetni yo'qtidi. Tamaxurluq, ochko'zlik hayani yo'qtidi. G'ayvat yaxshi amalni yo'qtidi deyilgan. Yana omonat masalasiga nisbatan ilib etgan vaqtida butun xaloyiq 5 turga bo'lingan. Birinchi turdagi ulamolar. Bularga berilgan omonat butun xaloyiqqa nasihat qilish, nasihatdan ayt samimiy, rastchil bo'lish. Bu halqa mavqasiz, masalan, og'michi, maydonsiz, xubsan, hiyligar bo'lib bo'lmaydi bu jihatda. Xaloyiqda tamoni o'zish kerak. Ya'ni manfaat qo'g'lishib, haqiqatda jim turib oldigan, manfaat uzib qolamdiki deb ko'ngilni ayab, buningda jim turib oldigan bu avval bo'lib qolsa o'lmada bu omonatga xiyonat qilgan bo'ldi. Ikkinchisi amirlar. Bularning omonati kishilar orasida, fuqarolar orasida adil bo'lish. Agar adil bo'lmagan vaqtida bular omonatga xiyonat qilgan bo'ldi. Uchinchisi savdogarlar. Bularning omonati nada gavdlandi degan vaqtida bular kishilarga ayt adil, insof bilan muomala qilish. O'zining jin tarozilarda, mezonlarda xiyonat qilishdan, kambirishdan yiroq turish kerak. To'rtinchisi faqir kambag'allar. Bularning omonati gavdlanadigan taraf bularning qattiq ig'ir kunlarini yo'shirish. Boylarga shikoyat qilmaslik. Beshinchisi boylar. Bularning omonati gavdlanadigan taraf o'zining mol mulkidagi haq huquqni ado qilish, sadaqa, ihson, zakotlarni vaqtida ado qilish. Bütün umuman o'zinki kunlarda Allohga nashkur bo'lmaslik. Alloh bergan bu mol dunyoninki shukronasini qilib turish. Buning shukronasi masalan kibrlik qilmaslik, o'zni cho'ng tutmaslik, mag'rurlanmaslik, boshqalarga cho'ngchilik qilmaslik,
Ondan keyin andın başqalarga nafli sadaqatlarni, xayr ihsonlarni qilib turish. Moshuningni ko'rindi. Abi Said al-Hasan degan bir voiz Riyazul Uns nomli kitobida bu so'zlarni bayon qilib o'tgan. Alloh bu kishiga manfaat bersin. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu 3 ish bor. Kim mush 3 ishni qilib qolsa bu munofiq degan. Ro'z tutsimi, namoz o'qisimi. Birinchisi so'z qilsa yolg'on qiladigan, yolg'onsiz gap qiladigan, va'da qilsa xiloflik qilib, va'dasiga vafo qilmaydigan. Amanat qo'ysa amanatga xiyonat qilib yeb oladigan. Mana mushturlik kishilar. Üçüncüsü, hem de tilini saqlashning muhim taraflardan g'aybat, shikoyatdan tilini saqlash to'liq zarur. Tilini g'aybat, shikoyatdan saqla. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu vaqtda kim o'zining musulmon qarindoshining g'aybatini qiladi ekan, Alloh qiyomat kuni uning qalbini ash kassiga aniqroq aytganda qo'ng'ichoplab qo'ydi, o'zgartib qo'ydi degan. Xo'sh, g'aybat islomda 30 qitimliq zina fohishidan ig'irdir. Bu vaqtda ashtaq bir asarning baliqi mavjud. G'aybat deganning ma'nosi bir inson anglasa yoqtirmaydigan so'zlarni qilsang, egisi. Mana bu g'aybatdir. Sen zolimsan, g'aybatchisan. Amaliyotsa rost bo'lsangmi? Yani ameliyatı şu ayıp, nuqson şu adamda bo'lgan taqdirdimi, sen şu qilmishini so'zladingmi, sen bir g'aybat, o'zingga zolimsan. Asarlarda, xabarlarda deyilishicha, gunohsiz, qalbi pok odamlar jur'atlik qiladi. Xoin qo'rqib turadi deydi. Shunashqa kim xiyonat qilsa, o bo'lmagandir deb shunaqa degan. Xiyonatdan saqlaninglar, xiyonat nayati ig'ir bir maslahatdir yoki vazirdir degan, amrodir degan bo'ladi. Undaqda sen g'aybatdan qattiq azar qil. Riyoxur qorili bor. Masalan, bularning g'aybatini qattiq qilsanma deydi. Hatta sen uçq oshkora g'aybat qilmasangmi, g'aybatlik ifodalik so'zlarnimi qilsanma. Masalan, u Alloh hidoyat qilsin uni deb manda deb qolma. Mana bu bir xil g'aybatlik hukmni bildiradigan duo bu yerda. Alloh saqlasin. Buning bu qilgan qilmishlari meni bek afsuslantirdi. Men bek namet buldum degandek gaplarni qilma. Allah bizni ve uni hidoyat qilishini so'rayman degandek bu so'zlarni qilma. Ammo so'riladi-da, bu yana odamning bir nachar odam ekanligini, qilmishini bildirayotgan bir g'aybatlik hukm demoqchi G'azzali. Mana bu kalima ikki nachar qilmishni o'ziga mujassam etgan, yig'inchoqlagan. Biri g'aybat. Bu orqali boshqalar g'aybatni tushunadi. İkincisi o'zini danglash. Bu ishdan nayt o'zining bir xil bearam bo'lganligini, o'zining shunday bir yaxshi odam ekanligini boshqalarga bildirish, o'zini aqlash bu. Amaliyotda sening maqsading bu Alloh isloh qilsin, hidoyat qilsin degan so'zlaringdan dua deb maqsad qilvasanmi? Dua qilsang sen bunda yo'shurun, maxfiy qil duoyingni. Haqiqiy sen rostchil bo'lsin. Sen onun sebebinden g'aybat qilding. Nima? Onun sebebinden sen g'amiga patding. Bunun belgisi sen onu rasvo qilishni xohlamaysa, aybini oshkorlashni xohlamaysa. Bu so'zningki sharhisida mundaq so'z keltirilgan. Bir odamniki gunoh qilmishlari uchun shafqat tilash bu bir yaxshi avval. Lekin shayton alayhi la'na insonning qalbiga, nafsiga hasad o'tini sağızıp, insanın hasanatları yo'qoladigan hasadlik kelimelerini sözlü tutu.
Mana bu avval bir gunohkorning rahmat shafqatga loyiq bo'lib qolish sabab holatlardan sen endi rahmat shafqatga loyiq bo'lib qolasan. U gunohkor emas, sening g'ayvat qilishing orqali sen rahim shafqatga munosib odam bo'lib qolasan. Sening ajring, ihsoning yo'qaydi. Asanating kamlaydi. Endi ba'zi Alloh uchun g'azab qiladigan holatlarmi bor? Bu Alloh uchun g'azablandim deb bu g'ayvat qilsang bo'lmaydi. Shayton sana bu orqali sen Allohni yaxshi ko'rish, ya'ni Allohga nusrat berdim degan sababdan sana g'ayvatni chiroyli ko'rsatadi. Sening bu g'azabingning ajri yo'qaydi. Sen g'ayvat orqali Allohning g'azabiga endi sen duchor bo'lib qolasan. Endi ajablanish o'zidan bir xil. O'ziga tamanno qo'yish. Mana bu mu seni g'ayvatga so'raydigan avvallarniki biri. Masalan, oshtamı qıptıma degandek-chu. Sen o'zingdan ajablanishing kerak. Hayron qilishing kerak. Sen boshqalarning dini orqali yoki boshqalarning dunyosi orqali o'zingning diningni sen e'lon qilyapsan. Amaliyotda senmi bu dunyoning azob oqibatlaridan xoli emas, amin emassan. Sening boshqalarni oshta qiptimi deyish orqali aybini ochqanliging amaliyotda Allohmi sening aybingni echib qilishi mumkin. Bu so'zlar G'azzaliniki shu kitobning sharifsida berilgan iboralar Ihya Ulumuddindan qisqartirilib elingan. Endi G'azzalining o'zining so'ziga qaytib kelsak, sening boshqalarning aybiga qarta o'zingning g'am andishlaringni namoyon qilishing amaliyotda uning aybini sazoy qilganlikdir. Endi g'ayvatdan yiroq turishing uchun Allohning tövendeki sözü sana yetmez mi? Yeter sana şu. Şu kifoya. Allah Kur'an-ı Kerim'de bazılarının bir-biringlarning g'ayvatini qilmanglar. Sizlarning biringlar o'zining qarindishining go'shtini yeyishni yoqtirami? Albatta siz buni yoqtirmaysizlar degan. Bu yerda g'ayvat qilish, ya'ni meyit o'lik qarindishining go'shtini yegan bilan barobar deb sifatlangan. Allah Taala seni bir o'lik taopni yeguchiga o'xshatadi. Undaqda sen buningda saqlanishing kerak albatta. Sen musulmonlarning g'ayvatini qilishdan o'ylab boqqin. Bir ish seni davomli to'sib tursin. U bo'lsa sen o'zingga qara, o'zingga baq. Sende tashqi va ichki ayib bormi yo'q? Sen buni ko'rib chiq. Sen oshkora va yoshirin gunoh qilamsiz, qilmamsan? O'zingni tekshirib chiq. Agar sen mushu holatlaringni bilalsan, undaqda sen boshqalarga qarg'a vaqtingda sen xuddi mush gunoh ma'siyatdan ojiz kelganga o'xshash, umi ashta gunoh ma'siyatdan ojiz kelib qoladi. Onun özürmü senin özürenge o'xshash. Sen rasvo bo'lishingni, ayıplarının başqa yerde deyilishini sen yoqtirmaysan. Umi ham yoqtirmaydi. Agar sen boshqalarning aybini yapqa vaqtingda Allah senin aybingni yapadi. Sen rasvo qilganda Allah sana o'tkir tillarni musallat qilib qo'ydi. Dunyoda sening yuz obro'yingni rasvo qiladigan, çağını çıtqı yayılgan adamlarını sana ata qilib qo'ydi. Allah seni ahirette bütün xaloyiq huzurida rasvo qiladi undan boshqa. G'azali rahmatullohi alayh bu so'zinki sharifda bundaq debdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunaq degan: bir odamning huzurida boshqa bir musulmon qarindishining g'ayvati bo'lgan vaqtida u odam shu gapni darhol to'sib, shu qarindishiga yordam berib, g'ayvatning oldini ola olsa,
Allah o kishiga dunyo oxiratda nusrat ato qiladi. Agar shuni to'sashga qudrati bor turib, nusrat berishga kuchi yetib turib, uni nusrat bermasa, yordam bermasa, Allah uningga dunyo oxiratda shuni titidi dedi. Shu tetiqni shuni titidi dedi. Yani bir hadisda bir musulmon o'zinki bir musulmon qarindoshininki o'z obro'yi dafsanda qilinayotgan holatda uni tashlab qo'yib, unga yordam bermaydi ekan. Alloh taolo uni Allohning yordamini yaxshi ko'radigan o'rinda Alloh tashlab qo'ydi. Bir musulmonga o'z obro'yi to'kilayotgan o'rinda yordam berdi ekan, Allah Taala onunğa yardım berishni o'zi xohlaydigan joylarda Allah onunğa yardım berdi, nusrat berdi dedi. Onundan boshqa bir odamning aybini ko'rib shuni yapa olsa, xuddi bir ko'mitilgan o'lik qizni, ayni vaqtida arablarda mushta kichik qizlarni ko'mitilgan avvallar bor. Ya'ni shuni ihyo qilganning ajri bo'ldi deyilgan. Bu hadislarniki ba'zi sahih, ba'zi zaif, ha? Ve yani şundak degan deydi. Başka bir musulmon mu'minni ayıplayotgan munofiqdan shu mu'minni qo'g'diy olsa bir odam, Alloh taolo bir farishta avatidi deydi. Qiyomat kuni u odamninki go'shini davzaxning o'tidan qo'g'daydigan farishtani u odamga avatidi. Bir musulmonni ayıplaydigan, o'z obro'yini tushiradigan maqsadda bir musulmonga tuhmat qilsa, Allah Taala o adamni cehennemnin kövrügüde solap koydu dedi, kamap koydu dedi. Özün degan şu kılmışlardan bu adam çıkıp paklangan kadar. Hoş, hem Gazali'nin özün sözüge qaytıp gelsek, sen özünün işçin ve tişinge qarap baktın. Meyli dini cihetten olsun, meyli dünyavi cihetten olsun, hiçbir ayıp noksanını sen görünmedin. Özünde. Ondaqda bil, senin bu özünün ayıbını bilmezlikin, o en ağır bir qabih hamakatliktir. Hamakatlikten mi katta ağır ayıp var mı ondaqda? Eğer Allah sana yaxşılıqni irade qilgan bolsa, avval sana Allah özünün ayıbını gösterdi. Sen davamlıq özünü bir xil memnuniyet bilen his qilsa, başqalardan bir xil üstün, özün bir yaxşı iş qılıbatqandek his qilsan da özünü. Bu senin nəhayət ağır dötlüyündür. Qattiq nadallıqındır. Eğer sen muşta oylaysa özünü yaxşı deb oylaydigan oyunda, gumanında sen haqiqi, samimi, rastçıl bolsan, ondaqda Allah'a şükür qıl. Bu şükür nima degan vaqtida boshqalarning o'z obro'yini, aybini ko'chilash bilan sen bu o'zingning yaxshiligini buzma. Bu eng og'ir ayb. Mana shu G'azalininki tilni saqlashga tegishlik 8 mazmunning ichida hozir 3 ni o'qib bo'ldik. 4-inchisi sen tilingni quruq munozara, jangi jidal, xalqlar bilan gap talashadigan quruq munoziralardan o'zingni yig'. Mana bu boshqalarga azob beradigan, boshqalarni nadan chaqlaydigan, boshqalarni ayiblaydigan, o'zini boshqalardan ortiq ko'radigan, ilimlik chaqlaydigan, aqlliq chaqlaydigan bir holatlar bu. Hem adamning hayotlik kundelik turmushini tashvishga soladi. Çünkü sen bir nadan, bilimsiz adam bilan munoziraga tushding. O sana bir azob berdi. Eğer sen keng qo'saq bir adam bilan munoziraga tushding, ondaqda o seni keyin tashlaydi. Sana ish yomonlik qiladi yoki sana bilan adovatlashadi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bu vaqt shunday deydi: bir musulmon odam amaliyotda o o'zining bir adam o'zining so'zi nohaqken, to'g'ri emasken, bilib turib mush jangi jidalni,
munozirni tark etsa, qilmasa, Allah o kishiga jannatning atroflarida uy bino qiladi. Agar bir odam o'zining so'zi haq ekanligida ishonchisi bor, so'zi rostchil ekanligida ishonchisi bor turib, munozira jangi jidalni tark etsa, Allah o kishiga jannatning eng yuqori tarafida uy bino qiladi deb shunday degan. Hamda shaytonlarning aldashlariga quloq solma. O sana durust loyiq emas. Shayton davomli sana deydi: "Voy sen haqni namoyon qil, haqni de, so'ralmilik qilma buningda" deb shayton oldishi mumkin. Shayton ahmoqlarni mengu yomonlikqa so'rab ekirdi. Shaklda yaxshi degan hukmni berib qo'yib. Shaytonlarga undaq o'yinchoqchaq bo'lib berma. Sizni masxir qiladi shaytonlar. Haqni namoyanda qilish bu yaxshi ish. Ama sendin şu haqni qabul qiladigan odamlar bo'lish kerak. Bu yerdagi haqni namoyon qilish da samimiyat, nasihat, yo'l orqali hargizmi uni sazo qilish, jangi jidal, munozir shaklida bo'lmasligi kerak. Hamda bu so'zinki shariatida nasihat qilish boshqalarga vojib debdi. Agar shu odam shu so'zni qabul qilish ehtimolligi yuqori bo'lsa, durust bo'ladi deydi. Qabul qilamu, qilmasmi deb 50 shaklinib qolgan vaqtida. Hamda nasihat qilishning nurg'un shakllari bor, nurg'un holatlari bor. Muloyim, yumshoq bo'lish kerak. Bu bundaqda bu nasihat bo'lmaydi, o boshqalarni rasvo qilganlik bo'ladi. Buning ziyni foydasidan ig'ir o'ji shaklda. Şu davrniki faqirlar bilan muomil qilgan, orlashgan odamlar bularniki mijozi bir xil nasihatda jangi jidalni, munozir uslubini tanlagan bo'ladi. Bular bir xil jimg'urlikni xohlamaydi. Amaliyotda nachar sifatlik ulamolar mana bunda avvallarni bu bir ortiqchilik, yaxshilik deb o'rgatgan. Munozirda, jangi jidalda yengib chiqish o bir maqtildigan bir avval bo'lgan. Amaliyotda bunda odamlardan sen shirdan qochganda qochishing kerak. Bilib qo'yasan, bu jangi jidal bütün Allah'ning huzuridimi, bütün xaloyiq huzuridimi azob uqubatning, halokatning sababidir. Xo'sh, 5-avval tilni saqlashning muhim qismlaridan o'zini katta bilish, o'zini pok bilish, o'zini farishta bilish. Allah subhanahu va taolo Allah kimning Allohdan bak qo'rqadiganligini eng yaxshi bilguchidir. Shuning uchun u o'zingni bak aqlab bak yaxshi devonmanglar degan. Burun ba'zi donolarga mundaq deyilibdi. O'zi rostchil bo'lsa-mu, eng qabih rostchillik qaysi degan vaqtida insonning o'zini o'zi maqtishi, o'zini o'zi madilishi deb javob bergan. Bu so'zningki shariatida mundaq bir mazmunlar bayon qilinibdi. Buni o'qib o'taylik. Buningda bilgin deydi bir inson o'zining yaxshi taraflarini bayon qilish ikki turli. Biri yaxshi avval, biri yomon avval. Bunun yomon avval deganimiz buni faxrlanib bayon qilsa, o'zini bir xil boshqalardan ustun tutib bayon qilgan bo'lsa, tang tushlardan o'zining noyatda shundoq bir odam ekanligini, o'zining darajasining ustun ekanligini namoyon qilish uchun bayon qilgan bo'lsa, bunga o'xshash avvallar bo'lsa, bu nachar qilmish. Hamda bu o'zining yaxshi taraflarini bayon qilishningki yaxshi taraflari bor. Buningda diniy manfaat bo'lsa, diniy foydasi bo'lsa, masalan yaxshilik buyuradigan, yomonlikdan to'sadigan, boshqalarga nasihat qiladigan, yoki bir yaxshi maslahatlarni beradigan, yoki boshqalarga adab, axloq, ilm o'rgatadigan, va'z nasihat qiladigan, boshqalarga aslatma beradigan, ikki odamning orasini isloh qilib qo'yadigan, yoki o'zidan bir yomonlikni mudofaa qilish shaklida. Bunday avvallarda bo'lsa, bu yaxshi avval. Bu vaqtida o'zining yaxshi taraflarini bayon qilib o'tadi deydi.
Bu orqali ham o'zing so'zni boshqalar qabul qilsin degan niyatda. Va o'zing shu degan ahvolning haq ekanligiga ishongan holatda. Men bunday gaplarni men da'vat qilman, lekin boshqalar buni demaslik mumkin degandek. Buni changroq saqlab olinglar, yodlab olinglar deganga o'xshash. Mana shaklda men sizlarga dedim bu gapni. Degandek bunday avval degan bo'lsa, bu kerak yo'q deydi. Xo'sh, G'azzaliningki so'ziga qaytib kelsak, G'azzali deydi, o'zini o'zi maqtaydigan, o'ziga o'zi sano o'qiydigan bundaq odatlardan saqlan ey inson. Bil, mana bu xalq oldida, fuqaro oldida sening qadringni, qimmatingni tushiradi. Allah huzurida Allah'ның sana bo'lgan nafratini oshirdi. Bu xatarlik avval. Endi sen o'zingning o'zingga bir sana, madiya o'qishini bilmoqchi bo'lsang, bu boshqalarning qilishida bo'lsin, hurmatingni oshirmaydi bu avval. Masalan, tantishlaring qarab baq. Ular o'zlarini maqtab, oshirib qilgan vaqtida o'zing mol dunyosi, yuz obro'yi, ortiqchilikları, bilimlikleri va kaza. Muşta avvallar bilan tantishlari oldida o'zini maqtagan bo'lsa, albatta tantishlaring maqtasa, ichingda yoqtirmaysa, yomon ko'rsa, mijozing, tabiating bu ishdan shurkunadi. Ig'irlik his qilasa. Sen shu sorundan shulardan ayrilib, sorundan chiqqandan keyin ularning shu qilmishini albatta so'ksan, ayiblaysan. Bil shundaqda sen o'zingni ashdaq madilab maqtagan vaqtingda boshqalar huzurida ularni o'zing nafsi qalblar orqali seni ayiblashidi, so'kishidi. Sen sorunni chekayotgandan keyin tillari bilan buni deyishidi bu gaplarni. Oltinchisi, sen tilingni la'nat qilishdan, boshqalarni qog'ishdan saqla dedi. Allah subhanahu va taala yaratgan har qanday hayvon bo'lsin, taom bo'lsin, yoki insonning o'zi bo'lsin, bundaq narsalarni qog'ishdan, la'nat qilishdan o'zingni saqla. Yig'i bunday avvallar, bunday ish bo'lib qolmasin. Bu so'zinki sharifida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mu'minning boshqalarni qog'ishi o'ltaganga o'xshash degan deyilib bu. Onundan boshqa Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam siddiq insonlarning la'natkarda bo'lishi yaxshi avval emas degan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir odamni la'nat qilibdi, qog'abdi. Amaliyotda bu qog'ishga bu odam loyiq emas ekan. Bu la'nat bu odamga qaytadi degan. Yana Payg'ambar alayhisolatu vasallam mu'minning la'nati shu o'lim bilan o'xshash, boshqalarni o'ltirganga o'xshash gunohda deyilibdi. Bu şey Şer'i Müslim'da bayan qilingan mazmun deyilgan. Xo'sh. Onundan boshqa, sen boshqalarni la'nat qilishdan boshqa, maylimush qiblaga qarab namoz o'qiydigan odamlarni, musulmonlarni mushrik, kafir, munofiq deydigan so'zlarni ularga ishlatma. Amaliyotda bu qalb odamning ichiga qaraydigan, biladigan zot faqat Alloh. Sen bende bilan Xudoning orasidagi ishqa sen aralashyapma. Xudodan huquq talashma. Demakchi. Ya'ni bilib qo'y. Qiyomat kuni bo'lganda sana nemish qilib paloni zolimga pustoniga la'nat o'qimading, nemish sen jin turvalding deyilmaydi. Sen bir ömür iblis shaytonga la'nat o'qimasang, tilingda uni bir yomon deb zikr qilib qo'ymasang hayotingda, qiyomat kuni sen nima shaytonni tillamading deb so'ralmaysan. Ammo sen bir odamni la'nat qilib qo'ydingmi, qag'ab qo'ydingmi, yo ayblab tillab qo'ydingmi, qiyomat kuni uningdan so'ralsa, javobgarlik tortilsa. Allohning hech bir xalqini, maxluqotini so'kma, ayblama. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nachar tomoqni hatto hargiz ayblamaydi. İştaqis yetti xalisa. Bu chiroyli qo'yib qo'yadi. 7-si tilni yig'digan avvallardan boshqalarga beddua qilish, yomon duo qilish mazmunida. Tilingni boshqalarga
Allah'ın mahlukatlardan hiçbir kişiye yaman dua kılıştın sakla. O sana zulüm kıygan taktırdı mı? Lekin bu sözün şerifte zalimlarga dua kılış duruz. Başkalarga zulüm kıygan kişilerge dua kılış duruz. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh şer'i hükümlerge karşı çıkan kişilerge mu duruz deyilipdi. Men deyme deydi ma'aptur. Emniyette zulüm kıygan kişilerge hem bir adam zulüm kıygan bolsa onun yaman dua kılışını terk etiş kılmaslık ebzel. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem de özünün zulüm kıygan adamga dua kılırken bir adam. Bu adam çokum galbi kıygan boldu deyilgen. Men deyme mesela qatilahullah Allah öttesin degende geplerin bu lanetke okşaş gepler. Muşun oqtudan elbetqa vaqtida özün ziniga, ail tavabatı, mal dünyalarının ziniga dua qilish. Endi bu dua haqiqiy rastchil bo'lgan bo'lsa, muşun o'xshaydi. Lanetga o'xshaydi. Ammo niyatida undaq qilish yo'q. Ammo tilda chiqib qoldi. Bundaq avvallar balkim Allah jazalamaslik mumkin deyilibdi. Lekin umuman elbetqa vaqtida o'zing bolalargami, hayvonotlargami ish qilib yaman duo qilishdan saqlangan yaxshi. Undaqda her ishni Allah'ın o'ziga qo'yib qo'ydi. Hadisda shunday so'zlar keltirilgan. Bir mazlum odam o'ziga zulm qilgan odamga duo qilsa, Allah Taala buni mukofotlaydi. Lekin zalimning qiyomat kuni Allohning huzurida o'zi talab qiladigan bir qism ortiqchiliklar qilib qoladi. Ya'ni demak, zalimning tatgan shu qiyinchiliklari tufaylidan masalan Allah Taala qiyomat kuni ortiqchiligini ko'tirishi mumkin. Sinoq nuqtasida. Bu mutlaq emas, bu yerdagi zalim mutlaq zalim emas. Ba'zi kishilar Hajjajga til uzartishdi. Hajjaj islom tarixida o'tgan naati qabih zulm bilan sifatlangan nurg'un ulamolarni o'ldirgan Umayyalar davridagi cho'ng bir zalim. Bu odamning nurg'un ortiqchiligi va zalim deb sifatlangan bilan ba'zi odamlar u salaflar Hajjajga debdi. Allah Taala shu kishilarga debdi. Allah Taala Hajjajga til uzartgan kishilardan Hajjajning foydasiga cho'qim intiqom olib xuddi Hajjaj zulm qilgan kishilarga Hajjajdan intiqom olib berganga o'xshash degan. Hem de Hajjajimiz zulm qildi, to'g'ri. Said ibn Jubayr qatorliq nurg'un ulamolarni, hatto Anas ibn Malikdek sahobalarni tamg'usib etgan sahobalarga tilgan, aybligan. Buning qilmishlari nihoyat zo'r. Allah Taala buningdan o'chini olib berdi qiyomat kuni inshaalloh. Ammo Hajjajni tillaydigan nurg'un odamlar bor. Fasiq deydigan, undan boshqa nurg'un til uzartib tillaydigan. Ya'ni bu Hajjajga buni olib berdi demakchi. Allah saqlasin işte evalladın bu nayeti yoşurun adam dikkat bulanmaydigan evallah Allah Taala yarak kılsın. 8-incisi sen tilini saklaydigan muhim evalladın çaqçaq qilish, mesxir qilish, başqalarni haqoratlash, mengitmaslik müşte evalladın tilini jiqqan deydi. Bu sözünki asasida, şerisida mundaq sözler bayan qilingan. Bu sözni sözlep öteylik. Çaqçaq ameliyatda aslida çaqçaq cheklangan. Ammo azroq bo'lib qolsa, normal bo'lsa bu yetarlik deyilibdi. Undan boshqa çaqçaq demak chekidan oshirib o'tish, davomli çaqçaq qilish bu odamning qalbini qasovat bosadigan, davomli kulki bilan o'tish bir xil bextliqqa elib berish bilan birga oxirida boshqalarga azob beradigan, boshqalarning o'chmanligini qo'zg'aydigan, hayvitini tushiradigan, o'zingda salmoq, salobitini yo'qitib qo'yadigan avallarni keltirib chiqardi. Ba'zi vaqtlarda safarlarda masalan, adroq chaqchaq bo'lsa mayli.
Balları bilen, özün ayolları bilen, mesela ularning qalbini yomuştuş, utuş, dilini yortuş. Bunda avvallarni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qilgan endi. Ama azarlık çaqchaqlar bu haram. Allah Taala Qur'on-i Karimda bir qavmni masxir qilmasin, mazaq qilmasin degan. Bu yerdagi suhriyat, masxira degan kelimaning ma'nosi boshqalarni tuvan ko'rish, tushirish, boshqalarning aybini sazoy qilish, masalan, kulik chaqchaq shaklda uning ayb nuqsonlarini echish, buning hammasi masxir bo'ladi. Yoki ba'zida uning qilmishlarini doğrash, gapini doğrash orqali masxir shakllandi. Hatta ba'zi ko'z ishorati, qo'l ishorati orqali masxir shakllandi. Agar shu masxir qilingan odamning so'rinda bo'lgan bo'lsa, buni g'aybat demaymiz. Bu masxir bo'ladi. Ammo masxir qilingan odam yo'q holati bo'lsa, bu g'aybat bo'ladi undaqda. İbn Abbas radhiyallohu anhu Alloh subhanahu va taoloning tuvandagi oyat haqida mundaq degan: bu kitobga nima bo'ldi, cho'ng kichik hamma narsani sanabdi ya degandek bir mazmun bayon qilingan bu surda. Müşahede mesela sag'ira degan gap mush oyatdagi cho'ng kichikdagi kichik degan kalimani bir mu'minni masxir qilib kulishning o'zini sag'ira deb qaragan. Kabira deganimiz shu qaqaqlab mazaq qilganni kabira deb bayon qilgan. Demak, xalqningki qilmishlari, jinoyatlari, gunohlari buni ko'rib, buni masxir qilib kulish bu xatarlik ahvol deyilgan. Bu Ihya Ulumuddindan bayon qilingan bu kitobning sharhisiga iboralar. Xo'sh, undaqda tilingni mundaq chaqchaq masxirlardan yig'g. Bu odamning yuzining suyini to'kidi degan gap. Bundaq degani yuzini tushirdi. Haybitin yo'qtidi. Ondan arını buzudi. Qalbga azob berdi. Bütün detalash, husumat, nizoning sababi boshlanishi mushu. O'tmanlik adovat urug'ini qalbga teriydi. Boshqalar undaq masxirlik, mazaqlarni qilma. Boshqalar sana mazaq qilib, chaqchaq qilgan bo'lsa, uning javobni berma. Boshqa gaplarni qilgan qadar ularning so'ziga aralashma. Sen lag'va o'rinlardin, foydasiz gap so'zlar bo'layotgan so'rindan o'tgan vaqtida mardlarcha, oliyjanoblarcha o'tib ketadigan kishilar qatoridan bo'lgan dedi. Umar roziyallohu anhu shunaq deydi: bir odamning chaqchaqchiq bo'lsa, haybati oz bo'lar. Chaqchaq qilgandan keyin bu odamni boshqalar bir xil ko'z kelmaydi. Bunda avvallarni ko'p qilgan bo'lsa, mush so'z bilan toniladi bu odam. Gepijiq odamning aybijiq bo'lar. Aybijiq bo'lsa, hayosi oz bo'lar. Hayosi oz odamning taqvoligi oz bo'lar. Taqvolik oz odamning qalbi o'lar degan. Chunki kulka oxiratdan baxtlilikqa so'raydi. Ya'ni oxiratdan g'aflatni qoldirdi. Kulk chaqchaqchiq bo'lsa, dunyo oxiratni unutmaymiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunga agar sizlar men bilganni bilsanglar, ko'p yig'laytinglar, oz kulattinglar deyilgan. Bu hadis bu. Xo'sh, undaqda mana bu shu 8 turlik ahvollarni bayon qilib o'tdik. Bu tilning umumyuzlik ofatlari shu, ayb nuqsonlari shu. Endi sen mushundaq tillarninki ayb nuqsonlardan, bu 8 turlik holatlardan sen o'zingni qutuldiray desang, sen bir xil g'arib, ayrim yashasang yaxshi. İmkan bor, jimg'irlikni ayirma o'zingdan. Jimg'ir bo'l. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ben shu foydasiz gaplarni qilsam deb og'ziga tosh silib oldi ekan, bir narsa silib oldi ekan. Shu gap bo'lib qolsa, tilga ishorat qilib, mana shu meni bir o'rinlarga keltirib qo'ydi, ya'ni davzax keltirib qo'yishi mumkin deb qo'rqaydi ekan. Amaliyotda jannat bilan bishorat berilgan sahobalarning qilayotgan ishi bu. İmkon qadar ajoyib tirishchanlikni ko'rsatib, tilning 8 xil ofatlaridan sen saqlan. Dunyo oxiratda sen helak bo'ladigan eng muhim ahvol mana shu tildir. Undaqda biz bugun
Gazali rahmetullahi aleyhinki şu yukarıdaki bayanlar bilen to'xtalib o'tdik. Keyingi darsda biz qolgan darslarni to'xtalib o'tamiz. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Abu Hamid al-Gazali rahmetullahi aleyhinin Bidayetül Hidaye namlı kitabıda biz oldingi darslerimizde takvalıkniki zahiri şekillerden ibadet bölümünü tanıştırıp o'tdik. Biz bugünkü ve o'tgan haftalikki dersimiz zahiri takvalıkniki ikinci kısmı günah-ı ma'siyatdan yiroq turish haqida to'xtalayotgan. Bugünkü mesele davzaqqa 7 davzaq bo'lganga o'xshash odam badanida 7 a'zo bor. Bu 7 a'zo 7 davzaq uchun yaratilgandek birmi-bir mush eng ko'p gunoh sodir bo'ladigan asosiy gunoh-ı ma'siyat mush 7 a'zoda gavdlangachga İmam Gazali rahmetullahi aleyh mush 7 a'zoninki ahamiyati haqida bakrak to'xtalyotdi. Bugünkü to'xtalmoqchi bo'lgan temisi Gazalining qo'saq masalasi. İmam Gazali rahmetullahi aleyh shundoq deydi, qo'saqni harom va shubhi narsalarni yeyishdan saqla qo'sqani. Davomliq halalni izlaydigan, halalga erishman bo'l. Agar halalni topolgan taqdirdimi, bek to'yab ketmay normal yeyishga odatlan. Chunki bek to'yab ketgan vaqtida odamning qalbini qasavat bosadi. Yani dil qatidi. Adamning zehni, idroki buziladi. Hifzi tuvallaydi, nacharlashadi. A'zolar ibodat va ilm o'rganishdan bir xil g'ururlik, ig'irlik his qiladi. Shahvat oviydi, oshidi. Shaytonning qo'shinlariga yordam berdi. Halaldan to'yishning o'zi butun yomonlikning bosh manbasi bo'lsa, undaqda haromdan to'yinganda qandoq bo'lib ketar? Her bir musulmonning halalni talab qilishi bu muhim bir farz. Halalni yeb turib qilgan ilm va ibodat gandiga, ya'ni poq suydikka bino qurilish sog'anga o'xshaydi deb shundoq dedi. Chunki chirigan, sesigan gandilar ustiga, qig'lar ustiga bino solgan vaqtida bunda bino uzun mezgil turmaydi. Balkim şu vaqtning o'zida yo'qolib ketishi mumkin. Demak, o'li chingmaydigan asosi yo'q demakchi. Foydasiz. Sen imkon bor bir yilda qo'polroq. Ayni vaqtida asosan to'qilma kiyimlar qo'lda to'qilgan bo'lg'achqa beknayt sipta, nefis, yumshoq tikilgan kiyimlar katta sardor boylarning, padişah, valilar, emir, leşkerlerinin buludu. Kattalarının. Ama qo'pol bunda kiyimler nait kambag'al, aciz odamlarning. Da bu naitde arzon buludu buniki bazı. Bir kunda chalı kepak nondan 2 girdi bilan qanoat qilib yazsang yaxshi. İmkon bor say, go'shtlik, bek hashamatlik, huzurlik, lazzatlik tamoqlar bilan az lazzatlan, az huzurlan dedi. Bu meselede bununki şeriside İmam Gazali rahmetullahi aleyh nurgun hadislerini keltiripti. Bunu sözlep öteylik. Ayşe raziyallahu anhadan rivayet kılınışça bu anımız şundaq deydi. Bizge oylap uyimizde ot yakılmaydigan vaqtlarni beşimizden ötkizgen. Fakat su yak xo'm bilan terakchilik qilatdik. Lekin ba'zida hamda go'shtmi kep qolatdi dedi. Mesela sahobalar to'g'i o'ltirgan bo'lsa, bu işte go'sht so'g'at qilgan bo'lsa, mesela yoki ancha-muncha payg'ambarimiz go'sht tarqatgan bo'lsa, g'animat to'g'larini so'yib, shuni yeyib qolatdik demoqchi. Yani eskertib shundoq deydi. Muhammed ailesi buğday nangı to'yib baqmidi? Sap buğday nangı to'yib baqmidi? Yani bir xo'ma binas tapsımı, nan tapsımı, yani xo'mila yani qo'saqni esdalimsa, nangı to'ymaydi demekçi. Muhammed ailesi arqa 2 kun keyni-keynidan bir apı nangı to'yib baqmagan. Bu avval ta Peygamberimiz dünyadan ketganga qadar davomlashgan.
Biz ikki qor narsani to'yab baqmadik deydi. Ya'ni bug'doy, apa degandek narsalar. Hatta Abu Hurayra radhiyallohu anhu shunaq deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dunyodan ketgan vaqtida apinaga to'yab baqmagandiga. Ko'rish degan narsa o mumkin emas, ko'rib baqmagan sahobalar hayotida. Nu'man ibn Bashir shunaq deydi. Sizlar xohlagancha yeb, xohlagancha ichib, turmushingizni baxt, saodatda, huzur, halovatda emasmi? Men sizlarning payg'ambaringlarni ko'rgan. Aqallisi bir qo'shiq to'yg'idek eng nachar xominim topolmagan deb shundoq tasvirlagan. Ummu Hani radhiyallohu anha shundoq deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam uyga kirib, "Qishingizda bijimi bormi?" debdi. "Yo'q, faqat mushadi bir quruq non bor, bir sirka va desam, "Ekiling" dedi. Sirk va uyda adam bo'lmay qolmaydi dedi. Bu yerdagi adam ma'nosi yani aralashma narsalarni, masalan bizningki shu nima deymiz? Suv qaynoq deymiz. Suv qaynoq o'xshash narsa, aralashma narsalar. Yusuf ibn Abdullah ibn Salam shundoq deydi. Bu büyük Yahudi Abdullah ibn Salamning o'g'li Yusuf ibn Abdullah. Bu ikkalisi dadı bo'lishgan sahobalar. Yahudilardan eng burun Müslüman bo'lgan katta Yahudi alimi bular. Bu kishi deydi, Payg'ambar alayhisolatu vasallamni ko'rganman deydi. Bir apinandan bir burda qo'liga elib, ona bir xomini qo'yib, mana mushu idam degan. Yani bu bizning bugungi kunimizda aytilgan sandwich. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan Payg'ambar ibn Umar radhiyallohu anhu shunaq deydi, Payg'ambar alayhisolatu vasallam mundaq degan edi. Mening qashimda bir oq non bo'lgan bo'lsa, yoki chala bir bug'doy non bo'lgan bo'lsa, bir labanga ya sutga yoki moyga aralashtirilgan bo'lsa deb shunda yoqtirib, shunda bir xolab ketdim dedi. Bir odam o'rnidan qo'pab shu narsani elib keldi. Bir sizlar yoqtirgan narsani. Payg'ambarimiz bu mayni sen nima qo'yib qo'yganding desa, biz kila so'g'siga dedi. Ya'ni kila tutib masalan saqlaydigan bir so'g'si bor ekanda, shuni qo'yib qo'ygandim desa buni ol degan. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kila yemagan, ammo sahobalarning yeyishini Rasululloh cheklamagan. Rasululloh yoqtirmaydigan hayvonotlardan. Haqiqatan zemin bu boshqalarning so'zi. Zemin halaldan her vaqt xoli emas. Davomli, ya'ni halaldan xoli bo'lanmaydi. Ya'ni halal ba izlagan odamga dedi. Chunki Alloh subhanahu va taolo insonlardan imkon bo'lgan narsalarni talab qilyotdi. Lekin halal ba'zi o'rinlarda ko'p uchraydi, ba'zi o'rinlarda ko'p uchramaydi. Bir odamning tashqi ko'rinishi go'zal bo'lsa, u odamning qilayotgan ishi, mol dunyosi tuhmatga uchramaydi dedi. Yani buna ait kinoyalik so'z bu yerda ishlatilgan. Bu Imom Sohrivardining so'zi. G'azalining o'zining so'ziga qaytib kelsak, G'azali sana yetarlik halal her vaqt tepiladi. Chunki halal degan ait ko'p dedi. Yuqorqi so'z mush so'zinki ostida şerisiga berilgan so'zlar. Endi sening majburiyating, sening bir ishlarning ichki taraflariga baddidan ziyoda berilib ishinib ketishing bu toza yaxshi avval emas. Balki sening harom deb qaragan, shubhilangan narsalardan saqlanishing kerak. Yoki sen harommiki deb o'ylab qolgan narsalar bor. Bunday narsalardan saqlanishing lozim. Masalan, şu mal dunyoga mesela naq bir xil alomatlar, belgilar bor-da, mesela harom aralashgan. Şu sen bilsa, ko'rgan degandek-da. Şu asosda buni saqlanganing yaxshi. Bu so'zinki sharisida shundoq deyilibdi. İmam Samhudi rahmetullohi alayhi o'zining Fatavo nomli kitobida şu mazhabda, balki bu Hanifi mazhabli kishi bo'lsa kerak, haromga aralashgan qo'llardan bir narsa yeyish makruh. Bu yerdagi faqat makruh degan gap oxiratda jazoga tortilmaydi.
Yani bilmegen ahval aslında yani jazaga tartılmaydı degan bo'ladi bu yerdagi. Chunki mal kimning qo'lida bo'lsa, shu mal shu odamning bir mulkdor ekanligini ko'rsatadi. Hamda Muhazzab degan kitobniki sharhisida dalil ko'rsatdi va undan boshqa kitoblarda bir mal dunyo bir odamning qo'lida bo'ldi ekan, shu mal shu odamning mulki degan hukmni berdi bizga amaliyotda. Buni shu mazhabning ulamolarimiz shunday naql qilib o'tgan. Bir odamning haromdan meli ko'pkan. U odam shu harom ishlar bilan mashg'ul bo'ladi ekan. Lekin u odam bilan sodlashish harom emas. Masalan, u odam halol narsalarni sotishi mumkin. Ammo haromdan tepib, pul tepib halol narsalarni sotishi mumkin. Oshxona ichishi mumkin masalan. Va hokazo shunga o'xshash. Bu yerda ham halollik imkoniyati bor, ham dalil yo'q haromlikqa. Bu demakchi bo'lgani masalan, haromdan pul tepib halol narsalarni sotadigan odamlar bilan savdo qilish o cheklanmaydi demakchi bu. Lekin hamda harom tushib qilish ehtimolidan ensirab makruh deb qaragan. Masalan, shuni qo'lida tomoq yeyish yoki shuni oshxonasida tomoq yeyish va hokazo deganga o'xshash. Xo'sh, bu fiqhiy masala, bu masalani fiqhiy kitoblarda e'tirofli izlangan yaxshi bu jihatda. Hamda harom molga kelsak, harom molniki aniqlari bor. Masalan, jazoni, cho'shqa, undan boshqa ishit va hokazoga o'xshagan masalanda. Ammo gumonliq harom mollar bor. Unda bir qism belgilari bor uniki. İşaretler ko'ringan. Mesela sultanның mal dünyalari, valilarning mal dünyalari. Ba'zi odamlar aroq setib, aroq kechlik bilan pul topadigan, jazon kechlik bilan pul topadigan, chalg'i asboblarni setib pul topadigan, boshqalarga yig'lab berib, qo'shoq to'qib berib pul topadigan. Bunday odamlar bor. Bunday odamlarga topgan mal dünyalari haram deydi G'azzali. Sen bir adamның köpligen mal dünyası haramdan kelganligini bilgen takdirde onun qo'lidan bir narsa amma yeyme. Azroq halollik imkoniyati bor taqdirdami? U haram bo'lib qolishi mumkin. Chunki odamning 80%, 70% gumoni bu yerda haromlik tarafini isbotlayotdi. Amma sap haram narsalar bor. Mesela vaqfining mal dunyolarini yeydigan odamlar bor. Vaqfidor belgilagan shartlarga uyg'un tushmaydigan. Masalan, mushta vaqflarni yeysang bu aniqlan bu haram. Hamda fiqhiy masalalar bilan shug'ullanmaydigan odamning maktablardan pul olishi haram, bir narsa yeyish haram deydi. Bundaq demakchi bo'lgani bir faqih odamga bir vaqf qilibdi-da. Buni vaqf qilgandan keyin bu masalan bu faqihlarga bu vaqfiniki butun kirmaydigan bo'lsa, va faqih bo'lmagan odamlar bor. Faqihlik nomi bilan mal dunyosi harom demakchi. Ayni vaqtida Qashqarning shu butun xonliq madrasalar, uningdan boshqa boylar, cho'ng sardarlar, kattalar sağan Qashqarniki nurg'un mahallarda, yezlarda, noylarda Uyg'urlarning qadimdan sağan vaqf yerlari bordi, vaqf bog'lari bordi, vaqf madrasa, maktablar bordi. Bu vaqflarni kim yeydi? Ash vaqfiga bekitilgan odamni yemaydi. Shu yurtning mulla ulamoları, mulla ulamolarimi haqiqiy Rabbani mulla ulamolar emas. Bu shu yurtning baglariga yaqin bo'lgan, anda yurtning qozilari, uningdan boshqa shularga urug' tuqqan aloqador odamni yegan. Bir madrasada 5-10 bola bo'lgan bo'lsa, bu madrasaning vaqfisidan yeydigan 50-60 100gacha turli galvonli bo'lgan. Bular hammasi hatto hech nima bilmaydigan odamlar. Mana Qashqardagi shu vaqf madrasalarininki ko'plari keyingi mezgillarda
şu vaqtini o'ttirib qo'ygan, vaqtini belgilagan shartlarga tushmagan ahvol ostida nurg'un vaqt bilan yeyilib tugab ketgan. Mana bu masala 19-asr, 20-asrda Noshirvan Yavuşevniki 6 shahar maktublarida bayon qilingan. Gunoh qilmishlari bor odamning shahodati guvohligi qabul qilinmaydi. So'pilik nomi bilan vaqfa va vaqfidan boshqa o'rinlardan pul tepib yeyish bu harom cheklandi. Biz İhya Ulumuddin nomli kitobimizda maxsus halol haram shubhilik masala haqida biz nurg'un mazmunlarni bayon qilib o'tdik. Sen şu kitobni o'qib o'tgin. Halolni bilish, halolni izlash her bir musulmonga 5 vaqt namoz kabi farzdir. Mana bu qo'saq masalasiga munosabatli mazmunlar. Ondan boshqa o'zing seni saqlash tegishlik muhim a'zolardan jinsiy a'zo. Buni Alloh harom qilgan har qanday narsadan saqlag'in. Allah subhanahu va taolo Qur'on Karimda mundaq deydi: "O'zining jinsiy a'zolarini saqlag'uvchilar faqat o'zing dedeklari yoki ayollari bilan munosabat o'tkazadigan, boshqa yot jinslar bilan munosabat o'tkazmaydigan mushta odamlar haqida bularni maqtab sifatlayotdi. Malomatga uchirmaydi degan mazmunda. Hamda o'zingning jinsiy a'zoyingni ko'zingni boshqalarga qarashdan, nomahramga qarashdan saqlagan vaqtingda o'zingni haromdan saqlay olasiz. Dilingni o'ylashdan, xiyoldan saqlagan vaqtingda, qo'saqni shubhidan, to'yinib ketishdan saqlagan vaqtingda jinsiy a'zoyingni saqlay olasiz. Mana chunki bu yuqorqi omillarning hammasi shahvatni qo'zg'atuvchi va shahvatning bular ko'chdi, urug'i bu. Uningdan boshqa ikki qo'l masalasi bor. Bu ikki qo'lni sen saqlashing kerak. Mana bumi davzaqqa eng yaqin a'zolarning biri. İki qo'lingni har doim bir musulmonni urib qilishdan saqla. Yoki qo'ling orqali haram mol dunyo tepib qilish, haram narsa yeb qilishdan saqla. Allohning mahluqotlaridan biror insonlarga aziyat berishdan saqla. Bir musulmonning omonatiga xiyonat qilishdan qo'lingni saqla. Sen so'zlash imkoniyat bo'lmaydigan, durust bo'lmaydigan narsalarni yezib qolma deydi qo'l orqali. Chunki qalamning o'zi ikki tilning biri. Sening so'zlaydigan bir tiling bo'lsa, qalaming ikkinchi bir tildir. Shuning uchun tilni sen nemadan muhofazat qilib saqlagan bo'lsang, qalamni shuningdan muhofazat qilib saqlagan. Endi ikki put deymiz. Bumi davzaga yaqin a'zolar. Ikki put masalasiga kelsak, haromga minib qolma bu ikki put orqali. Yoki zolim sultonninki saroylarga berib, u yerda podaxchilik qilib yurma. Zolim sultonlarning huzuriga ehtiyojsiz, zarursiz holatda berib qilishning o'zi ig'ir jinoyat. Bu ularga qilgan sening hurmating, kamtarliking. Allah Taala ameliyatda ulardan yuz o'rishga, ularga yaqin kelmaslikka buyurgan. Allah Qur'on Karimda bu ashirsiz mundaq debdi: "Estaizu billah va la tarkanu ilallazina zalamu fatamassakumun nar." Zalimlarga yan basmanglar. Sizlarni davzax yeb ketmasin. Bizning zikrimizdan yuz o'rgan kishilardan yuz o'rgin dedi. Chunki zalimlar Allohning zikridan yuz o'rgan kishilardir. Sen ularning huzuriga borgan vaqtingda ularning sonini sen ko'paytirib birsan. Qo'llag'uvchilarini ko'paytirib birsan. Ularning zulmiga nisbatan zulm qilishiga sen fursat yaratib birsan. Agar sen mush qilmishlaring, xushomatlaring, ularning mol dunyolarini izlab shu maqsadda bo'lsa, unda sen haromga harakat qilsan. Haromni izlab ko'zlab minibsan. Amaliyotda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir yaxshi, solih bir boyga boy bo'lg'achqa kamtarlik qilsa bir odam, bu odamning 3dan 2 qism din, diyonati yo'qaydi dedi payg'ambarimiz. Bu bir yaxshi boyga qilgan
Odatdagi normal muomalang bundaq bo'lganda, zolim boylag'i xushomat qilgan vaqtingda, ham do'stxon bo'lgan vaqtingda o'ylab baqa, ahvoling nima bo'ladi? Umuman ilib aytgan vaqtida sening har bir harakatlaring, sukunatlaring, mush a'zolaring bilan til, quloq, qo'l va hokazo hammasi Allohning sana nihoyatda buyuk bergan in'omidir. Bu a'zolaringni asla Allohni norozi qiladigan ishlarga ishlatma. Har vaqt Allohni xursand qiladigan, Allohning toatiga ishlat. Sen yana bilib qo'y. Sen bu ishlarda nuqson uchirsan, bunun vabali san qaytib keladi. Agar sen belingni ching bog'lab, belkangni turib harakat qilsan, bunun mevasini sen ko'rasan. Allah sana muhtoj emas, sening ibodatingga muhtoj emas. Har qanday nafs o'zining qilmishlariga qarta ish yurgiziladi. Yoki qilmishlariga bog'liq bularning etmishlari. Sen hergiz manda deb qolma. Allah mertdir, rahimdir, asi gunohkorning gunohlarini mag'firat qiladi deb manda xiyol qilib o'zingni oldima. Bu haq gap to'g'ri, ammo buningda botillik maqsad qilingan. Bunda adam Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning so'zi bilan ilib aytgan vaqtida hamoqat, ahmaq deymiz. Chunki Janob Rasululloh haqiqiy zirak, aql adamlar degan o'zidan hisob so'rab turadigan, o'z nafsi bilan kurash qilib turadigan odamdir. O'limdan keyingi dunyo uchun harakat qiladigan, tirishadigan odamdir. Ahmaq o'z havoyi havsiga ergishadigan, Allohdan turli orzu umidlarni kutadigan odamdir. Qilmishlari boshqa, umidi boshqa. Agar navoda bilsang, bu gaping kimning so'ziga o'xshaydi? Masalan, bir odam diniy ilmlarda faqih bo'lib, diniy ilmlarda faqih bo'lishni orzu qiladi. Ammo ho'rin, bekatalat. O'sha odamning gapiga o'xshaydi. Bu odam deydi-da, Alloh degan sehiy mard mening qalbimga payg'ambarlarning qalbiga ato qilgan ilm, irfonlarni, ilm ladullarni ato qilyapti. Terishmisanmi, takrar qilmasanmi, yozmasanmi deydigan mushta bir ahmoqlik bor. Mushta odamlarga o'xshaydi. Bu xuddi yana mol dunyoga erishmoqchi bo'lib, ya terishni, tijorat qilishni, kasb qilishni bilmaydigan, buni qilmaydigan odamga o'xshaydi. Bekatalatlarga. Bu ham Alloh sehi mardqu, Allohning osmon zaminda mekan xazinalari bor. Alloh taolo menga bir boyliqni ko'rsatib qo'ysa, boyulab ketsam, kasb qilishimdan qutulsam deb qoladi. Xuddi ba'zi Alloh ba'zi bandalarga ochta mol dunyoni o'zi uchun ham beryapti. Ashunga o'xshash beryapsa deb bekatalat yurgan Lay G'azalning so'zlariga o'xshaydi. Amaliyotda sen yuqorqi misaldagi ikki odamning gapini anglagan vaqtingda buni cho'qim sen ahmoq deysan. Ularning bu so'zni masxir qilsa. Amaliyotda bu ishkaylan Allohning sehi mardligi, qudratini haqiqiy rostil bayon qilganlar. Sen Xudodan harakat qilmagan ahvol ostida Xudo tarafga bormay turib mag'firat izlagan, mag'firat tilagan vaqtingda din diyonatlik qalb ko'zi bilan ko'radigan arboblar sana kuladi. Allah subhanahu va taolo shunday deydi, insonning qanday harakati bo'lsa, nima qilmish bo'lsa, shu bo'yicha bunga foyda ziyon o'lcham beriladi degan. Undaqda inson ilm, irfon ilish uchun, mol dunyo to'plash uchun Allohning karim lutfi iltifotiga tayonish bilan birga
tirishchanlikni tashlamaydi ekan, oxirat masalasidami ana shunga o'xshash cho'qim oxirat uchunmi tayyorlik qilish lozim. Sen mag'rurlanma. Dünya ve ahiretinin perverdigarı Hudası bir. O Allah dünyada mı ahirette mi kerim ve rahimdir. Senin tirişçallıkın, emgeklerin arkalık Hudanın kerimi, iltifatı, lütfu işip kanmaydı. Fakat Hudanın bu kerim, lütfu nime diye vaxtıda Mengülük senin bir mülkün boğan, cenneti rızvan boğan, muşu yolga yetip baradigan yolunu kolaylaştırdı Hudanın bu kerimi. Sen sabır bilen, davamlıq sabır bilen yaşayan bolsan, şehvetini terk etelgen bolsan, küllep. Mana muşu uçuq çıkan keremlik Hudanın en ali iltifatı sana bergen. Demekçi boğunu sana Allah Taala yaxshi ishlarni qilishga fursat bergan bo'lsa, ibodat qilishga fursat bergan bo'lsa, Allah Taala seni yaxshilar tarafiga qo'shgan bo'lsa, mushu Xudoning sana bergan karim lutfidir. Sen bomdodga vaqtida qo'polgan bo'lsang, namozga vaqtida chiqadigan bo'lsang, bomdodni jamoatda o'qiy olgan bo'lsang, ilm irfon o'rganadigan bo'lsang, imoning oshadigan bo'lsa, mushu Xudoning sana ato qilgan karim lutfidir demekçi. Sen özüçe bikataletlerinin ham xiyallarını sözlep, xiyal qılıp yürüme özün. Sen haqiqi, salihlar, ixlasmen, siddiqlar, peygamberler, iradilik, aqıllık kişilerge ergeçkin. Hergiz sen terimigan nersini urman dep tamakıp kanma. Hergiz mi? Vay kaşki namaz okugan, roz tutgan, cihat qıygan, taqvadır adamlarning günahı mağfiret kılınsken dedi. Gazali bu söz arkalık yani Xudoga özünü tıqıp yani başqacha namaz okusanmı, cihat qilsangmi, taqva bo'lsangmi, mağfiret qilmiz beka. Shunda qaysi bir mağfiret bo'lib ketgan bo'lsa çok kaşki dedi. Yani ibadetin qabul bo'lish meselesinde Gazali rahmetullahi alayhi aytdi. Töven bir ihtimallıqni o'ttirib qo'ygan bu yerda. Yuqorqi iboralar, jumlalarni mushu anglab a'zolaringni, tashqi a'zolaringni cho'qim rioya qilib o'zing saqlashing kerak. Amaliyotda bu a'zolarning butun ish izlari mush qalbning sifatlaridan oziq oladi. Qalbdan teshig'i tepadi. Bu sözünki şerhisinde mundaq bayanlar berilgen. Mesela sen dep qilishing mumkin. Mesela asi günahkarlarning ki tövendik sözün hatalık nede? Amaliyotda Allah kerimdir. Allah'ın rahmet, mağfiretini izleymiz o. Mesela hadiste Allah şunaq deydi. Men bendemning yaxshi gumoni qilishida, shuning uchun menga yaxshi gumon qilsin degan so'zi bor. Bu so'zga nisbatan xato emas-ku deyishing mumkin. To'g'ri? Bu so'zinki shakli jihatdan, tashqi jihatdan qabul qilg'ili bo'ladi. To'g'ri bu gap amaliyotda. Lekin bil deydi. Shayton insonni mushta yaxshi gaplar bilan aldaydi. Amaliyotda buning teshi maqbulda ko'ringan bilan ishchi xatarlik, buni rad qilish kerak. Agar teshidagi yaxshi go'zallik bo'lmagan bo'lsa, qalb aldanmagan bo'ladi bu go'zallikdan. Lekin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu yerda ochiqlab dediki, haqiqiy dono degan o'z nafsi bilan kurash qilgan, o'limdan keyingi holatlar uchun, kunlar uchun tirishgan odamdir. Ahmaq havoyi havsiga ergashgan, Allah'a ümit, arzu, xiyallarını köp qilgan adamdır dedi. Mana bu Allah'a ham xiyal qilganlıqdır. Şeytan bunun ismini raja, ümit qo'yib. Nadallar bundan aldangan. Allah Taala raja degan kelimening şerhisida mundaq deydi. Estaizu billah.
İnnellezîne âmenû vellezîne hâcerû ve câhedû fî sebîlillâh ulâike yercûne rahmetallah. İman etgan, hicret kıygan, Allah yolunda cihat kıygan kişiler Allah'ın rahmetini raca kılışıdır deydi. Bu yerdeki raca meselesi ularga layıktır. Layıktır. Çünkü bular iman etti, hicret kıldı, cihat kıldı. Andın Hudanın rahmetini raca kıldı, ümit kıldı. Mana bula ümit kıysı buludu. Sen hiç ne kılmay ümit kılamsa demek. Mana bu ahiretinin sevabı emellerine karta berildi degen gep. Allah Kur'an-ı Kerim'de ular kılmışları karta mukafatlandı dedi. Yani Allah Kur'an-ı Kerim'de ve innema tuvaffavna ucurakum yevmel kıyame. Kıyamet günü ecrinlerini toluk alırsılar dedi. Hasan degen kişi deyilipti. Bir bilik adamlar Allah'tan ümit kılımız deyişiyor ama emel kelgende sel layık ezeldirek dep soruluptu da degendikin bu adam hayat o tolum jırak bu gep. Bu ularning ayta ham xiyali. Bu ham xiyallar demişti lağaylap küçüp yürüydü. Ama bir adam bir narsa ümit kılıdigan çoğumsun izleş gerek. Bir narsadan korkkanken kıçış gerek dep cevap verdi. Mesela bir adam dünyada bala arzusu bakken. O da toy kılmaptı. Balı vergin deydi. Məhtu bu. İma etmey Hudanın rahmetini ümit kılıdiken. Yak ima etip emel kılmay. Yak emel kısım günahını terk etmey. Ümit var bolduken. Bu mağrurdur. Yani özden mağrurlanış. Yani aldanış öz nefsine. Mesela bir adam toy kıptı. Arayallık münasebet kılıp işkili taraf kanaat asıl kılıp mesela. Neke şundak bolsunmu? Bir ensiraş, büt ümit varlık arsada yaşaptı. Bir balan bosken degende. Korkaydı, ümit kılıdı Hudanı. Şu balının yartılışı, şu balının şu rahmedin yani baliyat kudun türlük musibetler çatah çıkmışken, onu bir avarcılık uçurmuşken degende ta şu bala dünya çıkışçılık, sak tuğulukçılık bir endişti buladı. Mana bunu biz dana deymiz. Bu emgek kıldı, Hudadan tilidi, tan ilip badı bu yerde. Mesela ima etqa adamlı mı? Yaxşı emellerini kıyga adamlar, günahlarını kılmagan adamlar korkunca ümit arsız yaşaydı. Emelim qobulunmay kılamı? Men bir ömrüm şu yaxşılıksız mağanmay kalamam mı? Ahir hayatım naçarlıkla ötep kalamı? Dep korkuncu da ba yaşaydı. Yani ümit mi var yani bunda adamda? İman kelimesi de müstehkem kıysken dep ümit kıladı. Özünün dinini türlük mü sekratul mevt ahirki mezgillerde insanın buladigan bir kısım yaman haletle başına da saklaşın ümit kıladı. Tevhid üstüde ülsemken dep ümit kıladı. Kalbini şehvet boğan maillikten tosudu. Ömür boyu bir günah az mail bolmaydı. Mana bu dana deymiz. Bulardan başka adamның hemmisi mağrurlar bular. Özünü öz aldaydigan ham xiyaldaki adamlar. Dep muşu çenjini berip ötken. Hoş insan dünyada Huda bilen bolgan muamelede bekmo ümittin vaz keçip korkup yasak özümüzü yoqtup koymiz. Biz korkuşni qo'yap biz mutlaq ümit yasak bunda da biz yana aldınıp kalımız. Şoň aşka otur hal yol hem ümit hem korkunca. Hem ümit hem korkunca. Muş asasda meňep Allah Taalaga en iman üstüde pakiz alette Allah Taala hemmimize uçuraşkan nisip etsin. Gazali'nin sözü qaytıp gelsek, sen muş azalaryňy yaman işladın. Qoğdaşni sen irade kılsan, maksat kılsan, en mühim iş kalbini pakiz tut. Kalbini pakiz tut. Mana bu batini takvalıktır.
batini taqvoliq sening qalbingda. Bu taqvoliqninki eng muhim yadroliq negizi ma. Bu qalb degan bir parcha go'sh yaxshi bo'lsa, butun a'zo yaxshi bo'ladi. Bu qalb buzilsa, butun a'zo buziladi. Shuning uchun o'zingning butun a'zolaringni, harakatlaringni yaxshi qilishing uchun, isloh qilishing uchun avval qalbingni isloh qilishing to'liq zarurdir. Xo'sh, undaqda bugungi darsimiz mushakchi bo'lg'ay. Biz ham a'zolarga munosabatlik masalalarni to'xtalib o'tdik. Keyingi darsimiz Alloh xolasa qalb masalasida to'xtalib o'tamiz. Bu qalb masalasi nihoyat muhim bo'lgan psixikalik tema. İnşallah bu dersimizni ko'ngil qo'yib anglashinglarni umid qilamiz keyingi darslarda. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Abu Hamid al-Ghazali rahmetullahi aleyhine Bidayetul Hidayeh, Hidayet'in mukaddimsi namlı kitabıda biz tünügün cuma günü her cuma bir ders çıkarış planı ile dersimizde devam etken bolsak mı? Tünügün ma'lum sebepler tüpeyilden ders çıkaramadık. Tünügün günüki kazası bugün İmam Ghazali rahmetullahi aleyh Bidayetul Hidayeh'de qalbning jinoyat gunohlari haqida bir qism kichik so'z qilib o'tsak deb shundoq deydi. Undaqda G'azalining so'ziga qaytsak, G'azali shundoq deydi. G'azali bilgin ey inson deydi, ey banda. Qalbning nachar sifatlari, illatlari ajoyib zo'r ko'pdir. Endi qalbni bundaq razil nachar sifatlardan poklashning yo'llarimi pek uzun jarayon u. Bu qalbni davolash yo'llari nayt inchga, mavhum. Onun üstüde. Umuman ilib aytgan vaqtida bu qalbga munosabatlik ilm, qalbning izlari qatorliq bunda masala umum xaloyiq bu ilmdan mahrum qoldi. Bu ilm yo'qolib ketyapti. Chunki xalq dunyoning xilma-xil ozdurg'uchi zibizinat yoki dunyo havisi bilan mashg'ul bo'lib ketgachga qalbga munosabatlik bu ilm asosan yo'qolib ketdi. Biz bu masalani Ihya Ulumuddin nomli kitobimizning Rub'ul Muhlikat va Rub'ul Munjiyat qismida tafsili bayon qilib o'tdik. Endi biz sana bu joyda mush qalbning nachar illatlaridan, razil sifatlardan ogohlantirib o'tamiz. Çünkü köpünçe muş devirning, muş zamanımızdan faqahlari muşundaq razalet bilen, muş qalbi kasalliklar bilen sınılıdı, muş avvalgi muşular bekret duch keladi. Sebep bundan senin ehtiyat qilishingni maqsad qilib muş bayonlarni bermoqchi. Çünkü bu insanın özünü bir hilak qiladi. Bu qalbki kasal umumi gunohlarning bütün perskeşliklerinin anısı, asası. O bozumu hasad, riya, özden təəccübleniş, özden memnun buluş. Demek, benim şu üç xil kesel dünyada insanı en hilak kılıdığan, kişilerin ait köp sınırlıdığan, bütün şu cemiyetimizde, dünyada bolavatkan, uruş, cidel, ixtilaf, niza, titpaksızlık, başının urgu neme? Qalbning kasallerini bilmeslik, qalbni to'g'ri davolayamaslik. Nerede bir ixtilof bo'ladigan, bir hasad bo'ladi, riya bo'ladi. O'zini o'zi cho'ng ko'rsatish, o'zidan mamnun bo'lish, o'zini cho'ng tutish, boshqalarni to'van ko'rish, qatorliq mushu tufaylardan kelib chiqadi. Shunlashqa qalbingni mushu rizolat, pastkeşliklerden imkan bor tozla. Qolgan Rub'ul Muhlikat, ondan başqa hilak qildigan bir qism gunohlar mı bor, lekin mavzu asos qo'yib bu yerda. Bundan qanday saqlanishni bil o'rgan dedi. Agar sen mush uch kasalni davolashda sen o'zingni bir ojizlik his qilsang, bundan qutulolmasang, bundan boshqa kasallardan asla qutulolmaysan. Tas.
sen herkes muşunun yaxşı niyetin var ilim ügünüştü men yaxşı niyet bilen kelgen yaxşı niyet bilen mangan dep men bunda işladım men hali dep bunda oylap kalma. Bu kalbinde haset durup, riyat durup, özüne temenna koyuş, ejepleniş aletleri durup, kalbi keselli durup, yaxşı niyetim ba dep ilimi geldiği için bu yeterlik emas. Ameliyatda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam adamni hilak kıladigan 3 xil günah var dedi. Biri nayt bek ig'ir ochko'zlik, yana birisi davamlıq öz meylik qo'yib bergan havoyi havas, yana birisi insonning o'zidan mamnun bo'lishi, o'ziga tamanno qo'yishi qatorliq 3 xislat insonni hilak qiladigan 3 xil gunoh degan, yoki 3 xil psixikalik holat degan. Bu psixikalik kasal bu ig'ir. Ama haset meselesiga kelsak, bu ochko'zlikdan azroq bo'linib chiqqan. Mana bu bexil adam ameliyatda boshqalarga nisbatan o'zining qo'lidagi narsada bexillik qiladi. Bexil adam. Allohning xazinasiga, faziliga ko'z qiymagan odam texmi nayt qabih. Bu ajoyib ochko'z deymiz bunday odamni. Hasadxo'r adam qanday odam bilamsan? Hasadxo'r odam Allah öz xazinasiga mal dünya bo'lsin, ilm, ma'rifat bo'lsin, boshqa turli ne'matlar bo'lsin, boshqalarga Allah in'om qilib beribdi. Ya boshqalarga mal dünya beribdi Allah, ya ilm beribdi. Shunday bir ortiqchilikni beribdi-da. Bergandan keyin buningga ko'z qizartadigan. O'zi erisha olmasimi, shu boshqalardagi shu ortiqchilikning yo'q qilib ketishini o'ylaydigan, orzu qiladigan, umid qiladigan odamlar. Buningdan mı rezil, buningdan mı ig'ir pasandilik bormi seningcha? Shuning uchun Janob Rasululloh hasad yaxshiliklarni yeb ketadi dedi. O'tonni yeb ketgan o'xshash. O'chaq o't qalasak, o'tdan kuyib tugamdi. Bir hasadxo'rning hasadi o'zining qilgan yaxshi amalini bekor qilib ketadi, yeb ketadi dedi. Hasadxo'r davomli şefkatsiz bir azapta. Davamlıq azaplanır bu deydi. Hem de dünya degen acayip bir nesken. Dünyada nurgun adamlar var, tanıtışları var, şununki mesela. Tonuş bilişleri var. Allah Teala mesela bir insanın bazı tonuş bilişleri ilim verdi, bazı mal dünya verdi, bazı nopuz verdi. Bazı kembagalrak, bazı acizrak, bazı bir xil talaysizrak kep kalıdı. Ameliyatda. Bunun hemmisi nima deganda sınaq. Lekin hasadxo'r doim mush ishlarni ko'rgan vaqtida azoblandi. Bu azoblanish ta o'lganga qadar buningda qalbini chirmaydi dedi. Ameliyat oxiratning azobi buningda munoyat ig'ir, qattiq, qabiy. Ameliyatda inson imonning haqiqiy mohiyatini o'lish uchun mohiyatiga özün qarindishiga, boshqa musulmonlarga o'zi yaxshi ko'rgan narsanimi yo boshqalarga yaxshi ko'rganga qadar imonning huzur halovatini, mohiyatiga unisholmaydi. Buni bilsa. Shuning uchun musulmonlarning mayli xushalliqi bo'lsin, mayli balki xafaligi bo'lsin, bularga tang hamnafas bo'lib, bular bilan o'rtoqlashish lozim musulmon odamlarga. Musulmonlar amaliyotda bir bina o'xshaydi. Bir-birini ching-ching turadigan. Masalan, kesakda bir-biriga ayt chambarchas bog'lanmasa, o bina ching turmaydi, tam ching turmaydi. Yoki bo'lmasa bir tanga o'xshaydi. Qo'l og'risa putma bearam bo'ladigan, masalan, shunga o'xshash. Butun badan og'riydigandek tuyg'u bo'ladi. Bundaq masalalarni qalbingdan davomli mushtaq o'zgarish bo'layotgan masalalarga qalbingda davomli bir tuyg'u bo'lmay qolib qolsa, sening bu halokatdan qutqizadigan narsalar mashg'ul bo'lishing, shu masalan xilma-xil qozilik, hukmchilik masalan yoki shaxsiy masalalarga munosabatli ilmlardan mashg'ul bo'lganingdan bundaq halokatdan qutqizadigan ilmlar bilan mashg'ul bo'lganing to'liq zarur, ahamiyatli deydi. Bu hasad meselesi hamma inson sinaladigan bir mesele.
Lekin buningdan başqa talibul ilm, ahli ilm bular bakrak sınırladı bu jihatda. Davamlı insonning qalbida, nafsida o'sha hasad o'ti chirmab turdi. Buni yengish kerak. Buni yengish uchun qalb bilan insonning o'zining tuyg'usini, tushanchisini, qalbdagi har xil o'zgarayotgan her sekund, her bir daqiqa, her bir so'qishlarda o'zgarib turdi insonning qalbi bu jihatda. Xayol. Bunun insonning ba'zi tafakkur yetish bo'lolmaydi-da, masalan, bu xayolga. Buni demak, shu odam xayol, tafakkuri uzilmaganlar ahvol ostida bu qalbniki bu kasallik tevishlarini zodi o'ngshab, har daqiqada o'ngshab bo'lsa, bu odamni halokatga kelib olib turdi. Bo'libmi ahli ilm do'stlar, qarindoshlarimiz bu jihatda bakrak diqqat qilgani muhim bu jihatda. Endi qalbning ig'ir kasallardan riyo masalasiga kelsak, bu yoshurun maxfiy sherik demakdir. Bu oshkor sherik yoki cho'ng sherik, kichik sherik deganga o'xshash ikki sherikning biri. Bu riyo degan nima degan vaqtida xalqning qalbidan bir to'rdan o'rin olsamkan, xalqning oldida obro'yim bo'lsam, imtiyozlik bo'lsamkan, o'z obro'y bir hashamatlik bo'lsamkan deyishni orzu qilish. Undan boshqa o'z obro'yini yaxshi ko'rish, mansabni yaxshi ko'rish. Bu insonni nayt hilaq qiladigan nayt ig'ir bir havoyi havaslik kasal bu. Biz nurg'un do'stlarimizni, yaqinlarimizni ko'rgan. Mana shu o'z obro'y masalasi, huquq, mansab mush tamasida orliqlarimiz nayt ko'p yaroqlashgan. Turli adovat nizolarga shunday masalalar elib borgan. Amaliyotda insonning qalbini bundoq bir mansab, o'z obro'y, o'zini izhor qilish qatorliq tuyg'ular, kasallar qoplagan vaqtida o'zining u nima qilayotganligini bilmaydi. Qilayotgan qilmishini hatto to'g'ri deb uni paytimlab yo'gatmaydi. Amaliyotda uning ichida orzu qilayotgani boshqa, tamasi boshqa. Amaliyotda xaloyiq sizlar adolat bilan, insof bilan muomala qilib boqqanlar ma'ishligan dedi. Agar insonlar her bir masalaga adolat, insof bilan, qalbi bilan muomala qila olsa, masalan, tuyg'usi bilan, ular bilib qoladiki, ularning turli egallagan ilmlari, qilgan ibodatlari, hatto urf-odatlari, masalan, mush masalalarning hammasi faqat kishilarga ko'z tutish uchun, kishilarning diqqatini tortish uchun qiladi bu masalalarni. Amaliyotda bu ishlarni vayron qiladigan buzdig'ini shu. Yani xalq nima deb qoladi, xalq bunday desin, xalqning chiroq, xalqqa go'zal ko'rinish, xalqning oldida nopos tiklash, xalqning hissashligini, himoyasini qo'zg'ash, mush masalada qilayotgan ishlarning hammasi amaliyot shu amallarni bekor qiladigan ishlar. Yani demak, bu bizgunki bu psixikalik tillar ilib o'tgan vaqtida bu nayt ig'ir ruhiy bisim. Bizning o'zimizni ifodalayolmaydigan xalq oldida, xalq oldida o'zimizni to'g'ri ravishda bildirolmaydigan narsa nima deganda, xalq nima deb qolar? To'g'ri qilamanmi, xato qilamanmi? Bu yerda kessam xalq nima deb qolar? Bu yerda kessam nima deb qolar? Mana shunday ruhiy bisimlar hammasi bizni olg'a ilgirlatmaydi. Bu davom bo'lib turib oladi. Bundaq masalalarga qarta hadisda bundaq bir ma'lumotlar keltirilgan. Qiyomat kuni shahid bo'lgan kishi davzaqqa haydildi ekanda. Shahid so'raydi ekan, "Ey ulug' Parvardigor, men shahid ya, bu nima ish?" deb so'raydi ekan. Alloh taolo javob berib, "Sen boshqalar meni botir desin, qahramonkan desin deb mushta jihad qilding. Mana sening mukofoting ashu" dedi. To'g'ri, sen ayta qahramonlik maqomiga erishding. Baturluk maqomiga doston bo'lding xalqda. Ammo sening mukofoting shu. Ammo miyada boshqa dedi. Mana bu o'lim masalasi qarindoshlar, bu Xudoga eng yaqin holatda turadigan bir bosqich. Ko'pincha bunday odamlardan riyo bo'lmaydi. Alloh yo'lida jihad qilgan, o'zining nafsini jinni otigan odam bularning riyo qilishi nadir avval.
Əməliyyatda bəzi adamlarmı aşta bo'lib qolgan adamlar bo'ladi. Baturluq tamasida bo'lib qoldigan, qahramonlik tamasida bo'lib qoldigan. Aşına adamlar bo'lib qoladi. Mana demak, mushunda qalbdagi xato tuyg'u, nafsidagi bir kichik bir xato tuyg'u insonni yo jannati yo davzihi qilib belgilaydi. Demak, haqiqatning to'g'ri yo'lniki manbasi nima degan vaqtda yanala qalb. Qalbning tevishi, qalbning tuyg'usi. Qalbdagi to'g'ri yo'lnish jannatning yo'li. Qalbdagi to'g'ri, noto'g'ri bo'lgan yo'lnish bu davzaqning yo'li deyishga bo'ldi. Bundaq shahidga berilgan bundaq javoblar hatto olimg'imi, hojimg'imi, g'azatchig'imi, Qur'onga javoblar berildi. Agar bir ulamo o'zining ilmini meni bir olim desin deb yoki bir fatvo masalada o'zining bilimdorligini bildirish ko'rsatish uchun xalqning oldida o'zining bilimligini his qildirish uchun ilm o'rgatgan bo'lsa, ya fatvo bergan bo'lsa, yoki xutba nutq so'zlagan bo'lsa, bular bu ilmdor kishilarda bu bak ko'p uchraydi bunday masala. Bu yana shu shahidga berilgan javobning o'zini oladi deydi. Estağfirullah. Allah hamma ahlim qarindoshlarimizni, qori Qur'on qarindoshlarimizni turlik Allohga turlik ibodatlarni davom etayotgan Rabbani ibodat qo'y qarindoshlarimizni Alloh riyodan, maxfiy sherikdan, o'ziga tamanno qo'yishdan, o'zining ibodatidan mag'rur bo'lishdan Alloh saqlasin. Endi biz o'zidan mag'rurlanish, kibr, o'zidan faxrlanish, o'zidan cho'ng bilish qatorliq tuyg'ularga kelsak, bu bir xil ig'ir kasal. Bu bir xil ig'ir kasal. Bu xil kishilar endi o'ziga noitdi cho'ngchilik bilan, mag'rur ko'zi bilan qaraydi. Boshqalarga cho'zigan vaqtda bir xil uni ko'zga ilmaydigan masxirlik nazarda qaraydi bunlar. Bunun tildagi ko'rinayotgan shakllari nima? Davomli buning deydigan gapi men bo'lsam, men bunday qilgan, unday qilgan. Davomli buningda manlik kelmasi, manlik lug'ati, manlik iborasi buning tilidan tushmaydi. O'zini ko'rsatish, o'zini bildirish, o'zini faqat va faqat o'zini to'ntish. Bu so'z kimning so'zi amaliyotda? İblis la'natulloh alayning so'zi. Bu ayni vaqtida men uningdan yaxshi insondan yaxshi-ya, meni o'tdan yaratding ulug' Parvardigor, uni loydan yaratding dedi. Mana shayton mushada ana, men degan kalima orqali izib ketdi. Men. Demak, insondagi bu yerdagi manlik zoti tushuncha bu kibrlik ilib boradigan ig'ir bir avvallarni biri. Bu meselelerindeki peste haşisinde bundak ibaretler keltirilipti. Ebu Hureyre radıyallahu anhu Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan rivayet kılan bir hadiste şundak degende bir bölük kişiler özünün ata boğulları ölen ölüp ketken ata boğulları ölen pakırınıp gitdi. Emniyette ular cehennemde kömeğe aylangan kişilerdir. Cehennemin kömürüdür ular. Emniyette bu ata boğulları bular deydi. Allah'a erziməz adamlar. Hatta bir şaparan küçük qo'ng'azli var deydi. Bunu bilan poqchichidigan. Mushningdimi bek erzimas adamlar Xudoga nisbatan. Amaliyotda Alloh taolo sizlardan jahiliyatning ayni vaqtdagi cho'ngchiliklarini, faxrlik, iftiqorlarini Alloh ot-bo'vlar bilan ketkizibdi. Yo'q, hamdi ular ketdi. Ya taqvodor mu'min ba, ya saodatsiz, baxtsiz, fojir, fosiq ba. Odamlarning hammasi o'xshash. Odamning bolalari odam to'pidan yaratilgan. O'xshash hammalar. Podshoh, gadoy, boy, hamma to'pidan yaratilgan. Haqiqiy bu yerdagi obro'y Xudoning huzurida tiklandi. Bu dunyoda emas. Ham Alloh payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hasab degan so'z mal dunyo, boylik deydi, o'z obro'y. Karam deganimiz esillik, ulug'liq degan taqvolikdir deb shundoq degan. Xo'sh, endi o'zimizning so'ziga qaytib kelsak, Imom G'azali rahmatullohi alayh bu davomli o'zidan tamanno qo'ydigan, o'zidan bir xil
təcrüb qılğan adamlarnınki sübətlərini bayan qılıb ötüb. Bunda adamlar özünü davamlıq mən dep yaşaydığı adamlar sorullarda, toy tökünlərdə, nəzir çıraqlarda, çıxıb türlük hər xil fəaliyyətlərdə bu ay tövdə bulaşını yaxşı gördü. Səpnin 5-də, qaqının 6-da tövd alışıdı. Mana bunun ən ağır alaməti. Qaqının qopuşunu arzu qılıdığan. Mən kəlsəm qopmadı, tuğdu, otladı deydiğan. Demişim mən qopmayın deydiğan. Mana muşu davamlıq müştə psixikada yaşaydı deydi. Əmdi söhbət qılğan vaxtında, başqalarla gəpləşqan vaxtında mənim gepimni başqalar rədd qılıb qalarmı? Sözümni tam öyrətəmi ya rədd qılıb deb o'ylaydi da. Bu orqali yana cho'ngchilik qildi, o'zini cho'ng ko'rsatdi. Mutakabbir adam qanday adam endi mutakabbir kelaylik. Buni nasihat qilsa bir xil yerginish holat his qildirgan yoki o'zini cho'ngroq tutib bunda to'lg'aydigan dedi. Boshqalar nasihat qilgan vaqtida qo'pol tegadigan. Mana bu mutakabbirning alomati. O'zini Xudoning boshqa mahluqotlardan o'zini yaxshi deb o'ylaydigan har qanday adam mutakabbir. Belki bunday adam insonlar bilish lozim dedi insonlar. Haqiqiy yaxshi adam kimi? Allohning huzuridagi yaxshi, qiyomatdagi yaxshi, mana haqiqiy yaxshidir. Amaliyot bu g'aybiy masala. Naq masala emas bu. Sen yaxshimi, yaxshi emasmi? Xudoning huzurida bilmaysan buni. Bu sening mush dunyodan ketgan vaqtindagi oxirgi tamg'anga besilgan mehr orqali ifodalanadi. Demak, insonning oxirgi hayotiga munosabatlik bergan yaxshilik kelmisi. Sening o'zingni boshqalardan men yaxshi deb o'ylashing bo'lsa, ig'ir nodonlik inson. Boshqalarga beqib nazar qarg'a vaqtingda, u amaliyotda mendan yaxshi degan o'yla. Belki bunun men bilmeydiğin nurgun ortiqçılığı bağdı deb özüngni sel töven, azran kemrek bahabe özenge. Kemrek, özüng töverek kö. Eğer sen kichik balını körep qalsan, o'ylab, bu da kichik Xudoga tig'i osim bo'lib boqmidi? Men bo'lsam cho'ng bundan nurgun gunohlarni qildim. Amaliyot bu mendan cho'qim yaxshi degan o'yda bo'l. Kichik balını ko'rgan vaqtingda. Eğer sen cho'nglarni ko'rgan vaqtingda bu mendin yatığım yaxshi. Bu mendin cho'ng o'g'achqa, nech ishlarni ortiq kelgachga Xudoga bekrak yaqin bo'lishi mumkin. Dunyoning ilmi-tilmini ko'rib, Xudoga bog'langan bo'lishi mumkin. Xudoga ko'p ibodat qilgan bo'lishi mumkin deb menda o'yla. Agar bir ahli ilm ulamoni ko'rgan vaqtingda bu menga bermagan, Alloh menga bermagan narsaga Alloh buningga beribdi. Men yetmagan maqomga bu yetibdi. Men bilmeganda bu bilibdi. Men qanday unda o'xshash bo'laman degan o'ydi bu. Agar bir nadonni ko'rgan vaqtingda o'yla degan. Bu o'zing nadonlik bilan Xudoga osiy bo'libdi. Men bo'lsam bilib turib Xudoga osiy bo'ldim. Amaliyotda Xudoning huzurida ikkimiz bo'lib qolsak, mening gunoh qilishimninki sababi bakrak oydin, aniq noma'lum. Yani demek ki bu men sebep göstermeyme. Onun sebepleri var. Bilmezlik sebepleri var mesela. O günah kıptı boptu. Onun akıbeti kanda buludu. Bu man karanğı. Menin kanda buludu. Bu man karanğı. Belki bu ahırda menden yaxşı bop ketiş mümkün. Diyenlik müşta güzel tuyguladı bu. Navada kapırını körep kaldın hem de. Kapırını körgen vaxtada deyin, bilmeyme. Belki bu Müslüman bo'lib qolishi mumkin. Axir hayot yaxshi bo'lib qolishi mumkin. O'zing Müslüman bo'lish orqali shu xamedin bir choch yo'linib chiqayotganga o'xshash gunohlardan pokiz bo'lib ketishi mumkin. Ammo men Alloh ozdirib o'tami? Alloh meni kofir qilib o'tami? Axir hayotim nachar bo'lib qolarmi? O bu kafir Xudoning yaqin bandasi bo'lib ketib, men Xudoning nafratiga uchragan, la'natiga uchragan banda bo'lib ketamanmi degandek o'yladi bu. Sening qalbingdan kibrlik qachon chiqdi deb beraymi? Sen qachoniki haqiqiy cho'ng, Allohning huzuridagi cho'ng, haqiqiy cho'ng degan o'yda xiyolda kelgan vaqtingda
Kalbanda kibir ondan çıktı. Mana bu mesele insanın ahirki hayatıda, hayatı münasebetlik. Bu çoğunluk meselesi. Yani insan ahirki hayatı güzel hayat bilen ölüp ketken bolsa, bu Xudanın huzurida inşallah haqiqiy çoğ. Ameliyatda bu bizim akıbetimiz qanday buldu, qanday ölümüz bu bir şeklik mesele. Davamlıq seni meşgul kıldığan ensirişin şu ahir hayatım qanday bolu degenden ensire. O Allah'ın bendelerine kibirlik kılışının bedlige sen ahir hayatının qanday boluşidan ensire sen insan. Senin muş hazır takvalıkın, hazırkı imanın hergizmi senin kelgüsde muşta davamlıq bir xil boludu, özgermeydi degenlik emas. Belki sen özgürep ketişek mümkün. Allah Taala bu kalbini buyan almaştırıp durdu. Özgertip durdu. Halıgını hidayet kılıdı, halıgını azdırdı bu Allah. Hem bu haset, riyakarlık, kibirlik qatarlık bu kalbi keseller hakkında nurgun hadisler, nurgun mazmunlar bayan kılıngan. Lekin bunundan biz nayeti şamil bolgan, umumiylik derecesiga yetken bir hadisni eskertip öteylik. Abdullah ibn Mubarak özü bir senetlik holatda rivoyat qilib, bu hadisni rivoyat qilgan shu ichidagi ravi Muaz ibn Jabal degan sahobadan savol so'rab, yoki bu kishiga savol tashlab mundaq debdi. Ey Muaz, sen Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan anlagan bir hadisini sözlep bergen bolsang debdi. O kishi deydi, Muaz sözümni anlap yig'lab ketdi. Bunun yig'isining kuchligidan to'xtamasmiki desam, yana to'xtab mundaq dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ning mundaq deganligini anglagan edim. Peygamberimiz dedi, ey Muaz, men sana bir hadisni sözlep biray, yoki sana bir gapib biray. Mush gapni sen ichingda chin saqlagin juma. Sana kıyamet günü çokum menfaat kılıdı, paydası tigidi. Navada esingda saqlayanmasang bu gapni, mushu sözümning ro'y boyunca mağanmasang, kıyamet günü delil isbatning üzülüp qalıdı. Yani bunda degeni Allah'ның huzurida yaxshilikdan mahrum qalsa degan bo'ladi bu. Peygamberimiz sözünü devam etip şundaq debdi. Ey Muaz, Allah asman zeminni yaratishdan burun 7 perishtini yaratgan bolup, andın asman zeminni yaratgan. Her bir asmanga Allah birden perishtini muakkal qilgan. Zemindeki bendilerinin amellerini hatırlıgıcı periştiler, keşte bendinin amellerini hatırlap, bu bende hakikaten köp yaxşılıklarını qıptı deb oylap, birinci asmanga bu bendinin amelini elip çıkdı eken. Bu bendinin ameli xuddi quyoşdek parlap, nur çaqnap durdu. Lekin bu asmanga muakkal perişte deydi ki, bu amelini igisinin yüzüge itinla. Men g'ayvetke igi periştimen. Perverdigarım kişilerinin g'ayvetini qilgan kişinin amelini bu asmandan ötkezmesliki buyurgan. Yani bu Xudanın huzuriga bardı. Xudanın huzuriga beriş jarayonida 7 asmandan öteş kerak bizning amelimiz. Lekin bu yerda yaxshi amellarni xotirlug'chi yana farishtalar bor-da, debdan shunday aytib, va buning qilgan yaxshiligini aytib jiqgan deb. Buning yaxshi amellarini ko'rgandan keyin bu odamning amelini o'tkazib o'tadi deydi. Ikkinchi osmonga chiqqan vaqtida bu ikkinchi osmonga muakkal farishta bu amelni egisining o'ziga etinglar dedi. Bunlar deydigan gapi shunday. Men mag'rur odamlarga, yoki mag'rurlanadigan, iftixorlanadigan odamlarning bu kishi 100 obro'y, mansab tamasida amal qilgan. Parvardigorim so'rinlarda kishilarga faxrlangan kishining amelini o'tkazmasligimni buyurgan. Shuning uchun bu kishining amelini o'tkazmayman dedi. Ammo bandining daftarga mas'ul xotirlug'ich farishta
bu kişinin namaz, sadaqa, roza qatarlıq türlük ibadetlerini körüstüp, bular nur çaqnap tuğan halatını körsetkendiği için bu periştimi ötküzüp tutu. 3. asmanı kelgen vaxtıda 3. asmanı muakkel perişte toxtanlar. Bu əməlini ilgisinin yüzüge etdinlar. Mən kibir qılıdığan adamlarının işlerine məsul perişte. Perverdigarım türlük olturuş sorunladı kişilerge kibirlik qıyğan, çoğunçılık qıyğan kişinin əməlini ötküzmə degen idi, deydi. Lekin namı əmalını xatırlıqçı bu periştiler, bu insanın zikir tesbih, namaz, roza, hac, ömre qatarlıq türlük ibadetlerini körüstüş arqılıq bular hemmimiz caranlap, eksada yandırıp tuğan vaxtıda yoltuzdek paqırap bu haletlerini görüp bopta dep ötküzü ötüdü. 4. asmanı kelgende muakkel perişti sorup toxtanlar. Bu əməlini ilgisinin yüzüge etinlar. Qolsaq belligi etinlar. Mən özün təəccüblündiğan, özgü təmənna qoyduğan adamlarga məsul. Yəq şunda günahlarga məsul perişti mən. Bu adam bir iş qilsa özgü təmənna qoyatdı, əcəblinətdi. Perverdigarım bundaq adamlarning əməlini ötküzməsligini buyurğan dedi. Amma bunu mu bayamqidek ötküzüp tutdu. Peygamber aleyhissalatu vesselam şundaq qoşumçu qilib deydi. Bu insanın namı əmalini xatırlıqçı perişteler bendinin əməlini xuddi ailesiga yütkəb minilgan qizdek 5. asmanğa elib chiqidi dedi. Evet, hürmet öyle. 5. asmanğa muakkel perişte toxtanlar. Bu əməlini bendinin yüzüge etip boynuğa yüklep koyanlar. Ben bolsam həsədke məsul perişte. Bu özüge oxşaş əməl qılğan, ilim ügengen, ibadet ve qatarlıq türlük artıqçılıq pəzidetlerge erişken kişilerge həsəd qılatdı. Arqısız söz göçek tarqıtatdı. Perverdigarım bunun əməlini ötküzməslikini buyurğan deyip. Ama yana bayam qıdakla ötküzü ötüdü. Peygamber aleyhissalatu vesselam yana şundaq deydi. Bu insanın namı əmalini xatırlagan periştiler bendenin namaz, roza, zakat, hac, ömür qatarlıq türlük ibadetlerini kötürüp 6. asmanga çıkıdı. Muakkel perişti yanı sorap toxtanlar. Bu əməlini ilgisinin özüge etdinlar. Bu kişi Allah'ın ziyana uçurgan bendelerge yani mezlumlarga iş ağırtmaydı. Belki ulanı tıllaydı. Men rahim şefqatga ega perişte. Perverdigarım bunun əməlini ötküzmə degen deydi. Əməliyyatda bunu mu ötküzüydü? Peygamberimiz yani şundaq deyib, insanın namı əmalını xatırlıqçı bu perişteler bendenin türlük ibadetlerini, hac, roza, sadaqa, cihat qatarlıq əməlləri quyoşdek nur çaqnap tuğanlığını kögende Əsəl harisidek bir xil əksada yanırğandan kin bu ibadetledin. 3000 perişte həmra bulup 7. asmağa çıkıldı. 7. asmağa muakkel perişte toxtanla bu əməlini ilgisinin özü itinla, tinigi itinla, kalbini piçetliytinla. Mən perverdigarımın rızalıqını közlemigen. Allah rızalıqını közlemigen her qandaq əməlini ötküzmeyme deydi. Bu özün əməllərindən Allah rızalıqını közlemigen, ixlas qılmıgan deydi. Bu der haqiqat ulemalar ve faqihlarning qalbinin orun elişni, yurtida nam qazınışni közlegen. Perverdigarım bundaq adamlarning əməlini ötküzmesligini buyurgan. Allah rızalıqını közlemigen, samimi revişte kılınmagan her qandaq ibadet ve emel riyadır. Allah riyaxorlarning əməlini qabul qılmaydı deydi. Peygamberimiz yana mundaq dedi. Peygamberimiz yana eskertip, bendenin namı əmalını xatırlıqçı bu periştiler, bu bendenin namaz, zakat, roza, hac, ömre, güzel ahlak, temkinlik, zikir, tesbih, qatarlıq, türlük ibadetlerini, ahlak, edep, yosullarını elip asmağa çıkıdı.
Osmondagi farishtalar Allohning huzurchilik tutashgan to'smining ichilish uchun butkul farishtalarga e'lon qildi. Endi farishtalar Allohning muborak huzurida turib, bandining ixlos bilan qilgan yaxshi amal qilganligini ta'riflab guvohlik berishdi. Alloh aytadiki, sizlar bandamning amallarini xotirlovchi farishtalarım. Ammo men bandamning qalbini har vaqt bilib va ko'zlab turg'uchiman. U bu amallar bilan mening rizoligimni ko'zlamagan, boshqa maqsadda yashagan, boshqa maqsadda qilgan bu amallarni. Buningga la'nat deydi. Butkul farishtalar onunğa senin ve bizim la'natimiz bo'lsin ulug' Parvardigor deyishdi. Bu kishiga 7 osmondagi zotlar hammasi la'nat o'qishdi deydi. 7 osmondagi zotlar desak, bir insonning bir barmoq qo'l patqidek yerda bir farishta bor. Demak, odamning sonidan farishtaning sonini aytdi ko'p. Demak, osmondagi bütün bu farishtalar la'nat o'qiydi degan gap. Estağfirullah, Allah saklasın. Muaz aytdi ki, ey Resulullah, sen o Allah'ın elçisi. Lekin men bir bendim Muaz, qanday qutulaman dedi. Peygamberimiz sözlep, ey Muaz, namada amelinde nuqsonlik mevcut bo'lsa, bana ergeşkin. Bana ergeşkin. Bundan degeni, her işlerinde, ibadetlerinde mening izlerim bo'yicha amal qilgin. Tilingni qari Qur'on qarindoshlarыңdan saqlagin. Gunohlaringni o'zingga yuklagin. Hargizmi boshqalarga yuklamagin. Bu demak cho'g'ini, ya'ni o'zingni gunohkor his qil va boshqalarni gunohkor his qilma demak. Boshqalarni unda o'ylama demakdir. Boshqalarni ayiblash orqali o'zingni pok his qilmagin. O'zingni boshqalardan ustun tutmagin. Dunyo ishlarini oxirat ishlariga aralashtirib qo'ymagin. O'ltirishingda mutakabbirlik qilmagin. Boshqalar bu nachar axloqingdan yerginidi. Yaningda bir kishi tursa, yana bir shaxsga qo'ltirib pichirlamagin. Kishilarga cho'ngchilik qilmagin. Dunyo va oxiratning narsalari sendan to'zib ketadi. Dunyo qoladi. Kishilarning chavisini, yomon ishlarini yoymagin. Qiyomat kuni do'zaxning ilg'ilari seni tilib pora qiladi. Allah bu vaqtda mundaq deydi. Kupparlarning jonlarini qattiq tartib olguchi farishtalar bilan qasamki, mo'minlarning jonlarini siyliq olguchi farishtalar bilan qasamki deydi. Ey Muaz, bular nima bilamsan debdi. Payg'ambarimiz javob qilib, ota-onam sizlarga fido bo'lsin ya Rasululloh. Bular nima desam, Payg'ambarimiz bu devzakta go'shtni so'ngakdan ayiradigan ilg'lar. Men yana sordum, ya Rasululloh, ot-onam sizlarga fido bo'lsin. Buningga kim taqat qila olsin? Bu azobga kim bardoshlik bera olsin? Desam, Payg'ambarimiz dedi, ey Muaz, bu Allah osonlashtirgan kishi uchun bekmi oson dedi. Yani bu devzakdan qutulish nayt oson. Allah qulaylik bersin, osonlik bersin. Bu hadisni rivoyat qilgan odam askartib shundoq deydi. Qur'onni Muazdinmi ko'p o'qiydigan odamni ko'rmagan adam edi. Mushadisga asosan. Demak, mushadis Muazga ko'p ta'sir qilib, davomli Xudoga bog'langan demakchi. Bu hadis zoitlik bobida deyilgan bir hadis. Lekin bu hadisning sahihligi, zaifligini hukmaymiz. Bu to'g'riliq izni bakmadik bu yerda. 220-betda biz bayatın hadisning o'ttir boblarda da, mesela 6. osmon degan mazmunda shuningki ilovasida sharisida bir qancha hadislar qistirilgan. Biz bu hadisni so'zlab o'taylik. Abi Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, Payg'ambar alayhisolatu vasallam o'g'li navrisi Hasan ibn Alini so'yib qo'ydi-da, shu oraliqda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga Aqra ibn Habis degan sahoba birga ekan. Aqra ibn Habis so'rabdi, mening 10 balam bor, ularning birisini so'ymayman debdi. Payg'ambarimiz Aqraga qarab turib, kim rahim qilmasa, rahim qilinmas deb javob berdi. Sen boshqalarning shafqatiga erishishing uchun sen boshqalarga shafqat qil. Sen nima qilsang shuni ko'rsa.
Ayşe radhiyallohu anhadan rivoyat qilindi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning huzuriga bir kichik bola keltirilganda Rasululloh so'yib qo'ygan. Shuning bilan payg'ambarimiz dediki, kichik bolalar bexillikqa, qo'rqinchoqlikqa sababchi bo'lg'uchidir dedi payg'ambarimiz. Ya'ni kichik bola tug'ilgandan keyin o'zimiz yeydigan, o'zimiz kiydigandan biroz o'zimizni to'xtatamiz. İqtisodchan bo'lamiz. Ya'ni dada davomli ansirab, avloddan, boladan ansirab, jangovarlikdan, g'azotdan, urushdan o'zini sal yig'idi. Demak, bular Allah'ın rayhanlardan, Allah rizq qilib bergan rayhanlardan. Ya'ni kichik bolalarni payg'ambarimiz sifatlagan bir sifatli bu. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kishilarga rahim shafqat qilmaydigan odamlarga Alloh rahim shafqat qilmaydi degan. Ya'ni bir hadisda men va yetimga ega bo'lgan, kepil bo'lgan kishi jannatda mushundoq deb ikki barmoqini tang yaqinlashtirgan. Endi yaqin bo'lmaydi demakchi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana shundoq deydi, jannat ahli 3 xil odamdir. Adil sulton va davomli sadaqat qilib turadigan yaxshi joylarga, muvaffaqiyatli joylarga. Ya'ni birisi qalbi noyat nozuk, rahimdil odam. Musulmonlarga bo'lsin, yaqin tuqqanlarga bo'lsin. Yana biri balachaqliq, o'zi iffatlik, qanoatchan odamlar. Mana bu 3 kishi jannat ahlidan degan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mehr shafqat faqat shaqiy, baxtsiz odamlardan tortilib ketadi degan. Ya'ni birisi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam rahim qiluvchilarga Alloh Rahman taolo rahim qilur. Zimindagi kishilarga rahim qilinglar, osmondagi zot sizlarga rahim qilsin degan. Yana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam musulmonlarning uydagi eng yaxshi uy yetimga yaxshilik qilingan uydir. Musulmonlarning eng nachar uyi yetimlarga yomonlik qilingan uydir deyilgan. Yana payg'ambarimiz bir yetim odamni o'zining yeydigan, ichadigan yemekiga to'lab chaqirib, "Maka tamoq yeyil" degan bo'lsa, masalan, o'zining yeydigan, o'zining ichadigan deb bergan bo'lsa, Allah albatta bu odamga jannatni berdi dedi. Endi mag'firat qilinmoqda, gunoh qilib qolsa, u boshqacha. Yana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir odamning bir qizi bo'lsa, uni ko'mmagan bo'lsa, o qizga ahonat qilmagan bo'lsa, o'zining o'g'il bolalarini o qizdan ortiq ko'mmagan bo'lsa, Allah bu kishini jannatga akirdi deb shunaq degan. Endi men 223-betdagi riyokorlar haqidagi mazmunda, buniki mesela ixlos bilan amal qilish mazmundagi so'z iboratligi, mesela hadisning oxirisi. Buning ilovasida mundaq deyilgan. İxlos deganimiz o'zining qilgan amallarini xaloyiqlarning ko'rish yoki anglash holatlaridan saplashtirish, uni xiyoliga keltirmaslik, u xiyolda bo'lmaslik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamda rivoyat qilingan bir hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday degan, Alloh taolo bunday deydi hadis qudusida, men sherik keltiruvchilarning sherikdan eng behojatman. Kim men uchun bir ishni qilib, onunğa başqa bir adamni qo'shib menga sherik keltirsa, namoz o'qibdi men uchun. Yana boshqalarning ko'rishini tamom qiladi deganda emasdan. Men undaq odamdan, undaq adamning qilgan ibodatidan bezorman. Demak, endi ixlosni haqiqiy bilsang, xaloyiqlarning bilishing kerak. Xaloyiq degan ojiz, zaif, ularning foydasini chaqliq. İbrahim aleyhissalatu vesselam Qur'on-i Karimda shunday deydi. Ko'rmaydigan, anglamaydigan, senden hech narsani to'sanmaydigan narsani nima ibodat qilsa, inson shunday sana foyda berolmaydi, ziyon yetkazolmaydi. Payg'ambar aleyhissalatu vesselam yana shunday deydi, sizlarning biringlar imonning huzurida topolmaydi dedi. Qachonga qadar bir insonga yetgan musibat xato yetib qolmadi. Bununla yetken musibet ya hata yetib qoldi emas, bu haqiqiy mana mushtaq Allah tarafdan bo'lgan deydigan bir ixlos kemiganga qadar demakchi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana shunday deydi, iymonning ojiz alomatlaridan Allah'ni nafratlantirish bedeliga haqni rozi qilsin.
Allah bergen rızıkka olanın sanasıga, medisiga erişsen. Yaki maqtaysan. Allah sana bermegen narsalar üstüde olanı söküp eyiplaysan. Bu Allah'ın rızkı degeni yeris kılıp şunda kendini qoğlasan kep qanmaydı. Ve onu bir yaman körep bunda qığınınga o bir toxtap qanmaydı. Yani Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Allah sana bir ziyallıkını berse onu hiç kim ilip etmez Allah'tan başka. Eğer sana Allah yaxşılıkını irade qilsa hiç kim bunu tosap qılanmaz degen. Demek mi şu hadislarniki ko'rsatmasida şərilerde berilgan mazmunlar. Şoňlaşqa Gazali'nin sözü yana qaytıp gelsek bu hadisden keyin Gazali şundaq deydi. Şoňlaşqa ey ilim heveskarları bu yuqarqı xisletlerini muloyiza qilib o'tgina deydi. Bil mushu nachar illatlarning qalbda davomli saqlanib qolishning eng muhim sababi nima? Sen ilimni beslishish, faxrlanish asosida ilm o'rgangan bo'lsang, mushu yuqorqidek nachar illatlar qalbingda davomli cho'nglab, yo'g'inab mangadi. Avam odat kishilar bunday xislatlardan yiroq bo'ladi dedi. Bunday xislatlarga, bunday nachar illatlarga duchor bo'lgan nishonliq odamlar, ulamolar, faqihlar. Bunun muşun sebebidir muşta ulamolar aylab qo'yib ketadi. U bo'lsin nima? Kibr, faxrlanish, hasad, riyo, qalbiy nacharliklar, illatlar. Shuning uchun bu so'zning sharhisida Imom G'azzali rahmatullohi alayhi yana mundaq debdi. Dunyoning ulamolari hukm masalalarida bo'lsin, sot masalalarida bo'lsin, shaxsiy masalalarga erishdi. Yani bundaq masalalarni bir taraf qilib mangadi. Türlük diyaloglar, mesela söhbetler, türlük ham xiyallarni o'ttirib qo'yish orqali bularning kuni mushtaq o'tib ketadi. Amaliyotda bu ishlar yuz bermaydi. Yani yuz bermaydigan nurg'un xiyallarni, diyaloglarni o'ttirib qo'yishadi. O ishlar yuz bersimi, endi u boshqalar uchun yuz berdi, ular yuz bermaydi odatda. Amaliyot bunda bularning tasvirdagidek bir ishlar yuz bergan bo'lsa, masalan, sotchilarniki, tahlilchilarniki masalan, unda ishlar qildiganlar jiq, ijro qildiganlar, bir taraf qildiganlar, bularning ish emas. Amaliyotda bular o'ziga lozim keraklik narsani ular qilmaydi. Kechar kunduz ularning holi shu, tahlil, obzor va hokazo, xiyoli, vasvasa ishlarda shuning bilan o'tadi. Bular baxtdan yiroq bunday odamlar. Çünkü bunda adamlar yüz bermeydigan, yüz berişi nayeti töven ihtimallık boğan işler bilen meşgul bulup, özüge menfaatlik, keraklik boğan işlerden mahrum kalgan adamlardır. Bular şu Allah'a yaqinlaş bedeliga haloyiqlarning oldida obro' tiklash, bilimdonlik qilish. Muş asasida tahlillarni yurgizgan kishilar. Bekatalar, avam xalqlar buni va bir fozil odamkan, muhaqqiqkan, olimkan, tahlilchikan, obzorchikan deb bilsin, deb tamo qiladi. Allohning bunday odamlarga beradigan jazosi dunyoda xalqning qabulig'iga erishamaydi. Belki davrning o'tishi bilan bu baxt saodatdan mahrum qoladi. Turmushini bir xil huzursiz holatda davom etadi. Qiyomat kuni endi ko'radigan kuni bu odamniki hasrat, nadomat, kambag'al. Bu mol dunyodan kambag'al qiyomatda, amaldan, manfaatdan, yaxshilikdan kambag'al. Shu boshqa masalan futuq qozongan yuqori maqomlarga erishgan odamlarga nisbatan ilpetqa vaqtda bu kambag'al bo'ladi. Bu vaqtida nayt ig'ir bir halokat bu. Bu masala Ihya Ulumuddin'da bayon qilingan. Alloh muallifga rahmat qilsin. Alloh hammamizni qiyomatda yaxshilikdan mahrum qo'ymasin. Alloh taolo bizni riyodan, hasaddan yiroq qilsin. Qalbimizning davomli har bir so'qishlardagi shaytonning yomon nachar tuyg'ularidan Alloh taolo bizni saq o'tib ketgan nasib etsin.
G'azalining so'zi qaysa G'azali yana shundoq deydi: "Qarg'in, baqqin ey inson. Sening eng muhim ishing bundoq halokatlik ishlardan, qalbdagi bu razilliklardan qanday qutulush, shuni bilishing kerak. Qalbingni davom isloh qilishing, davomli oxirat uchun o'zingning qalbingni isloh qilish orqali tayyorlik bosqichidan minishing muhim." Bu so'zdagi sharhisida yana G'azali umuman ilib aytgan vaqtida ko'plagan xaloyiq kishilar nayt oson o'zining mijoziga nayt mos keladigan, yoqadigan ishlar bilan mashg'ul bo'lgan amroq keladi. Haq ochiq, haqni qilmoq zo'r, nayt tas. Haqni bilmakmi ig'ir. Buning yo'llarini tushunmak texmo o'ngil-do'ngil, tushunmak tas. Bo'labmi qalbning sifatlarini tonish, uni tozalash, yomon nachar illatlardan uni paklash, bu masala nayt ig'ir masala. Bu davomli insonning ruhidagi bir xil tortishib turgan bir tuyg'ular mana masalan. Bunda odamlar masalan bir dori ichgan odamga o'xshash muomala qilish kerak-da bunday masalalarda. Masalan, do'rdimi ochiq bo'lsin ishimiz saqayamanmiki deb. Yani birisi davomli ig'ir kunlarni ko'rdigan odamlar va o'zining umrini butun ro'za bilan o'tkazganga o'xshash deydi. O'lib ketgan vaqtda fitr qilamanmiki, iftor qilamanmiki deb. Demak, bunday yo'llarda rag'bat qachon ko'p bo'ladi deb G'azali. Demakchi bo'lg'ini bu masalada mushu kishilarga o'xshash muomala qilish kerak demakchi. Qalbni tozalash masalasida naytda chang davomli izchillikni saqlab qo'yish kerak. Buning uchun ham xiyolda bo'lishga bo'lmaydi demakchi. Endi G'azali shunday deydi, sen mushundaq muhim ishlar bilan mashg'ul bo'lganing yaxshimi? Yoki mushundaq quruq gap sotadigan odamlar bilan tang u deyishib, o'zingning kibringni oshiradigan, riyokorligingni oshiradigan, hasad, ta'jubligingni texim oshiradigan, ashta hilaq bo'lgan kishilar bilan tang hilaq bo'ladigan ilmlarni o'rganishing zarurmi? Billa buni dedi. Bilsang, mana mushu uch xislat qalbdagi eng muhim ig'ir razillik. Uchininki ko'chti bir. Bu uch bir shox. Bu uch shoxning ko'chti tupi bir. U bo'lsa dunyoni yaxshi ko'rish. Mana dunyoni yaxshi ko'rgan odam hasadxo'r keladi. Dunyoni yaxshi ko'rgan odam kibr, mutakabbir keladi. Dunyoni yaxshi ko'rgan odam tamannochi keladi. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dunyoni yaxshi ko'rish butun xaloyiq, butun xatolikning manbasi, asosi degan. Amaliyotda dunyo shunday bo'lsa-mu, dunyo yanala oxiratninki o'ziqini to'liqlaydigan bir etizligimiz, ya'ni terolg'a yerimiz bu kinoyalik gap. Hamda dunyoda cho'qim yashashga loyiq ravishda oxiratga yordam beradigan ahvol ostida dunyoda bu nasibimizni olmasak bo'lmaydi. Hamda dunyodan faqat dunyoda huzur, halovat tepish uchun dünya qo'g'lasak, bu nayt halokatlik avval. Bu so'zinki hoshiyasida ostida shunaq deyilibdi. Anas radhiyallohu anhu shunaq degan deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bir yumshoq, bir sho'rpuloq nay yeganini ko'rib boqmagan, shu o'lib ketganga qadar payg'ambarimizning bir semiz bir paqlanlarning go'shtini yeb boqqanini ko'rmagan deydi. Sahl ibn Sa'd radhiyallohu anhu yana shunaq debdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam pak süzük tamoqlarni ko'rib boqmagan deydi. Huzurliq. Alloh taolo buni payg'ambar qilib evatgandan o'lib ketganga qadar. Payg'ambarimiz o'lib ketganga qadar bir kepaklik nallinimi tig'ib davomli ko'rgan emas. Siltiqa shu kepkidan aritib yeysizlar apini. Biz uni tatatdiq, uni kepkini pudab uchiratdiq deydi shamolda. Qilib qolganda biz sho'rib qilib uni yeydik uni. Yana shundoq deyilibdi bu yerda musannif haqiqatan rost aytdi. Bu dunyoning aytib huzur halovati odamga huzursizlik olib keldi. Shu dunyo ahli davomli ehtiyot yashash kerak. Shoir shundoq deydi. Alloh taoladan bu she'r orqali biz bir ibrat ilishimiz, foydalanishimizni so'raymiz. Dunyo
davamlılık deydi dünyadaki hamma narsalar. Ey mendin hazar qil, mendin hazar qil deydi. Dünyanın deydigan gepi. Çünkü men seni qamallab qalsam acayip qamallayman. Mening kulishim yoki mening sana kulib beqishim seni mag'rurlantirib qo'ymasin. Mening so'zim kulkilikdir, qilmishim yig'iltidi degan. Mana bu dunyoning deydigan gepi ma'lum ekan. Shoir dunyo mushta narsa deb dunyoning tili orqali bizga bu nasihatni bermoqchi. Xo'sh, muhim masala endi G'azalining so'ziga qaytib kelsak, G'azali endi bu so'zlarni qilib bo'lib shunaq deydi. Endi taqvolik ilmiga munosabatlik zohiriy taqvolik haqidagi biz qisqacha bayonlarimizni deb o'tdik. Mana shu hidoyatning muqaddimasidir. Hidoyatning beshidir. Agar mushu hidoyatlarda o'zingni sen chiniqtirib baqsang, mushu biz degan so'zlarni davomli qilsan, o'zingning harakatingga aylantirib mengib baqsang, undaqda sen İhya Ulumuddin degan nomli kitobimizni o'qi, shuni o'rgan. U vaqtida sen taqvolikningki haqiqiy botinni, ichki mohiyatini tonib yetalaysan. Taqvolikning ichiga o'lisha olaysan. Sen ishingni, qalbingni davomli taqvolik bilan huzurlantirsang, beysang, u vaqtida Parvardigoring bilan sening orangdagi parda to'sanchi yo'qaydi. Sana turli ma'rifat nurlari sana ichiladi. Qalbingdan hikmat buloqlari etilib chiqadi. Allohning qudrat kamolatining sirlari sana barbara oydinlashadi. U vaqtida tabiinlar va sahobalar davrida bo'lib boqmagan, yangidan paydo bo'lgan ilmlarni sen bir xil mensitmaydigan, onu töven çağlaydıgan bunda bir holatlar, yani dunyolik taraflarni, yani töven ko'radigan holatlar nafsingda, qalbingda paydo bo'ladi deydi. Bu yerdagi bu gap Abdurniki demoqchi bo'lgani bu so'zdan hargizmi dunyoninki turli ilmlarini ayıplash emas, buningda maqsad. Sahobalar davrida bo'lib boqmagan ilmlarni ayıplash deganimiz, masalan hamma yangi paydo bo'lgan ilmlarni so'kish emas. Chunki nurg'un ahkamlar, nurg'un masalalar, mushta yangidan paydo bo'layotgan masalalar orqali vujudga keladi masalan. Endi bu yerdagi eng cho'ng nishon Abdurniki demoqchi bo'lgani, insonning himmatini mushu masala yangidan paydo bo'lgan ilmlar orqali masalan haqiqiy taqvodirlar guruhiga elib berish, Xudoning huzuriga olib berish. Ya'ni demoqchi bo'lgani, dunyoning turli yangilik ilmlarini insonni Xudoga ulashtiradigan bir vositalik ko'rik qildirish. Amaliyotda bugungi kunda vatandagi turli bo'layotgan leksiyalar masalan, turli shirkat korxonalarning e'lonlari bo'lsin, masalan, shirkatlarning tashviqotlari bo'lsin, vatandagi atalmış psixologlar bo'lsin va yoki qozong'uvchilar bo'lsin. Bularning hammasining kallasi nega markazlashgan? Bu yerdagi utuq qozonish faqat iqtisodiy jihatdan utuq qozonish. O iqtisodning kelish manbasi, qanday yo'l, qanday voqealar bu yerda aniq bayon qilingan emas. Faqat iqtisodda natija yaratgan, pul topgan, boy bo'lsanglar, sen utuq qozongan bo'lsa. Mana vatandagi hozir leksiyalarniki butun nishoni shuda hozir mislan. Amaliyotda G'azali mana mushaga qarshi. Sening utuqing natijang pulda emas, mol dunyoni emas. Sening qanchalik yaratgan moddiy qimmat emas. Sening haqiqiy qimmating Xudoning huzuriga ulanishda. Shunlashqa G'azali yana o'zimizning so'ziga qaytib kelsak, yana shunday deydi. Agar sen ilm ma'rifatni izlaysa, o'rganisa, mish-mish gap, riyo, munozara qatorliq haqlar munozir qilish, Facebook, Twitter va qizlarni haq munozir qilish, munoqish qilish, riyo qilish va qizlar mislan. Mushjatni o'rgansa, bu ig'ir musibat bu. O nimanchi o'zingni charchasa, bu nimanchi charchash bu deydi. Bu sening halokating ig'ir. Sen bak mahrum qolsa bu ishda deydi. Bu so'zga qarata sharhisida bundoq bir so'zni keltiribdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shundoq degan:
Allah subhanahu ve taala nayet pasahatlik gap qildigan odamlarni o'ch ko'rdi ekanda bir qism. O adamlar shu xuddi o'zining tili bilan shu so'zni nayet yiqimliq, ta'sirchan, bir xil o'zining bilimdorligini oshkorlaydigan shaklda chiqarilish uchun tillarini shundoq shu o'mchaytib kala tilni shu ko'rishganga o'xshash mushtaq qildigan odamlarga o'ch ko'rdi deydi. Ya'ni tuz bo'l. Uygan, to'g'ri ravishda, ammo xalqni jalb qilish, xalqning diqqatini o'zining bilimdorligini bildiradigan shaklda shu niyatda bundoq yo'nalishni chiqarma demakdir. Xo'sh, endi G'azali bu so'zining oxirida shundoq deydi: "Xohlagancha nima ish qilsang qil. Sen din orqali erishgan bir dunyo hargiz sana huzur etganmaydi. Oxirat sendan cho'qim, oxirda sendan cho'qim bu tatulindi. Kim dunyoni din orqali izlaydi ekan deydi. Din orqali dunyo maqsad qildi ekan, dunyonimi, dinnimi bu odam ziyon tortadi. Ammo dunyoni deydi, din uchun tashlabdi. Dunyoviy manfaatni diniy manfaat oldida töven ko'rapti. Dinni tanlabdi. Bu odam dunyo va oxiratni ikkilisini foydaladi, qazindi. Mana shu sana biz bidayetul hidoyatning muqaddimasi to'g'risida sana so'zlab o'tgan qisqacha bo'lgan hidoyat yo'lininki tunji muqaddimasi bo'lgan Xudo bilan bog'liq, Xudoga bog'liq yoki Allohga munosabatlik muomala. Xudo bilan bo'lgan sening kundalik turmushing, kundalik muomalaring. Mayli sen Allohning buyruq ishlarini ijro qil, mayli nahiylardan yiroqdir. Yuqoridagining hammasi Xudo bilan bo'lgan munosabating. Endi biz sana bir qism adab qoida usullarni so'zlab o'tamiz. Bu orqali masalan xaloyiqlar bilan qanday muomala qilsa, dunyoda ular bilan qanday qarindoshlik munosabat o'rnatsa, qatorliq mazmunlarni sana to'xtalib o'tamiz. Bu sana keyingi darsimizda so'zlab o'taylik. Xo'sh, G'azali rahmatullohi alayhiniki hamda taqvolikniki dastlabki bosqichlari bo'lgan zohiriy taqvolik qismidagi Xudo bilan bo'lgan munosabat deydigan bo'limi shunga bilan oxirlashdi. Biz bu so'zni hamda Xoliq bilan bo'lgan munosabat tugab, xaloyiq bilan bo'lgan munosabat haqida nimalarni to'xtalib o'tdi. Biz keyingi darsda G'azalininki so'ziga quloq solaylik. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Ebu Hamid el-G'azali rahmetullahi aleyhine bidayetul hidayatning muqaddimasi yoki hidayat qo'llanmasi nomli kitobning biz 3 qismga bo'lingan. Avvalgi 2 qismini o'qib bo'ldik. Biz bugun 3-chi qismini o'qiymiz. Bu 3-chi qismi Xoliq va xaloyiq bilan bo'lgan xilma-xil muomala, munosabatlar qanday bo'ladi? Mush haqdagi bir qism G'azaliniki ko'z qarash nazariyasini o'qib chiqamiz. Imom G'azali rahmatullohi alayhi shunday deydi: "Ey inson, sen bilsang, haqiqatan muqim holatingda bo'lsin, safar, uyqu, uyg'oq, hayot va mamat bosqichlaringda bo'lsin, sendin minut sekund ayrilmaydigan, davomliq sana hamro, asli sen g'amguzar xoliqingdir." Çünkü Allah subhanahu ve taala meni asligan zotning men hamroyiman, do'stiman degan. Navada qalbing qachon g'amkin, g'amnor, qalbing sunuq holatda, qilmishlaring va o'tmishlaringga g'am qo'ygan holatda, Parvardigorimning haqqini men ado qilib bo'lamadim deb g'amkin turpaqqin. U vaqtda sening birdan bir hamroying shu Allohdir. Chunki Alloh subhanahu va taolo mundaq deydi: "Mening sababimdan qalbi sung'un tuyg'onlarning huzurida men" deydi. Agar sen Allohni haqiqiy ravishda to'nisang, Allohni sen ayrilmas do'st qilib olgan bo'larding. Kishilarni bir yoqqa qayirib qo'ygan bo'larding.
davamlıq sen Allah'ın dostu Allah bilen boğan boladın. Eğer sen bütün vakitlerinde Allah'ını dost tutuşqa qadir bolanmasan, ondaqda meyli kecha, meyli gündüz vakitlerde Xudo bilan ötküzülgen ma'lum bir vaqt ajrat deydi. Muşu vakitlerde Xudoga munajat qilish orqali bir qalb huzurini topgan. Ondaqda bu vaqtda sen Xudoga qanday hamroh bo'lish, qanday do'st bo'lish, bunun munosabatlik bir qism qoida usullarni o'rganishing lozim. Bu ishlarniki qoida usullari tövendikçe o'zingni töven tutuş, bütün g'am andeshlaringni bir nuqtaga jo'g'lash, jimjit turish, a'zolaringni nayatda tamkin holatda, salmoq holatda turishing zarur. Allah'ın emriga bo'ysungan, nahiysidan yangan, taqdirga e'tiroz bildirmasdan davomli zikr qilgan amal ostida davomli fikr qilish kerak Xudoni bu paytlarda. Haqni izlaydigan, haq taolani ko'zlaydigan mahluqotlar xaloyiqlardan umidsiz holatda, ya'ni beparvo holatda bo'lishi kerak. Xudoning haybati ostida Xudoga bo'lgan o'zining bir bo'ysunish, tazarru holatini ifodalash kerak. Haya ilkide bir xil sunğun bo'lishing kerak. Allah'ın kapaletiga cheksiz ishongan holatda aql va hiyl mikrlarning sabablaridan o'zingni xoli tutishing kerak. Bu so'zningki sharifida munda mazmunlar bayon qilingan. Allah subhanahu va taolo sana bir rizq kepilda, bizning rizqimizga Allah o'zi kepil. Chunki Allah Qur'on Karimda yer sharida medirilgan har qanday jonliqning rizqi Xudoning ustiga etgan. Osmon zaminning parvardigori bilan qasamki, o Allah haqdir deydi. Undaqda Xudoning kepilligida shak yo'qdir. Xudo va'dasiga vafo qiladi. Buningda shak shubhi yo'qdir. Undaqda sen Allah'a shak shubhini, isyoningni davom etamsan. İşlarning oqibatidan yana andish qilamsan dedi. Mushrik bo'lsimi bir sarrabga ishinsan, memnun bo'lasan, o kepil bo'lg'achqa Parvardigoriga kepil bo'lmamsan deydi. Demak, Allah subhanahu va taoloninki fazli marhamatiga tavakkul qilish, Allah taoloning o'zining xohishi va irodasini yaxshi tunish, shu Allah'ning ixtiyoriga bo'lgan bizning tushunchimizning muqimlishi bu muhim nuqta. Mana yuqorida degan adab qoidalarning hammasi sening kechar va kunduzdagi sening shuoring, belgang, mash'aling bo'lsin. Mana bu senden her vaqt ayrılmaydigan Xudo bilan bo'lgan hamrohlik, do'stlik adab qoidasi. Ammo bütün sen bilan birga yashayotgan xaloyiq ma'lum vaqt o'tgan vaqtida bular sendan cho'qim ayriladi. Bu so'zinki hoshiyasida mundaq mazmunlar keltirilgan. Ba'zi mashoyixlar mundaq debdi-da: "Ey faqirlar, miskinlar, sizlar Allohni haqiqiy toniysizlar. Allah bilan bir ulug'lik his qilasizlar. Sizlar xoli bo'lgan vaqtinglarda o Allah bilan qanday bo'lasizlar, shuni qaranglar. Endi xalq va xalqning so'ronida o'zingizning bichora, miskin holatini ifodalay olasizlar. Xudoga yaqin holatni yo'q, azasi yo'q hech narsaga. Ammo sen xoli bo'lgan vaqtingda Xudodan boshqa hech narsa ko'rmagan ahvol ostida sen qanday insonsan, qanday odamsan? Shu vaqtga holatingga baq dedi. Agar navoda sen olimkensa, olim bo'lib qolsang, bu so'zinki sharifida bundaq mazmunlar keltirilgan. Rivoyat qilinishicha, ashabi sufi degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki Madina shahrida uy yo'q, yotadigan makon yo'q bir qism sahobalar bo'lgan. Bularning soni ba'zida 70-80, ba'zi 200, ba'zi 400 ga yetgan. Bular masjidningki ichini makon qilib bir sufida yotgan bular. Shuni buni sufi ahli deb ataymiz. Shu sufi ahlidan birsiga bir kavob qilib pishirilgan bir kalla
hadiya qilinibdi-da. Amaliyotda u nihoyatda faqir, kambag'al, hojatmandkan. U boshqa bir do'stiga hadiya qilibdi. U boshqa birisiga yana hadiya qilibdi. Mushtaq qilib mana bu hadiya qilgan bu kalla dastlabda hadiya qilingan odamning qishiga berib qolibdi. Mana bu G'azzali bu ahvolda so'zlash orqali bizning bugungi holatimizga selishtirma shaklda bu yerda tamsil qilyapti. Hozir qaranglar deydi G'azzali. Ulamolarning ishi ta'tir qanday bo'lib ketib bordi. Qochadigan ish izdilinadigan ish qochadigan ishga aylanib qoladi. Yani hozir ulamolarning qilayotgan ishni ayni vaqtida bular sahobalar qochdi dedi. Lekin bugungi kunda ulamolar sultonning ulamolari masalan buni izdab qilyapti, talab qilyapti. Dunyo aksichi bo'lib qolyapti. Ba'zan kishilarning deyishicha sahobalar 4 ishni bir-biriga ishtirishdi ekanda. İmametçilik, amanet, vasiyat, fatva. Fatva mesulkasi silibasi. Bilarmanlik qilmaydi ekanda. İmametçilik bo'lsa, sizlar o'qisizlar deb bir-biriga o'tindi ekan. Amanet bo'lsa, sizni saqlagan va amonatlar deb anadimi o'zini qochirdi ekan. Ya'ni ba'zi kishilarning deyishicha fatvoga eng oldiran odam ilmi to'van odamdir. Fatvani imkon qadar fatva berishga oldirmaydigan odam taqvo odamdir. Yoki boshqalarga fatva sunadigan odam taqvo odamdir. Sahoba tabiinlar mushu 5 ishda mashg'ul edi davomli. Biri Qur'on o'qiydigan, masjidni to'laovat qiladigan, Xudoni zikr qiladigan, amr ma'ruf nahiy munkardan to'sadigan mushta ishlar bilan mashg'ulda. Ular Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki tovandik so'zni anglagan. Çünkü her qandaq Peygamberimiz deydi, odam bolasining har qandaq so'zi odamning ziyniga ham foydasi bo'lmaydi degan. Ammo 3 ish insonning foydasiga. Bir yaxshilik buyurgan bo'lsa, bir yomonlikdan to'sgan bo'lsa, ya Allohni zikr qilgan bo'lsa. Bugungi zamonimiz günümüzde Facebook, Twitter, turli aloqa qurollarida masalan bizmi odatda masalan bundan xoli bo'lolmaymiz. G'aybat shikoyat, fitna qilish, o'sak so'z taqitish, bir ishni aniqlamasdan to'rdagi narsalarni darhol yo'llab o'tish, taqib o'tish mutamsil. Buning har bir yozilgan kalimaning, jumlaning qiyomatda cho'qim so'rqi bor. Allah subhanahu va taala mundaq deydi: ularning pichirlashlarining ko'plarida yaxshilik yo'q. Ammo sadaqat buyurgan bo'lsa, yaxshilik buyurgan bo'lsa, kishilar orasini isloh qilib tuzitib qo'ygan bo'lsa, mana mush ishlarni Alloh rizoligini ko'zlab qilgan bo'lsa, bunda odamga biz katta ajr ato qilamiz deydi Alloh. Demak, mush oyatdan olgan bu mazmunni. Xo'sh, G'azzalining o'zining so'ziga qaytib kelsak, endi sen olimkensa, ahli ilm, ulamo ekansa, undaqda ulamoga bir qancha qilish tegishlik muhim qoida usuli bor. Birinchi nihoyatda ko'tirishchan, kang qo'saq, sabrchan bo'lish kerak. Yana birisi nihoyat muloyim, qo'shiqchan bo'lish kerak. Bu so'zningki ostida mundaq debdi, ba'zi xabarlarda kelishicha, hatto shu kang qo'saq odam payg'ambar bo'lib qolg'ili tas qolgan deydi. Dunyoda eng utuq qozongan, nihoyat kuchli, haqiqiy davlatga, millatga xizmat qilgan podshohniki eng birinchi sifati nima degan vaqtida odil bo'lish bilan birga nihoyat kang qo'saq, aldirmaydi. Qo'saq nihoyat kang, daryodek. Olimning yana bir adab axloqi kishilar bilan jamoatlar o'tirgan vaqtida nihoyat salmoq, tamkin, haybat bilan o'tirdi. Bu so'zning sharhisida mundaq so'zlar bayon qilingan. Alloh subhanahu va taolo shunday deydi: o'lmaydigan hayot zotga tavakkul qilgin deb shunday deydi. Undaqda buning ma'nosi sen o'ladigan odamga tavakkul qilgan vaqtingda sen keyin gangrab qolasan, o'lgandek qilam.
Lekin sen ölmeydigan hayat zatqa tevekkül qilishing lazım. Sen yaşsan Allah sana yeter. Allah sana kifoya. Ama ölüp ketsen sen rahim qiladi sana. Ama söz talışış, gap talışış, jidal majara, gap oynatuş, külük qaqlab külüp ketiş, oyan tamaşaga g'arq bo'lib ketiş, qalaymiqan o'rinsiz sharkat nutqlar bilan so'zlar bilan mashg'ul bo'lish. Buning hammasi bikotalatlikning, kibrlikning, Xudodan bexud odamning, g'aflatlik odamningki ish izlaridir. Amaliyotda Allohning jazosi nihoyat og'ir, Allohning g'azabi nihoyat qattiq. Bunda bu sifatli odamlar dunyo uchun yashaydigan odamlarningki xislati. Ulamolar bunday xislatlar yaşamaydı. Çünkü ulamolar Sahlut Tustarininki degan so'z bo'yicha ulamolar 3 turlik bo'ladi. Sahlut Tustarining deyishicha olim Allohning amrini biladi, Allohning kunini emas deydi. Ular halal haram maslahati pastava beradigan kishilardir. Mana bu ilm Allohdan qo'rqadigan bir ixlos, bir qo'rqish, hayvat qaldırmaydı insanda. Yani bir türküm ulamolar var. Allah'ını biladi. Allah'ın ne emrini, ne günlerini bilmeydi. Mana bu umumyüzlük müminlarniki görünüşü. Yani bir türlük ulama bu. Allah'ını biladi. Allah'ın gününü biladi. Allah'ın buyruğun emrini biladi. Bunlar sıdıklar. Davamlıq bularning ixlosi qo'rqincha bir xil so'ng'unliq bularning chiroyida aks etgan. Yani bu yerdagi Allohning kunlari degan nima degan gap deganda Allohning insonga ato qildigan xilma-xil tarixiy kunlar. Masalan, o'xshamagan odamlar xiyol qilib boqmagan turli azob-uqubatlar, maxfiy ne'matlar, Alloh taolo burunqilarga bergan masalan xilma-xil baloy ofat o'xshash va yoki ularga bergan turli bayoshat turmushlarga o'xshash. Mush ahvolatlarni kim bilalisa, deb Xudoni yaxshi tushunadi, Allohdan qo'rqadi, qo'rqinchisi teg'imi bo'lgan sira haybatlik kuchiydi. Deyilishicha, Alloh subhanahu va taolo bir insonga ilm bergan vaqtida uni bilan bir xil kamqusaqlik, kamtarlik, axloq, muloyimlikni bersa, mana bu foydali ilm bergan bo'ladi deyilgan. Çünkü əsərlərdə deyilishicha Alloh subhanahu va taolo bir insonga ilm, zoidlik, kamtarlik, güzel axloq bergan vaqtida bu odam taqvodorlarning sardori bo'ladi deb deyilgan. Endi G'azzalining o'zining so'ziga qaytib kelsak, G'azzali olimga tegishlik bo'lish tegishlik adab axloq qoidalardan bütün bandalarga mutakabbir bo'lmaslik. Ammo zolimlarga mutakabbir bo'lsa, bu bir yaxshi ortiqchilik. Çünkü zalimlarga nisbeten ularning zulmidan cheklaydigan ig'ir ruhiy azob hamda. Turli anjumanlarda, so'rinlarda imkon qadar kamtarlikni o'ziga lozim tutgan yaxshi yoki kamtar bo'lgan yaxshi. O'yin chaqchaq, hazil chaqchaqlardan yiroq turgan yaxshi. O'quvchilarga muloyim bo'lish kerak. Aldıranғы tenteklerge nahayeti salmaq, ig'ir besiq muamil qilish kerak. Galvan, dötrek adamni olab qalsa, uni nahayeti salmaq, yaxshi. Yo'llarga yetaklab, uni isloh qilish kerak. Uningga qo'pol tegib, yamallab, manda qilmaslik kerak. Yani birisi bilmayman degan so'zdan o'zini olib qochmaslik kerak. Bundan nomus his qilmaslik kerak deydi. Bilmagan masalani cho'qim bilmayman deyish kerak. Yani biri sual soğuqçıға nisbeten bilgan vaqtida onun g'anayet ümit var, himmetlik muamilda bo'lish kerak. Onun sualını tushunish kerak, onun dalillerini quloq silib qabul qilish kerak, haqqi bo'ysunish kerak. Agar izib ketgan vaqtida haq bo'lgan vaqtda darhol haqqi qaytish kerak dedi. Bilmasmikin deb qolmasin deb vaqtini yanilgan manda avval bo'lmaslik kerak. Agar o'quvchiga ziyonli ilmlar o'rgatilayotgan bo'lsa, buni bundan cho'qim cheklash kerak. Allohning rizoligi ko'zlanmaydigan
foydasiz ilmlardan buni to'sish kerak. Yoki foydali ilm bilan Allohning rizoligini ko'zlamaydigan ixlossiz o'quvchi bo'lib qolsa, buni cheklash kerak. O'quvchini farz ayn turgan ahvol ostida farz kifoyaga munosabatlik ilmlar bilan mashg'ul bo'lishdan to'sish kerak. Yana birisi bu yerdagi farz ayn o'quvchi degan o'zining ichini va tishini, zohiriy va botiniy taqvolik bilan bezash. Masalan, da'vat qilish masalasi farz kifoya masalasi. Buni bilgan odamlar, tushungan odamlar, jamiyatni his qilgan, bilgan odamlar qilish kerak. Ilmni bilgan, jamiyatni bilgan, nima deyishni, nima qilishni bilgan odamlar qilish kerak. Ammo da'vat qildim deb har qanday o'qigan odam da'vat qilsa bo'lmaydi. Buzib qo'ydi. Ilmning maqsadi avval o'zini tonish. Xudo bilan bo'lgan o'zining munosabat doirasini yaqinlashtirish. Ilmning birdan-bir g'oyasi shu. Rivoyatlarda deyilishicha, ulamolar bilsa amal qiladi. Amal qilsa mashg'ul bo'ladi. Mashg'ul bo'lsa ular yo'qitildi. Ular yo'qitilsa talab qilindi. Talab qilinsa qochidi. Yani bu demakchi bo'lgani Xudo bilan insonning munosabati qanchaki yaqin munosabat bo'lgan sari dunyo bu odamga sezmas, hech qilmas. Ya'ni hech narsa xo'shaqmas bo'ladi dunyoning ishlari. Zerkidi. Xudo bilan bo'lgan munga qaytadi demakchi. Avval olim o'zini avval taqvolik bilan o'zini davomli nazorat qilishi, betishi lozim. Chunki o'quvchi avval shu ustozning amaliga, qilmishiga, harakatidan to'g'raydi. Ondan ikkinchi qatimlab uning so'zidan foydalandi. O'quvchining o'rgandig'ini ustozdan avval ustozning harakati, faoliyati, ondan uning so'zi. Bu so'zning shar'iy keltirilishicha, kim bilsa amal qiladi va o'qitadi. Mana bu odam qiyomat kuni osmon zamin doirasida azim, buyuk deb to'lin deganda, u boshqalarga yorug'lik ato qilgan bir quyosh kabi yoruq odamdir, yoruqdir. Boshqalar buningdan xushpuroq atir ambardan foydalangan o'xshash miski ambardir. Ammo biladi, amal qilmaydigan odamlar bir daftarga o'xshaydi-da. Boshqalarga foyda beradi, amaliyotni o'zi bilmaydi. Yoki bilay toshga o'xshaydi. Boshqa narsani ishtiglashtirdi pichoqni, ammo o'zi kesmaydi. Yoki jingni o'xshaydi deydi. Boshqalarga kiyim tikidi, amaliyotda o'zi yalang'och. Yoki chiroqning pilikiga o'xshaydi. O'zi kuyib boshqalarga nur ato qiladi. Shoir bu vaqtda mundaq degan: "Men bir chiroq piltikishga o'xshab qoldim. Kuyman, kishilarga kuyib yorug'lik ato qilaman." Sen qanchaki ilm o'qitish bilan mashg'ul bo'l, shu inson o nayet ig'ir bir vazifani o'z ustiga olgan bo'ldi. Buning mas'uliyati nayet ig'ir. Shuning uchun bu ilmniki adab qoidalarini, usullarini, ilmga munosabatlik ishlarni nayet mukammal ravishda o'rgangani yaxshi dedi. Bugungi darsimiz mushagicha bo'lg'ay. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Abu Hamid al-Ghazali rahmetullahi aleyhine bidayetul hidayeh. Hidayetin muqaddimisi yoki qo'llanmasi degan bu kitobda biz taqvolikniki zohiriy bosqichlaridan biz bir necha bosqichlarini so'zlab o'tgan. Bugungi bu tema oldingi qatimliq darsimizdagi oxir bo'lgan xoliq va xaloyiq bilan bo'lgan turli munosabat va hamdo'stlik aloqa haqida to'xtalib o'tamiz. Hamda olimga qarta bir qancha o'ziniki fikrini o'tirib qo'yib bo'lgan G'azzali hamda o'quvchiga nisbatan mundaq tashabbuslarni o'tirib qo'yapti. Undaqda G'azzali rahmatullohi alayhi shundaq deydi: agar sen bir o'rganguvchi, o'quvchi bo'lsang, o'rganguvchining o'zing ustozi bilan, olim bilan bo'lgan necha turli qoida, usul, adab, axloqlari bor. Buning cho'qim rioya qilish kerak.
Masalan, ustozga avval salom qilish. Assalomu alaykum deb. Oldida oz gap qilish. Ustozi so'rmagan narsalarga javob bermaslik. İzni ustozidan izin so'ramay turib boshda, ya'ni ruxsat so'ramay turib savol so'ramas kerak. Savol so'rsam bo'lamdi degandek da takallufliq so'zlarni ishlatish kerak. Agar so'ziga muariza, e'tiroz bildirmoqchi bo'lsa, paloni sizga o'xshamaydigan fikrni degandi deb zidlik paydo qilmas kerak. Onunga yoki o'zing o'xshamaydigan fikrini bildirmas kerak. Yani bu yerda izangi so'qashtirmas kerak demoqchi. Onundan keyin men ustozimda olimkenman deb o'zidan ta'ajjubiyat yoki o'ziga bir xil tamanno qo'ygan holati bo'lmas kerak. Chunki men ustozim xato so'zdi, men to'g'ri qildim degandek. Ustozning so'rinda o'tdagan vaqtida atrofdagi so'rindoshlarga pichirilmas kerak. U yoq bu yoqqa to'liq qarmas kerak. Balkim o'zini kamtarlik bilan bir adablik, bir namozda o'tagandek o'tirish kerak. Ustozi charchigan yoki zerikkan holatda uningga to'la ko'p savol so'ramas kerak. Ustoz o'rnidan turganda uni bilan tang hurmat bildirib qo'pash kerak dedi. Uningga so'z qilib yoki savol so'rab gap qistirmas kerak. Uyga bag'ishlik uni zeriktirmaslik kerak to'la gap so'rab. Uning ustozining ba'zi bir qism tashqi shaklda o'zida qilayotgan ishini o'zi yoqtirmagan bo'lsa-mi, uningdan o'rinsiz yomon gumon qilmas kerak. Amaliyotda o'zining sirini o'zi biladi ustozi. Bu vaqtida Musa alayhissalatu vassalam bilan Xizrning orasida bo'lgan suhbatni eslagin. Chunki ayni vaqtida Xizr kemini tishiyotgan. Shu vaqtda Musa alayhissalom raddiya berib, sen bir ig'ir ish qilding, cho'kib ketsin demsa deb Xizr alayhissalatu vassalamga e'tiroz bildirgan. Endi buning bu yerdagi xato deb bilib bu yerdagi xatolik tuyg'u ishning tashqi ko'rinishini asos qilib inkor qilgan bu yerda Musa alayhissalom. İmam G'azali rahmetullohi alayh bu so'zlarni deb bo'lgandan keyin bu so'zningki hamishida bundaq İhya Ulumuddindan qisqartirilgan kichikgina bir o'gitni bizga sunibdi. Buningki shakli bundaq 9-vazifa debdi. Ya'ni o'quvchiga qartilgan so'z. İlim o'rganguvchiniki maqsadi shu holatida, ya'ni dal vaqtida ishchini faziletler bilan güzellendirishdan boshqa ishini tozalash kerak dedi. Ama bundan keyinki kelgusi bo'lgan nishon Allohga yaqinlashish, farishtalarga eng muqarrab malaikalarning huzuridan o'rin olishga, ya'ni yuqori maqomga o'rlashga tirishish. İlim orqali riyosat, mol dunyo, mansab, huquq, o'z obro'y qo'g'lish bo'lmas kerak. Yoki nadonlar bilan munozirlashish maqsadi bo'lmas kerak. Yoki tangtishlar bilan ko'z-ko'z qilishib, ulardan so'rin talish bo'lmas kerak. Agar ilm o'rganguchining maqsadi bu bo'lib qolsa, albatta shaksiz o'zining maqsadiga, nishoniga yaqin bo'lgan bir ilmni o'rganibdi. U bo'lsa-mi oxirat ilmidir. Shuning bilan birga başka ilimlarga mənsitməz nəzəriyəsi qarşı bulmaydı. Məsələn, fatva ilmi deyimiz, grammatika ilmi deyimiz, lüğat ilmi deyimiz. Bunlar mı Kur'an sünnetlik münasibetlik, bağlıq ilimler ve onlardan başka vakıza ilimler. Hem de biz ahiret ilmini biz maqta verdik. Biz ahiret ilmi deyip, kalbi ilim deyip biz sanımda düşendirip bununki teşviqatını köp qilishimiz, bundan başka ilimlarga sal qara deganlik, yoki başka ilimlarni töven ko'rganlik emas. Bir ilimga ega bo'lgan yoki ilimni egallagan odam degan bir chak chegirada bir chegara qo'g'digan askarga o'xshaydi.
Allah yolda jihad qilgan g'oziga o'xshaydi. Ularning ichida jangovarlar bo'ladi, nacharlarmi bo'ladi. Ularning ichida saqiylik qilib xizmat qilganlar bo'ladi. Ularning ichida ombachilik qiladigan, tamoq etilganlar bo'ladi. Hammasi bir-biridan buning ajri kam emas. Maqsadi Allohning so'zini ustun qilish bo'lsa, g'animat yig'ishlan bo'lmasa maqsadi. Ulamolar shunga o'xshash. Alloh taolo Qur'oni Karimda sizlarning ichinglardagi mu'minlarning ajrini Alloh ko'taradi dedi. Ya'ni ilmliklarniki. Bular Allohning huzurida darajat dedi, darajalik bo'ladi. Bismillah. Bunun ichida hammasi darajalik, darajasi katta ilmlar bu ilmlarniki, ammo bunun ichida bakrak yuqori bo'ldig'ini, Xudoga ulashtirdig'ini oxirat ilmi demakchi. Umuman ilm-bitqa vaqtida kim zarrachilik yaxshi ish qiladigan, buning cho'qim mevsini ko'ra oladi. Zarrachilik yomonlik qiladigan, buningmi vabolini ko'ra oladi. Hamda ilm orqali Allohni nishonlagan bo'lsa, cheksiz bu odam cho'qim bu darajaga erishadi. Bu ilmninki foydasini cho'qim kelgusi ko'radi deb shunday degan. Hamda G'azalining o'zining so'ziga qaytib kelsak, masalan, sening ota-onang bo'lsa, bola hamda ota-ona bilan bo'lgan munosabatlarda mundaq qoida usullarni o'ziga hozirlash kerak. Ota-onaning gapini anglash kerak. Ular qo'pqan vaqtida ularga tang o'rnidan turish kerak. Ularning buyruqlariga bo'ysunish kerak. Oldida mangmaslik kerak. Ota-onasining ovozidan bakrak o'zining ovozini ko'tarmaslik kerak. Ular chaqagan vaqtida xo'sh, labbay deyish kerak. Ularni rozi qilish uchun davomli hirsman bo'lish kerak. Ularga o'zining nayati kamtar holatini bildirish kerak. Ularga kamtar bo'lish kerak, o'zini to'van tutish kerak dedi. Ular qilgan yaxshilikqa minnat qilmaslik kerak. O manda ishni qilib berdim-ku deb minnat qilmaslik kerak. Ularga bir xil og'ringan nafrat ko'zi bilan qaramaslik kerak. Ularning o'ziga qarab o'zini tuymaslik kerak, qapoq tuymaslik kerak. Ularning ruxsiz, iznisiz safar qilmaslik kerak dedi. Bu vaqtda buning sharhisida G'azali rahmatullohi alayhinki tövende bir so'zni keltiribdi. Yani Rasulullohning hadisini ekan. Bir odam kelib debdiki, ya Rasululloh, men yaxshilik qilishga eng loyiq, hamroh bo'lishga eng loyiq odam kim o degan. Onang debdi. Yana kim o desa, onang debdi. Yana kim o desa, onang debdi. Yana kim o desa, dadang debdi. Ba'zi rivoyatda anang, andin dadang degan 4-qitimda. Va shundaqla payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Allah sizlarga harom qilgan, cheklagan bir necha turli ishlar bor. Birinchisi onalarni qaqshitish, qizlarni terik ko'mib o'tish. Bu yerki man'i va had deganimiz shu. Alloh taolo yo'l qo'ygan haqlardan cheklash. Yani bir qism Allohning haqqi bo'lgan ishlarni qilmaslik yoki uni boshqalarni shu ishlardan cheklash deganga o'xshash. Batil ishlarni qilish, yomon ishlarni qilish degandek mazmunlar bilan tushuntirilgan. Yoki o'zining ustida yuklangan majburiyatlarni qilmay, ado qilmaslik. Mana shu doiradagi so'zlar. Endi sizlarga 3 ishni yomon ko'rdi deydi Alloh. Mish-mish gaplar, ko'p to'la savol so'rash, mal dunyoni isrof qilish degandek masalalar haqida. G'azalining so'zi qaytib kelsa, G'azali shunday deydi, bilgin. Endi kishilar sana nisbatan ilbitqa vaqtida 3 turlik bo'ladi. Ya'ni kishilar bilan bo'lgan aloqa doirangda kishilar 3 turga bo'lindi. Birinchi turdagi odamlar do'st odamlar bor. Tonish odamlar bor. Notonish odamlar bor. Mana shu biz dunyoda yashayotganmiz, shu 3 tipdagi odamlar bilan yashaymiz. Agar sen navoda notonish avomlar bilan sinilib qolsang, avom haqqi bilan o'ltirish, qo'pishdagi adab axloqlarda ularning gaplariga pek aralashyapman. Ularning yolg'on yovdaq
gaplariga to'liq quloq solma. Ularning tillaridan chiqayotgan nachar so'z va aqizlarni sen bilmasga silib ol. İmkon bor, ularga hojatdan tushimiz yaxshi. Ular bilan ko'p uchrashma, ko'p uchrashishdan saqlan. Ularning yomon qilmishlariga nayt muloyim, yumshoq, sipoylik bilan, samimiy ixlos bilan agar qabul qilish ehtimoli bor ahvol ostida ularga tanbih ber, ogohlantirish ber. Hamda qarindosh, hamshir, urug' tuqqanlaring, do'stlaring bular bilan bo'lgan munosabatda sen ikki turli vazifang bor hamda. Birinchi vazifang sen do'st bo'ldigan odamni nayt yaxshi tanlashing kerak. Do'stlik shartini hozirlagan odam bo'lish kerak. Mush qarindoshlik do'stlikqa yaraydigan odam bilan sen qarindosh do'st bo'l. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shunday deydi: "İnson o'zining do'stining dinida" deydi. Yani şunun şerkti, mijazi, qilmishida. Sizlarning biringlar boshqalarni bilmoqchi bo'lsa, qanday do'sti bor, shunga qarasin. Chunki insonning psixikalik nuqtai ilib etgan vaqtida insonning tabiati, mijazi o'ziga o'xshash tabiatlik, o'ziga o'xshash mijazlik odam bilan yaqin munosabat tortadi. Chunki inson shakli jihatdan ko'rishishdan burun insonni uchrashtirdig'ini munosabatni buzadigan yoki uchrashtirgan uning nafsidagi yo'shirin bir kuch. Shu maskasi bir-biriga bu Alloh to'lgan udullan bu do'stlik munosabat o'rnab ketadi. Yoki yaqinchilik munosabat o'rnaydi. Navodisan ilm o'rganishda, ya'ni taliblikda bir yo'ldosh izlaydim deb bir hamroh izlagan bo'lsang, dining va dunyoliqimda yaxshi hamroh izlaydim deb orzuying mushu bo'lib qolsa, undaqda sen 5 xislatga bak alohida diqqat qilib o't. Birinchi sen diqqat qiladigan tarafing aql. Donishmand, aqlliq, zirak, zaki odam bilan do'st bo'l. Hargiz ahmoq bilan do'st bo'lma. Ahmoqning yurki og'zida, tili qalbida. Tili qalbida. Bunda ahmoq nodon odam bilan do'st bo'lgan vaqtingda oxirida kelib chiqadigan natija munosabat uzildigan gap, orliqda yiroqlashish paydo bo'ladi. Balki bu sana men foydali bo'lsin deb o'ylab xiyolida sana ziyon yetkazib qo'ydi. Yaxshi niyati bilan. Amaliyotda ahmoq do'stdan aqlli dushman yaxshi. Şonlaşqa Ali ibn Abu Talib raziyallahu anhu tövendeki şerini o'qib mundaq degan: Nadanga hamra bulmağın asla, hazar qil uningdan bekla. Nurg'un nadallar muloyim bo'lib yiqitmadimi voy do'stim debla. Yani boshqalarga ziyon kechiksan bo'ldi, ziyon sanmadimi bo'ldi. Bahobar odamning do'stiga qarab, odam do'stliga o'xshash har vaqt, har zaman. Bütün mahluqat shaylarning o'xishi bordir, qalb qalbga dalildir hamon deydi. Odamning qalbi qalbga dalil, ya'ni bir-birini tortadi, ko'rsatkichda magnitlik kuch. Birinchi shart aqllar. Mana bu bak muhim gapchima do'stlar, qarindoshlar. Yani aqlliq odam bilan do'st bo'ladi. Dushman bo'lsa, aqlliq bo'lsa, ashundan ish o'rgangil bo'ldi. Ashundan foydag'il bo'ldi. Biznes o'rgangil bo'ldi. İkinci tema, ikinci şart axloq, güzel axloq nayet muhim. Axloq nachar odamlar bilan do'st bo'lma. Bu vaqtda Sahl ibn Abdullah raziyallohu anhu güzel axloq haqida so'ralgan vaqtida bu güzel axloq degan nima desa, eng tövini nayet sabrchan, ko'tirishchan deydi. Yani birisi mukofotni tark etgan. Buna degani birga bir muomala qilmaydiganda, "Ba'san bermay, olsang olma" deydigan. Bunda emas. Yani birisi zolimga rahim shafqat tilaydigan, unga duo qiladigan. Mana bu zohid so'pilarning axloqi deyilgan. Buni aytadi, "Kang qo'saq muloyimlik sifat berilganda, mana bu axloq, go'zal axloq mushu deb ta'riflagan." Endi
ko'pincha axloqi nachar odamlar o'ziniki shahvatiga ega bo'lolmaydi yoki g'azab kelgan vaqtida ochchig'i ega bo'lolmay yaqib qoladi. Buni Al-Qamatul Utaridi degan ulamo o'zining o'g'liga qilgan nasihatida shu sakratlik vaqtida mundaq ta'riflagan. Bu odamning nasihati ma'u tuvandikcha: "Jinim, jan o'g'lim, sen bir odam bilan do'st bo'lmoqchi bo'lsang, yo'ldosh bo'lmoqchi bo'lsang, bir odamga hamroh bo'lmoqchi bo'lsang, sen xizmatini qilsang, seni qo'g'daydigan odamga hamroh bo'l. Sen hamroh bo'lsang, sana bir go'zallik ato qila oladigan, yarashadigan odamga hamroh bo'l. O'ttasang deydi. Ya'ni beshiga kun tushib o'tirib qolsang demakchi-da. Beshiga kun tushib o'tirib qolsang, sendan qochmaydigan, tashlamaydigan odamga hamroh bo'l. Dunyoda insonlarga yaxshilik qilgan vaqtida bir nuqta bor. Siz kimga yaxshilik qilsangiz, yaxshilik qilgan odamdan sizga ko'pincha yomonlik keldi. Sababi nima degan vaqtida siz yaxshilik qilgan odam o'zini shu yaxshilik qilingan odam tarafidan o'zini tuvan tutib oladi. Azab men mushunga yaxshilik qildi deb o'zi bir baldoq mesela o'zini tuvan tutdi-da, o'zining bu tuvan tutishini ashunga yomonlik qilish orqali, qarshilik bildirish orqali o'ziniki tang tutish ekanligini, barobarlikni, hatto undan ortiq ekanligini ifodalaydi. Mana bu xabis odamlarning qildigan ishlari. Ammo bir qism odamlar bor. Masalan, boshqalarga yomonlik qilish orqali yoki yomon gapini qilish orqali bu jamiyatda sal shu yerda ma'lum bir foyda manfaat tegadigan odamlar bor-da. Masalan, mayli so'rindoshlik jihatda bo'lsin, mayli moddiy jihatda bo'lsin, ashundan yoki moddiy qimmat yoki so'rindagi bir ulfatdoshlik holatni o'ziga tortish uchunmi boshqalarning yomon gapini qilish orqali yana o'zi boshqalarga yaqin turadigan, boshqalarga yaqinchilik qiladigan bunda xumsi mijoz odamlarmi mavjud. Mana bu eng axloq nachar, razil odamlar. Sen boshqalar bilan do'st bo'lgan vaqtingda qo'lingni sunsang, tang sen bilan hamkorlasha oladigan. Sendan yaxshi ishlarni ko'rsa, "Ma ishing yaxshi" deya oladigan. Yomon ishni ko'rsa, "Ma ishtaz yaxshi bo'lmadi" deb sana samimiy bo'la oladigan. Bunda odam bilan do'st bo'l. Sen gap qilsang, so'zingni tasdiqlaydigan, "Rost gap qilding, ya gaping to'g'ri" deya oladigan to'g'ri gapingni. Agar sen bir ishga urinmoqchi bo'lsang deydi, qilmoqchi bo'lsang, sana yaxshi maslahat berib, yo'l yo'riq ko'rsatadigan. Agar bir masalalarda talash-tortish bo'lib qolgan ahvol ostida, bu yerda o'zining yengilishini emas, do'stlikni a'lo biladigan, ya'ni seni a'lo biladigan odam bilan do'st bo'l, hamroh bo'l degan. Bu so'zning sharifida bundaq so'zlar, iboralar keltirilgan. Abu Said Savri degan odam shundaq debdi. Sen bir odamga do'st bo'lmoqchi bo'lsang, uning ochchig'ini keltirib baq. Uningga maxfi sendan gap so'raydigan, sening sirlaringni so'raydigan odamni maxfi odam evatib baq. Agar yaxshi gap qilib siringni yo'shilsa, uning bilan hamroh bo'l. Ochchiq kelgan vaqtida sirlaringni oshkorlasa, o bir iflos nachardir. Bu vaqtda mundaq bir so'zlar o'tirib qo'yilgan. Isil demak munosabat üzülüş girdabı bağandımı, yaman işlarni yoki munosabat üzülgandimi, do'stining yomon qilmishini yo'shirdigan, yaxshi tarafini izhor qildigan. Bu isil mard odamlardir. Nachar iflos odamlar munosabat, do'stlik üzülganda go'zallikni yo'shirib, yomonlikni oshkorlaydigan yoki unga tuhmat, bo'hton qilgan odamdir. Ali raziyallohu anhu bu vaqtda tuvandek she'rni o'tirib qo'yib, haqiqiy do'st her zaman sen bilen birge. Sana yetkizidir payda, ziyan özüge. Gerçi hayat arını buziversin, o seni artık bulur karmay gayrige. Başkalarına özüge. Bana bu
Dostallaşdaki ikinci şart. Üçüncü şart dostallaşda nayetdi yaxşı boluş, isteyli nayetdi belen boluş. Kebir günahını davamlı kılıdıgan pasıkka hemra bulma. Hem de Allah'tan korkka adam kebir günahını davamlaştırmaydı. Hem de insan günah kılıdı. Kebir günah kılıdı, seğer günah kılıdı. Ama bir günahını davamlaştırış bu adamdaki naçarlıkını bildirdi. Allah'tan korkmagan adamның akıbetinden biz emin emesmiz. Belki maksat nişanının özgürüşüge bakıp bu mu özgürep kalışı mümkün. Allah subhanahu ve taala peygamberge mundaq deydi. Kalbini bizning zikrimizden mahrum koygan adamga boysunma. Yaki hayatı dünyanın zibu zinnetine yaki yani müşriklerin sohbetlerine yaki katavaşlarının sohbetlerine demekçi de ularını közge ilmay kanmağın yani onunla bir perva karmağın biz dinini zikrimizden gafletli kaldırgan nefsi hayışıga ergeçken kılmışları haddidin aşkan adamның sözüge ergeçmegen dep yol yo'q bir vaxtıda. Yuqarqı sözlerinki haşiside bundaq bir bayallar keltirilgen bolapdı. Her qandaq insan özünün tengtuşları hemraları arqılıq bilinidi deydi. Arlaşkan adamlarga tava qılındı. Yaxşı adamlarga arlası yaxşı, yaman adamlarga arlası yaman. Rivayet kılınışça Peygamber aleyhissalatu vesselam bir bölük cemaatning huzuriga kelib turibdi de Peygamberimiz bulağı hitap kılıp sizlarga sizlarning qaysingni yaxshi, qaysingni yomon tiplik adamlar men sizlarga deb beraymi deb sizlarning yaxshinglar yaxshiligidan umid qiladigan boshqalar mushunday bir yaxshilik bo'ladi deb umid var bo'ladigan yomonligidan amin bo'la oladigan odamlardir. Buni yomonlik kelmaydi deb qaraldigan. Sizlarning yomoninglar yaxshilikdan umid yo'q, yomonligidan saqlanolmaydigan odamlar yaman adamlardır deb sifatlagan. Fasık adamlar bilan hamra bo'lishdan saqlan. Bir fasıqni davamlı günah qildigan odamni ko'rib turish qalbingdan gunohi bo'lgan tuyg'uni tövellashtiradi, ojizlashtiradi. Shuning uchun bu g'aybat nimishqa odamning qalbiga ig'ir tuyulmaydi g'aybat qilish. Adetlikdek su içkendek ulap kaldı edilse, onunla könüp ketken. Eğer bir altından üzükünü görse, ya ki bir fakinin uçusta bir jipek rahtını görse, hemmisi onu inkar kılıp, gazap yamayışını kılıp, bir alim turup üzük kiyemdi, üzük takamdı, jipekten kiyim kiyemdi. Emet gayvet bunun iğir. Kılıvatkan aş gayvet bunun iğir. 4-cü sene emra dostallaştıkı dikkat kıldığın taraf herismenlik. Yani bunda adamlar ne dedik? Herismen, açgöz. Yani dünyaya pek herismen adam, dünyaya mal, dünyaya amrak adamga dost bulma. Mal dünyaya amrak, davamlık mal dünyaya toplaştığını koydu jürediğin adamlar emra buluş bu yoşurun katil, zehir. Çünkü insanın tabiati bir başkalarını doğraş, başkalarına okşaş bollaşını yaxşı gördü. Tabiat oğru. Yani bir micazını tahtıdı, oğulaydı dedi. Sen bilmeye kalsa, sezmeye kalsa. Bu dünyaya herismen, mal dünyaya amrak adam bilen oturup kopuş, senin mi mal dünyaya boğan herismenlikini aşırıdı. Hem de dünyadan zahid, takva, mal dünyanı bek çoğun bilmediğin adamlarla oturup kopuşun, senin zahidlikini aşırdı. Hem de zahidlik neymi o diye vakti? Zahidlik dünyada halal dünyanı terk etişini zahidlik deyip karayımız. Halal dünyadan zirkiş, halal dünyanın şehvetlerden yani kızık duruşlardan özünü saklap kalalga adamını zahid deyimiz. Zahidliknin üçüncüsü var mı haftaga?
Beşincisi sen dost tanlashda diqqat qiladigan nuqta rastchil odamlar. Kazzab, yolg'onchi, g'amra bo'lma, do'st bo'lma. O davomli bir xil mag'rurlik, aldamchilik. Ondan yoki sen aldınıp qalasan deydi. O nimaga o'xshaydi desa bir sarabqa vilvil vaqo ottab tomozda chiqadigan. Vilvilga o'xshaydi. Jiroqni sana yaqin ko'rsagan, yaqinni jiroq ko'rsagan. Balkim sen yuqorida biz degan sifatlarni maktab, turli o'ltirash, qo'pish, so'rullar, masjidlardagi jamoatlar va qiziq kishilarda tepilishi umuman hamisining tepilishini atayin. Undaqda sen ikki xil yo'lni istamashing kerak. Ikki yo'lni tanlashing kerak. Bu ikki xil yo'lni tanlashni biz keyingi darsimizga qo'yib qo'yaylik. Va sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Abu Hamid al-Ghazali rahmetullahi aleyhinin Bidayetul Hidayeh, Hidayet'in mukaddimisi yoki Hidayet kullanıcısı namlı kitabıda biz xilma-xil mezmunlar to'xtalib o'tib, taqvolikningki zahiriy shakllari, buning ibodat qismi, shundaqla adab, axloq, muomil qismi qatorliq bo'limlar haqida to'xtalayotgan. Biz bugungi bu darsimiz xoliq va xaloyiqlar bilan bo'lgan turli hamdo'stlik munosabatlar haqida to'xtalgan. Bugun shu darsimizning oyg'ini davomlashtirib o'tamiz. Bu odam 5 xil sifatni o'ttirib qo'ygan boshda. Güzel, yaxshi do'st tanlashdagi 5 xil sifatning bo'lishini tavsiya qilish bilan birga, mana mush 5 xil sifat sening turli masjid, maktab, turli ijtimoiy munosabatlaringda, so'rindoshlaringda, hamrohlaringda bu xislatlarning tepilishi balkim qiyinga to'xtab qolishi mumkin. Endi mush degandek mush 5 sifatning hammasi tepiladi bir odamda degili bo'lmaydi. Undaq sen qandaq hayatında sen qandaq yol tutmasan deydi. Undaqda sana ikki xil tanlash bor. Birinchi tanlash sen yegona, hech odamga aralashmay yashashing kerak. Undaqda bundaq yolg'iz yashagan vaqtingda bu sana har jihatdan foydali. Sen buningda fikring sog'lom bo'ladi, ideyang sog'lom bo'ladi, qalbing sog'lom bo'ladi masalan. Turli davolg'ishlar, ich siqilishlar, do'stlar orasidagi aziyat, gap yorisi degandek vaqza ishlardan sen saqlana olaysan. Demakchi bo'lgan. Yana birisi sening boshqa do'stlaring bilan oralashish doirang ulardagi bor bo'lgan yaxshi xislatlar kabi oralashsa. Yani demakchi bo'lgani sen do'stlaringda yoki sen aralashgan, muomil qilgan odamlardagi o'lchamga qarab, yaxshilik o'lchamiga qarab muomil qilsan bo'ldi. Bu turdagi odamlar, do'stlar yoki dunyoda insonlar yoki tanishlaring, do'stlaring, bildigan odamlaring 3 xil tipdagi odamlar. Birinchi xil tipdagi odamlar va mana oxirat uchun do'st bo'la oladigan, qarindosh bo'la oladigan, birodar bo'la oladigan odamlar bor. Bunda odamning faqat biz dini bilan rioya qilamiz. Buning diniy jihatdagi afzallik tarafidan biz yaxshi, unumli holatda foydalanamiz. Bu jihatdan aralashsak bo'ladi. Yana bir dunyolik do'stlar bor, qarindosh, birodarlar bor. Buningga biz ahamiyat beradigan taraf, ya'ni go'zal axloq. Güzel ahlak. Güzel ahlakını deb aralashimiz dunyodagi bir qism odamlar bilan. Yaxshi mijoz, yaxshi xuy, haqiqatparvar, samimiy, astoydil, masalan, oq ko'ngil, ilmi kiri yo'q, qalbi xubs emas, nejis emas. Uningdan boshqa gumonxo'r, fitnaxo'r emas. Tuhmatxo'r emas, yolg'on yovdaq gap taqtirgan emas. Va yoki bo'lmasa ochchig'im keldi deb ochchig'i qarta yoki ichidagi hasad, ichidagi bir kibr yoki ichidagi
bir xil qetiğurluq səbəbidən ona töhmət qıladigan, yamanlıq qıladigan, gəpsiz taqtıdigan xəbislər boladı cəmiyyətdə. Yəni bunda qılmışları yox adamlar. Dünyada bunda adamın yaxşı əxlaqını dep aralışımız. Üçüncü türdeki bir adamlar var. Bunda adamlarla biz un sohbet alımız. Yani bunda deməkçi boğunu bəzide aralışıp bir az şıpşıq çıkırdıgan deməkçi. Bunda adamlarning biz ko'ngil bildigan tarafimiz bu adamning xabisligi, yaman nacharligidan saqlana alsang shu kifoya. Bu yani avamroq adamlar, tonish bo'lishroq. Masalan, jutmali deymiz, yurtdosh deymiz, yoki tangtush deymiz, ya saboqdosh deymiz. Bu tipdagi adamlar. Odamlar uch turlik bo'lib, birinchi turkumlik adamlar bor. Bunda adamlar xuddi bir g'izoga o'xshaydi. Kunda biz 3 vaqt tamoq yemasak bo'lmaganga o'xshash, bunda adamlardan yiroq turishga bo'lmaydi. Bu adam bizning hayotimizda nayt muhim adamlar. Bunda adamlarni g'izo kabi buni shu chang tutish kerak, qo'ldan bermaslik kerak. Yana bir turdagi adamlar bor, doriga o'xshaydigan adamlar. Bunda adamlar şu kesel boğa vaqtida doriga ehtiyoj bo'lamiz. Saqaltimizga ehtiyoj bo'lmaymiz. Yani bunda adamlar ma'lum vaqtlarda kerak. Ma'lum vaqtlarda kerak emas. Yani bir adam var, üçüncü turkumlik adamlar. Bu bir zahar, bir virus bunda adamlar. Bununla mengi mümkün emas. Bunun adamның ehtiyoj düşmeydi. Bu sözünki hamişide mundaq bir mezmunlar keltirilibdi. Yaman nachar adamlarga hamroh bo'lib yurish buna xatarlik. Bundaq odamlarga hamroh bo'lgan vaqtida bir inson buna ig'ir bir aldinish yoki bir izzatga duchor bo'lgan bo'ladi bu. Yoki bu odamning ozg'unligini aytib, mubolig'ini aytib chekiga yetgan. Bu xuddi bir dengizdagi yo'lovchiga o'xshaydi. Agar bundaq odam o'zining jismi bilan vayronchilikdan qutulib qolgan taqdirdami, qalbida mangu ehtiyotdan saqlanmaydi. Demakchi bo'lgani bir qatim kamoga kirgan odam undan keyin kamoga kirmaslik mumkin. Ammo yo'lda mangan vaqtida bir davomli kamodan qo'rqadigan, andish qiladigan, ehtiyot qiladigan holat shakllanadi. Badani bu yerda jarohatdan saqlangan bo'lsa-mu, yardan saqlangan bo'lsa-mu, yoki saqaygan bo'lsa-mu, qalbidagi jarohat mangu o'chmaydi. Yani bu shu ichki qatlamlarda qilib qoladi. Bu ta o'lganga qadar yo'qolmaydi bu. Men yomon do'st, yomon odamlar mushunga o'xshaydi. Virus xarakterlik odamlar. Aytimiz tushmaydi-yu, agar bundaq odamlar hamroh bo'lib do'stona bo'lgan vaqtimizda bir umr bizning qalbimizni yar saqlaydigan, yarga sababga bo'ladigan xabis iflos odamlarmi yo'q emas. Lekin banda bu turdagi viruslik odamlar bilan ko'pincha sinilib qoladi. Bunda odamlarda rohat yo'q. Bunda odamlar bilan mujurga vaqtda hech foyda manfaat yo'q. Bunda odamlardan imkon qadar qutulib ketish uchun madora qilmoq vojib. Buni madora qilib, deb qo'yib, yolg'ondan tabassum qilib qo'yib, normal yashash kerak. İmkon bor yaqin yo'lamaslik kerak bu tipdagi odamlarga. Agar navoda sen mushu tipdagi viruslik odamlarni ko'raligan vaqtingda, his qiladigan vaqtingda sen oshningdagi yomonlik illatlarini, qalbi va nafsidagi nacharlikni sen bir haqiqiy bir ilohiy qudrat muvaffaqiyat bilan sen biladigan vaqtingda bu nayt zo'r bir natija bu. Nemishqa sen onun holatlarini ko'rsa, his qila olaysan. Onun qalbining ichki tuyg'ulardagi xabislikni, pastlikni ko'ra olaysan. Bundaq ahvolni sen ko'rgandan keyin darhol sen yiroqlashsan bundaq odamdan. Haqiqiy baxt saodatman odam boshqalardan ibrat oladigan, boshqalarning
qilmishidan, pastligidan bir ders ala oladigan odamdir. Mu'minning ayniki deyilgan shunga. İsa aleyhissalatu vesselam aynı vaqtida İsa aleyhissalamdan boshqalar so'rabdi. Payg'ambarimiz va İsa aleyhissalamga Allohning rahmat salomi bo'lsin. Sen qandaq bundaq bir adabli odam bo'lib ketdi? Yoki sana adabni kimdan o'rganding degandan Musa İsa aleyhissalam javob berib, "Bana hech kim adab o'rgatmadi. Lekin men nadonning nadonligini ko'rgan vaqtimda darhol undan yiroqlashdim" degan. Haqiqatan bu kishini rost aytgan bu so'zda. İnsanlar başqalardagi yomon ko'rgan ishlardan yiroq tursa deydi. Yani başqalar qilgan yomon illatlarni ko'rib, bu yomon illatlardan o'zini yiroq tutsa, bular adab axloq babida nihoyat takomillashgan, adab qarg'a, adab axloq o'qitadigan ustozga muhtoj bo'lmagan bo'ladi, deydi G'azzali. Endi ikkinchi qilish tegishli muhim vazifalardan do'stlik, hamdo'stlik munosabatlarga, huquqlarga rioya qilish. Qachon shu bir do'stlik rishtasi bog'langan ekan, sen bilan do'sting yoki birodaring orasida bir ulfat hosil bo'ladi. Undaqda bu ulfatlik rishtasiningki davomli ching turish uchun qilish tegishli muhim ishlaring bor. Bunu çoxum icra qilmasang olmaydi, ado qilmasang olmaydi. Bu bir adab qoida yo'sin. Chunki Payg'ambar alayhisolatu vasallam ikki kishi do'st bo'lsa yoki ikki birodar ikki qo'lga o'xshaydi. Biri yani birini yuydi degan. Bu hadisniki lafzi nihoyat qisqa, ammo mazmuni nihoyat zo'r. Bak mazmunli hadis kelmadi. Yani ikki qo'lga o'xshaydi debdi. Biri-birini yuydi. Yani insanning cho'qim o'zining do'stining xatolik bo'lmaydi, degil bo'lmaydi. Yani xatolik ko'z yumadi deganmi bo'ladi. Yoki bir-biriga chiroq bo'ladi deganmi bo'ladi. Bir-birini tozalaydi, poklaydi deganmi bo'ladi. Bir-biriga yordam berdi deganmi bo'ladi. Bir-birini qo'llaydi deganmi bo'ladi. Bu hadis bak mazmunliq, ma'nosi nihoyat go'zal bir hadis ekan bu. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir daraxtlik bog'ga kiribdi-da. O bog'dan ikki tal misvak yog'chi uzibdi. O misvak yog'chining birisi agirrak, birisi tüp-tüzga. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bir qancha odam bor ekanda, sahobalar bular. Payg'ambarimiz sahobalardan biriga qo'ldagi tuz misvakni berib, o'zi egir maymoq misvakni ep qapti. Bu sahoba so'rabdiki, "Ya Rasululloh, siz tuzni sizlar ishlasizlar va buningga siz loyiq" deb turibdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mundaq debdi. Bir do'stiga hamroh bo'lgan ekan, masalan, yoki bir do'st bilan ma'lum vaqt, ya bir soat, yarim soat deganda, ya bir kun bil hamdo'st bo'lib, hamroh bo'lib sirtlarga chiqqan ekan masalan. Ashning hamrohlik, do'stlik, adab axloq haqida so'riladi. Allohning haqqini shu do'stlik, birodarlik rishtasi asosidagi Allohning haqqini ado qildimi, qilmadimi? Yoki uni ado qilolmadimi? Degandek mush masaladami so'rildi deb shundoq deyilgan deb. Shunlashqa Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ikki odam do'st bo'lsa, Alloh taolo bu ikkalarining bir-biriga eng qaysi bir ko'mchan, muloyim bo'lsa, buni yaxshi ko'rdi debdi. Bu hadisni nihoyat yaxshi o'rnak qilsak, egallasak bo'ladi ekan mana. Ya'ni bir-biriga ko'yindigan, muloyim, shafqatlikni yaxshi ko'rdi debdi.
Demek sen bir adam bilen dost bolgankense, eğer haqiqiy oxiratlik dostum, qiyomatlik dostum deb o'ylaydi ekansan, masalan, yoki diniy qarindishim deb o'ylaydi ekansan, buning do'stlikniki nurg'un adab qoida usullari bor. Jumladan samimiy bo'lish, ixlos qilish, astoydil bo'lish, uning ko'yinish do'stiga. İkilisi birbiriga. Bu yani beslish doirasidagi güzel amallar. Allah mana buning ichida eng ko'mchani yaxshi ko'rdi debdi. Bu bo'lsa mana samimiyni yaxshi ko'rdi, yoki astoydilni yaxshi ko'rdi desak bo'ladi. Chunki ko'mchan odam astoydil bo'la oladi. Ko'mchan odam samimiy bo'la oladi. Hamda do'stlikdagi yoki hamrohlikdagi adab qoida usullar birinchi pul bo'lmagan ahvol ostida iqtisodiy jihatdan yordam berish. Agar ehtiyoj bo'lgan vaqtida uningga o'ziningki ehtiyojdan oshgan holatda uning ozroq mol dunyo berish. Agar jismoniy jihatdan yordamga muhtoj bo'lib qolsa, voy bu kelib yordamlashgan deb uning telefonini, uningki iltimosini kutmasdan uningga o'zligidan yordamda bo'lish. Uning sirlarini yoshirish, ayiblarini yepish. Boshqalar uni ayiblagan bo'lsa, so'kkan bo'lsa, uning yomon gapini qilgan bo'lsa, uni sukut turaverish. Bo'pti, boshdan men bilmaydiganman deb uningga tang bo'lishib bermaslik masalan. Agar boshqalar buni maqtagan bo'lsa, buning maqtashlarini uningga yetkazish. Falon sizni yaxshi maqtayotdi, yaxshi gaplarni qilyotdi deb. Bu do'stlarlikdagi bir samimiylik bu. Bu yani hasaddan xoli odamni qila oladi buni. Chunki falonni maqtadi. Yoki sening manda yering yaxshi. Sen ma işte ortiq degan gapni hasadsiz odamni qila oladi. Agar sening bir do'stingda bir yaxshilikni bilibsan, ashning o'ziga maqqiqashing nat yaxshi bo'ldi, go'zal bo'ldi deyanmisan, qalbingga ashta tuyg'u keldi. Lekin tilingda chiqarishga petnammisan, sening qalbingda hasadning kiri bor degan gap. Yani boshqalar uni yomon gapni qilgan bo'lsa, uning yomon gapini unga yetkazmaslik, jim turilish. Bu do'stlikdagi adab, axloq, qoida usullar. Agar do'sting gap qilgan vaqtida unga nima aytdi? Yaxshi quloq solish. Uning gapini xuddi diqqat bilan anglagandek bo'lib. Hatto shu gapni sen bilsangmi? Voy men bilibman shundaymi deb uning oldiga o'tib olmay, deb uning quloq solish. Bu nəhayət güzel axloq bu. Onun bilan qalaymaqan munozirada bo'lmaslik, yoki yomon gumanda bo'lmaslik, masalan, gap talashmaslik. U eng yaxshi ko'radigan ismlar bilan chaqirish kerak buni. U eng yaxshi ko'radigan chaqirish. Güzel ism bilan chaqirish kerak. Bu so'zinki shariatida mundaq mazmunlar keltirilibdi, bunimi deb o'taylik. Endi bir odam sizni chaqirgan bo'lsa, labbek va sa'dik yoki labbek, xo'sh, nima gaplar bor ekan degandek muloyim, illiq gaplarni qilish mustahab. Bir odam qo'shiq kelgan bo'lsa, voy xush gaplar, voy marhaba, qadamlar marhaba degandek gaplarni qilish bu mustahab deydi. Bir odamga yaxshilik qilgan bo'lsa, yoki ihson qilgan bo'lsa, yoki bir odamning go'zal qilmishini ko'rgan bo'lsang, Allah seni saqlasın, Allah sizlarga mukofot bersin deganga o'xshash bunga nəhayət güzel sözlarni işletish kerak. Ammo bir odamning o'zininki bolalari bor, xizmatchilari bor, oilasi bor yoki o'quvchilari bor. Undaq vaqtida bir yomon ismdan buni cho'qim to'sish kerak. Bu yomon odamlardan buni yandirish kerak. Shu yomon ishlarni qilmaslik uchun buni chiniqtirish kerak, o'rgatish kerak. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Abdullah ibn Busr degan sahobaga shunday degan ekan. Bu odam bu ustozninki demakchi bo'lgani G'azalining miyada. O'zining bolasi yoki qullari yoki o'quvchilarini
yomon ishlardan yondirish ya qilmaslik uchun ya bir ishni xato qilib qo'ygan bo'lsa, uni biroz bir qism qabihroq ismlar bilan qalbida undan niyat qilmasdi masalan. Uni ayblisi bo'ldi deydi. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Abdullah ibn Busrga bir üzüm sapqidan bir sapoq üzümni yeb qopdi-da, demaslatdilar. Demasdi, ruxsatini olibdi, Rasulullohga yetkazishdan burun balkim yebdi-da. Payg'ambarimiz shu vaqtda ya g'udar degan dedi. G'udar degan bu aybligan bizniki masalan o'g'ri, aldamchi deganga o'xshash akilatma kalimalar. Yani bundak yaman bir kısım kelimelerini akilatma ma'nida ishlatsa durust demoqchi ekan G'azzalining nazarida. Azkar nomli kitobda deyilishicha, ko'pincha odam urushib qolgan, jidallashib qolgan ishlatiladigan bir qism so'zlar bor. Eshak, ya shet, degan o'xshash yoki u echka deganga o'xshashda masalan. Bu ikki nuqtadan qabih bunday kelimeler. Birincisi bu gap bir yalg'on gap. Bir adam echki emas. Yana birisi u nayt og'zi bezeplik. Ama zalim degan bo'lsa, u kelime o'xshamaydi masalan. Chunki bu jidalniki talibi va sizlarga imonlik, taqvo odam deb urush qilinmaydi. Urishsa zalim, ya qonxo'r, ya bo'lmasa aram yevagan degandek, va o'g'ri degandek gaplar urishdi. Endi uni voysil taqvo muttaqi, voy taqvodir imomdi deb urush qilib bo'lmaydi. Bu avval boshqacha deydi. Azkar balkim Imom Navviyning kitobi bo'lsa kerak. Amaliyotda bu ko'p holda rost gap bu. Chunki inson har vaqt o'ziga zulm qiladi. Gunoh qiladi, g'aybat qiladi, yomon ishlarni qilib qoladi. Buning hammasi o'ziga qilgan bir zulm. Demak bu bir zolim. Yani bu gap ma'lum ma'noda to'g'ri. Eshak va qiza degan o'xshash yolg'on emas. Bunda deganda bunda ursang bo'ladi degan gap emas, lekin farqni bu yerda Imom Navaviy shunday deb qo'yish kerak. Agar shu azkar Imom Navaviyning kitobi bo'lib qolsa. Xo'sh. Do'stlikdagi adab axloq qoida haqida gap qilayotgan G'azzali. Agar sen yoki bir inson do'stiningki go'zal qilmishlari, harakatlari bo'lsa, buningga madiyalash kerak. Qilgan yaxshiligiga tashakkur bildirish kerak. Yo'q vaqtida buning o'zi obro'yi boshqalarning ayb qilishiga duch kelgan vaqtida uni mudofaa qilish kerak. Agar birisi seni falonchi pustanchi va kaza deb ayblsan, darhol unga javob qo'yib tursa, raddiya bersa, yani do'stingga mushtaq avvallar duch kelganda unga raddiya berish kerak dedi. Agar bir do'stingga sen nasihat qilgan vaqtida ayt, muloyim, illiq, yumshoq yoki agitib imkon bor, agitib bunda nasihat qilishing lozim. Agar do'sting ezib ketgan, xatolik o'tkazib qo'ygan bo'lsa, uni koyimay afu qilayotganing yaxshi. Namozlaringda agar shu odam hayot bo'lsa, o'lib ketgan bo'lsa, bunga duo qilishing lozim. Bu do'stlikdagi qoida usullar. Ailesi, urug' tuqqanlari bilan o'lib ketgandan keyin, bolalari bilan yaxshi o'tash, yoki bularga ehson qilish, yaxshi muomalalarni qilish, bu bir vafodorlik, bu go'zal sifat. İmkon bor bundan yengil talablarni yoki yengil ishlarni so'rash kerak. Hargiz buning qiyin sharoitda yashayotgan odamga masalan, uning toqati yetmaydigan darajadagi ishlarni uni kuchsi bo'lmaydi. İmkon qadar uning ig'ir mushaqqatli ishlari qarta uning ishini xursand qiladigan, uningga rohat bag'ishlaydigan bo'lish kerak dedi. Bu to'g'riliq bir xushallik yetgan bo'lsa, buning xushalligiga tang xushal bo'lish, xushallikni izhor qilish lozim. Agar bu do'stingga yomonlik, musibat yetgan bo'lsa, qayg'u, alamni ifodalashing kerak dedi. Tishingda nima o'ylasang, ishingda shuni o'ylashing kerak.
Teşingde başka, içingde başka bolsaň bolmaýdy. Teşingde senden küçük çaqçaq bir xil yaxşı ifadelerini bildirdi ekense, içingde mi sen şunu oýlaşyň lazım. Onundan başka dostluk alakada meýli aşkary ýoşurun, sadaqatmen, estadil, semimi boluşmayım. O dostun kelgen wagtynda "Vay salam bersinler maňa" dep ondan egirlik kılmay, gädenkeşlik kılıp. Onun salamını kütüşün gerek. Salam berişin gerek. "Vay selamünaleyküm" kanda dep. Sorun kelgen bolsa, jaýyny keňeýtip, "Meýek kilinglar, meýek käsler" dep jaýyny keňeýtişiň lazım. Ornuny boşlup berişiň lazım. Uzap manga wagtyda onu çyraýly uzutup goýuşyň lazım. O gep kılgan wagtyda gepin diýip bolganga kadar jim turup aňlaşyň lazım. Onun sözüge koşuk söylep ketiballıq kılmaslık gerek. Umumen elip etken wagtyda insan başkalarının özüge kandak muamele kılışını yaxşı görse, şu yaxşı görgen muameleni başkalarına kılış lazım. İnsan öz üçün yaxşı görmegen närsini çoxum başkalarım yaxşı görmeydi. Haqiqi yaxşı sıxletlik adamlar. Eğer insan özü yaxşı görgen närsini qarindişiga yaxşı görüp arzu qılmaydiken, bunun qarindaşlığı nifaq, ikiyüzümlük qarindaşlık deymiz. Dünya ahiret bu, bunun bir falaket ipkiledi bu. Mana bu senin umumen natoniş adamlar bilen bolgan türlük edep qaida usullaryň. Ve şundakla dost ağaýlaryňla arasynda bolgan dostluk, hak, hukukdaki edep qaida usullar. Amma lekin üçüncü türdeki adamlar var, tonuş. Bunda adamlardan bek hazar qıl, tonuş tipdeki adamlar. Köpünçe mi yamanlık, tonuş adamlardan yamanlık keledi insanga. Köp aldı. Ama dost gelsek, dost sana yardım berdi, hemkarlaşıdı. Hem natoniş adam gelsek, bu sana köp yoluqıp ketmeydi. Ne ma'lum? Bunun yamanlığı mı? Yok. Yaxşılığı mı? Köp yok. Ama asas yamanlık müşün tonuş adamlardan keledi. Bular tilida dost, sadaqatmenlikini bildirdi. Ama içide nefside zahar, yılan babılarının kalbide. İmkan ba, ama tonuş tiptik adamlarını bekcik alaqıp ketme. Vay tonuşimti dep bekcik tonuşinjak tutuvan mı? Eğer sen bundak bir tonuşlaryň bop qalsa, mektep, cami, mescid, baza, yezi kenet, qışlaq yurtlaryňda muşta adamlar bada. Muşta adamlar bilen sen sinilip qaldın. Bundaqda sen ulanın her birini kiçik sanama sen. Belkim sen oýlamaga ýerdin o senden yaxşı bop qılışı mümkün. Bilmeyse. Bundaq adamlar mal dünya, mensep, öz abroy tapqan, dünýäden uçup atqan peýtlerde ularga bek ulug'lap, tazim qılıp ularga huşamet bilen muamele qılma. Wagt sen özüň ýokdup goýsa. Çünki dünya Allah'ın nazarında erzimäs näsidir. Dünya emas, bütün dünýädäki hemme näse. Kaçanki senin kalbinde mal dünya serdarlarının hürmeti aşıdiken kalbinde Hudanın közüdün sen saqt. Hudanın nazarından düşsesin. Allah'ın nazarında erzimässin. Azar qıl, saqlan. Ularning dunyosiga erişimen, ihsoniga erişimen deb diningni yo'qotma. Diningni vayron qilma. Başqalarning dunyosiga erishish uchun yoki moddiy manfaat erishish uchun
dinini sepirayotgan adamlar ularning ko'zdimi xor va shundaqlar oxirida ularning manfaatidan mahrum qoladi. Agar bundoq adamlar, ya'ni tonish tipdagi adamlar sana düşmanlik muomala qilsa, sen ularga adovat tutma, düşmanlashma. Sen bundoq adamlar bilan sen tang bo'lolmaysan. Yani sabr qilib bo'lolmaysan. Dinan ketib qoladi. Oxirida sen yomon yo'lga men qolgan avvallar bo'lib qoladi. Darding tugamaydi. Yetishma dedi. Qo'yvat. Ya Xudo qo'yvat, ya kechirvat. Agar bundoq adamlar seni voy haddidan ziyod hurmatlayotsa, seni haddidan ziyod o'zingga maqtayotsa, voy deb ular mayil bo'lib ketmagin. Sana bir do'stlik izhor qilib ketsa, voy deb uni mayil bo'lib ig'ib ketma. Agar sen bu do'stlik, hurmat, ikromning mohiyatini izlab urinsang, tepishga urinsang, o'zida bir nima aran topa olasanmi? Bular oshkora yoshirin davomli bir xil holat bo'lamiki deb o'ylab, undoq ham xiyolda bo'lib boqma. Sen yo'q yerda seni g'ajg'an bo'lsa, sening aybingni, g'aybingni qilgan bo'lsa, ulardan bek hayronmi qolma. Ulardan ochiqlab, nafratlanib yurma. Sen insof bilan muomala qilsang, o'zingni bir o'ylab chiqsang, bunda avval do'stlaringdimi, tuqqanlaringdimi, o'zingdimi bormaslar. Ustozingdimi, ota-onangdimi? Sen ular yo'q yerda sen ularga ig'zingda deyolmaydigan narsalar bilan xiyol qilib qolasan. Masalan, dadam ajab bunda bir qilib qoldi ya, onam bunda qilib qoldi ya, ustozim mashina g'azab bir xato qildi ya deb o'ylab qolasan. Demak, insonga insoncha muomala qil demakchi. Inson shundoq, sen qanday muomala qilishni o'rgan deydi G'azali. Demak, to'g'ri usulni o'rgatadi. Sen bundoq tonish tipdagi odamlarning mol dunyosi, yuz obro'yi, ularning yordamini tamoq qilma. Ko'pincha tamoqur odam oxirida umidsiz bo'lib qoladi. Hem shak shubhasiz bundoq odam miskin, bechora, xor odamdir. Zalildir. Agar sen bir odamdan bir hojatman bo'lib, bir narsa so'rading, chiroyli sana yordam qilgan bo'lsa, Allohga rahmat et, u odamga rahmat et. Agar sana yordam bermasa, uni koyib yurma. Boshqalarga shikoyat qilib yurma. Bu orqali adovat bo'lib qoladi. Bo'pti, xolos tugdi. İnson. Sen davomli boshqalar uzrlikdi deb boshqalarni to'g'ri tushunadigan shakldagi mu'min bo'l deydi. Hargiz ayb izlaydigan yoki biz yapılaq tilda aytganda davomli uning avritini qo'laydigan munofiq odamlardan bo'lib qolma. Munofiq kabi bo'lib qolma. Yoki bo'lmasa bir odam, ba'zi odamlar var masalan dunyoda bizniki yoqtirmaydigan odamlar yomon ish qilib qolgan bo'lsa, shuni yomon qilmishlaridan bir xil huzur his qiladigan. Mana bu xatarli insonlar. Insonda tabiiy bo'ladi, odamniki dushmani bir ziyon qo'shirsa, uni bir oz odamning qalbida bir tipirlaydigan, xushallik tipirlaydigan tuyg'u bo'ladi. Bu shayton bu. Mana buni kesish kerak. Shaytoniy bu tuyg'uni. Bunda vaqtlarda belki ma'lum men bilmaydigan uzrlar tufaylidan qilolmagando, ya berenmegando, ya ehtiyoji bordo degandek uzrlar bilan o'zingga tasalli ber. Ya'ni yaxshilik tarafdan ko'ngling rohat tut demakchi. Sen bundoq tonish tipdagi odamlar bilan uchrashib, sen ularning nasihatini qabul qilish ehtimoli yo'q vaqtida, yoki nasihatni qabul qilish ehtimolligi yo'q ahvolda sen ularga nasihat qilma. Unda bo'lib qolsa, gapingni anglamaydi. O sana vaqtida adovat tutadigan dushmanga aylanib qoladi. Ya'ni suvni senga yakseping deydi.
Agar ular biror masalada xatolashib qolgan bo'lsa, ular ko'pincha hamma damdan o'rganishdan bir xil ko'ngli ko'tarmaydi. Ya'ni kibrlik qiladi yoki gadankesh qiladi. Ularga gap boyma xatolashqanti deb ularga o'rgatib yurma. Ular sendan ilmni foydalandi to'g'ri. Ilmingdan foydalandi. Ama sana düşman bo'ladi. Deb mava biladikina mana. Deb biz so'msaqmi deb berdiya mava deb seni ishini düşman tutadi. Ama ularning bu meseldeki xatoligi bir günah, yani bilmaydigan sebepten günahga ilib boradigan mesele bo'lib qolsa, bunga chiroyli shaklda tuzatish bersak bo'ladi. İmkan var bunda haqiqatni nayet mulayim, illiq, sipoy şekilde qo'pol, dikinib turib emas. Bunda degan yaxshi. Agar sen bunda tonish tipdagi odamlardan bir yaxshilik, hurmatni uchratsang, seni shular sevimli ko'rsatgan Allohga shukr qil. Deb Allah illah ko'rsatgan deb Allohga shukr qil. Agar ulardan bir sen yamanlıkni ko'rsang deydi G'azzali. Tonish tipik adamlardan. Bularni Alloh qilib qo'yadi. Alloh bilan bularning yamanligidan panoh dile. Ular kayıp yurma. Ularga nemish mening qadrimni bilmaydi. Nemish mening haqqimni bilmaydi. Men palani tutsam, ya manchi maktab o'qigan tutsam, ya men doktor magistr tutsam, ya men bunda olim tutsam. Men ilimde manda yetişken tutsam, ya kesbim mushu tutsa, degandek gaplarni qilib yurman. Mana bu gapni qildigan odamlar ahmoq odamlardir. Ahmoqlar mushta gapni qiladi. Kishilarning ichida eng ahmoq odam o'zini o'zi maqtaydigan, o'zini o'zi oqlaydigan, o'zini o'zi bazaq soladigan odamlar. Bu eng ahmoq odamlar. Biz hayatımızda özünki şu Xitay tilini bildiğanlıqdan faxrlanadigan, hatta ahli ilmlerini Xitay til bilmeydi, jamba qanmaydi vatanga varsa deb töven ko'radigan, ayıplaydigan bunday kishilarni ko'rdik. Ama bu mesele dunyolik tarafidan qaralgan, dunyolik tarafdagi cho'ng kichiklik, qadr qimmat hisobida o'ylashgan masalalar bu. Hargizmi oxiratlik nuqtadan deyilgan gap emas. Hem de bilsen Allah subhanahu ve taala muşu yukarıda diyendek tonuş nadan adamlarını sana musallat qilib qo'yapti. Bundaq degeni seni aşularning oldida muşundaq töven holatga tushirib qo'ygan bo'lsa, bu sening bir qilgan gunohing tufaylidandir. Gunohingdan istig'for et. Mana bu Xudoning menga bergan jazosi ekan deb tushansang bo'ldi. Bunda tonish tipdagi odamlarning orasida ularning haq huquqiga quloq sol. Yani ularning haqqini ado qil. Yani so'rin axloqi va qizalarga diqqat qil. Ularning yolg'on yavdaq, o'rinsiz gaplarga gaz bo'lib, bilmas bo'lib. Ularning yaxshi tarafini so'zlab qo'y. Ularning yomon qilmishi bo'lsa, jim tur deb tushunma. Bugungi darsimiz mushagish bo'lgan. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Abu Hamid el-Ghazzali rahmetullahi aleyhinin Bidayetul Hidayah, Hidayet'in mukaddimsi namlı kitabıda biz bugün bu kitabınki en ahırkı dersini sözlep ötümüz. Bugün Abu Hamid el-Ghazzali Halik ve halayıklar ile bu münasebet hakkında toxtulup bundak deydi. Ey ehli ilim ya ki talibul ilim, sen bu şu devrininki paqichaqları bilen arılışıp qilishdan hazar qil. Paqichaq degani o'zini aytiliqi bilarman chaqlab olgan mollachaqla. Haqiqiy biliming emas. Haqiqiy Rabbani biliming emas. So'rinning bir şey o'tilishga amroq qiladigan, o'zini namoyon qilishga amroq qiladigan, mansabga amroq qiladigan, podoqchilikqa amroq qiladigan, manfaatga amroq qiladigan. Mana mushid tipdagi mollalardan, faqihlardan hazar qil dedi.
Bolapmı bularning ichida to'la jangi jidalga nait amroq munozirni ko'p qiladigan mushta ishlar bilan shug'ullanadigan kishilarga asla aralashma, yiroq tur deydi. Chunki bular seni davomli ko'zib turdi. Kichikkina shak shubhi bilan sana hasad yusidan seni marlab, hatto sen kichik bir gumon shubhi bilan seni tuhmat qiladi yoki seni o'ngsizlikqa uchirdi. Sen sana ko'z qisishdi deydi. Seni ko'zga ilmay. Hatta senin shu öz ara özün sorundaşları, yararları buldu. Aşağıda küçük adamlar buldu değil mi? Mesela şuna olan tam maksat bir tane. Şu özünki şu kurdaşlar arasında senin oğuzsuzluğunu öz ara sanap ötüdü. Anda kıygan, manda kıygan. Hatta ular seni açık kelgen vaxtıda, münazir kıygan vaxtıda senin aldığını koyup seni osal kılışka terişidi. Ular senin hiçbir hatalıkını keçirmeydi yo, aybını yoşurmaydı. Çoğun kişik hemme işlerinden hesap aladı. Hatta senin erişken uftuklarına haset kılıdı bular. Hemme nersiden hispini erişilen birge. Mel sen az, mel köp bir uftuk eriş, şu uftuklarına haset kılıp körelmeydi. Sana başka adamlarını püdep, suxançılık kılıp, sana mesela töhmet kılıp, ondan başka ösek söz tarqıtış arqılıq mesela başkalarını sana küşkürtüdü. Av onda qılğan, bu manda qılğan. Mana bu tipdeki adamlar bizning oldimizda bunaytı köp ötken. Bunda adamlar asasen naytı töhmet qo, suxançı, g'aybat qo, fitna qo manda holatga kiradi. Bularning qalbida rabbanilik tuyg'uni ait ojiz adamlar. Qalbi kir, qalbi pes adamlar bu. Bu xildagi adamlar sendan memnun bo'lib xo'sh bo'lsa, tashqi jihatda xushamat qilib qo'ydi. Ha deb yolg'andi. Ammo sendan nafratlangan vaqtida norozi bo'lsa, bular ochiq oshkora nafratlandi. Xabis. Asosan bu tipdagi adamlar shu rahbar bo'lishga, boshliq bo'lishga, bir jamoatning beshi bo'lishga amroq tipdagi adamlar bu. Bu shu rahbarlikni, boshliqlikni qo'g'lishib, masalan, ko'pincha har qanday odamga yomonlik qilishni yanmaydi. Demak, ularning tashqi ko'rinishida kiyim bor, ichida ichki mohiyati bo'ra kabi odamlar. Mana bu ozgina Alloh taolo o'z fazli ikromi bilan saqlab qolgan kishilardan boshqa ko'pincha kishilarda ko'rilgan amaliy reallik mana. Bular bilan suhbat o'tkazish halokat. Bular bilan muomil qilish xor zabulliq elib bordi. Sana sadoqatmanlik izhor qilgan kishining turqi bu bo'lsa, sana 3 odam nimalarni qilib o'tadi undaqda? Şolaşqa o'tmishda shoir mundaq degan, shu shoirning deginicha muomil qilsang bo'ladi. Hazar qil dushmandan arlab. Ehtiyot do'stdan minglab. Navada do'st o'zgarib qolsa, u bakmu belur ziyonni o'tmishga qarab. Yani demak seninki shu inson bo'lgan ekan odamningki xatolik cho'qim bo'ladi. Payg'ambar emas, odam cho'qim bu naqs holatda tug'ilgan inson barbara mukammallikka qarab yuzlanda iymonninki fazilati bilan. Har qanday inson mukammal emas, payg'ambardan boshqa. Ma'sum emas. Ammo shunday xatolikni asos qilib turib, bu shu yomon kelgan vaqtda sana ziyon soladi. Yani başqa bir shoir mundaq degan bu vaqtda düşmanın dostundan faydalanır deydi. Özün yar dostlarından faydalanıp gididi. Muşu vəcidin köp tutmağın yarallan,
Köp dost tutvanma dedi. Der hakikat dedi. Köpünce mış kesel mu? Yemek içmekle ait köp yiyip ağallıktan peyda bulup kalıdı diye. Zamanımızda bu Gazali demekçi boğan bu dostlarını uçuratmak yaman tez. Buna ait kim uçuraydı? Köpünce bugünkü dostlar ma'lum bir menfaat üstü kurulgan. Yaki fikri biraz okşaş çıkıp kalgan. Şu arkalık başkalar karış fikir peyda kılış için toplaşıp kalganlar var. Fikir bulanın üstüne özgerge vaxtıda bulanın dostluğu yokaydı. Öçüdü. İş pışkın çıkırdığan, bille kavap yiyip birdiğan, yaki çay içip birdiğan dostlar buludu. Bulan o ma'lum bu yalğızlıktan kutulgan vaxtıda bulanın dostluğu müşahede akırmıştı. Hakiki dostluk Allah rızalık için dost olmak buna ait kem uçuraydıgan tiplandı ki beri. Hem de Hilal ibn Ala'yı Rakki diyen şair şundak diyen şu adam diyendek boğun dedi. Demek Gazali bizim cemiyette kandak yaşımız hakkında, kandak muamilde buluşumuz hakkında başkalar kartta güzel, yarkın meselelerini oturup koyuyorlar. Başkalarını affu kılıp keçiritip hiçbir kişiye üçmenlik saklamay, haset kılmay yaşığa vaxtımda özümni şundak adavat gamlardan rahat, azad kıldım. Men dostumni köygende onunğa salam kılımen dedi. Salam arqılık mağa kildigan onundan kildigan yamallıqdan saqlanaman. Men öçkürdigan insangımı bir xil tebessüm bilen qarayman dedi. Xuddi mening yurkem gibi xushalliq ata qilib etgandek dedi. Tonumaydigan adamdan men salomat qolmayman. Yani onundan saqlanmayman dedi. Bu dostlardan qandaqmı saqlanıp qolay? Demek yo'g'ida dostlardan albatta bizga yomonlik keladi. Kishilar degan bir zahar. Bu zahardan qutulishninki birdan bir doğrusu ularni bilan aralashmaslik. Ularni o'zmaylik qo'yib dedi. Ammo ularni faqat tashlab etsak, bu qarindoshlik munosabatini uzgan bo'lamiz. Ya'ni bilmas qilib yashash. Sen kishilarga bir xil madaralik holatda, tinchlikparvar holatda muomala qilib yashasang, ularning xiyonati, adavetidan saqlana olaysan. Davomli bunda esil sifatlarni, do'stona muomalani saqlashga hirs bo'lgan. Kishilarga yaxshi muomala qil. Ömrüň boyunca ularga sabr qil. Gaz, gacha, ko'r bolwaganda haqiqiy taqvolikning ta'min etiysen ve erişsen deydi. Bu bir taqvolik demekçi. Bazı hakim danışmanlar şundaq degan öz vaqtida dost ve düşmanınga o'xshash bir yuzda qara. Razimanlik şekilde qaragın deydi. Özüňni bek harmı qılıp etmey. Bek gadiy olmay. Normal ha? Kibir qılmay, kamtar bo'lgin. Özüňni harlamay, kamtar bo'lgin. Hem işte sen otur hal. Bek gadiy olma, bek özüňni pes düşürüp olma. Her işninki işki uçu taz yaxşı emas. Otur yaxşı demekçi. Bu sözünki şeriside Gazali tövendeki şerini oturup koyup bundak bu. Aleyke bi evsatil umuri fe inneha tariqun ila nehcis sirati kavimu ve la teku fiha mufriten ev mufreten fe inne kila halil umuri zemimu. Sen oturhal yol tutman. Mana bu toğru yolga erişinin birden bir toğru usuludur. Bek çekidin mi aşurma, bek bipervamı bulma. İşlerinin iki tarifi, yani eğer şu iş ya bipervalık ya çekidin, ayedidin aşırı ötüş mübalağa, işkirisi yakşamaz. Otur hal. Demek arlık sakla, bek jirak mı taşıv etmek, işlerle boğan münasebette. Bek yakın mı bulup gitme. Normal.
Dostlar bilan o'rtaga vaqtingizda u ham bu yoqqa jiq qarab ketma. To'la u ham bu yoqqa qarab qilmag'in. Ham ko'pchilikninki qishig'i kelib turibma. Jiq o'tama ko'pchilik bas o'rinda. Navad o'tirib qolgan vaqtingda boshqalarni bearam qilma. Qo'llaringni kirishtirib o'ttamag'in. Saqal qo'llaring barmoqlaringni o'ynab verdi. Beparva bo'lolmag'in. Burningni ko'laydigan, tishingni ko'chilaydigan ishlarni qilmag'in. Ko'p mishqiradigan, tukiradigan ishlarni qilma. To'liq o'zingdan chivin qo'raydigan ishlarni to'liq ko'p qilib ketmagin. Boshqalarga esnab qarama. Hatto kirilib qolma. Bunda avvallarda namoz ve namazın başka çağlarda mı bunda işlerini qilib qilishdan so'rinlarda saqlang'in deydi. So'rin o'tdaga vaqtingda o'ltirishingni tinch, tamkin, so'zlaringni ratlik, quruq bo'lsin. Boshqalar sana gap qilgan vaqtida ularga haddidan ziyada hayron qolmasdan yaxshi gaplarni qilgan bo'lsa quloq silib angla. Ve qaytı dep berse dep onu sorap yürüme. Hayran kalma. Külük çakçak yalgan hikayelerden üzerine sakla. Üzerinin şu balanını maktaydıgan. Mesela üzerinin yazgan şerlerini maktaydıgan, sözünü maktaydıgan, kitaplarını maktaydıgan, üzerine hususi boğan nerslerini maktaydıgan işlerden sakla. Bu doğruluk gap qilma so'rinlarda. Endi sen ayol kishidek haddidan ziyod yasanchiqmi bo'laverma. Quldek o'zingni bekmi tashlab etma. To'la o'zingga mayni ko'p surtadigan, to'la ko'p surmi tortadigan bunda avvallardan yiroq tur. Mesela boshqalarga bir ehtiyojing tushgan vaqtida hojitingni deb ching turibma bu masalada. Hem başkalarını zulümga qiziqtirma. Zulüm qilish qiziqtirma. Xotin bola chaqlaringga bo'libmi boshqalarga mal dunyoning sonini deb yurma. Chunki agar mal dunyoning oz bo'lsa, azab ozgina deb ular seni ojiz ko'rib qoladi. Ko'p bo'lib qolsa, ularning hargiz mamnunligini qo'lga keltirolmaysan. Hatta ko'z keltirolmaysan. Qo'pollik qilmasdan surlik bo'l. O'zingning ojiz xunukligini ifodalamagan ahvol ostida yumshoq sipoyi bo'l. Qo'l dedaklaringga, ya'ni qo'l ostidagi o'zingninki shu ishlayotgan xizmatchilaringga, bularga bak chaqchaq qilma. Hurmating va hayvating tushib ketadi bularning. G'azibing teshib, ochchig'ing kelgan vaqtida aldirang'uliq, nadonlik qilib qilishdan saqlan. O'zingning dalil isbotlaringni obdan o'ylanib, qo'lingni to'liq shiltama, orqangdagi kishilarga to'liq qarama, tizlanib o'ltama. Ochchig'ing pastga tushsa, andin so'zla. Navada seni bir başlık əməlda sultan padişahlar özün yeniği tatip yakınçılık bildirse neyizinin uçu dek tığıdek nait ütkür bol, hoşyar bol deydi. Bu sözünki şəriside bundaq bir məzmunlar keltirilgen. Ebu Zer Selim degan kişiga deyipti. Bular sahabe bo'lsa kerak. Ya Selime, sen padişahlarının darvazlarına to'liq qatlama. Ularning dunyosiga erişemeysen. Ama ular sana dünya eriştirmesden senin dinine noksan yetkizidi debdi. Mana bu sözü İmam Gazali delil ispat şeklinde keltirip bugünkü devrimizdeki ulamalarning en ağır fitnesi mana mushu. Şeytan ularni kontrol qilib olgan birdan bir vosita. Mana bu. Bular mesela gip tatlı, gip şirin,
gapni joyida qamlashtirib deyoladigan odamlar bor. Şeytan davamlı bunu püdep, oy, sen vəz nəsiyyət qilsan, gepin haqqı bək ötüdü. Sultanlığının qışıq ulanı zulümdün çekliyələysə, xalqni yamanlıqdan tosalaysa, diniq dəvət qılırsa, dep, müştə yalğan, şirin vəsvəslər bilan aldab gidiyor. Hatta sen şeriatning ki qonunni, şeriatni icra qilsa emasmi? Dedi. Əməliyyatda sultanlarning, rahbarlarning qishig'i kirib, ular bilan o'ltirish, qo'pash bir diniy majburiyat deb buni siliq aldaydi. Endi sultanlarning, rahbar amaldorlarning qishig'i kirgan vaqtida uzun o'tmaylan bu so'zni yumshoq, sipoya, siliq qilishga boshlaydi. Hatta bularni ushurib maqtaydi. Şunun bilen bu adamның din diyaneti, aqide, imani suslashga boshlaydi. Salaf ulamalar Meyli Hasanul Basri, İmam Sufyan Savri, Abdullah ibn Mubarak, Fuzayl ibn Ayaz, İbrahim ibn Adham, Yusuf ibn Asbat qatarlıq kişiler mesela davamlıq şu Mekke'deki, Şam'daki dunyoparast ulamalar haqida gap qiladi. Mayli boshqa diyorlarda yashagan bo'lsin. Bular dunyoga bak moyil eg'ib ketgan, moyil bo'lib ketgan. Ham sultonlarga davomliq yaqinchilik bilan yashagan. Hamda sultondan yiroq turish, rahbarlardan yiroq turish masalasiga kelsak, bular bilan yaqin turgan vaqtida ularning zulmiga ba'zida biz qo'shalmasak bo'lmaydi. Ularning yolg'on yavdaq so'zlarini ba'zida tasdiq qilmasak bo'lmaydi. Mana bugun ko'rib turavatimiz har qanday musulmon ellarda bo'lsin, sot mustaqil emas. Ulamalar mustaqil bo'lanmaydi. Har qanday bir yolg'on yavdaq xabarlar yoki dokladlar yoki axborot vositalarida ulamalarning ta'siri zo'r bo'lg'achqa bularni avval so'zda tutdi. Amaliyotda shu so'zning yolg'onligini, shu dokladning yolg'onligini shular biladi. Mana shunga o'xshash. Bu ulamalarning ichida buni qo'llab, hatto buni yaxshi deb isbot berganlar bo'ladi. Ba'zanlar bor buningga zo'rlanib chiqqanlar bo'ladi. Bu yani qalbiy masala, buni Allohning o'ziga topshiramiz. Alloh taolo bizlarni bundoq avvallardan yiroq qilgay. Andan bu sifatdagi ulamalar Allah subhanahu va taolo degan Qur'ondagi sifatli kishilar bilan birga qiyomatda mahsharga yig'iladi. Uhshurul lazina zalamu va azwajahum. Zalimlarni o'zining yordamchilari bilan birga bir yerga qo'yinglar deyilgan oyatda. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadisida rivoyat qilinishicha, Janob Rasululloh shunday degan ekanda, mendan keyin bir amirlar bo'ladi. Shularning qishig'i kirib, ularning yolg'on yavdaq so'zlarini tasdiqlasa, ularning zulm qilishiga bular yeshil chiroq yiqib yordam bersa, men ulardan emas, ular mendan emas, ular Havz Kevserga kelinmaydi degan. Ba'zi asarlarda ulamalarning eng nochiri amir umaralarga, vazir uzaralarga yaqin turg'ini, amirlarning eng yaxshisi ulamalarga yaqin turg'ini degan. Agar sen bir ulama bo'lgan ahvol ostida seni bu tipdagi rahbarlar, amaldorlar izlab kelsa, yo'qlab kelsa, sen bularga bak yaqinchilik ko'rsatmagan ahvol ostida, eg'ib ketmagan ahvol ostida qabul qilib normal muomala qilsang, buning yo'li boshqacha bo'lishi mumkin. Ammo sen yaqinchilik qilib, xushomad qilib aralashgan vaqtingda, voy, buning sening holing voy. Endi zulmga, zalimlarga muxolifatchilik bildirish, ularga qarshi chiqish. Mesela Allah Taala Qur'oni Karimda zalimlar tarafga eg'ib ketmanglar, yon bosmanglar, sizlarni davzax tatib ketmasin degan oyat bor. Zalimlar tarafga eg'ib ketish, bu davzaxni odamga
operat qiladigan bir jinoyat bo'lib qolsa, undaqda ularga qarshi chiqish darul qarar bo'lgan mangulik jannat diyorini bizga operat qilishi mumkin. Shuning uchun Janob Rasululloh sizlar zulmdan saqlaninglar, zulm qiyomatda ig'ir zulmlardir degan. Salman ismli bir odam o'zining bir yorlaridan biriga debdi-da, qiyomatda zulm degan nima bilamsiz yo'q debdi. Qiyomatdagi zulm mush dunyoda qilgan xaloyiq qilgan zulmning o'zidir deb shunday javob bergan. Endi G'azalining o'zining so'zi qaytib kelsak, endi bu tipdagi o'limalarga nisbatan sen kechirimchan bo'lma. Bu g'oyat zo'r jinoyat. Pul milingni yüz obro'yingdan ortiq bilib olma. Demak, G'azali rahmatullohi alayhiniki bu qadar o'zining ibodat babida, adab axloq babida, ishlar bilan bo'lgan, Xudo bilan bo'lgan munosabat babida qilgan G'azalining go'zal talqinlari mishada oxirlashdi. Endi oxirgi so'z Imom G'azaliniki nasihatiga, eng oxirgi yig'indisiga, natijasiga quloq solgan vaqtimizda G'azali rahmatullohi alayhi shunday dedi: "Ey yigit, bu Hidoyatul Hidoya nomli bu kitobimizda sana yetarlik bu qadar vaz nasihatni sunduq. Sen o'zingni mushu degan masala orqali o'zingni bir sinab baq. Bu üç qismga, birincisi ibodat bölümü, ikincisi gunohlardan saqlanish bölümü, üçüncüsü xaloyiqlar bilan bo'lgan muomala munosabat bölümü. Bu oxirdagisi bo'lsa, bandining xaloyiq bilan, xoliq bilan bo'lgan turli munosabatlarini o'z ichiga olgan. Yoki mushu uchchi masala yoki uch bob mush xoliq va xaloyiqqa munosabatlik temalar o'z ichiga mujassam qilgan temadir. Agar sen buni o'zingga munosib deb qarasang, qalbing bu yuqoridagi uch turga yoki nasihatlarga bir xil moyil bo'lsa, shu vasiyat tavsiyalarga amal qilishga qiziqsang, mana sen o'zingni Allah Taala iman bilan qalbimni nurlandirgan, dilimni yoritgan, ochgan bir banda o'xshayman deb his qilsang bo'ladi. Sen shak shubisiz yani bil, bu Bidoya degan kitobning nihoyasi bor, yoki bu boshlanishning oxirlashish pallasi bor. Uning oqisida hamda shu nihoya kelgan vaqtimizda nurg'un sirlar, nurg'un ajoyib mukashafat, sen o'ylab bakmagan ilmul asrorlar bor. Biz bu asrorlarni İhya Ulumuddin nomli kitobda amanat qo'ydik. Sen bu ilmlarni o'rganishga herisman bo'lgin. Agar navodisan, biz bu uch turlik hamda temada so'zlab o'tdik. Bu ishlarga amal qilishga nisbatan bir xil ig'ir, sus his qilsang nafsingda. Bu Rabbanilik temizdagi ilmlarni bu jiq ilmg'o deb uni ko'p sanab, uning ahamiyat bermisan? Va bu ulamolarning so'rinlarida kishilarga fatvo berganda bu oqmaydi bu ilmlar. Haq binas bilmaydikin deb qoladi deb qolsang. Tang tushlarimdan, adashlarimdan, savoqdoshlarimdan qanday men ishib ketalayman? Bunda quruq ilm bilan shug'ullansam deb o'ylasang. Va yoki amir, umara, vazir, vuzara, rahbarlarning so'rinlarida to'ram ko'tarolmaydi, mansibim oshmaydi deb qolsang. Yoki jamiyatda ijtimoiy munosabat, muomalada odam keynimga adam to'playolmayman bunda ilm bilan. Yoki vaqtlarda, sotlarda yoki turli maaş aldığan o'rinlarda ishlashga fursat yo'q bu ishda deb qaravarsan, sen bil hamda shayton seni Xudoni unuttirgan, oqibatni sendin
unutuldurulgan, sen unutuldurulgan, şeytan azdurgan bir bende ekense dep bilsen boldu. Undaqda senin muş yuqarıdaki gayenge yetiş üçün sana okşaş bir şeytanda oku. Mana bu seni arzu maksatlarına yetkizdi. Yani dünya taması var, amel taması var mesela. Cemiyette özlep çıqa amrak kıldığan adamlarda okusan, sen baltur üzerinin gay nişanına yetsen de. Bilgin ey talip, yuqarıda xiyalda bolğan vaqtında senin çoğ şəhər, yezi qışlaqlardaki mülklerin emas, senin kiçik bir kəpəndeki özünün mülkideki nəslər sana huzur verəməydi. Huzur verəməydi. Kıyamet gündeki Xudanın huzurdaki daimlik nimet, məngülük senin mülkün bolğan cennet qulağından ketidi. Ahırda Allah bizge kupaya, Allah hakikaten nima degan yaxshi egimiz. Allah Parvardigarımızga, alemlerin Parvardigari bolgan Allah'a hamd sanalar bolsun. Allah'ın durut ve salamı rahberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselamga ve aile tavabatıga ve sahabelerge bolsun. Kıyamet günçülük ularga Allah subhanahu ve taala davamlıq məngü salam ve rahmetlerini yağdırсын. Demek bu kitap bugün şuna kılıp tügde. Hem de bu kitapninki Elif nüskısınınki köçürülgen vakti 596 yılı Rabiul ahırının 16. günü Cüma'da. Bunu Fakir Abdülaziz ibn Hibetullah Asakir degan adam yazganken. Hem de bu kitapның bir nüskısını, çünkü ma kitapta bir neçe nüskıdan kol yazmaga seliştirip tahqiqlaganda, bu bir nüskısını bolsa 1087 yılı Hicriye Selim Karayxan İbni Bahadır Karayxan degan padişahınki zamanısdan köçürüp taxtlaganken. Bu Karayxan Bahadır Karayxan degan qırğa vaqtda bu ya Hindistan tarafdaki padişahlar boz kerak, yani Moğol avlodlari boz kerak. Bu kitapninki dal nüskısını Allah'ın iltifati ve rahmeti bilen Hicriye 903 yılı Ramazan'ın 14. günü Yekşembide köçürülgen depti. Bunu yazgıcı Allah'ın lütfi merhametiga muhtaç, günahını itiraf kılıdığan günahkar bende Abdullah ibn Ebu Bekir'di. Allah onunla merhamet, rahim kılsın, ata-anasıga şefkat kılsın, kitapqa okugan, qaragan, anlagan, hammalarning mushu kitapdagi bor narsalarga tashviq qilgan odamlarga Allah subhanahu ve taala günahlarını mağfiret kılsın deb yozilgan. Allah subhanahu ve taala mağfiret qiluvchidir, rahim qiluvchidir deb shunaq degan. Bu kitapda 904 yılı Recep ayının 11'i Düşenbe günde qayta bir silishtirib chiqilgan debdi. Demek bu kitap aynı vaqtida İslam dünyasida hali ko'p Şərq ve G'arb tarafda İslam dünyasınınki ko'p taralgan deyishki bo'ladi. Kitap muştan olan tügde. Endi bu kitapninki aqsa G'azalininki aqidasi deb bir bab qo'shilgan. Endi G'azalininki ayni vaqtida o'zi mushu mening aqidam deb o'ttirib qo'ygan aqidaviy o'ziniki ko'z qarashi. Bu kitapning oxirida buni ba'zi nusxalarda bu yozilgan bo'lsa-mu, bo'lib alif nusxasida boshqa nusxalarda yozilmagan bu kitapni tahqiqlagan nashriyatchilar bu aqidani bu yoqqa qo'shib qo'yapti. Men bu aqidani bugun bu yerda so'zlab o'tishni toza loyiq ko'rmadim. Alloh xolsa yana bir fursat bo'lsa va yoki qarindoshlarimiz G'azalining aqidasi zodi nimido bilib boqayli deb qarab qolsa, boshqalar talab qilib qolgan ahvolda bu aqidani, G'azalining aqidasini so'zlab o'tamiz. Chunki ham buni so'zlamasligimlik sabab ba'zi bir o'xshamasliklar, ixtiloflar, andan salaf aqidasidagi aqidalarga o'xshamaydigan bir qism yerlar bor. Shunlashqa buningdan hamda gangarash paydo bo'lmoqchi musulmonlarimiz orasida deb bu G'azalining aqidasini tarjima qilmay qo'yib qo'yibdim. Darsimiz mushakchi bo'lg'ay. Shuna qilib biz G'azalininki Bidayatul Hidoya nomli kitobini o'qib tugatdik. Alloh subhanahu va taologa zo'r hamdlar bo'lsin. Allohning bizni
mush kitobni tugatishga muyassar qilganligiga Allohga ko'plab hamd aytamiz, rahmat aytamiz. Payg'ambar alayhisolatu vasallamga davomli mangu salom durud yo'llaymiz. Bo'libmi bugungi juma kunda Payg'ambar alayhisolatu vasallamga doim mangu salom yo'llaymiz. Allah Taala hammamizning gunohlarini mag'firat qilsin. Allah bizga rahim qilsin. Allah bizga shafqat qilsin. Mush darsni o'qigan, ting'ishigan, mushundan foydalangan qarindoshlarimizga Allah subhanahu va taolo doim o'z marhamati va lutf ikromi bilan Allah muomala qilsin. Gunohlarini mag'firat qilsin. Mush kitobni shularning qalbiga, amaliyatiga, turmushiga, hayotiga singishga Allah Taala muyassar qilsin. Allah Taala bizning gunohlarimizni va ota-onalarimizning gunohlarini mag'firat qilsin, ularga shafqat qilsin. Go'rlarda o'lib ketgan, go'rda barzaq hayotida yetayotgan ota-onalarimiz, urug' tuqqanlarimiz, qavm qarindoshlarimiz, millatdoshlarimiz, cho'ng dada va cho'ng opalarimizning gunohlarini Allah mag'firat qilsin. Allah shularning gunohini kechirsin, ularning qabrisini nurliq qilsin, yo'riq qilsin, ularning qabrisini nayt keng qilsin, ularning barzaq hayotini nayt ne'matlik, huzurli qilib bersin. Allah Taala oxirida ularningki hayot musofisini jannatga ulaştırsın. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.